Bismillahirrahmanirrahim. Biz ularga, ya'ni kuffarlarga farishtalarni tushirgan, o'liklarni ular bilan suhbatlashtirgan. Biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan. Ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan. Taqdirdimi, Alloh xohlamaguncha ular iymon etmaydi. Lekin ularning to'lisi buni uqmaydi. Sura An'am 111-oyat to'g'risida. Allah Taala bu yerda biz o'zlariga cho'qim uningga ishonganligi haqida Alloh Taolaning nomi tilga ilib qasam ichgan shu kofirlarning tilaklarini o'rindab Allah Taala tarafidan payg'ambarlik vazifasi bilan avatilgan payg'ambarlarning rasul ekanligini isbotlaydigan ular talab qilgan farishtalarni tushursakmi, payg'ambarlar ilib kelgan dinning rostligidan xabar bergizish uchun o'liklarni so'zlassakmi va hamma narsani ularning ko'z oldiga akilib bersakmi, toki Alloh Taolo xohlagancha ularning iymon etmaydiganligidan xabar berib mundoq dedi. Biz ularga, ya'ni kuffarlarga farishtalarni tushirgan, o'liklarni ular bilan so'zlashtirgan, biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan, ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdami, Alloh xohlamaguncha ular iymon etmaydi. Alloh Taolo kofirlarning farishtalarni talab qilganligi haqida mundoq dedi. Yoki payg'ambarligingga guvohchi qilib Allohni va farishtalarni oldimizga keltirgin. Sura Isra 92-oyatning bir qismi. Ular bizga payg'ambarlarga berilgan mo'jiza berilmaguncha uningga hargiz ishonmaymiz deydi. Sura An'am 124-oyatning bir qismi. Bizga muloqot bo'lishni umid qilmaydiganlar, ya'ni mushriklar, nimishqa bizga farishtalar tushirilmaydi yoki biz nimishqa Parvardigorimizni ko'rmaymiz deyishdi. Shubhisizki, ular o'zlarini cho'ng tutdi va to'lim haddidan oshdi. Sura Furqon 21-oyat. Biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan, ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdami, Alloh xohlamaguncha ular iymon etmaydi. Mujohid bu oyatning ma'nosini har bir ummat mushriklarning oldiga kelib, mushriklarga kelgan payg'ambarlarning rostligiga xabar bersimi, Alloh Taolo xohlamaguncha ular iymon etmaydi deganlik bo'ladi dedi. Ya'ni hidoyat ato qilish Alloh Taolaning ishidir. Hargizmi ularning ishi emasdir. Alloh Taolo xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydi, xohlagan kishini ozdiradi. Alloh Taolo xohlaganini qilguchidir. Allohning qilganlaridan savol so'roq qilinmaydi. Ulardan savol so'roq qilindi. Sura Anbiya 23-oyat. Alloh Taolaning xohlaganini to'g'ri yo'lga boshlab, xohlaganini ozdirib o'tishi Alloh Taolaning bilimlik, hikmatlik, tizginlab turg'uchi va hukmronlik qiluvchi zot bo'lganligi uchundir. Yuqorqi oyatning ma'nosi bu oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Shubhisizki, Parvardigoringning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami, qattiq azobni ko'rmaguncha iymon etmaydi. Sura Yunus 96-97-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Shuningdek, ya'ni bu mushriklarni sana dushman qilgandek, insonlar va jinlarning shaytonlarini har bir payg'ambarga dushman qildik. Ular aldash uchun shirin so'zlar bilan bir-biriga vasvasa qiladi. Agar Parvardigoring xohlasa, ular bu ishni, ya'ni payg'ambarlariga dushmanlikni qilmaydi. Ularni o'zlari tuzgan hiyla-mekrlari bilan qo'yib bergin. Alloh sana ularga qarshi yordam beradi. Oxiratga iymon etmaydiganlarning dillari ularning shirin so'zlariga moyil bo'lsin. Uningdan xursand bo'lsin va ular qilayotgan gunohlarni bularmi qilsin deb vasvasa qiladi. Sura An'am 112-113-oyat to'g'risida. Hamma payg'ambarlarning dushmani bo'lganligi to'g'risida. Alloh Taolo bu yerda: "Ey Muhammad, xuddi sana qarshilik qildigan, dushmanlik qildigan va sana tarsoqlik qildigan dushmanlarni qilganimizdek, sendan burun o'tgan har bir payg'ambarga dushmanlarni qildik. Shunglashqa dushmanlaringning bo'lishi seni g'amkin qilmasin" deydi. Har bir payg'ambarning dushmani bo'lganligi haqida Alloh Taolo mundoq deydi: Sendan burun o'tgan payg'ambarlarmi inkor qilindi. Ular inkor qilinganligiga va o'zlariga yetgan arziyatlarga sabr qildi. Sura An'am 34-oyatning bir qismi. Sana mushriklar tarafidan aytilgan so'zlar faqat ilgirki payg'ambarlarga qavmlari tarafidan aytilgan so'zlardir. Shubhisizki, sening Parvardigoring mag'firat egisidir va qattiq azob egisidir. Sura Fussilat 43-oyat. Shuningdek, ya'ni san qavmingning mushriklaridan dushmanlarni
qilgandek har bir payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildik. Sura Furqon 31-oyatning bir qismi. Bu haqda Varaqa ibn Nawfalning payg'ambar alayhissalomga mundoq deganligi rivoyat qilindi. Sen ilib kelgan payg'ambarlik qandoqligi bir kishiga kelsa, u kishi dushmanlik bo'ladi. Ya'ni u kishining dushmanlari bo'ladi. Payg'ambarlarning dushmanlari inson va jinlarning shaytonlaridandir. Mayli insondan yoki jindan bo'lsin, yomonlik qilishda o'z jinsdikilaridan eshib ketguchi shu jinsdiklarning shaytonlaridir. Payg'ambarlarga mushu shaytonlar dushmanlik qiladi. Alloh taolo ularni o'z rahmatidan yiroq qilsin va ularga la'nat qilsin. Abdurazzoq Muammardan Qatadaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Jinlardanmi, insonlardanmi shaytonlar bor bo'lib, ular bir-biriga vasvasa qilishadi. Ular aldash uchun shirin so'zlar bilan bir-biriga vasvasa qiladi. Ya'ni ular bir-biriga chiroyli so'zlarni o'rgatadi. U so'zlarni anglaganlar uning haqiqatini bilmaganligi uchun u so'z chiroyli anglanib, uning aldinib ketadi. Agar Parvardigoring xolisa, ular bu ishni, ya'ni payg'ambarlarga dushmanlikni qilmaydi. Ya'ni hamma payg'ambarlarga shaytonlardan dushmanlikning bo'lishi Alloh taolaning o'rinlashtirishi, hukmi, xolishi va xohishi bilan bo'lgandir. Ularni o'zlari tuzgan hiyla-mikrlari bilan qo'yib bergan. Allah sana ularga qarshi yordam berdi. Ya'ni sen ularga san qilgan arziyatlaridan yuz o'rib, ularning san qilgan dushmanliklari uchun o'zingni Alloh taolaga topshirgin. Chunki Alloh taolo san yetarlikdir va ularga qarshi san yordam berguchidir. Oxiratga iymon etmaydiganlarning dillari ularning shirin so'zlariga moyil bo'lsin. Ya'ni oxiratga iymon etmagan kofirlarning dillari, aqllari, quloqlari ularning shirin so'zlariga moyil bo'lsin. Onundan xursand bo'lsin. Suddi bu oyatning ma'nosi kofirlarning dillari uni yoqtirsin, xolisin deganlikdir dedi. Ya'ni shaytonning shu shirin vasvasalarini faqatla oxiratga iymon etmagan kishilarla qabul qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Ey kofirlar, shubhisizki sizlar Alloh do'zaxga kirishni putayotgan kishidan boshqa hech ahdini ozdira olmaysizlar. Sizlar cho'qinayotgan butlarmi ozdira olmaydi." Sura Safat 161-oyatdan 163-oyatgacha. Yo'llari bor osmon bilan qasamki, payg'ambarlar haqida sizlarning so'zinglar haqiqatan xilma-xildir. Alloh taolaning ilmi azalsida hidoyatdan buritilgan odam Qur'onga va Muhammad alayhissalomga iymon keltirishdan buritildi. Sura Zariyat 7-oyatdan 9-oyatgacha. Ular qilayotgan gunohlarni bularmi qilsin deb vasvasa qiladi. Allah taala Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh sizlarga ro'shan kitob nozil qilgan tursa, oramizdagi ixtilofni hal qilish uchun Allohdan g'ayrini hukm qilguvchini talab qilamdim. Biz kitob ato qilganlar, ya'ni yahudiylar va nasoralarning ulamolari, uning ya'ni Qur'onning Parvardigoring tarafidan nozil qilingan haq kitob ekanligini biladi. Sen hargizmo shak qilguvchilardan bo'lmagin. Parvardigoringning so'zi nihoyat rostdir, nihoyat to'g'ridir. Uning so'zini o'zgartiradigan hech kishi yo'qdir. Alloh bandalarining so'zlarini anglab turguchidir, ahvolini bilib turguchidir. Sura An'am 114-115 oyat to'g'risida. Allah taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga sen Alloh taologa shirik keltirgan va Alloh taoloni qo'yib boshqasiga ibodat qilgan mushriklarga ey Muhammad ularga aytqinki, Alloh sizlarga ro'shan kitob nozil qilgan tursa, oramizdagi ixtilofni hal qilish uchun Allohdan g'ayri hukm qilguvchini talab qilamdim degin deb buyruq qildi. Biz kitob ato qilganlar, ya'ni yahudiylar va nasoralarning ulamolari uning, ya'ni Qur'onning Parvardigoring tarafidan nozil qilingan haq kitob ekanligini biladi. Ya'ni ular sen to'g'riliq ilgirki payg'ambarlardan qolgan o'zlarining qishidagi bishoratlar orqali sening haq payg'ambarligingni va Qur'onning haq kitob ekanligini biladi. Sen hargizmo shak qilguvchilardan bo'lmagin. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Mubada sen sana biz nozil qilgan kitobdan shaklanadigan bo'lsang, sendan ilgari kitob o'qiganlar, ya'ni Tavrat bilan Injil nozil qilingan yahudiylar va nasoralardan so'rab boqqin. Shubhisizki, san Parvardigoring tarafidan haq Qur'on keldi. Sen hargiz shak qilguvchilardan bo'lmagin. Sura Yunus 94-oyat. Bu bir shart bo'lib, bu shart natijadan vujudga chiqishini talab qilmaydi.
Parvardigarning so'zi nihoyat rostdir, nihoyat to'g'ridir. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada Parvardigaring degan so'zida rostchil chiqargan hukmida adildir dedi. Ya'ni Alloh taolo bergan xabarlarda rostchildir, talablarida adildir. Alloh taolo bergan hamma xabar cheksiz haqdir va buyruqlari adildir. Uning adilligidan ustun adillik yo'qdir. Alloh taolo to'sgan ishlarning hammasi yomon ishlardir. Chunki u yomon ishlarni to'sidi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Ular elchiga, ummi payg'ambarga, ya'ni Muhammad alayhissalomga ergashdi. Ular o'z ilkidagi Tavrat, Injillarda uning sifatining yozilganligini ko'rdi. U ularni yaxshi ish qilishga buyurdi, yomon ish qilishdan to'sidi. Ularga pok narsalarni halol qildi, nopok narsalarni harom qildi. Ularning ig'ir yukini yengiltdi. Ularni selingan taqoq ko'zi kishilardan bo'shtidi. Ya'ni ularga yuklangan ig'ir vazifalarni ilib tashlaydi. Uningga iymon etganlar, uni hurmatlaganlar, uningga yordam berganlar, uningga nozil qilingan nur, ya'ni Qur'onga ergashuvchilar baxtga erishguchilardir. Sura A'rof 157-oyat. Uning so'zini o'zgartiradigan hech kishi yo'qdir. Ya'ni mayli dunyoda yoki oxiratda bo'lsin, Alloh taolaning chiqargan hukmini hech kishi o'zgartirmaydi. Alloh bandalarining so'zini anglab turg'uchidir, ahvolini bilib turg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo ularning so'zlarini anglab turg'uchi, ularning harakatlari bilan shug'ullanganligini va jim turgan vaqtlarini bilib turib, har bir insonning qilgan amaliga qarta jazo yoki mukofot berguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar sen yer yuzidagi ko'pchilik kishilar, ya'ni kuffarlarga itoat qilsang, ular seni Alloh yo'lidan ozdiradi. Ular faqat gumonga ergashadi. Ular faqat yolg'onlarni so'zlaydi. Ey Muhammad, sening Parvardigoring o'zining yo'lidan ozganlarni haqiqatan obdan biladi. To'g'ri yo'l topganlarni obdan biladi. Sura An'am 116-117-oyat to'g'risida. Ko'p sondagi kishilarning ozg'unlikda ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda yer yuzidagi insonlarning ko'p qismining ozg'unlikda ekanligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Ulardan ilgariki burunqilar, ya'ni o'tgangi ummatlarning to'lisi haqiqatan ozdi. Sura Saffat 71-oyat. Sen gerçi kishilarning iymon etishiga hiris bo'lsangmi, lekin ularning to'lisi iymon etmaydi. Sura Yusuf 103-oyat. Ya'ni ular o'zlarining mushu ozg'unliklaridimi biror dalil faktga ega emas. Ular faqat yolg'on gumon va xato mo'lcharlari ustidadir. Ular faqat gumonga ergashadi. Ular faqat yolg'onni so'zlaydi. Ya'ni musullarning hammasi Alloh taolaning irodasi va xohishi bilan bo'lgandir. Ey Muhammad, sening Parvardigoring o'zining yo'lidan ozganlarni haqiqatan obdan biladi. Shu Alloh taolo uni shu ozg'unlik yo'liga giribtor qiladi. To'g'ri yo'l topganlarni obdan biladi. Shu Alloh taolo uni shu to'g'ri yo'lga boshlaydi. Har qanday kishi qaysi yo'lda mangishga putilgan bo'lsa, shu yo'lda mangishga giribtor qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning oyatlariga iymon keltiruvchi bo'lsanglar, Allohning ismi aytilib bo'g'izlangan hayvonlarni yanglar. Zurriyat bo'lmoqcha yeyish harom qilingan narsalarni Alloh sizlarga ochiq bayon qilgan tursa, Allohning ismi aytilib bo'g'izlangan hayvonlarni nemish qiymaysizlar? Nurg'un kishilar nafs xohishiga ergashib, bilmasdan boshqalarni haqiqatan ozdirdi. Shubhasizki, sening Parvardigoring shar'iy dalilsiz halol harom deb haddidan oshquchilarni obdan biladi. Sura An'am 118-119-oyat to'g'risida. Alloh taolaning nomi tilga ilinib bo'g'izlangan mollarning halol qilinganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda mo'min bandalariga Alloh taolaning ismini tilga ilib bo'g'izlangan mollarning go'shtlarini yeyishni ruxsat qilib berganligini bayon qiladi. Mubodo bir kishi xuddi Qurayshning kofirlari o'zi uchun o'lib qolgan mollarning go'shtlarini butlarga va boshqa narsalarga atab bo'g'izlagan mollarning go'shtini yeyish durust deb qaraganidek qarab, molni Alloh taolaning ismini tilga olmay bo'g'izlagan bo'lsa, bu molning go'shtini yeyish durust bo'lmaydi. Ondan Alloh taolo o'zining nomi tilga ilinib bo'g'izlangan molning go'shtini yeyishga rag'batlantirib mundoq deydi. Zurriyat bo'lmoqcha yeyish harom qilingan narsalarni Alloh sizlarga ochiq bayon qilgan tursa, Allohning ismi aytilib bo'g'izlangan hayvonlarni nemish qiymaysizlar? Agar yeyishga
Zöröliyet bo'lib qolganda tepilganligi har qanday go'shtni yeyish durust bo'ladi. Ondan Alloh taolo mushriklarning o'lik hayvonlarning va Alloh taoloning nomidan boshqasining nomini tilga ilib bo'g'izlangan hayvonning go'shtini halol sanashidagi xato qarashlarni bayon qilib mundoq dedi. Nurg'un kishilar nafs xohishiga ergishib bilmasdan boshqalarni haqiqatan ozdirdi. Shubsizki sening Parvardigoring shar'iy dalilsiz halol harom deb haddidan oshquchilarni obdan biladi. Ya'ni Alloh taolo ularning haddidan eshib ketishlarini, yolg'onchiliklarini va bo'xtonlarini obdan biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Oshkora va yoshurun gunohlarni tark etinglar. Shubsizki gunoh qiluvchilar o'z qilmishlari tufaylidan oxiratda jazoga tortiladi. Sura An'am 120-oyat to'g'risida. Oshkora va yoshurun gunohlarni tark etinglar. Mujohid bu oyatning ma'nosi sizlar gunohlarni yoshurun va oshkora holda tashlanglar deganlikdir, dedi. Qatada gunoh mayli oshkora yoki yoshurun bo'lsin, mayli oz yoki ko'p bo'lsin, sizlar uni tashlanglar deganlikdir, dedi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Ey Muhammad, ularga aytqinki, Parvardigorim oshkora va yoshurun yomon ishlarning hammasini, gunohlarni, kishilarga nohaq chiqilishni, Allohning sherigi bo'lishiga, Alloh hech qanday dalil tushirmagan narsalarni Allohga sherik keltirishni, o'zinglar bilmaydigan narsalarni Alloh nomidan qalaymaqon so'zlashni harom qildi." Sura A'rof 33-oyat. Shubsizki gunoh qiluvchilar o'z qilmishlari tufaylidan oxiratda jazoga tortiladi. Ya'ni u gunoh oshkora yoki yoshurun bo'lsin, Alloh taolo gunoh qiluvchilarga qilgan gunohlari qarita jazo beradi. Ibn Abu Hatim Navvas ibn Sam'an radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomdan gunoh to'g'riliq so'radim. Payg'ambar alayhissalom: "Gunoh bo'lsa sening dilingda shubhi paydo qilgan va kishilarning uni bilib qilishidan xohlamagan narsadir", dedi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohning ismi aytilmay bo'g'izlangan, ya'ni bismillah deb zabih qilinmagan hayvonlarni yemanglar. Uni yeyish albatta gunohdir. Shubsizki shaytonlar o'z do'stlarini, ya'ni mushriklarni sizlar bilan datalash qilishga vasvas qiladi. Agar ularga itoat qilsanglar, sizlar cho'qim mushrik bo'lib qolasizlar. Sura An'am 121-oyat to'g'risida. Alloh taolaning nomi tilga ilinmay bo'g'izlangan mollarning go'shining harom qilinganligi to'g'risida. Olimlar o'zlarining molni bo'g'izlovchi garchi musulmon bo'lsa-mu, Alloh taolaning nomini tilga olmay bo'g'izlagan molning go'shini yeyish halol bo'lmaydi degan bu ko'z qarshiga Alloh taolaning ularning sizlar uchun ovlagan narsalaridan yanglar, ovchi jonivorlarni shikara qo'yib bergan chaqinglarda Allohning nomini yod qilinglar, ya'ni bismillah danglar degan oyatini dalil qilib keltirdi. Sura Maida 4-oyatning bir qismi. Shun Alloh taolo: "Ey mu'minlar, Allohning ismi aytilmay bo'g'izlangan, ya'ni bismillah deb zabih qilinmagan hayvonlarni yemanglar" degan oyatidan keyin uni yeyishga bo'lmaydiganligini texim kuchlantirib, uni yeyish albatta gunohdir, dedi. Olimlar mol bo'g'izlaganda yoki ovlaganda Alloh taolaning nomini tilga ilib bo'g'izlash yoki ovlashga buyruq kelgan tövendagi hadislarni o'zlarining ko'z qarashiga dalil qildi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning Adi ibn Hatim va Abu Sa'labadan payg'ambar alayhissalomning u ikkisiga mundoq deganligini rivoyat qildi: "Sen o'gitilgan itingni qo'yib berganda Alloh taolaning nomini tilga olgan bo'lsang, u itning tutib bergan ovining go'shini yeysang bo'ladi." Imom Buxoriy va Muslim Rafi ibn Hudayjadan payg'ambar alayhissalomning uning mundoq deganligini rivoyat qildi: "Qon oqizib Alloh taolaning nomini tilga olib o'ltirgan hayvonning go'shtlarini yanglar." Imom Muslim ibn Mas'udning mundoq deganligini rivoyat qildi: Payg'ambar alayhissalom jinlarga Allohning nomini tilga ilib bo'g'izlangan hayvonlarning suyaklari sizlarning oziqinglardandir degan. Jundub ibn Sufyan Rajali payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: Kimki hayit namozini o'qishdan burun qurbonlik uchun otilgan molni bo'g'izlagan bo'lsa, uni o'rniga yana birini bo'g'izlasin. Kimki hatto hayit namozini o'qib bo'lguncha bo'g'izlamagan bo'lsa, molni bo'g'izlaganda Allohning nomini tilga ilib bismillah deb bo'g'izlasin. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan.
shaytonning vasvasasi to'g'risida. Shubhisizki shaytonlar o'z do'stlarini, ya'ni mushriklarni sizlar bilan datalash qilishga vasvas qiladi. Ibn Abu Hatim Abu Ishoqning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam kelib Ibn Umarga Muxtor o'ziga vahiy qilinganligini gumon qiladigan dedi. Ibn Umar u rost aytdi deb yuqorqi oyatni o'qidi. Abu Zamildan mundoq rivoyat qilindi. Men Ka'bada Ibn Abbosning yonida o'tirdim. Muxtor Ibn Abu Ubayda kelib tavob qildi. Ibn Abbosning qishig'iga bir kishi kelib, "Ey Ibn Abbos, Muxtor Ibn Abu Ubayda kecha o'ziga vahiy qilinganligidan gumon qildi-kan" dedi. Ibn Abbos Muxtor rost aytibdi dedi. Shuning bilan men cho'chib ketib, Ibn Abbos Muxtor rost aytibdi demdi dedim. Ibn Abbos vahiy ikki turlik bo'ladi. Onun biri Allah Taala'nın vahiysi bo'lib, u Muhammad alayhissalomga tushirilgan vahiydir. Yana biri shaytonning vahiysi bo'lib, u o'zlarining do'stlariga qilgan vasvasidir deb tövendiki oyatni o'qidi. Shubhisizki, shaytonlar o'z do'stlarini, ya'ni mushriklarni sizlar bilan datalash qilishga vasvas qiladi. Biz yuqorida Allah Taala'nın shuningdek, ya'ni bu mushriklarni sang dushman qilgandek, insonlar va jinlarning shaytonlarini har bir payg'ambarga dushman qildik. Ular aldash uchun shirin so'zlar bilan bir-biriga vasvas qiladi. Sura An'am 112-oyatning bir qismi. Degan oyatida Ikramaning mushrikdek deganligini bayon qilib o'tdik. Mo'minlar Allohning ismi aytilmay bo'g'izlangan, ya'ni bismillah deb zabih qilinmagan hayvonlarni yemanglar. Uni yeyish albatta gunohdir. Shubhisizki, shaytonlar o'z do'stlarini, ya'ni mushriklarni sizlar bilan datalash qilishga vasvas qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbosning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Shaytonlar o'zining do'stlariga sizlar o'zinglar o'ltirgan mollarning go'shidan yeb, Alloh taolo o'ltirgan mollarning go'shini, ya'ni o'liklarni yemamsizlar deb vasvas qiladi. Ba'zi rivoyatlarda Ibn Abbosning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Sizlar o'ltirgan hayvon Allohning ne'matiga ilingan bo'lib hisoblandi. O'zi o'lib qolgan bo'lsa, Allohning ne'matiga ilinmagan bo'ladi. Sudi bu yerda mundoq deydi. Mushriklar musulmonlarga sizlar qandoq o'zinglarni Alloh taolaning roziligini izlaymiz deb o'ylaysizlar? Alloh o'ltirib berganni yemaysizlar, o'zinglar o'ltirganni yeysizlar dedi. Shuning uchun Alloh taolo tövendagi oyatni nozil qildi. Agar ularga itoat qilsanglar, ya'ni ularning gapiga kirib o'likni yeysanglar, sizlar cho'qib mushrik bo'lib qolasizlar. Bu haqda Mujohid, Zakhaq va ko'plagan salaf olimlari shundoq dedi. Bir odamning so'zini Alloh taolaning hukmining ustiga qo'yishning sherik keltirganligi hisoblanganligi to'g'risida. Agar ularga itoat qilsanglar, sizlar cho'qim mushrik bo'lib qolasizlar. Ya'ni sizlar Alloh taolaning buyrug'idan va uning ko'rsatmasidan boshqa birisining ko'rsatmasiga chiqib ketib, Alloh taolaning buyrug'idan ustun qo'yishinglar sherik keltirishdir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Ular o'zlarining hibrlarini, rahiblarini, Yahudilar bilan Nasaralarning diniy boshliqlarini, ulamolarini va Maryam o'g'li Masihni ma'bud qilib oldi. Halbuki ular payg'ambarlar orqali faqat bir ilohga ibodat qilishga burilgan edi. Shuningdan boshlab, ya'ni olimlarning parvardigori Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh ularning sherik keltirganlaridan pokdir. Sura Tavba 31-oyat. İmam Tirmizi bu oyatga ma'no bergan vaqtda Adi ibn Hatimning "Ey Allohning payg'ambari, ular o'zlarining hibrlari va rohiblariga ibodat qilmadi" deganligini va payg'ambar alayhissalomning "Undaq emas, ularning hibrlari va rohiblari ularga haromni halol, halolni harom qilib berdi. Shuning uchun ular hibrlari va rohiblariga ergashdi. Mana bu ularning hibrlari, rohiblariga ibodat qilganlikdir" deganlikni rivoyat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Aslida o'lik, ya'ni kafir bo'lib, biz uni, ya'ni uning qalbini iymon bilan tirildirgan, biz uningga kishilar orasida hidoyat tepishga nur bergan bir odam zulmatda, ya'ni kufrning qorong'uligida qolgan va uningdan qutulolmagan bir odam bilan o'xshashmi? Kafirlarga ularning qilmishlari ana shundoq chiroyli ko'rsatildi. Sura An'am 122-oyat to'g'risida. Kafirlar bilan mu'minlarning misoli to'g'risida.
Aslida o'lik, ya'ni kafir bo'lib, biz uni, ya'ni uning qalbini iymon bilan tiriltirgan. Biz uningga kishilar orasida hidoyat tepishga nur bergan bir odam zulmatda, ya'ni kufrning qorong'uligida qolgan va uningdan qutula olmagan bir odam bilan o'xshashmi? Bu aslida gumrohlikda halok bo'lgan, qaymoqib yurgan. Ondan Alloh taolo uni iymoni bilan tirildirib, uni iymon etishga boshlagan va payg'ambarga ergashishga muvaffaq qilgan kishilar orasida mangdigan yo'lni tepish uchun Avfi ibn Abbosdan rivoyat qilishicha, Qur'ondan iborat nur, Suddining ko'z qarashicha islomdan iborat nurni bergan bir mo'min kishi nodonliklarda, havoyi havaslarda va xilma-xil gumrohliklarda qilib, uningdan chiqish va qutulish yo'li topolmagan bir kishi bilan o'xshash bo'lib qolmasligiga keltirilgan misoldir. Imom Ahmad payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shubhisizki Alloh taolo barliq maxluqotlarini zulmat ichiga yaratib, ondan o'zining nurini maxluqotlarining ichiga chashdi. Kimga shu nur yetsa, u kishi to'g'ri yo'lni topdi. Kimga o nur yetmagan bo'lsa, u zulmat ichida qoldi. Alloh taolo bandalarini qorong'ulikdan yorug'likqa elib chiqadiganligi haqida mundoq deydi. Allah müminlərinin egisidir. Ularni kufrning zulmatidan iymonning yorug'ligiga chiqaradi. Kafirlarning egisi shaytondir. Ularni iymonning yorug'ligidan gumrohlikning qorong'uligiga chiqaradi. Ana shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Sura Baqara 257-oyat. Zodi qaysi odam yo'l topa oladi? Beshini sangiltib mangan odammi yoki qaddini rust tutib tuz yo'lda mangan odammi? Sura Mulk 22-oyat. Kafirlar va mu'minlardan iborat ikki firqa bor. Bir firqa amaga va gazga o'xshaydi. Ya'ni bir firqa bo'lsa, ko'zi ko'radigan, xulqi anglaydigan odamga o'xshaydi. Ularning ahvoli bir-biriga o'xshamdi. Ibrat olmamsizlar. Sura Hud 24-oyat. Ko'r odam bilan ko'zi saq odam, ya'ni kafir bilan mu'min barobar bo'lmaydi. Zulmat bilan nur, ya'ni batil bilan haq barobar bo'lmaydi. Soyi bilan issiq, ya'ni jannat bilan do'zax barobar bo'lmaydi. Tiriklar bilan o'liklar, ya'ni mu'minlar bilan kafirlar barobar bo'lmaydi. Shubhisizki Alloh haq da'vatni xohlagan kishilarga anglatadi. Sen qabrlardagilarga, ya'ni kafirlarga anglatolmaysan. Sen faqat bir ogohlantiruvchisan. Sura Fatir 19-oyatdan 23-oyatgacha. Bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyatda ko'pdir. Alloh taolo bu suraning beshida zulmatlarni va nurni paydo qilgan Allohga xosdir. Sura An'am 1-oyatning bir qismi. Degan oyatda qorong'ulik bilan yorug'lik ustida to'xtalib o'tgachga, bu yerda qorong'ulik bilan yorug'likqa aloqador misollarni keltirish bilan cheklandi. Kafirlarga ularning qilmishlari ana shundoq chiroyli ko'rsatildi. Ya'ni Alloh taolaning o'rinlashtirishi va hikmati bilan kafirlarning gumrohlikda qolganligi, uning nodonligidan ularga chiroyli ko'rsatildi. Alloh taoladan boshqa hech bir iloh yo'q, ham uning hech bir sheriki yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Hiyli mikr ishlatilishlari uchun Makkada Qurayshning cho'nglarini bosh gunohkor qilganimizdek, har bir shaharning cho'nglarini bosh gunohkor qildik. Ularning ishlatgan hiyli mikrlari o'zlariga yonadi. Ya'ni ular shu hiyli mikrlarning vaboliga qoladi. Ular buni sezmaydi. Ularga Muhammad alayhissalomning rost payg'ambarligini ko'rsatadigan biror mo'jiza kelgan chaqda, ular bizga payg'ambarlarga berilgan mo'jiza berilmagicha uningga hargiz ishonmaymiz deydi. Alloh payg'ambarlik vazifasini qayerga o'rnatishni, ya'ni kimning uning ahli bo'lganligini obdan biladi. Bu gunohkorlar o'zlari ishlatgan hiyla mikrlar tufaylidan Allohning dargohida xo'rliqqa va qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura An'am 123-124-oyat to'g'risida. Gunohkorlarning cho'nglari, ularning hiyla mikrlari va ularning oqibati to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi:
Ey Muhammed, xuddi sening yurtingda gunohkorlarning cho'nglarini kufrlikqa, Alloh taolaning yo'lidan to'sishga, san qarshilik qilishga va yurt kattalarini adovatlashishga chaqirg'uchi qilganimizdek, sendan ilgirki payg'ambarlarni mushular bilan sinagan edik. Yaxshi oqibat bo'lsa, payg'ambarlarga bo'lgan edi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Shuningdek, ya'ni sana qavmingning mushriklaridan dushmanlarni qilgandek, har bir payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildik. Sura Furqon 31-oyatning bir qismi. Biror shahar aholisini halok qilmoqchi bo'lsak, uningdagi davlatman odamlarni bizga itoat qilishga buyuramiz. Ular itoat qilmay, fisqi fasod qiladi-da, ularga azobimiz tegishli bo'ladi. Shuning bilan ularni qo'rqinchli ravishda halok qilamiz. Sura Isro 16-oyat. Ba'zi olimlar bu oyatning ma'nosi biz ularni bo'ysunishga buyuramiz, ular bo'lsa qarshilik ko'rsatadi. Shuning bilan biz ularni halok qilamiz deganlikdir dedi. Va ba'zi olimlar bu oyatning ma'nosi ularga beshidlab putilib ketgan buyruq bo'yicha ularni shunday qilishga buyuramiz deganlikdir dedi. Hili-mikr ishlatishlari uchun Makkada Qurayshning cho'nglarini bosh gunohkor qilganimizdek, har bir shaharning cho'nglarini bosh gunohkor qildik. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'ning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz ularning ichidagi askarlarni hukmronlik qildik. Ondan ular shu shaharda yomon ishlarni qildi. Ular shunda qilganda biz ularni azob bilan halok qildik. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Qaysi shaharga bo'lmasin, biror ogohlantiruvchi avatsaklar, uning davlatman odamlari shubhisizki biz sizlarning payg'ambarliginglarni inkor qilamiz dedi. Ular yana bizning mollarimiz va bolalarimiz eng ko'p. Biz azoblanmaymiz dedi. Sura Saba 34-35-oyatlar. Shuningdek, senda ilgari har qachon biror shaharga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar avatsaklar, uning davlatman odamlari biz haqiqatan ota-bobolarimizning bir xil dinga e'tiqod qilganligini bilamiz. Shak shubhisizki biz ularning izlaridan mangamiz deyishdi. Sura Zuhruf 23-oyat. Oyatdagi hili-mikr degan so'zdan ularning yasalma ish harakatlari bilan ozg'inlikqa chaqirganligi ko'zda tutiladi. Bu xuddi Alloh taolaning Nuh alayhisalomning qavmidan xabar bergan tövendagi oyatiga o'xshaydi. Ular, ya'ni katta boshlar, menga chimpitmidi. Menga va menga agashganlarga arziyat yetkazib, cho'ng hiyla tuzdi. Sura Nuh 22-oyat. Va tövendagi oyatga o'xshaydi. Agar zolimlarni Parvardigoringning dargohida to'xtatib qo'yilgan chaqda ba'zisi bilan jidallashayotganda ko'rsang eding, albatta qo'rqinchli holni ko'ratding. Bo'za qilinganlar cho'ngchilik qilganlarga agar sizlar bo'lmasanglar biz cho'qim iymon etmaydik deydi. Cho'ngchilik qilganlar bo'za qilinganlarga sizlarga hidoyat kelgandan keyin biz sizlarni uningdan to'sdikmi? Harigiz to'smadik. Sizlar o'zinglar gunoh qilguvchi bo'ldinglar deydi. Bo'zak qilinganlar cho'ngchilik qilganlarga hargiz undaq emas. Sizlarning bizga kecha kunduz qilgan hili-mikranglar bizni iymondan to'sdi. O'z vaqtida sizlar bizni Allohni inkor qilishga va uningga sherik keltirishga buyurdinglar deydi. Sura Saba 32-33-oyatlar. Ibn Abu Hatim Sufyan Savriyning mundoq deganligini rivoyat qildi. Qur'onda kelgan hili-mikr degan barliq so'zdan biror yomon ish qilganlik ko'zda tutiladi. Ularning ishlatgan hili-mikrlari o'zlariga yonadi. Ya'ni ular shu hili-mikrlarning vaboli qiladi. Ular buni sezmaydi. Ya'ni ularning qilgan shu hili-mikrlarining va boshqalarni ozdirib etganlikning jazosi faqat o'zlariga qaytadi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Ular qiyomat kuni o'zlarining gunohlariga to'liq javobgar bo'lishlari va o'zlari tarafidan bilmasdan ozdirilganlarning bir qism gunohlariga o'zlari javobgar bo'lishlari uchun yuqorqi bo'xton so'zlarni qildi. Ularning javobgar bo'ldig'ini nima degan yomon. Ular o'zlarining yuklarini va uningga qo'shib boshqa yuklarni, ya'ni o'zlarining gunohlarini va ozdirganliklarining gunohlarini ustiga oladi. Sura Ankabut 13-oyatning bir qismi.
alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: bizga muloqot bo'lishini umid qilmaydiganlar, ya'ni mushriklar, nimishqa bizga farishtalar tushirilmaydi yoki biz nimishqa parvardigorimizni ko'rmaymiz deyishdi. Sura Furqon 21-oyatning bir qismi. Allah payg'ambarlik vazifasini qayerga o'rnatishni, ya'ni kimning uning ahli bo'lganligini obdan biladi. Ya'ni Alloh taolo payg'ambarlik vazifasini qayerda qo'yganligini, bandalarining ichidan kimning shunga loyiq kelganligini obdan biladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ular bu Qur'on nemishqa ikki shahar, ya'ni Makka bilan Toif odamlaridan bir katta odamga nozil qilinmadi deyishdi. Parvardigoringning rahmatini ular taqsim qilib beramdi. Sura Zuhruf 31-32 oyatlar. Ya'ni ular bu Qur'on nima uchun Makka bilan Toifning ishidiki, ularning nazarida katta, cho'ng va hurmatli bo'lgan bir kishiga tushirilmadi deyishdi. Ularning shundoq deyishi, ular eskilik, hasad, tarsaliq va cho'ngchilik qilish yusidan payg'ambar alayhissalomni kamsitganlardir. Alloh taolo ularning payg'ambar alayhissalomni kamsitganligi haqida mundoq deydi: ular seni ko'rsa faqat masxara qilib olib, Alloh payg'ambar qilib avatgan mushumo, agar dinimizda ching turmasak, Muhammad bizni ilohlarimizdan ozdirayotgan tasliq qiladi dedi. Kafirlar seni ko'rgan chaqda sizlarning ma'budlaringlarni ayblaydigan odam mushumo deyishib, seni masxara qilishidi. Halbuki ular marhamatli Alloh tarafidan nozil bo'lgan Qur'onni inkor qilishidi. Sura Anbiya 36-oyat. Sendan ilgari o'tgan payg'ambarlar kafirlar tarafidan masxara qilindi. Masxara qilguvchilar masxara qilinganliklarining oqibatini ko'rdi. Sura An'am 10-oyat. Kafirlarning payg'ambar alayhissalomning nasabining esilligini e'tirof qilganligi to'g'risida. Kafirlar payg'ambar alayhissalomning yuqori martabalik, hurmatlik, esil nasablik va oilasining tarbiyalangan muhitning o'sib yetilgan joyining pokligini e'tirof qiladi. Alloh taolo uningga rahmat yo'llaydi. Farishtalar va mu'minlar uning uchun mag'firat tilaydi. Hatto mushriklar payg'ambar alayhissalomni payg'ambar bo'lishdan burun o'zlarining ichidagi eng ishonchli kishi deb ataydi. Herakli Abu Sufyondan payg'ambar alayhissalom haqida so'raganda, ayni vaqtda kafirlarning kattibishi bo'lgan Abu Sufyonmo payg'ambar alayhissalomning nasabining esilligini e'tirof qilgan. Herakli sizlarga nisbatan uning nasabi qandoq deb so'raganda, Abu Sufyon u bizning ishimizdagi nasabi esil kishidir dedi. Herakli uningga payg'ambarlik qilishdan burun sizlar uning yolg'on aytganligini ko'rib boqqanmidinglar dedi. Abu Sufyon yo'q deb javob berdi. Herakli payg'ambar alayhissalomning sifatlarining esilligi bilan payg'ambar alayhissalomning rost payg'ambar ekanligini va u ilib kelgan dinning to'g'ri din ekanligini tunib yetgan edi. İmam Ahmad Vasila ibn Asqa raziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shubhasizki, Alloh taolo Ibrohim alayhissalomning bolalarining ichidan Ismoilni tanladi. İsmailning avlodidan Kanana jamoatini tanladi. Kanana jamoati ichidan Qurayshni tanladi. Qurayshdan Hashim jamoatini tanladi. Hashim jamoati ichidan meni tanladi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. İmam Buxoriy Abu Hurayra raziyallohu anhu din payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men odam bolalari yashagan asrlar ichida yaxshi asrdan yaxshi asrga, ya'ni yaxshi bir ajdodning pushtidan yana bir ajdodning pushtiga yo'tkilib, hatto mush asrga yo'tkilib kelganda dunyoga keldim. Bu gunohkorlar o'zlari ishlatgan hiyla mekrlar tufaylidan Allohning dargohida xo'rliqqa va qattiq azobga duchor bo'ladi. Ya'ni bu payg'ambarlar ilib kelgan haqiqat haqida payg'ambarlarga agishishdan va ularga bo'ysunishdan bosh tortgan kishilarga Alloh taolo tarafidan bo'lgan qattiq bir qo'rqitish va tahdiddir. Chunki ular qiyomat kuni Alloh taoloning oldida davomli xorlanishga duchor bo'ladi. Ular dunyoda cho'ngchilik qildi, Alloh taolo ularni qiyomat kuni xorliqqa qoldirib jazoladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: shubhasizki mening ibodatimdan cho'ngchilik qilib bosh tortganlar har holda jahannamga kirdi. Sura G'ofir 60-oyatning bir qismi. Ya'ni ular xor va tuvan holatda jahannamga kirdi. Bu gunohkorlar o'zlari ishlatgan hiyla mekrlar tufaylidan Allohning dargohida xo'rliqqa va qattiq azobga duchor bo'ladi. Hiyla mekrning ko'pinchisi yoshirin bo'lganligi uchun ularga qiyomat kuni to'liq jazo berilishi uchun
Ular Allah Taala tarafidan qattiq azobga duchor bo'ldi. Allah Taala o'zining hech kimga avval qilmaydiganligi haqida mundaq dedi. Parvardigoring hech odamga zulm qilmaydi. Sura Kaf 49-oyatning bir qismi. Allah Taala qiyomat kunining hamma sirlar ochiladigan bir kun ekanligi haqida mundaq deydi. Sirlar oshkora qilinadigan kunda, ya'ni qiyomatda. Sur Tarix 9-oyat. Ya'ni o kunda barliq yoshirin narsalar va sirlar oshkorlandi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni xiyonat qilgan insonlarning sag'risiga birdan bayroq tiklanib, bu palonning o'g'li palonning xiyonatidir deyiladi. Bundaq qilishdagi hikmat shuki, xiyonat aslida kishilar bilmaydigan yoshirin ish bo'lg'achqa, Alloh taolo qiyomat kuni shu xiyonat qiluvchining xiyonat qilganligiga bir belgi bo'lishi uchun shunday qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah kimni hidoyat qilmoqchi bo'lsa, uning ko'ksini islom uchun ochadi. Ya'ni uning qalbini iymonga kengaytirib beradi. Allah kimni ozdirmoqchi bo'lsa, uning ko'ksini shuncha taraytib o'tadiki, iymon etish uningga go'yo osmonga chiqishdanmi qiyin tuyuladi. Iymon etmaydiganlarni Allah mushundoq azoblaydi. Sura An'am 125-oyat to'g'risida. Allah kimni hidoyat qilmoqchi bo'lsa, uning ko'ksini islom uchun ochadi. Ya'ni uning qalbini iymonga kengaytirib beradi. Ya'ni iymon etishni uning osonlashtirib berib, shuningga nisb qiladi va ularni iymon etishga rag'batlantiradi. Bu yaxshilikning alomatlaridandir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Allah ko'ksini islom uchun keng qilgan Parvardigorning nuri ustida bo'lgan odam, dili ko'r odam bilan o'xshashmi? Sura Zumar 22-oyatning bir qismi. Lekin Allah sizlarga iymonni qizg'in so'ygizdi va uni dilinglarda ko'rkam qildi. Sizlarga fisqini, kufrni va gunohni yomon ko'rsatdi. Ya'ni shular Allohning fazli va ne'mati bilan to'g'ri yo'lda bo'lg'uchilardir. Sura Hujurat 7-oyatning bir qismi. Allah kimni hidoyat qilmoqchi bo'lsa, uning ko'ksini islom uchun ochadi. Ya'ni uning qalbini iymonga kengaytirib beradi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deydi. Allah Taala uning dilini Allah Taolani birda bilish aqidasiga va Allah Taolaga iymon etishga kengaytirib beradi. Bu oyatni Abu Malik va boshqalarmi Ibn Abbosga o'xshash tafsir qilgan. Bu oyatning oshkor ma'nosidir. Allah kimni ozdirmoqchi bo'lsa, uning ko'ksini shuncha taraytib o'tadiki, iymon etish uningga go'yo osmonga chiqishdanmi qiyin tuyuladi. Ya'ni undaq kishilarning dillariga foydali narsalardan kichikkinami kirmaydi. Yaxshilikdan hech qanday bir narsa yetib bormaydi. Munofiqlarning dillari ham shundaqdir. Lekin Ibn Abban Ikramadan Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Odam bolasi osmonga chiqa olmagandek, toki Alloh taolo iymonni diliga kirgizmoqcha, Alloh taolani birda bilish aqidasi va iymon uning diliga kirmaydi. Imom Abu Ja'far ibn Jarir mundaq deydi. Bu iymon kirishdan qattiq tor qilingan kofirning dili uchun keltirilgan misoldir. Kofirning iymonni qabul qilmaslikdagi va iymonning o'ziga yetib kelishdan qechishidagi misoli uning osmonga o'rlashga unumganligining va uningga ojiz kelganlikning misoliga o'xshashdir. Chunki osmonga o'rlash kofirning qo'lidan kelmaydi. Bu yerdagi osmonga o'rlayolmaydi deganlik inson hech qanday bir vositadan qo'llanmay o'rlayolmaydi deganlikdir. Iymon etmaganlarni Allah mushundoq azoblaydi. Ya'ni xuddi Alloh taolo o'zi ozdirmoqchi bo'lgan odamning ko'ksini shuncha tor qilib etganidek, Alloh taolo va uning payg'ambariga iymon etishga unamagan u kofirning o'xshashlariga shaytonni hukmron qilib qo'ydi. Ondan shayton uni ozdirdi va Alloh taolaning yo'lidan to'sidi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi iymon etmaganlarga Alloh taolo shaytonni mushundoq hukmron qilib qo'ydi deganlik bo'ladi. Deganlikni rivoyat qiladi. Mujohid iymon etmaganlarni mushundoq foydasiz ishlarga duchor qilib qo'ydi deganlikdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu ya'ni islom dini Parvardigoringning to'g'ri yo'lidir. Ibrat oldigan qavm uchun oyatlarni mushundoq tafsiliy bayon qildik. Parvardigoringning dargohida ularga Darus Salom, ya'ni jannat bor. Ularning qilgan yaxshi amallari uchun Alloh ularga madadkordir.
Sura An'am 126-127 ayet to'g'risida. Allah Taala yuqorida haq yo'ldan ezib ketganlarning va haq yo'ldan to'squchilarning qilmishlarini bayon qilib o'tgan edi. Bu yerda payg'ambari bilan avatgan to'g'ri yo'l va haq dinning hurmatini bayon qilib mundaq dedi. Bu ya'ni islom dini Parvardigoringning to'g'ri yo'lidir. Ya'ni ey Muhammad, sana mushu Qur'onni vahiy qilishimiz orqali yo'lga qo'yib bergan mushu din Allah Taolaning to'g'ri yo'lidir. İbret aldığın qavm uchun oyatlarni mushundoq tafsiliy bayon qildik. Ya'ni tushunaladigan, ya'ni Alloh taolaning payg'ambari va uningdan boshqa tushunaladigan, fikr yurgizaladigan kishilar uchun biz oyatlarimizda mushundoq tafsiliy ro'shan bayon qildik. Parvardigoringning dargohida ularga Darussalom, ya'ni jannat bor. Ya'ni qiyomat kuni ularga jannat beriladi. Alloh taolo bu yerda jannatni Darussalom, ya'ni xotirjamlik qorosi deb sifatladi. Bundaq sifatlashdagi sabab ular payg'ambarlarning ish izlariga ergishib to'g'ri yo'lda mengib salomat qolganligi uchundir. Ular xato yo'llarning ofatlaridan qanchaki salomat qolsa, xotirjamlik qorosiga, ya'ni jannatga shunchalik yaqinlab boradi. Ularning qilgan yaxshi amallari uchun Alloh ularga madadkordir. Ya'ni Alloh taolo ularning yaxshi amallariga mukofot berish yuzidan ularni saqlovchidir. Ularga yordam va kuch-quvvat ato qiluvchidir. Alloh taolo ularga ega bo'ldi. O'zining ne'matini va rahmatini bilan ularga jannatni mukofot qilib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah insonlarni, jinlarni hisob uchun to'liq yig'adigan kunni eslagin. Bu kunda Alloh aytadiki: "Ey jinlar jamoasi, sizlar nurg'un odamlarni ozdirdinglar." Ularning insonlardan bo'lgan do'stlari: "Ey Parvardigorimiz, biz bir-birimizdan foydalandik. Biz endi sen belgilagan vaqtda, ya'ni qiyomat kuniga yetdik" deydi. Alloh do'zax sizlarning joyinglardir. Sizlar Allohning xohishiga bog'liq holda u yerda mangu qolasizlar deydi. Shubhisizki, sening Parvardigoring hikmat bilan ish qiluvchidir. Hamman bilguchidir. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad, sen ularga qissa qilib so'zlab bergan va ularni ogohlantirgan vaz nasihatingga qo'shib tuvandikini so'zlab bergin. Alloh insonlarni, jinlarni hisob uchun to'liq yig'adigan kunni eslagin. Ya'ni jinlarni va dunyoda jinlarga ibodat qilgan, ulardan panoh tilagan, ularga bo'ysungan va ozdirish uchun bir-biriga yolg'on so'zni vasvasa qilgan jinlarning insonlardan bo'lgan do'stlarini yig'adigan kunni eslagin. Bu kunda Alloh aytadiki: "Ey jinlar jamoasi, sizlar nurg'un odamlarni ozdirdinglar." Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Sizlarga payg'ambarlarim orqali, ey odam bolalari, shaytonga cho'qinmanglar. Bu haqiqatan sizlarga oshkor dushmandir. Menga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir" deb tavsiya qilmadimmi? Shubhisizki, shayton sizlardan nurg'un kishilarni ozdirdi. Buni tushunmamsizlar? Sura Yasin 60-oyatdan 62-oyatgacha. Ularning insonlardan bo'lgan do'stlari: "Ey Parvardigorimiz, biz bir-birimizdan foydalandik." Ya'ni jinlarning insonlardan bo'lgan do'stlari Alloh taologa mushundoq deb javob berdi. Hasan mundaq deydi: "Jinlarning bilan insonlarning o'zaro bir-biridan foydalanishi bo'lsa, jinning buyurishi insonning buyrug'iga amal qilishidan iboratdir." Ibn Jurayj mundaq deydi: Islom kelishdan burungi zamonlarda bir kishi biror joyga qo'nalg'i uchun tushsa, u kishi "Men mushi jilg'ining cho'ngi, ya'ni jinni bilan panoh tilayman" deydi. Mana bu ularning bir-biridan foydalanganligidir. Shu insonlar o'zlarining bu qilmishidan o'zlari yetadi. Ammo jinlarning insonlardan foydalanishi bo'lsa, qilgan rivoyatga asosan insonlarning jinlardan yordam tilashi orqali insonlarning jinlarni cho'ng bilishidan iborat jinlarning insonlardan erishgan hurmatidir. Shuning bilan jinlarning katta boshlari "Biz insonlar bilan jinlarga xo'jayin bo'ldik" deydi. "Biz endi sen belgilagan vaqtga, ya'ni qiyomat kuniga yetdik" deydi. Sudi bu belgilangan vaqtdan ularning o'ldigan vaqtlari ko'zda tutilgandir deydi. Alloh do'zax sizlarning joyinglardir. Sizlar Allohning xohishiga bog'liq holda u yerda mangu qolasizlar deydi. Ya'ni ey jinlar, sizlar va sizlarning do'stinglar bo'lgan
İnsanlarning turar joyi va o'rinlashadigan o'rni do'zaxdir. Sizlar do'zaxda Allohning xohishiga bog'liq holda mangu qolsizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Shuningga, ya'ni insonlar bilan jinlarni o'zaro foydalandirganimizga o'xshash qilmishlari tufaylidan zolimlarning ba'zisini ba'zisiga musallat qilamiz. Sura An'am 129-oyat to'g'risida. Allah Taalaning ba'zi zolimlarni ba'zi zolimlarga hukmron qilib qo'ydiganligi to'g'risida. Shuningga, ya'ni insonlar bilan jinlarni o'zaro foydalandirganimizga o'xshash qilmishlari tufaylidan zolimlarning ba'zisini ba'zisiga musallat qilamiz. Bu oyatning ma'nosi haqida Muammar Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo do'zaxda ba'zi zolimlarni ba'zi zolimlarga ega qilib qo'ydi. Ba'zisi ba'zisiga agishidi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam bu oyatning ma'nosi haqida biz jin va insonlardan bo'lgan zolimlarning ba'zisini ba'zisiga hukmron qilamiz deganlikdir deb bu oyatni o'z so'ziga dalil qilib o'qidi. Kimki mehribon Allohni yod etishdan, ya'ni Qur'ondan yuz o'raydigan, biz uningga shaytonni musallat qilamiz. Shayton uni vasvas qiladi. Shayton uningga hamisha hamroh bo'ladi. Sura Zuhruf 36-oyat. Ya'ni biz jinlarning zolimlarini insonlarning zolimlariga hukmron qilib qo'yamiz. Bu vaqtda ba'zi shoirlar mundaq she'r o'qigan. Her qo'lning ustida bor Allohning qo'li, zolimga zolimdan kelar vaboli. Oyatning ma'nosi xuddi biz insonlar ishidagi ziyankorlarga ularni ozdirib o'tadigan jinlarni hukmron qilib qo'yganimizdek, zolimlarning ba'zisini ba'zisiga hukmron qilib qo'yamiz. Ularning zolimlik, yo'lsizlik qilganliklariga jazo berish uchun ba'zisini ba'zisi orqali halok qilamiz. Ba'zisidan ba'zisi orqali intiqom olamiz deganlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey jinlar va insonlar jamoasi, sizlarga o'z ichinglardan mening oyatlarimni bayon qilib beradigan, bu kuninglardagi uchrashishdan sizlarni ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmadimi? Ular gunohlarimizni e'tirof qildik deydi. Ularni dunyo tirikchiligi aldigan. Ular o'zlarining haqiqatan kofir bo'lganliklarini e'tirof qiladi. Sura An'am 130-oyat to'g'risida. İnsan ve jinlardan sizlarga payg'ambarlar kelmaganmi deyish orqali ularni ayblash to'g'risida. Mana bu hem Allah Taolaning qiyomat kuni jin va insonlar ichidagi kofirlarga qildigan tanqidlarining qatoridandir. Allah Taolo ulardan payg'ambarlarning ularga Allah Taolo tarafidan elib kelgan vazifasini yetkazganligini bilib turib, sizlarga payg'ambarlar kelmaganmi deb so'raydi. Bu payg'ambarlarning kelganligini e'tirof qildirish uchun so'ralgan qaytarma savoldir. Ey jinlar va insonlar jamoasi, sizlarga o'z ichinglardan mening oyatlarimni bayon qilib beradigan, bu kuninglardagi uchrashishdan sizlarni ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmadimi? Mujahid ibn Jurayj va ko'plagan salaf va xalaf olimlarining deyishicha, payg'ambarlar faqat insonlardan bo'ladi. Jinlardan payg'ambar bo'lmaydi. Payg'ambarlarning faqat insonlardan bo'lganligining fakti Allah Taolaning tövendagi oyatlaridir. Ey Muhammad, biz Nuhqa va uningdan keyingi payg'ambarlarga vahiy qilgandek haqiqatan sana vahiy qildik. Hamda Ibrohimga, Ismoilga, Ishoqqa, Yaqubga, Yaqubning avlodlariga, Isoga, Ayyubga, Yunusga, Harunga, Sulaymonga vahiy qildik. Davudga Zaburni ato qildik. Biz nurg'un payg'ambarlarni avatdik. Ularning orasida ilgari ey Muhammad, sana bayon qilganlarimizmi bor, sana bayon qilmaganlarimizmi bor. Allah Musaga bevosita so'z qildi. Avatilgan payg'ambarlardan keyin Allohning oldida kishilar, ya'ni payg'ambar avatilgan bo'lsa, albatta iymon etdim va itoat qildim deguchilarga bahona bo'lib qolmaslik uchun itoat qilguvchilarga jannat bilan xushxabar berguchi, asiylik qilguvchilarni do'zaxdan ogohlantiruvchi payg'ambarlarni avatdik. Sur Nisa 163-oyatdan 165-oyatgacha. Allah Taolaning İbrahim alayhissalomga degan so'zimi payg'ambarlarning insondan bo'lganligining dalilidir. İbrahimga Ishoqni, Yaqubni ato qildik. Ya'ni İbrahim alayhissalom xudolik uchun qavmidan ayrilgandan keyin yaxshi farzand Ishoqni berdik va Ishoqning o'g'li bo'lgan nevrisi Yaqubni berdik. Uningdan keyin payg'ambarlikni, kitobni
ya'ni samoviy kitoblarni uning avlodiga xos qildik. Sura Ankabut 27-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda Ibrohim alayhissalomdan keyin payg'ambarlikni va kitobni uning avlodiga xos qilganligini xabar qiladi. Bir olimning bu payg'ambarlik Ibrohim alayhissalomdan ilgari jinlarda edi. Ondan Ibrohim alayhissalomning payg'ambar bo'lib kelish bilan jinlardan payg'ambarlik uzilib qolgan degani yo'q. Alloh taolo bu vaqtda yana mundaq deydi: Biz sendan ilgari avatgan payg'ambarlarning hammasila albatta tamoq yeydi. Bozorlarda mingib yuratdi. Sura Furqon 20-oyatning bir qismi. Biz sendan ilgari faqat shahar aholisidan bo'lgan erlarni payg'ambar qilib, ularga vahiy qildik. Sura Yusuf 109-oyatning bir qismi. Bu ishda jinlar insonlarga agishidi. Şu Allah taolo jinlardan xabar berib mundaq deydi: Ey Muhammad, o'z vaqtida bir turkum jinlarni san Qur'on tinglashga avatdiq. Ular Qur'on tilovatiga hozir bo'lganda bir-biriga jim turinglar deyishdi. Qur'on tilovat qilinib bo'lgandan keyin ular o'z qavmiga ogohlantiruvchi bo'lib qaytishdi. Ular aytdi: Ey qavmimiz, haqiqatan biz Musodan keyin nazil bo'lgan, uningdan ilgirki kitoblarga uyg'un keladigan haq dinga va to'g'ri yo'lga boshlaydigan kitobni, ya'ni Qur'onni tinglashidik. Ey qavmimiz, Allohga da'vat qilguvchi, ya'ni Muhammad alayhissalomning da'vatini qabul qilinglar va Allohga iymon etinglar. Allah ba'zi gunohlarni mag'firat qiladi, sizlarni qattiq azobdan saqlaydi. Kimki Allohga iymon etishga da'vat qilguvchining, ya'ni Rasulullohning da'vatini qabul qilmasa, azobdan qochib qutulolmaydi. Allohdan boshqa uni Allohning azobidan saqlovchi yordamchilar bo'lmaydi. Ular, ya'ni Rasulullohning da'vatini qabul qilmovchilar o'puchoq gumrohlikdadir. Sura Ahqob 29-oyatdan 32-oyatgacha. Tirmizi va boshqalar rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalomning jinlarga sura Rahmonni o'qib berganligidan kelgandir. Bu surada jinlar bilan insonlar qartib so'zlangan Alloh taolaning: Ey insonlar va jinlar jamoasi, sizlardan, ya'ni sizlarning amallaringlardan hisob olishga yuzlanamiz. Ey insonlar, jinlar, sizlar Parvardigoringlarning qaysi ne'matlarini inkor qilsizlar? Sura Rahman 31-32-oyatlar degan oyatlari bordir. Ey jinlar va insonlar jamoasi, sizlarga o'z ichinglardan mening oyatlarimni bayon qilib beradigan, bu kuninglardagi uchrashishdan sizlarni ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmadimi? Ular gunohlarimizni e'tirof qildik deydi. Ya'ni biz haqiqatan payg'ambarlarning sen tarafdan bizga ilib kelgan vazifalarini, bizga yetkazganligini, bizning sana uchrashadiganligimizni bilan va mushu kunning shaksiz bo'lganligi bilan ogohlantirganligini e'tirof qilamiz. Ular dunyo tirikchiligi aldigan, ya'ni ular qisqagina shu hayotida parvosizlik qilgan, ular hayoti dunyoning rangarang ko'rinishlari, zinnatlari va havoyi havaslariga go'llanib ketib, payg'ambarlarini inkor qilish va mo'jizalariga qarshilik ko'rsatish bilan halok bo'lib ketdi. Ular o'zlarining haqiqatan kafir bo'lganliklarini e'tirof qiladi. Ya'ni ular dunyoda o'zlarining payg'ambarlar ularga ilib kelgan dinga kafir bo'lganliklarini qiyomat kuni e'tirof qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu shuning uchunki Parvardigoring shaharning aholisini ularga payg'ambarlar avatib ogohlantirmasdan g'aflatdagi vaqtlarida zulm qilganliklari tufaylidan halok qilgani yo'q. Oxiratda har odamning qilgan amaliga yarasha darajasi bo'ladi. Parvardigoring ularning qilgan ishlaridan g'ofil emas. Sura An'am 131-132-oyat to'g'risida. Bu shuning uchunki Parvardigoring shaharlarning aholisini ularga payg'ambarlar avatib ogohlantirmasdan g'aflatdagi vaqtlarida zulm qilganliklari tufaylidan halok qilgani yo'q. Ya'ni insonlar va jinlar ishidan birarsining da'vat uningga yetib bormay nahaq azobga qolmasligi uchun biz ularga payg'ambarlarni avatish va kitoblarni tushirish orqali ularning bahona sabab ko'rsatishiga o'rin qo'ymadik. Biz burun o'tgan ummatlarning bahona sabab ko'rsatishiga o'rin qo'ymagan edik. Biz kishilarni faqat ularga payg'ambarlarni avatib bo'lgandan keyin ularning iymon etmaganligi uchun azobladik. Allah taolo hamma kishilarga payg'ambar avatganligi haqida mundaq deydi: Qandaqli bir ummat bo'lmasin, uningga payg'ambar kelgan.
Sura Fatir 24-oyatning bir qismi. Biz haqiqatan har bir ummatga Alloh ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kahinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdiq. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi. Payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. Sura Isro 15-oyatning bir qismi. Do'zaxqa muakkal farishtalar ulardan sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelmaganmidi deb so'raydi. Ular undaq emas, bizga haqiqatan ogohlantiruvchi kelgan. Biz uni inkor qildik. Hamda biz Allohdan hech odamga vahiydan bir narsa nozil qilgani yo'q. Sizlar faqat cho'nqur ozg'unlikda dedik, deydi. Sura Mulk 8-9-oyatlar. Bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Oxiratda har odamning qilgan amaliga yarasha darajasi bo'ladi. Ya'ni Alloh taolaning taatida yoki uning cheklagan ishlarida har bir odamning qilgan ishiga qarta martabalar va darajalar bo'ladi. Alloh taolo u odamni uning darajasi va martabasiga yetkazadi. Agar yaxshilardan bo'lsa yaxshi, yomonlardan bo'lsa yomon martaba va darajaga erishadi. Bu oyatning ma'nosining jin va insonlardan bo'lgan kofirlarning qilmishlariga qarta do'zaxda darajalari va martabalari bordir deganlikning ehtimoli bor. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: ularning ichidagi keyin kirganlar, ya'ni agashkuchilar ilgari keyin kirganlarga, ya'ni boshliqlariga qaratib, ey Parvardigorimiz, bular bizni ozdirgan, ularga ikkisi do'zax azob bergan deydi. Alloh hammasiga ikkisi azob berdi, lekin sizlar azobning dahshatini bilmaysizlar deydi. Sura A'rof 38-oyatning bir qismi. Kafir bo'lganlarga va kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni dinidan to'sqanlarga ularning qilgan buzg'unchiliklari uchun azob ustiga azob qo'shib, ziyoda azob qilamiz. Sura Nahl 88-oyat. Parvardigorim ularning qilgan ishlaridan g'ofil emas. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida: "Ey Muhammad, ularga qilgan barliq qilmishlarini sening Parvardigoring biladi. Ular Alloh taologa uchrashgan chaqda, ya'ni qiyomat kuni ularning qilmishlariga jazo berish uchun Alloh ularning shu qilmishlarini hisoblab o'zining yinida saqlab qo'ydi deganlikdir" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoring xaloyiqdan va ularning ibodatlaridan behojatdir, rahmat egisidir. Agar u xolasa, sizlarni halok qilib, sizlarni boshqa bir qavmning avlodidan paydo qilgandek, sizlarning o'rninglarga o'zi xohlagan itoatman boshqa bir qavmni qo'ydi. Sizlarga va'da qilingan qiyomat, o'lgandan keyin tirilish qatorliq ishlar cho'qim maydonga keladi. Sizlar qochib qutulolmaysizlar. Ey Muhammad, ularga aytqinki: ey qavm, sizlar kuchinglarning yetishicha ishlanglar, ya'ni kufrda ching turinglar. Menmi cho'qim kuchimni yetishicha ishlayman, ya'ni menmi o'z da'vatimda ching turaman. Oxiratda kimning oqibati yaxshi bo'lganligini uzunga qolmay bilasizlar. Zolimlar albatta maqsadiga erisholmaydi. Sura An'am 133, 134, 135-oyat to'g'risida. Asilik qilg'uvchilarga yo'q qilib tilinganligi bilan qilingan tahdid to'g'risida. Parvardigoring xaloyiqdan va ularning ibodatlaridan behojatdir. Ya'ni ey Muhammad, Parvardigoring barliq maxluqotlaridan hamma jihatda behojatdir. Maxluqotlar bo'lsa, hamma ahvollarida Alloh taologa muhtojdir. Rahmat egisidir. Ya'ni Alloh taolo barliq maxluqotlaridan behojat turuqliq, ularga mehribonlik qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Alloh kishilarga haqiqatan mehribondir, nihoyatda kuyimchandir. Sura Baqara 143-oyatning bir qismi. Agar u xolisa, sizlarni halok qilib, ya'ni sizlarni uning buyruqiga qarshilik qilsanglar, sizlarni boshqa bir qavmning avlodidan paydo qilgandek, sizlarni o'rninglarga o'zi xohlagan itoatman boshqa bir qavmni qo'ydi. Ya'ni Alloh taolo shundoq qilishga qodirdir. Alloh taologa bu oson va oddiydir. Xuddi Alloh taolo ilgirkilarni halok qilib, ularning o'rniga boshqalarni paydo qilganidek, bularni halok qilib o'tib, ularning o'rniga boshqalarni keltirishga qodirdir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: ey insonlar, agar Alloh xolisa, sizlarni yo'q qilib, o'rninglarga boshqalarni keltiradi. Alloh buningga qodirdir. Sura Nisa 133-oyat. Ey insonlar, sizlar Allohga muhtojsizlar. Allah hammadan behojatdir, madihiga loyiqdir.
Agar Alloh xolisa sizlarni halok qilib o'rninglarga yangi bir xalqni paydo qiladi. Bu Allohga qiyin emas. Sura Fatir 15-oyatdan 17-oyatgacha. Agar sizlar Allohning taatidan yuz o'rsanglar, Alloh sizlarning o'rninglarga boshqa bir qavmni almashtirdi. Ular sizlarga o'xshash bo'lmaydi, balki Allohga itoat qiladi. Sura Muhammad 38-oyatning bir qismi. Sizlarga va'da qilingan qiyomat, o'lgandan keyin tirilish qatorliq ishlar cho'qim maydonga keladi. Ya'ni ey Muhammad, ularga va'da qilingan qiyomatning cho'qim bo'lganligidan xabar bergin. Sizlar qochib qutulolmaysizlar. Ya'ni Alloh taolani ojiz qilolmaysizlar. Balki sizlar chirib tuproqqa aylanib ketsanglarmi, parchalanib yo'q bo'lib ketsanglarmi, Alloh taolo qayta tirildirishga qodirdir. Alloh taolo hech qanday narsa uni ojiz qilolmaydigan qudratli zotdir. Ey Muhammad, ularga aytqinki, ey qavm, sizlar kuchinglarning yetishicha ishlanglar, ya'ni kufronglarda ching turinglar. Menmi cho'qim kuchimning yetishicha ishlayman, ya'ni menmi o'z da'vatimda ching turaman. Bu bir qattiq tahdiddir. Ya'ni agar sizlar o'zinglarni bir to'g'ri yo'l ustida deb gumon qilib, o'zinglarning xato yo'l va prinsiplarida davomlashaversanglar, menmi o'zimning yo'li va prinsipida davomlashaverman. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: iymon etmaydiganlarning aytqinki, sizlar o'z yo'linglar bo'yicha harakat qilinglar. Bizmi o'z yo'limiz bo'yicha harakat qilaylik. Sizlar ishonlarning oqibatini kutinglar. Bizmi albatta shuni kutamiz. Sura Hud 121-122 oyatlar. Oxiratda kimning oqibati yaxshi bo'lganligini uzun qolmay bilasizlar. Zolimlar albatta maqsadiga erisha olmaydi. Ya'ni u yaxshi oqibatning menga yoki sizlarga bo'lganligini pat arada bilasizlar. Haqiqatan Alloh taolo payg'ambar alayhissalom qilgan va'dasini o'rindadi. Ya'ni uni shaharlarda yerlashtirdi. Uningga qarshi turg'uchi kishilarga hukmron qildi. Uningga Makkani fath qilib berdi. Qavmlari ichidan uni yolg'onga chiqargan, dushmanlik qilganlar ustidan g'alaba qildirdi. U ilib kelgan islom dinini u hayot vaqtida butun Arab yarim orlig'iga, shuningdek Yaman va Bahraynlarga tarqatdi. Boshqa shahar, iqlim va rayonlar uning vafotidan keyin uning o'rniga chiqqan xalifalarning qo'li bilan fath qilindi. Alloh taolo payg'ambarlariga yordam berganlar haqida mundaq deydi: Alloh lavhul mahbuzga men va mening payg'ambarlarim cho'qim g'alaba qilamiz deb yozdi. Alloh haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Sura Mujadala 21-oyat. Shak shubsizki biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan, guvohchilar hozir bo'ladigan kunda albatta yordam beramiz. U kunda kofirlarning o'zlari foyda bermaydi. Ular la'natga uchraydi. Ular oxiratning azobiga duchor bo'ladi. Sura G'ofir 51-52-oyatlar. Biz lavhul mahbuzda azalda yozgandan keyin Davudga nazil qilingan Zaburda ziminga, ya'ni jannat ziminiga haqiqatan mening yaxshi bandalarim varislik qiladi deb yozdik. Sura Anbiya 105-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Mushriklar Allah yaratgan ekinlardan va chahar paylardan, ya'ni to'ga, kala, qo'ylardan Allah uchun bir hassa, butlar uchun bir hassa ayirib qo'yib, o'z gumonlaricha hech qanday dalilsizlar bu Allah uchundir, bu ma'budlarimiz uchundir dedi. Butlarining nisibasidan Allohninkiga qo'shishga bo'lmaydi. Allohning nisibasidan butlarnikiga qo'shishga bo'ladi. Mushriklar Allohga atagan hassidan butlarga atagan hassiga biror narsa qo'shilib qolsa, uni butlarining hassi ichida qoldiradi va Alloh boy, bunga muhtoj emas deydi. Butlariga atagan hassidan Allohga atagan hassiga biror narsa qo'shilib qolsa, uni butlarning hassiga qaytarib o'tadi. Ularning qarori nima degan qabih. Sura An'am 136-oyat to'g'risida. Ba'zi shirik ishlarning bayoni to'g'risida. Bu Allah Taola'nın yo'q ishni va kufrlikni, shirkni paydo qilgan. Gerçi Allah Taolo hamma narsalarni yaratgan tursimi, yaratgan u narsalardan bir qismini Allah Taologa va bir qismini butlariga atagan mushriklarni ayiblash va tanqid qilishidir. Allah Taolo ularning shirik keltirishdan pokdir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha va Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Allah Taala düşmanları bo'lgan mushriklar ziroat tersa yoki ularning bog'lari bo'lsa, uningdan bir qismini Alloh taologa, bir qismini butqa atishadi. Mayli ziroat, meva yoki boshqa narsalar bo'lsin, butqa atganlarini yaxshi saqlab, hisobini qilib turadi. Agar butqa atgan shu narsalardan Alloh taologa atgan narsalarga biror narsa qo'shilib qolsa, uni butlariga atgan narsalari ichiga qaytarib o'tadi. Butqa atalgan ziroatlarni yoki mevalarini sug'urdigan suv Alloh taologa atalgan etizliqqa yiqib ketib qolsa, sug'urilib qolgan shu yerni butlarga atalgan ziroat va mevalik yerlarning hisobiga qo'shib o'tadi. Agar Alloh taologa atagan ziroat va mevalardan biror narsa butqa atagan narsalarning orasiga qo'shilib qolsa, ular bu but peqirdir deb bu narsalarni Alloh taologa atalgan narsalarga qaytarib o'tmaydi. Hamda Alloh taologa atalgan ziroat va mevalarni sug'urdigan suv butlarga atalgan ziroat va mevalarga yiqib ketib qolsa, u etizlikni yanala butlarning hisobiga qo'yib qo'yadi. Ular o'zlarining chorva mollaridan bahira, soiba, vasila va ham degan qatorliqlarni o'zlariga harom sanab, ularni butlariga atishdi. Bu hayvonlar haqidagi tafsilot Sura Maidaning 103-oyatida bayon qilindi. Ular Alloh taologa yaqinlashimiz deb gumon qilib, shu chorva mollarni o'zlariga harom qiladi. Mushriklar Allah yaratgan ekinlardan va chahar paylardan, ya'ni to'ga, kala, qo'ylardan Allah uchun bir hissa, butları uchun bir hissa ayirib qo'yib, o'z gumonlaricha hech qanday dalilsizla bu Allah uchundir, bu ma'budlarimiz uchundir dedi. Butlarining nisibisidan Allohninkiga qo'shishga bo'lmaydi. Allohning nisibisidan butlarininkiga qo'shishga bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam ular Alloh taolo uchun atab bo'g'izlagan har qanday bir molning go'shini, hatto uningga butlarining ismini atamagicha hargizmi yemaydi. Butlariga atab bo'g'izlagan hayvonlarning go'shini Alloh taoloning ismini atamay bo'g'izlaydi deb yuqorqi oyatni oxirigacha o'qib o'zining so'ziga dalil qildi. Ularning qarori nima degan qabih, ya'ni ularning bu taqsimoti nima degan yo'lsiz. Ular tunji qatimliq taqsimotida xatolashdi. Chunki Alloh taolo hamma narsalarning parvardigori va hamma narsaning yaratquchisidir. Hamma narsaga igdorchilik qilg'uchidir. Hamma narsa uningga tabedir. Hamma narsa uning hukm qilishi, qudrati va xohishi ostidadir. Uningdan boshqa iloh va parvardigor yo'qdir. Ondan ular o'zlarining gumonlaricha to'g'ri bo'lgan xato taqsimotlardanmi nohaqchilik qildi. Bu oyatning ma'nosi taqsim qilish jihatdan tövendagi oyatlarning ma'nosiga o'xshashdir. Ular Allohga qizlarini nisbat beradi. Alloh bunday bo'xtonlardan pokdir. Ular o'zi orzu qilganlarini o'zlariga nisbat beradi. Sura Nahl 57-oyat. Ular farishtalarni Allohning qizlari deyish bilan Allohning bir qism bandalarini Allohning bir juz'iyyi qilib oldi. Bundaq deguchi inson haqiqatan Allohga oshkor noshukirlik qilguchidir. Sura Zuhruf 15-oyat. Ey mushriklar jamoasi, sizlarcha yaxshi hisoblangan o'g'il bola sizlarga xos bo'lib, sizlarcha yomon hisoblangan qiz bola Alloh taologa xosmi? Undaqda bu adolatsiz taqsimotdir. Sura Najm 21-22-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Mushriklarning sheriklari, ya'ni shaytonlar mushriklarni halok qilish va ularning dinini qalayimqonlashtirish uchun ularning nurg'unlariga bolalarini o'ltirishni, shuningdek, ya'ni Allohga va butlarga hassa ayirib qo'yishdek taqsimotni shaytonlarga va mushriklarga chiroyli ko'rsatgandek chiroyli ko'rsatdi. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ular bu qabih ishni qilmaydi. Ularni Allohga choplagan yolg'onlari bilan billa tark etdi. Sura An'am 137-oyat to'g'risida. Shaytonning mushriklarga o'z bolalarini o'ltirishni chiroyli ko'rsatganligi to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo mundaq deydi: Xuddi shayton mushriklarga Alloh taolo yaratgan ziroat va chorvamonlardan butlarga nasiba ayirishni chiroyli ko'rsatganidek, ularga beqirlikdan qo'rqib o'g'il bolalarini o'ltirishni, nomusdan qo'rqib qiz bolalarini terik ko'mishni chiroyli ko'rsatdi. Bu
Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shaytonlar ularga o'z bolalarini o'ldirishni chiroyli ko'rsatdi. Mujahid mundoq deydi: Mushriklarning shaytonlari mushriklarni piqirliqdan qo'rqitib, bolalarini terik ko'mishga buyurdi. Sudi mundoq deydi: Shaytonlar mushriklarni halok qilish yoki ularning dinini qalamqonlashtirib uchun ularni qizlarini o'ldirishga buyurdi. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ular bu qabih ishni qilmaydi. Ya'ni mushu ishlarning hammasi Alloh taolaning xohishi, irodasi va shundoq bo'lishni tanlaganligi bilan bo'lgandir. Buningda Alloh taolaning cho'ng bir hikmati bordir. Alloh taolo qilgan ishidan so'ralmaydi. Insonlar so'raladi. Ular Allohga choplagan yolg'onlari bilan birga tarik. Ularni Allohga choplagan yolg'onlari bilan birga tarik et. Ya'ni ularning qilmishlari bilan birga tashla. Ulardan yiroqlash. Alloh taolo yaqinda sen bilan ularning oraliqida hukm chiqaradi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular o'zlarining gumonicha bu hayvonlar va ekinlar ma'budlarimizga xos bo'lib, boshqalarga haromdir. Ularni faqat biz xohlagan odamlarla yeydi. Bu hayvonlarni manish haromdir. Bu hayvonlarni bo'g'izlaganda Allohning ismini aytishga bo'lmaydi dedi. Ular Allohga yolg'onni chopildi. Alloh ularni yolg'on choplaganliklari uchun jazolaydi. Sura An'am 138-oyat to'g'risida. Mushriklarning ba'zi chorva mollarini o'zlariga harom qilganligi to'g'risida. Ular o'zlarining gumonicha bu hayvonlar va ekinlar ma'budlarimizga xos bo'lib, boshqalarga haromdir. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada mundoq deydi: Bu harom qilish ularning shaytonlari tarafidan bo'lgandir. Bu bir qiyinlashtirish va taslashtirishdir. Bu Alloh taolo tarafidan bo'lgan emasdir. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam mundoq dedi: Harom qilgan u narsalar mushriklarning o'zlarining ilohlari uchunla atagan narsalaridir. Ularni faqat biz xohlagan odamlarla yeydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi: Ular bu hayvonning go'shtini yeyish biz xohlagan odamdan boshqasiga haromdir deydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Aytqinki, ayt beqinglarchi, sizlarga Alloh tushirgan rizqdan ba'zisini harom, ba'zisini halol qildinglar. Alloh sizlarga mundoq qilishga izni berdimi yoki Allohga yolg'onni choplamsizlar? Sura Yunus 59-oyat. Bahira 8ni tuqqan, 5-sini erkak tuqqan to'gi bo'lib, jahilat arablari bu to'gining quliqini yerib qo'yib o'z mayliga qo'yib beradi. Minmaydi, yuk ortmaydi. Saiba tishidan 10ni tuqqan to'gi bo'lib, minilmaydi, qirqilmaydi. Usti musofirlarga beriladi. Vasila 1-ni va 2-ni tishi tuqqan. Bular uchun o'z mayliga qo'yib etilgan to'gi. Ham 10 to'giga oti bo'lgan bo'ra to'gi bo'lib, ular uni minmay, yemak-ichmakda o'z mayliga qo'yib beradi. Alloh yuqorida qilishni buyurgan yo'q, lekin kofirlar Alloh yolg'onni choplaydi. Ularning to'lisi buning yolg'onligini tushunmaydi. Sura Maida 103-oyat. Sudi mundoq dedi: Minish va ishlatish harom qilingan hayvonlar bo'lsa, bahira, saiba va vasila va ham qatorliqlardir. Ammo bo'g'izlaganda Alloh taolaning ismini tilga ilishga bo'lmaydi deb qarlanadigan hayvonlar bo'lsa, ular u hayvonni tug'dirgandimi va bo'g'izlagandimi Allohning nomini tilga olmaydigan hayvonlardir. Abu Bakr ibn Iyash Asim ibn Abi Najudning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Abu Vail mendan bu hayvonlarni minish haromdir. Bu hayvonlarni bo'g'izlaganda Allohning ismini aytish bo'lmaydi degan oyatdan nimaning ko'zda tutilganligini bilamsan dedi. Men yo'q deb javob berdim. U hayvon ular hajga borgandimi minmaydigan bahiradir dedi. Mujahid mundoq dedi: Mushriklarning to'gilarining ichida bir qism to'gilar borki, mushriklar u to'gilarga mayli ular to'gilarni minganda bo'lsin yoki saqqanda bo'lsin, mayli ularga yuk ortganda bo'lsin yoki ularni tug'dirganda bo'lsin va ularni ishlatganda bo'lsin, Alloh taolaning nomini atamaydi. Ular Allohga yolg'onni chopladi. Ya'ni ular o'zlarining mushu ishni Alloh taolaning diniga va uning shariatiga döngib qo'yishida Alloh taolaga yolg'onni chopladi.
Chunki Alloh taolo ularning undaq qilishiga ruxsat qilmadi hamda bu ishda ulardan rozi bo'lmadi. Alloh ularni yolg'on choplaganliklari uchun jazolaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular bu hayvonning qo'rsoqlaridagi bolalari bizning er kishilarimizga xosdir, bizning xotin kishilarimizga haromdir dedi. Agar tug'ilgan hayvon o'lik bo'lsa, bu er kishilar bilan xotin kishilarning orasida o'rtoqdir. Ya'ni uni hammaylar tang yeydi deb halol haromni tayinlashdi. Allohga yolg'on choplaganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Shubhisizki, Alloh hikmat bilan ish qilguchidir, hammani bilguchidir. Sura An'am 139-oyat to'g'risida. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Ishoq Sabi'i Abdullah ibn Huzayldan Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu hayvonlarning qo'rqidagi narsalaridan uning sufati ko'zda tutiladi. Bu oyatning ma'nosi aslida ular bu hayvonlarning qo'rqoqlaridagi narsa bizning erlarimizga xosdir deganlik bo'ladi. Bu narsani ba'zi olimlar ballari deb tafsir qilsa, ba'zi olimlar sutlari deb tafsir qilgan. Avfa ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. U hayvonlarning qo'rqoqlaridagi narsalardan uning suti ko'zda tutilgan bo'lib, ular u sutni ayollarga harom qilib, erlari ichadi. Qo'y erkak tug'sa, qo'zisini bo'g'izlab, ayollariga bermay erlarni yeydi. Agar qo'zisi tishi tug'ilsa, uni bo'g'izlamay qo'yib qo'yadi. Agar qo'zi o'lik tug'ilsa, ayol tang yeydi. Shu Alloh taolo bu ishdan to'sdi. Buni Sudi shunday bayon qilgan. Sha'biy mundaq dedi: Bahiraning sutidan faqat erlarni ichadi. Bahiraning butuluqi o'lik tug'ilsa yoki o'zi o'lib qolsa, uni ayol tang yeydi. Mujohid mundaq dedi: Qo'rqitgan narsalari erlariga xos, ayollariga harom bo'lgan hayvonlar bo'lsa, soiba va bahiradan iboratdir. Allohga yolg'on choplaganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Aliya, Mujohid va Qatada qatorliqlar mundaq dedi: Ularning yolg'on so'zlaganligi uchun Alloh taolo ularni jazolaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Og'zinglarga kelgan yolg'onni so'zlash uchun hech qanday dalilsiz bu halol, bu harom demanglar. Chunki mundaqda Alloh nomidan yolg'onni o'ydirgan bo'lasizlar. Alloh nomidan yolg'onni o'ydiruvchilar haqiqatan dunyo va oxiratda maqsadiga erisholmaydi. Ular dunyodan faqat ozg'ini bahramand bo'ladi. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Nahl 116-117-oyatlar. Shubhisizki Alloh hikmat bilan ish qilguchidir. Ya'ni Alloh taolo o'zining ishlarida, so'zlarida, yo'lga qo'ygan va taqdir qilgan ishlarida hikmatlik zotdir. Hammani bilguchidir. Ya'ni bandalarining ishlarini mayli yaxshi yoki yomoni bo'lsin, hammani bilguchidir. Ularga shuningga qarta eng to'liq mukofot yoki jazo berguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Hamoqatlik va nodonliklari din ballarini o'ltirgan va Alloh nomidan yolg'on aytib, Alloh rizq qilib bergan narsalarni harom bilgan kishilar haqiqatan ziyon tortdi. Ular haqiqatan to'g'ri yo'ldan adashdi, hidoyat topmadi. Sura An'am 140-oyat to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Mushu ishlarni qilganlar dunyo va oxiratda ziyon tortdi. Ular dunyoda tortgan ziyni bo'lsa, ballarini o'ldirib o'tish bilan ballardan ayrilib qolganlik bo'ldi. Charumallarida o'zlariga qiyinchilik elib kelib, nurg'unlagan charumallarini o'zlariga harom qilib oldi. Alloh taologa yolg'onni va bo'xtonni choplaganligi uchun oxiratda tortadigan ziynini bo'lsa, ular eng yomon o'rin bo'lgan do'zaxga kirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey Muhammad, aytqinki, Alloh taologa yolg'onni choplaydiganlar haqiqatan do'zax azobidan qutula olmaydi. Ular bu dunyodan ozg'in vaqtlar bahramand bo'ladi. Ondan ular hisob berish uchun bizning dargohimizga qaytadi. Ondan kafir bo'lganliklari sababidan ularga qattiq azobni tetitamiz. Sura Yunus 69-70-oyatlar. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Bakr ibn Mardaviy Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qiladi: Agar seni arablarning nodonligini bilishing xursand qilsa, Sura An'amdagi Alloh taolaning hamoqatlik va nodonliklari din ballarini o'ltirgan va Alloh nomidan yolg'on aytib, Alloh rizq qilib bergan narsalarni harom bilgan kishilar haqiqatan ziyon tortdi. Ular haqiqatan to'g'ri yo'ldan adashdi, hidoyat topmadi degan oyatini o'qigan. Buni Imom Buxoriy rivoyat qilgan.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah bedişlik ve bedişsiz bağlarını berpa kıldı. Meyveleri, dalları, rengi, təmi, həcmi ve purqi birbiriga o'xshamaydigan xurma daraxtlarini, ziraatlarini, rengi ve şekli birbiriga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan zeytun ve anarını yarattı. Meyvesi pişqanda ulardan yanglar. Meyvenin husulini yıqqan kunda, yani yıqqan vaqtda onun o'shirisini ado qilinglar. Isrof qilmanglar. Allah haqiqatan isrof qilguvchilarni yoqtirmaydi. Allah chahar paylani, ya'ni to'ga, kala, qo'ylarni, yuk ko'taradiganlarni, bo'g'izlanadiganlarni yaratdi. Allah sizlarga rizq qilib bergan narsalardan yanglar. Shaytonning orqasiga kirmanglar. Shayton sizlarga haqiqatan ochiq dushmandir. Sura An'am 141-142 oyat to'g'risida. Allah Taola'nın meyvelerini, dallarını ve çarı mallarını yaratkan zat ekanligi to'g'risida. Allah Taala şu müşriklerinin öz xahişi boyunca hüküm qilib, onu bir qancha qismlarga bo'lib, ba'zisini halol va ba'zisini haram deb qaragan ziraat, meyve, cheva, çarı mallarının hammasini o'zining yaratganligini bayon qilib mundaq dedi. Allah bedishlik va bedishsiz bog'larni barpo qildi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala'nın bedişlik bağlar degan ayetidan yerden egiz kötürüp baran kılıngan bağlar ve bedişsiz bağlar degan ayetidan tağ ve binem yerlerde özlükeden önüp kalgan meyvelerden bağ bulup kalgan bağlar közü tutuludu. Ata Khurasani İbn Abbas radhiyallahu anhumanın mundaq deganligini rivayet qiladi. Allah Taala'nın bedişlik bağlar degan ayetidan baran kılınıp yasalgan üzüm bağları ve bedişsiz bağlar degan ayetidan baran kılınmagan üzüm bağları közde tutuludu. Bunu Sudi Mu İbn Abbas'a o'xshash bayon qilgan. Meyvelari, dalları, rengi, ta'mi, hajmi ve purqi bir-biriga o'xshamaydigan xurma daraxtlarini, ziraatlarini, rengi ve shakli bir-biriga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan zeytun ve anarını yarattı. Meyvesi pishqanda ulardan yanglar. Bu ayetning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ka'b mundaq dedi. Ya'ni sizlar o bağning meyvelaridan va üzümlaridan yanglar. Meyvening husulini yiqqan kunda, ya'ni yiqqan vaqtda uning o'shirisini ado qilinglar. Bu ayetning ma'nosi haqida Mujahid mundaq deydi. Ya'ni meyvesini yiqqan chaqda sening yiningga miskinlar kelgan bo'lsa, sen ularga meyvedan bergin. Abdurazzaq Mujahidning mundaq deganligidan rivoyat qiladi. Ziraat terganda peqirga bir siqim, o'rganda bir siqim berdi. Ondan peqirlarni o'rimining keyingi ishlarga agishishga yo'l qo'ydi. Ya'ni xaman tepib, hosil olgandan keyinmi uningdan peqirlarga berdi. Saviri İbrahim Naxaining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni peqirlarga ochliqdan bir siqimchilik berdi. Ibn Mubarak Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bundaq berish zakat farz qilinishdan ilgirki ish edi. O chaqda miskinlarga ochliqdan bir siqim, uningdan ulug'iga bir siqim beriladi. Allah Taala ziraat yig'ib, uningdan sadiqa qilmagan kishilarni ayblab va bir bog' egisining ahvolini bayon qilib mundaq dedi. Allah sizlarga nasihat qiladiki, agar mu'min bo'lsanglar, hargiz qayta mundaq so'zlarni qilmanglar. O'ylanmaydiganlar Allah ularni o'z karimi bilan boy qilguncha o'zlarini iffetlik tutsin. Qullaringlardan to'xtam tuzishni tilaydiganlar, ya'ni xo'jasiga muayyan pul, mol to'lash sharti bilan o'zining ado qilinishini tilaydiganlar bilan agar ularning sadoqatini bayqasanglar, to'xtam tuzinglar. Sizlarga Alloh taolo ato qilgan mol-mulkning bir qismini o'zlarini ozod qilishga yordam tariqasida ularga beringlar. Agar sizlarning cho'rilaringlar iffetlik bo'lishni xolasa, bu dunyoning ozg'ini milni deb ularni fohishaga majburlamanglar. Kimki ularni fohishaga majburlaydi ekan, majburlangandan keyin Alloh ularni mag'firat qilguchidir. Ularga rahim qilguchidir. Ya'ni fohishaga majburlanganligi uchun Alloh ularni javobgarlikka tortmaydi. Majburlovchilarni qattiq jazolaydi. Sura Nur 17-oyatdan 33-oyatgacha. Isrofchilikning bayoni to'g'risida. İsrof qilmanglar. Allah haqiqatan isrof qiluvchilarni yoqtirmaydi. Ya'ni sizlar berishda odatdan tashqari berib isrofchilik qilmanglar. Ibn Jurayj mundaq deydi. Bu oyat Sabit ibn Qays ibn Shammas haqida tushgan. Xurmalarini yig'ib, bugun mening qishimga kelganligi odamga xurmadan berman deb, toki kech kirgicha kelganlarga xurmadan berdi. Kech chiqarsa uning xurmadan bir talmi qolmabdi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni tushirdi.
Bu hadisni uningdan Ibn Jarir rivoyat qilgan. Lekin bu oyatning bayon qilish uslubidan qaraganda, oyatning oshkora ma'nosi aql va tanga ziyonli bo'lganligi uchun sizlar yeb ichishda haddidan ko'p yeb ichib isrofxo'rlik qilmanglar deganlik bo'ladi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: "Ey odam bolalari, har namoz vaqtida yoki tavba vaqtida avratinglarni satri qilib turadigan kiyimlarni kiyinglar, yanglar, ichinglar, isrof qilmanglar. Alloh isrof qilguvchilarni haqiqatan yoqtirmaydi." Sura A'rof 31-oyat. İmam Buxoriy bu vaqtda mundaq bir hadisni rivoyat qildi: "Isrofxo'rlik va takabburlik qilmasdan yanglar, ichinglar va kiyinglar." Chorva mollarining manfaatlari to'g'risida Allah chahar paylani, ya'ni to'ga, kala, qo'ylarni, yuk ko'taradiganlarni, bo'g'izlanadiganlarni yaratdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Savri Abdullohning mundaq deganligini rivoyat qildi: Allah Taala to'galardan yuk ortildiganini va kichiklarini yaratdi. Buni Hokim rivoyat qilgan. Abdurahmon ibn Zayd ibn Aslam mundaq dedi: Allah Taala hayvonlarning ichidan sizlar manadiganlarni va go'shini yeb sig'ib ichadiganlarni yaratdi. Masalan, qo'yga yuk ortilmaydi. Uning go'shini yeysizlar, uning yo'ngidan yipincha va silinch qilsizlar. Abdurahmonning bu oyatga bergan bu ma'nosi munosib bir ma'no bo'lib, uni tövendagi oyatlarga kuchlantirdi. Ular bilmamdiki, ular uchun hayvonlarni qudrat qo'limiz bilan xalq etdik. Ular hayvonlarni boshqarib turuvchilardir. Hayvonlarni ularga bo'ysundirib berdik. Ular u hayvonning ba'zisini manadi, ba'zisini yeydi. Sura Yasin 71-72 oyatlar. Chahar paylarda sizlar uchun haqiqatan bir ibrat bor. Sizlarni chahar paylarning qarnidagi mayoq tezakdan va qondan ayrilib chiqqan pokiz va ta'mlik sut bilan sug'uramiz. Alloh sizlarga uyinglarni turalg'i joy qilib berdi. Sizlarga hayvonlarning terilaridan uylarni, chidirlarni qilib berdi. Sizlar ko'chgan kuninglardimi, turgan kuninglardimi uning yeniklikini his qilasizlar. Sizlarga qo'ylarning yo'nlaridan, to'galarning yo'nlaridan, o'chkilarning yo'nlaridan uy jahozlarini, ya'ni sizlar kiydigan va uyinglarni saramjonlashtiradigan ham ma'lum muddatgacha, ya'ni o'lim kelguncha yoki ular ko'nrab tuguncha foydalanadigan narsalarni qilib berdi. Sura Nahl 66-oyatdan 80-oyatgacha. Hayvonlarning go'shini yeyishga va shaytonning orqasiga kirmaslikka buyurganlik to'g'risida Allah sizlarga rizq qilib bergan narsalardan yanglar, ya'ni meva, ziroat va hayvonlarni yanglar. Ularning hammasini Alloh taolo sizlarga rizq qilib yaratib bergandir. Shaytonning orqasiga kirmanglar, ya'ni Alloh taologa yolg'on chaplab, Alloh taolo rizq qilib yaratib bergan meva, ziroat va hayvonlarni o'zlariga harom qilib olgan mushriklarning shaytonga ergashganidek, sizlarmo shaytonning yo'liga va buyruqlariga ergashmanglar. Shayton sizlarga haqiqatan ochiq dushmandir. Ya'ni ey insonlar, shayton sizlarga haqiqatan oshkorlangan bir dushmandir. Alloh taolo shaytonning dushman ekanligi haqida mundaq dedi: Shayton haqiqatan sizlarga dushmandir. Uni dushman tutinglar. Shayton o'zining tavallarini ahli do'zaxdan bo'lishga chaqirdi. Sura Fatir 6-oyat. Lekin shayton ularning yepiqliq avratlarini echitish uchun ularga vasvas qildi. Shayton aytdi: Parvardigoringlarning sizlarga bu daraxtning mevasini yeyishni man'iy qilganligi faqat sizlarning farishta bo'lib ketmasliklaringiz yoki jannatda mangu turib qolmasliklaringiz uchundir. Sura A'rof 20-oyat. Meni qo'yib iblisni va uning avlodini do'st qilib olamsizlar, holbuki ular sizlarga dushmandir. Iblis zolimlar uchun nima degan yomon badal, ya'ni Allohga ibodat qilishning o'rniga shaytonga cho'qinish nima degan yomon. Sura Kaf 50-oyatning bir qismi. Bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarga yeyish halol qilingan 8 xil chahar payni yaratdi. Qo'ydan 2, qo'chqor va sog'liq, o'chkidan 2, tika va urug'achi. Ey Muhammad, mushriklarga aytqinki, Allah qo'y bilan o'chkidan 2 erkakni harom qildimi yoki 2 tishinimi va yoki 2 tishining qo'rishqidagi qo'z bilan o'g'loqnimi? Agar sizlar Allah bularni bizga harom qildi degan so'zinglarda rasul bo'lsanglar, qani menga bilib aytib beringlar. Allah sizlarga to'gidan 2ni, ya'ni erkak bilan tishini, kalidan 2ni, ya'ni erkak bilan tishini yaratdi. Mushriklarga aytqinki, Allah 2 erkakni harom qildimi yoki 2 tishinimi va yoki 2 tishining qo'rishqidagi bo'tloq bilan mo'zaynimi? Yoki Allah buni sizlarga tavsiya qilgan chaqda sizlar hozirmidinglar?
Kishilarni ozdirish uchun bilmay turib Alloh nomidan yolg'on aytgan odamdanmi zolim kishi bormi? Shubhisizki Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Sura An'am 143-144 oyat to'g'risida. Bu islom dini kelishdan burungi davrdagi arablarning nodonligini bayon qilishdir. Ular o'zlariga 4 putliq hayvonlardan bahira, soiba, vasila va ham qatorliqlarni, shuningdek butlariga atab boshqa hayvonlarni, ziroat va mevalarni harom qildi. Allah Taala yuqorida o'zining barangliq va barangsiz bog'larni qilganligini, hayvonlardan minildigan va minilmaydiganlarni yaratganligini bayon qildi. Ondan 4 putliq hayvonlarni qo'y, o'chka, to'ga va kala deb turga ayirib, har bir turining erkak jinsining bo'lganligini bayon qildi. Allah Taala mush hayvonlardan va yoki bu hayvonlarning bolalaridan birarsinimi harom qilmaganligini, balki bularning hammasini insonlarga yeyish, minish, yukartish, sig'ib ichish va undan boshqa har xil foydalanishlar uchun yaratganligini bayon qildi. Allah Taala 4 putliq hayvonlardan 8 xilni yaratganligi haqida mundaq dedi. Hayvonlardan 8 ni, ya'ni to'ga, kala, qo'y va o'chkidan erkak tishi bo'lib jami 8 ni sizlar uchun yaratdi. Sura Zumar 6-oyatning bir qismi. Allah Taolaning yoki ikki tishining qo'rsqidagi qo'zi bilan o'g'loqnimi harom qildimi degan oyati, ular bu hayvonlarning qo'rsaqlaridagi bolalari bizning er kishilarimizga xosdir, bizning xotin kishilarimizga haromdir dedi. Sura An'am 139-oyatning bir qismi. Degan oyatida bayon qilingan mushriklarning so'ziga qarata berilgan radiyadir. Agar sizlar Alloh bularni bizga harom qildi degan so'zinglarda rasul bo'lsanglar, qani menga bilib aytib beringlar. Ya'ni sizlar harom deb gumon qilgan bahira, soiba, vasila, ham va undan boshqa hayvonlarni Alloh taolaning sizlarga qanday harom qilganligini menga ishonchli qilib deb beringlar. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhu maning qo'ydan 2 qo'chqor va sog'liq, o'chkidan 2 tika va urug'chi degan oyatning ma'nosi erkak tishi bo'lib 4 jup hayvon ko'zda tutiladi. Ey Muhammad, mushriklarga aytqinki, Alloh qo'y bilan o'chkidan 2 erkakni harom qildimi yoki 2 tishinimi degan oyatdan men mushu narsalarning hech birini harom qilmadim va yoki 2 tishining qo'rsqidagi qo'z bilan o'g'loqnimi degan oyatdan tug'iladigan hayvondan erkak tishi bir tishi hayvonning qo'rsqida tursa, sizlar qandoq uning ba'sini harom, ba'sini halol qilib olasizlar? Agar sizlar Alloh bularni bizga harom qildi degan so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, qani menga bilib aytib beringlar degan oyatida, ya'ni bularning hammasi haloldir deganlikdir. Deganligini rivoyat qiladi. Allah Taolaning yoki Alloh buni sizlarga tavsiya qilgan chaqda sizlar hozirmidinglar degan oyati mushriklarning Alloh Taolaga bo'xton choplab, shu hayvonning ichidan o'zlariga ba'zilarini harom qilganligi uchun ularni masxara qilishdi. Kishilarni ozdirish uchun bilmay turib Alloh nomidan yolg'on aytgan odamdanmi zolim kishi bormi? Ya'ni ulardan zolim kishi yo'qdir. Shubhisizki Alloh zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Bu oyatning mazmuniga birinchi bo'lib kirdigan kishi Amr ibn Lahi ibn Qawma'adir. Chunki hadislarda kelishicha, u payg'ambarlarning dinini o'zgartgan kishilarning, shundaqla soiba, vasila va ham qatorliqlarni butlariga atagan kishilarning tunjisidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, Makka kuffarlariga aytqinki, sana vahiy qilingan ahkomlarning ichida o'zi o'lib qolgan narsa yoki eqib chiqqan qon va yoki cho'shqa go'shti, cho'shqa nejis yemekliklariga odatlanganlik uchun cho'shqa go'shti paskinidir va Allohdan g'ayrining ismi aytilib bo'g'izlangan gunoh moldan g'ayrini har qanday odam uchun harom ko'rmayman. Kimki ulardan, ya'ni yuqorqi harom qilingan narsalardan noiloj va ixtiyorsiz holda hayotini saqlab qolgudek yesa, hech gunoh bo'lmaydi. Chunki Parvardigoring mag'firat qilg'uchidir, bandalariga mehribondir. Sura An'am 145-oyat to'g'risida. Harom qilingan narsalarning bayoni to'g'risida. Allah Taala bandisi va payg'ambar bo'lgan Muhammad alayhissalomni Allah Taolaga bo'xton choplab, ularga Alloh rizq qilib bergan narsalarni o'zlariga harom qilgan kofirlarga mundaq deyishni buyurdi.
Ey Muhammad, Mekke kuffarlariga aytqinki, sana vahiy qilingan ahkomlar ishida o'z o'lib qolgan narsa yoki eqib chiqqan qon va yoki cho'chqa go'shi, cho'chqa nejis yemekliklarga odatlanganlik uchun cho'chqa go'shi paskinidir. Va Allohdan g'ayrining ismini aytilib bo'g'izlangan gunoh moldan g'ayrini har qanday odam uchun harom ko'rmayman. Ya'ni men mushu hayvonlardan boshqa bir hayvonni harom deb qaramayman. Bu oyat mushu ma'nosiga asosan bu oyatda bayon qilingan narsalarni bayon qilib kelgan Sura Maidaning oyati. Harom qilingan hayvonlarning tafsiloti Sura Maida 3-oyat. Sura Maidaning 3-oyatida bayon qilindi. Va hadislar bu oyatning ma'nosini bekor qilg'uchi hisoblandi. Yoki eqib chiqqan qon. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatoda mundoq deydi: qonlarning ichidan faqat eqib chiqqan qonlar harom qilindi, lekin go'shtlarga yo'qib qolganlar qonlar harom emasdir. Umayyid Sufyandan Amr ibn Dinarning mundoq deganligini rivoyat qildi: Men Jabir ibn Abdullohga kishilar payg'ambar alayhissalomning Xaybarda yerlik eshakning go'shtlarini yeyishdan to'sqanligidan gumon qilishdi dedim. Jabir ibn Abdullah payg'ambar alayhissalomning yerlik eshakning go'shtini yeyishdan to'sqanligini Hakam ibn Amr rivoyat qilgan edi. Lekin uningga Ibn Abbos unumay, bu oyat harom qilingan narsalar ichida yerlik eshak yo'q demoqchi. Ey Muhammad, Mekke kuffarlariga aytqinki, sana vahiy qilingan ahkomlar ichida o'z o'lib qolgan narsa yoki eqib chiqqan qon va yoki cho'chqa go'shi, cho'chqa nejis yemekliklarga odatlanganlik uchun cho'chqa go'shi paskinidir va Allohdan g'ayrining ismi aytilib bo'g'izlangan gunoh moldan g'ayrini har qanday odam uchun harom ko'rmayman degan oyatni o'qidi, dedi. Bu Buxoriy va Abu Davudda rivoyat qilingan. Abu Bakr ibn Mardavi va Hakim ibn Abbas radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qildi: Islom kelishdan burungi davrdagi kishilar nurg'un narsalarni yeydi va nurg'un narsalarni pokiza emas deb yemaydi. Ondan Alloh taolo payg'ambarni avatib, uningga kitobni tushirib, kitobida o'zi halol qilingan va harom qilingan narsalarni bayon qilib berdi. Shuningga Alloh taolo halol qilgan narsa halol, harom qilingan narsa harom bo'ladi. Allah Taala halol haromlikni aniq bayon qilmagan narsalar bo'lsa, esa gunoh bo'lmaydigan narsalardir deb bu so'zni dalillab tuvandagi oyatni o'qidi. Ey Muhammad, Mekke kuffarlariga aytqinki, sana vahiy qilingan ahkomlar ichida o'z o'lib qolgan narsa yoki eqib chiqqan qon va yoki cho'chqa go'shi, cho'chqa nejis yemekliklariga odatlanganlik uchun cho'chqa go'shi paskinidir va Allohdan g'ayrining ismini aytilib bo'g'izlangan gunoh moldan g'ayrini har qanday odam uchun halol, harom ko'rmayman. Buni Abu Davud rivoyat qilingan. Imom Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qildi: Zam'aning qizi Savdaning bir qo'yi o'lib qolganda, u ey Allohning payg'ambari, qo'y o'lib qoldi dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Nemishqa uning terisini ilib olmadinglar?" dedi. Savda, "O'lib qolgan qo'yning terisini ilib olamdiq" dedi. Payg'ambar alayhissalom, Alloh taolo ey Muhammad, Makka kuffarlariga aytqinki, sana vahiy qilingan ahkomlar ichida o'z o'lib qolgan narsa yoki eqib chiqqan qon va yoki cho'chqa go'shi, cho'chqa nejis yemekliklarga odatlanganlik uchun cho'chqa go'shi paskinidir va Allohdan g'ayrining ismini aytib bo'g'izlangan gunoh moldan g'ayrini har qanday odam uchun harom ko'rmayman dedi. Sizlar uning terisini yemaysizlar, uning terisini ashlab foydalansanglar bo'ladi dedi. Shuning bilan savdo odam avatib, u qo'yning terisini so'ydirib, kelib ashlatqizib, uningdan bir tulum yasatqizdi. U hatto u tulumni ko'nrab ketgucha ishlatdi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Nasa'iy shundoq rivoyat qilgan. Kimki ulardan, ya'ni yuqorqi harom qilingan narsalardan noiloj va ixtiyorsiz holda hayotini saqlab qolgudek yesa hech gunoh bo'lmaydi. Ya'ni kimki Alloh taolo mushu oyatda haromligini bayon qilgan hayvonlarning go'shtlaridan yeyishga majbur bo'lib qilib, bek to'yg'icha yemay, faqat jinini saqlab qolgudek yeysi bo'ladi. Chunki Parvardigoring mag'firat qilg'uchidir, bandalariga mehribondir. Ya'ni Alloh taolo majburlikdan harom qilingan narsadan jinni saqlab qolgudek yegan kishini kechirib etkichidir va uningga mehribonlik qilg'uchidir. Bu vaqtdagi bayonlar Sura Baqaraning 173-oyatining tafsirida bayon qilingan edi.
Bu yerda bu oyatni bayon qilishdagi maqsad bo'lsa, o'zlarining xato qarashlari bilan bahira, soiba, vasila, ham va shuningdek hayvonlarni o'zlariga harom qilib olgan mushriklarga raddiya berish uchundir. Shunga Alloh taolo payg'ambari Alloh taolo vahiy qilgan narsalarning ichida shu hayvonlarning harom ekanligini ko'rmaganligini, harom qilingan narsalar faqat mushu oyatlar bayon qilingan o'lik eqib chiqqan qon, cho'shq go'shi va Alloh taolodan boshqasining nomi tilga ilib bo'g'izlangan hayvondan iborat ekanligini, bulardan boshqasining harom emas, balki esa gunoh bo'lmaydiganligini bayon qilishga buyurdi. Hamda shundoq bo'lgan ekan, sizlar qandoqmi uni harom deb gumon qilasizlar? Alloh taolo uni harom qilmagan tursa, sizlar nimaga asosan uni harom qilib olasizlar deyishga buyurdi. Bismillahirrohmanirrohim. Yahudilarga tom tuyoqliq, ya'ni to'ga qushqa o'xshash, och tuyoqliq bo'lmay tom tuyoqliq bo'lgan hayvonlarning hammasini harom qildik. Ularga kal qo'ylarning do'mbistiki yoki uchaylaridagi yoki so'nkiga chaplishoqliq yog'laridan boshqa yog'larini harom qildik. Bu ularning payg'ambarlarni o'ldirish, jazoni qilish, kishilarning mol-mulki nohaq yavlish qatorliq zulmlar tufaylidan ularga bergan jazoimizdir. Biz albatta bergan xabarlarimizda rostchilmiz. Sura An'am 146-oyat to'g'risida. Yahudilarning zulm qilganligi uchun aslida halol narsaning ularga harom qilinib ketganligi to'g'risida. Yahudilarga tom tuyoqliq, ya'ni to'ga qushqa o'xshash och tuyoqliq bo'lmay, tom tuyoqliq bo'lgan hayvonlarning hammasini harom qildik. Ya'ni to'ga qush, g'oz va o'rdaklarga o'xshash tom tuyoqliq hayvonlarni va qushlarni yahudilarga harom qildik. Ularga kal qo'ylarning dumbistiki yoki uchaylaridagi yoki so'nkiga chaplishoqliq yog'laridan boshqa yog'larini harom qildik. Sudi harom qilingan yog'lar bo'lsa, qirinlarga chaplashib turadigan ichmoy va bo'rak miyidir. Bizmi buni harom deb qaraymiz dedi. Ibn Jurayj mundaq dedi: Quyruq miyi, put, yampash, bosh va ko'z so'nklariga chaplashib turadigan maylar haloldir. Bu ularning payg'ambarlarni o'ldirish, jazoni qilish, kishilarning mol-mulki nohaq yavlish qatorliq zulmlar tufaylidan ularga bergan jazoimizdir. Ya'ni mush qiyinchilik ularning zulm qilganligi va bizning buyruqlarimizga qarshilik ko'rsatganligi uchun ularga bergan jazoimizdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Yahudilarning qilgan haqsizliklari, ya'ni zulmi va qilgan gunohlari nurg'un kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni Allohning diniga kirishdan to'sqanliklari, cheklangan jazonini olganliklari va kishilarning pul mollarini haq yeganliklari uchun ularga ilgari halol qilingan pokiz narsalarni harom qildik. Ularning ichidan kofir bo'lganlarga qattiq azob hozirladik. Sura Nisa 160-161-oyatlar. Biz albatta bergan xabarlarimizda rostchilmiz, ya'ni biz ularga bergan jazolarimizda adildirmiz. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Ya'ni ey Muhammad, biz shu narsalarni ularga harom qildik deb sana bergan xabarlarimizda albatta rostchildirmiz. Ish ularning gumon qilganidek Yaqub alayhissalom u narsalarni o'zligiga harom qilgan emasdir deganlik bo'ladi. Yahudilarning hilisi va Alloh taolaning ularga la'nat qilganligi to'g'risida. Ibn Abbos mundaq dedi: Ömer ibn Xattob radhiyallohu anhuga Sarmarining haroq sotganlik xabarlari yetkazildi. Ömer Alloh taolo Samariga la'nat qilsin, u payg'ambar alayhissalomning Alloh taolo yahudilarga la'nat qilsin, ularga charu mollarning ba'zi maylari harom qilingan edi. Ular uni eritib sotdi deganligini bilmamdikina dedi. Buni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu Makka fath qilingan yili men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan edim. Haqiqatan Alloh taolo va uning payg'ambari haroq, o'lik, cho'shqa va butlarni setishni harom qildi. Ondan sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, o'z o'lib qolgan mollarning maylarining hukmini bizga deb bergan, chunki u maylar bilan terilar va kiyimlarning yog'ochlari maylandi. Kishilar uni ko'ydirib chiroq yoqadi" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Yo'q, uni ishiltish haromdir" deb tuvandik hadisni bayon qildi. Alloh taolo yahudilarga la'nat qilsin. Ularga hayvonlarning dumi maylari harom qilingan edi. Ular uni eritib setib pulni yedi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Tirmiziy, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim.
Ey Muhammed, agar ular ya'ni Yahudilar seni inkor qilsa, sen Parvardigoringlar qilmishinglar uchun sizlarni oldirib jazolamganlikdan keng rahmat egisidir. Allohning rahmatiga mag'rur bo'lmanglarki, Allohning azobi gunohkor qavmdan qaytarilmaydi degan. Sura An'am 147-oyat to'g'risida. Allah Taala ey Muhammed, mushriklar, Yahudilar va shularning o'xshashlaridan bo'lgan kofirlar, ya'ni sana qarshilik ko'rsatuvchilar agar seni inkor qilsa, sen ularga Parvardigoringlar qilmishinglar uchun sizlarni oldirib jazolamganlikdan keng rahmat egisidir degan. Ya'ni bu ularni Allah Taolaning keng rahmatini izlashga va payg'ambariga ergashishga rag'batlantirishdir. Allah'ның rahmetiga mag'rur bo'lmanglarki, Allah'ның azobi gunohkor qavmdan qaytarilmaydi degin. Bu ularning payg'ambarlarning tuganchisi bo'lgan Muhammad alayhissalomga qarshilik ko'rsatishdan ogohlantirishdir. Alloh taolo Qur'oni Karimda rag'batlantirish bilan ogohlantirishni ko'plagan ahvollarda bir yerda keltirdi. Tövəndəki ayətlərmə bunun qatarıdındır. Ey Muhammed, ularga aytqinki, Allah sizlərinin üstünlərdən Nuh və Lut alayhissalamның qavmiga Ashabul Filga əvətilgən azabqa oxşaş, yoki ayğınlar astidan Fir'avn və Qarunlarga əvətilgən azabqa oxşaş azab əvətishga, yoki sizlarni pirqalar qilib aralashtirib, ya'ni urushqa selib biranglarning azobini tetishga qodirdir. Ular düşənsin deb ayetlərimizni türlü şəkildə qandaq bayan qıldıqalığımızға qaragın. Sura An'am 65-ci ayet. Parvardigoring haqiqatan ularni mag'firat qiladi. Parvardigoring gunohlarga cho'mib tavba qilmaganlarni shak shubasiz qattiq jazolaydi. Ey Muhammad, Sura Hijr 49-50-ci ayet. Sura Ra'd 6-ci ayetning bir qismi. Ey Muhammed, mening mümin bendelerimge xabar qilginki, men to'lim mag'firat qilg'uchiman, nihoyatda rahim qilg'uchiman. Mening azobim qattiqdir. Sura Hijr 49-50 oyatlar. Allah gunohni mag'firat qilg'uchidir, tavbani qabul qilg'uchidir. Allohning azobi qattiqdir. Sura G'afir 3-oyatning bir qismi. Parvardigoringning jazosi shak shubasiz qattiqdir. Allah xaloyiqni haqiqatan yo'qdan bor qiladi. Ya'ni o'lgandan keyin ularni tirildirdi. Allah mümin bandalarning gunohini mag'firat qilg'uchidir. Ularni do'st tutquchidir. Sura Buruj 12-oyatdan 14-oyatgacha. Bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Mushriklar agar Allah xolisa edi, biz va ota-bobolarimiz sherik keltirmaydik va hech narsani harom qilmaydik deydi. Ulardan burunqi kishilar toki bizning azobimiz nazil bo'lib, azobimizni tetag'anga qadar o'zlarining payg'ambarlarini mushundoq, ya'ni mushriklar seni inkor qilgandek inkor qilgan edi. Ularga aytdinki, so'zinglarning rostligiga pokitanglar. Bo'lsa, bizga chiqarib ko'rsatinglar. Sizlar faqat gumong'ila asoslansizlar. Allohga faqat yolg'onni choplaysizlar. Ey Muhammad, aytqinki, sizlarning pokitanglar bo'lmasa, Allohning aniq pokiti bor. Agar u xolisa hammanglarni albatta hidoyat qiladi. Ey Muhammad, ularga Alloh buni harom qildi deb guvohlik beradigan guvohchilaringlarni chaqirib kelinglar degan. Agar ular hozir bo'lib yolg'ondan guvohlik bersa, ularga qo'shilib guvohlik bermagin. Chunki u butunlay yolg'ondir. Bizning oyatlarimizni inkor qilgan va oxiratga ishonmaydiganlarning nafs xohishlariga ergashmagin. Ular Parvardigoringga sherik keltirdi. Sura An'am 148, 149, 150 oyat to'g'risida. Xatolikni bayon qilish va uning berilgan raddiya to'g'risida. Mushriklar agar Allah xolisa edi, biz va ota-bobolarimiz sherik keltirmaydik va hech narsani harom qilmaydik deydi. Bu Allah Taolo bayon qilgan bir maydon munozirdir. Mushriklar o'zlarining sherik keltirishlarida va o'zlaricha hayvonlarni harom qilib olgan ishlarida tayangan bir shubhisidir. Chunki Allah Taolo ularning keltirgan sheriklarini va ba'zi hayvonlarni o'zlariga harom qilib olganliklarini bilib turguchidir. Allah Taala bizning hammamizga iymon ato qilish, biz bilan kufrlikning o'ttirisida to'saq bo'lish bilan o'zgartishga qodir turibmi, uni o'zgartmadi. Shunga bu ishlarning Allah Taolaning xohishi, irodasi va roziligi bilan bo'lganligini ko'rsatib beradi. Shuning uchun mushriklar agar Allah xolisa edi, biz va ota-bobolarimiz sherik keltirmaydik va hech narsani harom qilmaydik dedi.
Allah Taala bu vaqt mundaq deydi. Ular marhamatlik Allah xolisa biz ularga, ya'ni farishtalarga cho'qinmaydiq dedi. Sura Zuhruf 20-oyatning bir qismi. Mushriklar mubada Allah xohlagan bo'lsa, biz va bizning ota-bobolarimiz Allohni qo'yib hech narsa ibodat qilmagan bo'ladiq. Allah harom qilmagan, ya'ni Allohning hukmisiz hech narsani harom qilmagan bo'ladiq dedi. Sura Nahl 35-oyatning bir qismi. Ulardan burunqi kishilar toki bizning azobimiz nozil bo'lib, azobimizdan tetiganga qadar o'zlarining payg'ambarlarini mushundoq, ya'ni mushriklar seni inkor qilgandek inkor qilgan edi. Ya'ni bulardan ilgirki kishilarmo mushu shubhi bilan ezib ketgan edi. Bu o'rinsiz bo'lgan xato pakitdir. Agar bu pakit to'g'ri bo'lsa edi, albatta Alloh taolo ularga o'zining azobini tetitmagan, ularni halok qilmagan, ularga payg'ambarlarni orqa-orqadan avatmagan va intiqom elishning ta'min tetitmagan bo'ladi. Alloh taolo payg'ambarini mushundoq deyishga buyurdi. Ularga aytganki, so'zinglarning rostligiga, pakitlarga bo'lsa bizga chiqarib ko'rsatinglar. Pakitinglar bo'lsa bizga chiqarib ko'rsatinglar. Ya'ni o'zinglarning hozirgi holatida Alloh taolaning sizlardan rozi ekanligiga biror pakitinglar bo'lsa, uni bizga ko'rsatib bayon qilib oshkorlanglar. Sizlar faqat gumon qila asoslansizlar. Ya'ni sizlar faqat quruq xiyol va xato e'tiqodlarga asoslansizlar. Allohga faqat yolg'onni choplaysizlar. Allah Taala payg'ambar alayhissalomni mundaq deyishga buyurdi. Ey Muhammad aytqinki, sizlarning pakitinglar bo'lmasa, Allohning aniq pakiti bor. Ya'ni Alloh taolaning xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlashida, xohlagan kishini ozdirib o'tishida o'zining cho'ng hikmati va aniq pakiti bordir. Agar u xohlasa hammanglarni albatta hidoyat qiladi. Ya'ni bularning hammasi Alloh taolaning qudrati, xohishi va xolishi bilan bo'lgandir. Bu ishlarning hammasi Alloh taolaning xohishi bilan bo'lsa-mu, lekin Alloh taolo mu'minlardan rozi bo'lib, kofirlarni yomon ko'rdi. Alloh taolo agar o'zi xohlasa, barliq kishilarni to'g'ri yo'lda bo'lganligi haqida mundaq deydi. Agar Alloh xohlasa, albatta ularni hidoyatga birlashtiradi. Sura An'am 35-oyatning bir qismi. Agar Parvardigoring xohlasa idi, albatta yer yuzidagi kishilarning hammasi iymon etadi. Sura Yunus 99-oyatning bir qismi. Agar Parvardigoring xohlasa edi, butun odamlarni albatta bir ummat, ya'ni bir dinda qiladi. Ular din to'g'risida davomli ixtilof qilishquchilardir. Faqat Parvardigoringning rahmatiga erishganlar buningdan mustasno. Allah ularni shuning uchun, ya'ni ixtilof uchun yaratdi. Parvardigoringning men cho'qib butun jinlar va insonlar bilan do'zaxni to'shqizaman degan so'zi aniq belgilandi. Sura Hud 118-119-oyatlar. Zakhak mundaq deydi. Allah taolaga asiylik qilgan kishining asiylik qilishida hech qanday bir pakiti yo'qdir. Lekin Allah taolaning bandalari ustida ochiq dalil pakiti bordir. Ey Muhammad, ularga Allah buni harom qildi deb guvoh beradigan guvohchilarni chaqirib kelinglar degan. Ya'ni sizlar harom qilgan va bu vaqtda Allah taolaga bo'xton choplagan bu narsani Allah taolaning harom qilganligiga guvohlik beralaydigan guvohchilarni chaqirib kelinglar. Agar ular hozir bo'lib yolg'ondan guvohlik bersa, ularga qo'shilib guvohlik bermagin. Chunki u butunlay yolg'ondir. Chunki ular faqat yolg'ondan guvohlik berdi. Bizning oyatlarimizni inkor qilgan va oxiratga ishonmaydiganlarning nafs xohishlariga ergashmagin. Ular Parvardigoringga shirik keltirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, sizlar kelib anglanglar. Allah haram qilgan narsalarni sizlarga o'qib beray. Sizlar Allohga hech narsani shirik keltirmanglar. Ota-onanglarga yaxshilik qilinglar. Nomrodlikdan qo'rqib balanglarni o'ltirmanglar. Biz ularga va sizlarga rizq beramiz. Oshkora va yo'shiri yomon ishlarga yaqin kelmanglar. Allohning amriga xiloflik qilib nahaq odam o'ltirmanglar. Haqliq ravishda o'ltirish buningdan mustasno. Sizlarning tushunishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Sura An'am 151-oyat to'g'risida. 10 nasihat to'g'risida. Imom Davud Avdi ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Kimki payg'ambar alayhissalomning oxirgi mezgildagi vasiyatlarini bilmoqchi bo'lsa, Alloh taolaning aytganki, sizlar kelib anglanglar. Alloh harom qilgan narsalarni sizlarga o'qib beray. Sizlar Allohga hech narsani shirik keltirmanglar. Ota-onanglarga yaxshilik qilinglar. Namratlikdan qo'rqib balanglarni o'ltirmanglar. Biz ularga va sizlarga rizq beramiz. Oshkora va yo'shirin yomon ishlarga yaqin kelmanglar. Allohning amriga xiloflik qilib, nohaq odam o'ltirmanglar. Haqiqiy ravishda o'ltirish buningdan mustasno. Sizlarning tushunishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Yetimning milini toki u balog'atga yetganga qadar uningga eng foydali usulda tasarruf qilinglar. O'lchamni va tarozini to'g'ri qilinglar. Hech qanday odamning kuchi yetmaydigan ishga taklif qilmaymiz. So'z qilgan, hukm chiqargan yoki guvohlik bergan chig'inglarda adil bo'linglar. Hukm chiqarilgan yoki guvohlik berilgan odam tuqqaninglar bo'lgan taqdirdami Alloh berilgan ahdiga vafo qilinglar. Ibrat ilishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda manglar. Noto'g'ri yo'llarda mangmanglar. Ular sizlarni Allohning yo'lidan ayiruvchidir. Allohning amrini tutib do'zaxdan saqlanishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi degan oyatlarini o'qisin. Hakim ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Sura An'amda ma'nilari ochiq bo'lgan oyatlar bordir. Bular Qur'on Karimning asosidir deb yuqoridagi oyatlarni o'qiganligini rivoyat qiladi. Hakim Ubada ibn Samit radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom qaysonlar 3 ishda men bayat qilsizlar deb aytqinki, sizlar kelib anglanglar. Allah haram qilgan narsalarni sizlarga o'qib beray. Sizlar Allohga hech narsani sharik keltirmanglar. Ota-onalarga yaxshilik qilinglar. Namratlikdan qo'rqib balanglarni o'ltirmanglar. Biz ularga va sizlarga rizq beramiz. Oshkora va yo'shirin yomon ishlarga yaqin kelmanglar. Allohning amriga xiloflik qilib, nohaq odam o'ltirmanglar. Haqli ravishda o'ltirish buningdan mustasno. Sizlarning tushunishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi degan oyatni o'qidi. Ondan kimki mushu vasiyatlarga amal qilsa, uningga mukofot berish Alloh taolaning ustiga bo'ladi. Kimki bu vasiyatlardan birorga amal qilmay qolsa, shuning bilan Alloh taolo uni dunyoda biror yomonlik bilan tutgan bo'lsa, bu uning amal qilmagan gunohiga kaforat bo'ladi. Kimniki Alloh taolo dunyoda biror yomon ish bilan tutmay, oxiratga kechiktirgan bo'lsa, uning ishi Alloh taologa topshiriladi. Alloh taolo xolisa uni azoblaydi, xolisa kechirib o'tadi dedi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolo payg'ambar Muhammad alayhissalomga: "Ey Muhammad, o'zlarining buzuq qarashlari va shaytonning ozdirishlari bilan Alloh taolodan boshqasiga ibodat qilgan, Alloh taolo rizq qilib bergan narsalarni harom sanagan va faqirlikdan qo'rqib bolalarini o'ltirib o'tgan mushriklarga aytqinki, sizlar kelib anglanglar. Alloh harom qilgan narsalarni sizlarga o'qib beray. Ya'ni sizlar kelinglar. Men sizlarga Parvardigoringlar harom qilgan narsani bayon qilib beray. Mening bu bayonim hargizmo gumonga asoslangan bo'lmasdan, balki Alloh tarafidan bo'lgan bir vahiy va buyruq bilan bo'lgandir. U vasiyatlar tuvandikilardan iboratdir. Shirik keltirishdan to'sqanlik to'g'risida. Sizlar Allohga hech narsani shirik keltirmanglar. Ya'ni men sizlarga Alloh taologa hech narsani shirik keltirmanglar deb vasiyat qilaman. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Jibril kelib, sening ummatingdan kimki Alloh taologa hech narsani shirik keltirmay o'lib ketsa, u jannatga kiradi deb xush bishorat berdi. Men agar u kishi zina qilgan va o'g'irlik qilgan bo'lsa-mu jannat kiramdi dedim. Jibril u zina qilgan va o'g'irlik qilgan bo'lsa-mu jannat kiradi dedim. Men yana u zina qilgan va o'g'irlik qilgan bo'lsa-mu jannat kiramdi dedim. Jibril u zina qilgan va o'g'irlik qilgan bo'lsa-mu jannatga kiradi dedi. Imom Ahmad va Tirmizi Abu Zar radhiyallohu anhudan hadis quddusda payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo: "Ey odam bolasi, agar sen menga duo qildiganlar va mendan umid qildiganlar bo'lsang, men sendan o'tilgan gunohlarni cho'qim kechiraman. U gunohlaring har qancha ko'p bo'lsa-mu, men uningga parvo qilmayman. Agar oldimga men shirik keltirmaylar, zimin to'shqichi gunoh bilan kelsangmi, meni oldimga zimin to'shqichi mag'firat, ya'ni kechirim qilish bilan boraman. Sen osmonning qahriga yetguncha xatolik o'tkazib, ondan mendan xatoligingning kechirilishini tilasang, men kechiraman" dedi.
Bu hadisni Alloh taolaning Alloh o'ziga biror narsaning shirik keltirilishini, ya'ni mushrik gunohini albatta mag'firat qilmaydi. Buningdan boshqani Alloh o'zi xohlagan odamga mag'firat qiladi. Kimki Allohga shirik keltirdi ekan, u haqiqatan qattiq azg'an bo'ladi. Sura Nisa 116-oyat degan oyatni kuchlantirdi. Imom Muslim Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu nang mundoq deganligini rivoyat qildi. Kimki Alloh taologa hech narsani sherik keltirmay o'lib ketsa, jannatga kiradi. Bu vaqt kelgan oyat va hadislar nihoyat ko'pdir. Zina qilish, aroq ichish, o'g'irlik qilish o'xshash cho'ng gunohlarni qilgan bo'lsa-mu, Alloh taologa sherik keltirmagan bo'lsa, u kishi mo'min hisoblanib jannatga kiradi. Lekin u shu gunohlarning hisobini bermaydi deganlik emas. U gunohlarining hisobini berganda Alloh taolo xolis uni kechirib jannatga kirgizadi, xolis do'zaxga kirgizib, gunohini tartib bo'lguncha do'zaxda azoblab, ondan jannatga chiqaradi. Ota-onaga yaxshilik qilishga buyurganlik to'g'risida. Ota-onalarga yaxshilik qilinglar. Ya'ni ota-onalarga yaxshilik qilishga buyurayman va tavsiya qilaman. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Parvardigoring faqat uningga o'zigina ibodat qilishinglarni va ota-onalarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Sura Isro 23-oyatning bir qismi. Alloh taolo ko'p hollarda o'ziga bo'ysunish bilan ota-onaga yaxshilik qilishni buyurgan buyruqlarini bir yerda keltirdi. Tuvandagi oyatda mo shundoq kelgan: Ey inson, menga va ota-onangga shukr qilgin. Oxir qaytadigan joy mening dargohimdir. Agar ota-ona seni sen bilmaydigan narsani menga shirik keltirishga zo'rlasa, ularga itoat qilmagin. Ularga dunyoda yaxshi muomalada bo'lgin. Ya'ni sening dining ziyon yetmaydigan asosiy yaxshilik qilgin. Menga taat bilan qaytgan odamning yo'liga ergashgin. Anda mening dargohimga qaytsizlar. Sizlarga qilmishinglarni aytib beraman. Sura Luqman 14-15-oyatlar. Bu oyatda Alloh taolo ota-ona mushrik bo'lgan bo'lsa-mu, ularga yaxshilik qilishga buyurdi. O'z vaqtida biz Isroil avlodidan Allohdan boshqaga ibodat qilmaslikka, ota-onaga, xish-aqrabolarga, yetimlarga, miskinlarga yaxshilik qilishga, kishilarga yaxshi so'z qilishga, namoz o'tashga, zakot berishga ahd oldik. Sura Baqara 83-oyatning bir qismi. Buning o'xshash oyatlar nihoyat ko'pdir. Imom Buxoriy va Muslim ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomdan qaysi amal ibodat eng yaxshi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom vaqtida o'qilgan namoz deb javob berdi. Qaysi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom ota-onaga yaxshilik qilish dedi. Andincho dedim, payg'ambar alayhissalom Alloh yo'lida jihad qilish dedi. Ibn Mas'ud payg'ambar alayhissalom bularni menga so'zlab berdi. Agar buningdanmi ko'p savol so'ragan bo'lsam, u savollarimga javob bergan bo'ladi dedi. Bolalarni o'ltirib o'tishdan to'sqanlik to'g'risida. Alloh taolo yuqorida ota-onalarga yaxshilik qilishni tavsiya qilgan edi. Uningga uloblab bu yerda bolalarga yaxshilik qilishga buyurib, namratlikdan qo'rqib balanglarni o'ltirmanglar. Biz ularga va sizlarga rizq beramiz dedi. Bundoq deyishga sabab kishilar shaytonning ularni shundoq qilishga qiziqtirganidek bolalarini o'ltirib o'tdi. Ularning ba'zilari qizlarini nomusdan qo'rqib tirik ko'msa, namratlikdan qo'rqib ba'zilari o'g'il bolalarini o'ltirib o'tdi. Shunga Imom Muslim va Buxoriy Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda mundoq keldi. Abdullah ibn Mas'ud payg'ambar alayhissalomdan Men payg'ambar alayhissalomdan qaysi gunoh eng cho'ng deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom seni yaratgan Allohga sherik keltirganliging deb javob berdi. Men ondan cho'ng dedim, payg'ambar alayhissalom balangning sen bilan birga tamoq yeyishidan, ya'ni uning tamoq yeyishi bilan peqir bo'lib qilishingdan qo'rqib uni o'ltirib o'tishing dedi. Men ondan qolsa dedim, payg'ambar alayhissalom qo'shnining ayoli bilan zina qilishing deb ondan ular Allohga ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Alloh harom qilgan nohaq odam o'ltirish ishini qilmaydi, zina qilmaydi degan oyatni o'qidi. Sura Furqon 68-oyatning bir qismi. Alloh taolo kambag'allikdan qo'rqib bolalarini o'ltirmaslik haqida mundoq dedi. Kambag'allikdan qo'rqib bolalaringlarni o'ltirmanglar. Ularning va sizlarning rizqinglarni biz beramiz. Ularni o'ltirish haqiqatan cho'ng gunohdir. Sura Isro 31-oyat.
Ya'ni sizlar kelgusida faqir bo'lib qolishdan qo'rqib ularni o'ltirmanglar. Ularning rizqini biz beramiz. Alloh taolo bu oyatda bolalarga bek ko'ngil bo'lganlikdan ularga rizq berishni ota-onasidan baldur keltirdi. Ya'ni sizlar ularga tamoq yeydigan sababi bilan o'zinglarning faqir bo'lib qolishidan qo'rqmanglar. Chunki ularga rizq berish Alloh taolaning ishidir. Ammo bu yerda ota-onaga haqiqatan faqirlik yetgan bo'lg'achqa Alloh taolo nomrodlikdan qo'rqib balanglarni o'ltirmanglar, biz ularga va sizlarga rizq beramiz degan oyatida sizlarga deb ota-onani boladan avval keltirdi. Chunki faqirlik holatidagi ota-onaga oldin rizq berish muhimdir. Haqiqatini Alloh taolo bilguchidir. Oshkora va yoshirin yomon ishlarga yaqin kelmanglar. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Ey Muhammad, ularga aytqinki, Parvardigorim oshkora va yoshirin yomon ishlarning hammasini, gunohlarni, kishilarga nohaq chaqilishni, Allohning sheriki bo'lishqa, Alloh hech qanday dalil tushirmagan narsalarni Allohga sherik keltirishni, o'zinglar bilmaydigan narsalarni Alloh nomidan qalaymaqon so'zlashni harom qildi. Sura Arab 33-oyat. Yuqoridagi oyatning ma'nosi oshkora va yoshirin gunohlarni tark etinglar. Sura An'am 120-oyatning bir qismi degan oyatni tafsiliy bayon qilgan edi. Imom Buxoriy va Muslim ibn Mas'ud radhiyallohu anhu din payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taoladan bakra kundashlik qilg'uchi yo'qdir. Shunga Alloh taolo oshkora va yoshirin yomon ishlarni harom qildi. Abdul Malik ibn Umayr Mughira radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Said ibn Ubada: agar men ayolim bilan bir kishining yomon ish qilib turganligini ko'rsam, u kishini qilishning besi bilan uraman dedi. Uning shundoq deganligi payg'ambar alayhissalom yetganda payg'ambar alayhissalom: sizlar Saidning kundashligining qattiqligidan hayron qolamsizlar. Allohning nomi bilan qasamki, mening kundashligim Saidnikidan qattiqdir. Alloh taolo mendanmi bakrak kundashlik qilguchidir. Shunga Alloh taolo oshkora va yoshirin yomon ishlarni harom qildi dedi. Nahaq odam o'ltirishdan to'sqanlik to'g'risida Allohning amriga xiloflik qilib nahaq odam o'ltirmanglar. Haqliq ravishda o'ltirish buningdan mustasno. Odam o'ltirish cheklangan oshkora va yoshirin yomon ishlarning qatoriga kirsimi, Alloh taolaning buni bu yerda ayrim bayon qilishi bu ishni qilmaslikka qilingan tavsiyani texim kuchlantirish uchundir. Imom Buxoriy va Muslim ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Allohdan boshqa bir ilohning yo'qligiga, mening Allohning payg'ambar ekanligimga guvohlik aytgan tövendagi 3 turli kishidan boshqa bir musulmonning qinini to'kish halol bo'lmaydi. Bu 3 turli kishi bo'lsa, turmushga chiqib bo'lib zina qilgan, nahaq odam o'ltirgan va islom dinini tashlab musulmonlar sebidan chiqib ketgan kishidir. Shuningdek, musulmonlar bilan tinchlik kelishimi tuzgan kofirlarni o'ltirishmi cheklandi. Bu haqda Imom Buxoriy Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Kimki kelishim tuzgan kofirdan birini o'ltirsa, jannatning purqini turiy olmaydi. Halbuki jannatning purqi 40 yillik musobadan turiladi. Imom Tirmiziy va Ibn Majah Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Kimki Alloh va uning payg'ambarining kepilligiga o'tgan bir kelishim tuzguchi kofirni o'ltirsa, u haqiqatan Alloh taolaning kepilligini buzgan bo'ladi. Shuning bilan jannatning purqini turiy olmaydi. Halbuki jannatning purqi 70 yillik musobadan turiladi. Sizlarning tushunishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Ya'ni bu Alloh taolaning buyruqlarini va to'sqan ishlarini tushunishinglar uchun Alloh taolo sizlarga vasiyat qilgan ishlardandir. Bismillahirrohmanirrohim. Yetimning melini taki u balog'atga yetgunga qadar uningga eng foydali usulda tasarruf qilinglar. O'lchamni va tarozini to'g'ri qilinglar. Hech qanday odamni kuchi yetmaydigan ishga taklif qilmaymiz. Söz qilgan, hukm chiqargan yoki guvohlik bergan chig'inglarda adil bo'linglar. Hukm chiqarilgan yoki guvohlik berilgan odam tuqqaninglar bo'lgan taqdirdami Allohga berilgan ahdiga vafo qilinglar. Ibrat elishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Sura An'am 152-oyat to'g'risida. Yetimlarning milliy yevilishning haromligi to'g'risida. Ata ibn Said ibn Jubayrdan Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi.
Allah Taala zulm qilib yetimlarning mol-mulkini nahaq yavaldiganlar shubhisizki qo'rsqiga qiyomat kuni yinib turadigan o'tni yavalgan bo'ladi. Ular yinib turgan o'tqa, ya'ni do'zaxga kiradi. Sura Nisa 10-oyat. degan oyat tushganda yenida yetim bolalari bor kishilar ularning yemak-ichmaklarini o'zlarining yemak-ichmaklaridan ayirdi. Shuning bilan yetimlar tamoqlarini yeb bo'lolmay oshirib qo'yishga boshladi. Yetimlarga igdorchilik qiluvchilar eshib qolgan tamoqlarni saqlab qo'yatdi. Yetimlar u tamoqlarni ba'zida yeydi, ba'zida u tamoqlar buzilib qolatdi. Ularga bu ish og'ir kelib, payg'ambar alayhisalomning qishig'i kelib hol etdi. Shuning bilan Alloh taolo: "Ey Muhammad, ular sendan yetimlar to'g'riliq so'rashudi. Aytqinki, tarbiyalash, mollarini o'stirib, ularni tuzash yaxshidir. Ular bilan ularga foydali bo'lgan ravishda aralashib yashasanglar, u chaqda ya'ni ularga qarindoshlarcha muomala qilinglar. Ular sizlarning diniy qarindishinglardir. Alloh yetimlarning ishlarini buzg'uchi va tuzg'ichini bilib turadi." Sura Baqara 220-oyatning bir qismi degan oyatni nozil qildi. Ondan ular yetimlarning yemak-ichmaklarini o'zlarininkiga qo'shib etdi. Bu Abu Davud rivoyat qilgan. O'lcham tarozida adil bo'lishga buyurganlik to'g'risida. O'lchamni va tarozini to'g'ri qilinglar. Ya'ni Alloh taolo ilm setimda adillik qilishga buyurib va adil bo'lmaganlarga tahdid silib mundaq deydi: O'lchamda va tarozida kam beruvchilarga voy. Ular kishilardan o'lchab olganda to'liq oladi. Kishilarga o'lchab yoki tortib bergan chaqda kam beradi. Ular buyuk bir kunda tirildirganligiga ishonmamdi. U kunda insonlar olamlarning Parvardigorining huzurida tik turadi. Sura Mutaffifin 1-oyatdan 6-oyatlargacha. Allah Taala ummatlarning ichidan o'lcham va tarozda kam beradigan bir ummatni halok qilib etdi. Hech qanday odamni kuchi yetmaydigan ishga taklif qilmaymiz. Ya'ni kimki haqni berish va elishda adil bo'lish uchun tirishgan bo'lsa-mu, yanala xatolikdan saqlanolmagan bo'lsa, buningga hech gunoh yo'q. Guvohlikda adil bo'lishga buyurganlik to'g'risida. Söz qilgan, hukm chiqargan yoki guvohlik bergan chig'inglarda adil bo'linglar. Hukm chiqarilgan yoki guvohlik berilgan odam tuqqaninglar bo'lgan taqdirdami, bu oyatning ma'nosi tövendagi oyatlarning ma'nosiga o'xshashdir. Ey mu'minlar, Allohning haqlarini ado qilishga tirishinglar. Adillik bilan guvohlik beringlar. Alloh taolo kishilarni tuqqan va yot kishilarga Sura Maida 8-oyatning bir qismi. Allah Taala kishilarni tuqqan va yot kishilarga muomalada adil bo'lishga buyurdi va hamma insonni har qanday ahvolda va har qanday vaqtda adil bo'lishga buyurdi. Allah Taolaga bergan ahdiga vafo qilishga buyurish to'g'risida. Allohga berilgan ahdiga vafo qilinglar. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi Alloh sizlarga tavsiya qilgan vasiyatlarga vafo qilinglar. Vafo qilish bo'lsa, Alloh sana buyurgan ishda va to'sgan ishda Alloh taolaga bo'ysunishingdir. Alloh taolaning kitobi bo'lgan Qur'on Karim va uning payg'ambarining sunnatiga amal qilishingdir. Mana bu Alloh taolaga berilgan ahdiga vafo qilishdir. İbret ilishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Sizlar ibret ilib buningdan ilgari qilayotgan qilmishinglardan yenishinglar uchun Alloh sizlarga bularni tavsiya qiladi. Sizlarni bularga buyuruydi va sizlarning bu ishlarni qilishinglarni ta'kidlaydi deganlikdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda meninglar, noto'g'ri yo'llarda ma'manglar. U sizlarni Allohning yo'lidan ayiradi. Allohning amrini tutib do'zaxdan saqlanishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Sura An'am 153-oyat to'g'risida. To'g'ri yo'lga ergashishga buyurish va xato yo'llardan to'sish to'g'risida. Ali ibn Abu Talha ibn Abbasning Alloh taolaning noto'g'ri yo'llarida ma'manglar, ular sizlarni Allohning yo'lidan ayiradi va sizlar dinni barpo qilinglar, dinda tabrikchilik qilmanglar. Sura Shura 13-oyatning bir qismi. Degandek oyatlarning ma'nosi haqida Alloh mu'min bandalarini birlashishga buyurdi. Ularni ixtiloflashish, bo'lgunchilik qilishdan to'sdi. Ularga ilgari o'tgan kishilarni faqat Allohning dini to'g'risida jidal majra, talash tortishlarni qilganligi uchun o'zining ularni halok qilganligidan xabar berdi deganligini rivoyat qiladi.
Bu oyatlarning ma'nosini Mujahid va boshqalarmi shuningdek bayon qildi. Imom Ahmad Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom qo'li bilan bir yerga tuz chiziq chizib, bu Allohning to'g'ri yo'lidir dedi. Ondan u chiziqning o'ng so'l tarafiga chiziqlarni chizib, bu yo'llarning har birida uningga kirishga chaqirib turadigan shaytonlar var yo'llardir deb, bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda manglar, noto'g'ri yo'llarni mangmanglar. Ular sizlarni Allohning yo'lidan ozdirib o'tadi degan oyatni o'qidi. Bu hadisni Hokim shunday rivoyat qilgan. Imom Ahmad ibn Humayd Jabirning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalomning qishida o'ltirdik. Payg'ambar alayhissalom oldidagi yerga bir chiziq chizib, bu Alloh taolaning yo'lidir dedi. Ondan o chiziqning o'ng so'l tarafiga ikkidan chiziq chizib, bu shaytonning yo'lidir dedi. Ondan qo'lini o'ttirdagi chiziqning ustiga qo'yib, bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda menglar, noto'g'ri yo'llarni mangmanglar. Ular sizlarni Allohning yo'lidan ayiradi. Allohning amrini tutib do'zaxdan saqlanishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi degan oyatni o'qidi. Ibn Jarir mundoq rivoyat qiladi. Bir kishi Ibn Mas'uddan tuz yo'l degan nima deb so'radi. Ibn Mas'ud u tuz yo'l biz Muhammad alayhissalomdan uning ustida ayrilgan, u yo'lning bir uchi jannatga tutishadigan, u yo'lning o'ng so'l taraflarida yo'ldan o'tgan odamlar kirishga chaqiruvchilar chaqirib turadigan kichik yo'llari bo'lgan bir yo'ldir. Kimki shu kichik yo'llarga kirib qolsa, u yo'llar uni do'zaxga yetkazadi. Kimki tuz yo'lning ustida mangsa, u yo'l uni jannatga olib boradi deb Alloh taolaning bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda menglar, noto'g'ri yo'llarni mangmanglar. Ular sizlarni Allohning yo'lidan ayirib o'tadi degan oyatni o'qidi. Imom Ahmad Navas ibn Sam'adin payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo to'g'ri yo'lga bir misol keltirdi. Bu misolning tafsiloti mundoqdir. Bir to'g'ri yo'l bo'lib, u to'g'ri yo'lning ikki tarafida ichilgan eshiklar bo'lgan tom bor. Eshiklarga pardalar tortilgandir. Cho'ng yo'lning eshikining oldida ey kishilar, hammanglar bu tuz yo'lga kiringlar, bo'linib ketmanglar deb tovlab turadigan birisi bordir. Yo'lning ustida yana bir chaqiruvchi bordir. İnsan yo'lning ikki tarafidagi tomlarga bekitilgan eshiklarning birarsining pardasini ochmoqchi bo'lsa, yo'l ustidagi u chaqiruvchi voy sana, uni ichib solma. Agar sen uni ichib qolsang, uning ichiga kirib ketib qolasan deydi. Cho'ng yo'l bo'lsa islomdir. Ikki tom bo'lsa Alloh taolaning belgilab bergan belgilamalaridir. Eshiklar bo'lsa Alloh taolaning harom qilib cheklagan ishlaridir. Cho'ng yo'lning eshikning oldidagi chaqiruvchi bo'lsa Alloh taolaning kitobi bo'lgan Qur'on Karimdir. Yo'l ustidagi chaqiruvchi bo'lsa, har bir musulmon kishining dilidagi Alloh taolaning nasihat qilg'uchisidir. Bu hadisni Nasa'iy va Tirmiziy qatorliqlar rivoyat qilgan. Bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda menglar, noto'g'ri yo'llarda mangmanglar. Ya'ni Allohning yo'li mening yo'lim deb birlik uslubi bilan xato yo'llar, noto'g'ri yo'llarda deb ko'plik uslubi bilan keltirildi. Chunki haq degan birdir, noto'g'ri ko'pdir. Ya'ni noto'g'rilik ko'pdir. Haqning bir noto'g'rilikning ko'p bo'lganligini tövendagi oyatlarda ko'rib olgan bo'ldi. Allah müminlərinin egisidir. Ularni kufrning zulmidan iymonning yorug'ligiga chiqaradi. Kafirlarning egisi shaytondir. Ular iymonning yorug'ligidan gumrohlikning qorong'uligiga chiqariladi. Ayni shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Sura Baqara 257-oyat to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim. Ondan ular, ya'ni Isroil avlodi o'z Parvardigoriga muloqot bo'lganligiga ishonsin deb, yaxshilik qilgan odamga beradigan ne'matimizni mukammallashtirish, Isroil avlodining diniy ishlarida ehtiyojli bo'lgan har bir narsani tafsiliy bayon qilish, Isroil avlodini hidoyat qilish va ularga rahmat qilish yuzidan Musoga kitob, ya'ni Tavrat ato qildik. Bu biz nazil qilgan Qur'on muborak kitobdir. Allohning rahmatini umid qiluvchilardan bo'lish uchun uningga ergashinglar. Uningga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Sura An'am 154-155-oyat to'g'risida. Tavrat bilan Qur'onni madiylash to'g'risida. Alloh taolo yuqorida bu mening to'g'ri yo'limdir, shu yo'lda menglar degan oyatda Qur'onni maqtab o'tgan edi. Orqadinlar bu yerda Tavrat va Tavrat berilgan payg'ambarni maqtab mundoq dedi. Musoga kitob, ya'ni Tavrat ato qildik. Alloh taolo ko'plagan o'rinlarda Qur'on bilan Tavratni bir yerda bayon qilib keladi. Tövendagi oyatlarda shundoq bayon qilingandir.
Qur'ondan ilgari Musoning kitobi, ya'ni Tavrat ahli jahonga peshvo va rahmat edi. Bu arab tilidagi kitobdir. Ilgirki kitoblarni tasdiq qilg'uchidir. Sura Ahqob 12-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, aytqinki, Musa ilib kelgan va kishilarga nur, hidoyat bo'lgan kitobni kim nazil qildi? O kitobni parcha-parcha qog'ozlarga ko'chirib, bir qismini oshkorlab, ko'p qismini yoshirsizlar. Ey Yahudilar, sizlarga o'zinglar va ota-bobonglar bilmagan narsalarni bildirdi. Bu Qur'onni Alloh nazil qildi. Sura An'am 91-oyatning bir qismi. Ularga biz vahiy qilgan haqiqat nazil bo'lgan chaqda ular uningga, ya'ni Muhammad alayhissalomga, nemishqa Musoga berilgan mo'jiz berilmadi dedi. Ular ilgirki Musoga berilgan mo'jizni inkor qilmadimi? Ular Tavrat bilan Qur'on bir-birini tasdiq qiladigan sehrdir dedi. Ular biz haqiqatan ikki kitobning har birini inkor qilg'uchimiz dedi. Sura Qasas 48-oyat. Allah jinlar to'g'risida xabar bergan oyat edimi, shunday bayon qildi. Ular aytdi: "Ey qavmimiz, haqiqatan biz Musodan keyin nazil bo'lgan, uningdan ilgirki kitoblarga uyg'un keladigan, haq dinga va to'g'ri yo'lga boshlaydigan kitobni, ya'ni Qur'onni tingshidik." Sura Ahqob 30-oyat. Ondan ular, ya'ni Isroil avlodi, o'z Parvardigoriga muloqot bo'lganligiga ishonsin deb, yaxshilik qilgan odamga beradigan ne'matimizni mukammallashtirish, Isroil avlodining diniy ishlarida ehtiyojli bo'lgan har bir narsani tafsiliy bayon qilish, Isroil avlodini hidoyat qilish va ularga rahmat qilish yuzidan Musoga kitob, ya'ni Tavrat ato qildik. Ya'ni biz Musoga u o'zining shariatida ehtiyojli bo'lgan hamma narsalarni to'liq o'z ichiga olgan Tavratni berdik. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Biz uning uchun Tavrat taxtlariga Isroil avlodi dinda muhtoj bo'lgan o'z nasihat, diniy ahkomlarning hammasini tafsiliy yozdik." Sura Ahrob 145-oyatning bir qismi. Yaxshilik qilgan odamga beriladigan ne'matimizni mukammallashtirish, ya'ni yaxshi amallarni qilgan, bizning buyruqlarimiz bo'yicha mangan va bizga bo'ysungan kishilarga mukofot berish yuzidan biz Tavratni Musoga ato qildik. Yaxshi ish qilgan kishilarning mukofotining yaxshi bo'lganligi to'g'risida Alloh taolo mundaq deydi: "Yaxshi ish qilguvchi faqat yaxshi mukofotga erishadi." Sura Rahmon 60-oyat. O'z vaqtida Ibrohimni Parvardigori bir qancha amrlar, ya'ni shariat takliflari bilan sinadi. Ibrohim ularni bajo keltirdi. Alloh uningga seni cho'qim kishilarga dinda peshvo qilaman dedi. Ibrohim mening bir qism avlodimni peshvo qilsang dedi. Allah mening peshvo qilish ahdimga zolimlar, ya'ni kofirlar erisholmaydi dedi. Sura Baqara 124-oyat. Ular kulpatlarga sabr qilgan, bizning oyatlarimizga jazman ishongan chaqda ulardan bir qism kishilarni bizning amrimiz bilan to'g'ri yo'l ko'rsatadigan peshvolar qildik. Sura Sajda 24-oyat. Allah taolaning ondan ular, ya'ni Isroil avlodi, o'z Parvardigoriga muloqot bo'lganligiga ishonsin deb, yaxshilik qilgan odamga beradigan ne'matimizni mukammallashtirish uchun Isroil avlodining diniy ishlarida ehtiyojli bo'lgan har bir narsani tafsiliy bayon qilish, Isroil avlodini hidoyat qilish va ularga rahmat qilish yuzidan Musoga kitob, ya'ni Tavrat ato qildik degan oyatida o'zining Muso alayhissalomga tushirgan kitobini madiladi. Bu biz nazil qilgan Qur'on muborak kitobdir. Allohning rahmatini umid qilguvchilardan bo'lish uchun uning ergashinglar. Uningga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Bu Qur'onga ergashishga qilingan bir da'vatdir. Alloh taolo bandalarini o'zining kitobiga qiziqtirdi. Ularni kitobni tushunishga, uning amal qilishga va kishilarni uning tarbiyaga chaqirishga buyurdi. Alloh taolo o'zining kitobini uning ergashgan va amal qilgan kishi uchun dunyo oxiratda barakatli bo'lganligi bilan sifatladi. Chunki u kitob Alloh taolaning mahkam arg'amchisidir. Bismillahirrohmanirrohim. Mening Qur'on nazil qilishim sizlarning faqat bizdan ilgirki ikki toifaga, ya'ni Yahudilar va Nasoralarga kitob nazil qilingan, ularning o'qigan kitoblaridan bizning zodi xabarimiz yo'q demasliklaringiz uchundir. Yoki sizlarning agar bizga kitob nazil qilingan bo'lsa, biz albatta ulardan ortiq hidoyat topgan bo'lardik demasliklaringiz uchundir. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan haqiqat, pokit, hidoyat va rahmat nazil bo'ldi.
Allohning oyatlarini inkor qilgan va ulardan yuz o'rgan kishidanmi zolim odam bormi? Bizning oyatlarimizdan yuz o'rganlarni ularning yuz o'rganliklari uchun qattiq azob bilan jazolaymiz. Sura An'am 156-157 oyat to'g'risida. Qur'onning maxluqotlar ustidagi Alloh taolaning pokiti ekanligi to'g'risida. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi sizlarning faqat bizdan ilgirki ikki toifaga, ya'ni Yahudilar va Nasoralarga kitob nozil qilingan demasliklar uchun biz bu kitobni tushirdik deganlikdir dedi. Ya'ni Alloh taolaning Qur'on Karimni nozil qilishi kishilarning iymon etganliklari uchun ko'rsatadigan ba'no sabablariga yo'l qo'ymasligi uchundir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ularning qilgan ishlari, ya'ni kufri va gunohlari tufaylidan ularga biror azob kelsa, Parvardigorimiz bizga biror payg'ambar avatgan bo'lsang eding, sening oyatlaringga agshatdiq va mo'minlardan bo'ladiq demasliklar uchun seni ularga payg'ambar qilib avatdiq. Sura Qasas 47-oyat. Ularning o'qigan kitoblaridan bizning zodil xabarimiz yo'q demasliklar uchun, ya'ni ular bizning tilimizda so'zlamaganligi uchun biz ularning degan so'zini tushunolmadik. Ham biz ularning ahvolidan xabarsiz ekanmiz demasliklar uchun bu kitobni tushirdik. Yoki sizlarning agar bizga kitob nozil qilingan bo'lsa, biz albatta ulardan ortiq hidoyat topgan bo'lardik demasliklar uchun, ya'ni bizning bu kitobni tushirishimiz sizlarning agar bizgami ularga tushirilgan kitob tushirilgan bo'lsa, biz ulardan bekroq to'g'ri yo'lda bo'ladiq deb bahona sabab ko'rsatishinglarga yo'l qoldirmaslik uchundir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ular o'zlariga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelsa, har qanday ummatga qaraganda eng hidoyat topquchi bo'lganliklari bilan qattiq qasam ichishdi. Ularga ogohlantiruvchi kelgan chaqda hidoyatdan texim yiroq bo'lishdi. Sura Fatir 42-oyat. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan haqiqatan pokit hidoyat va rahmat nozil bo'ldi. Ya'ni haqiqatan sizlarga arab millatidan bo'lgan payg'ambar Muhammad alayhissalomning tili orqali Alloh taolo tarafidan katta bir Qur'on keldi. U Qur'onda halol va haromning bayoni bordir. U Qur'on dillarga hidoyatdir. Uning agashgan va uning buyruqlari bilan manganlarga u Qur'on Alloh taolo tarafidan bo'lgan bir rahmatdir. Allohning oyatlarini inkor qilgan va ulardan yuz o'rgan kishidanmi zolim odam bormi? Ya'ni payg'ambar ilib kelgan shu Qur'ondan foydalanmagan, uningga agashmagan va uningdan boshqasidan voz kechmagan, balki kishilarni Alloh taolaning oyatlariga agashishdan to'sgan kishidanmi bakrak o'ziga o'zi uvol qilg'uchi bormi? Bismillahirrohmanirrohim. Ular faqat o'lim faristalarining yoki Parvardigoringning quyoshning mag'ribdan chiqishidan iborat ba'zi alomatlarining kelishini kutadi. Parvardigoringning ba'zi alomatlari kelgan kunda ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Sizlar o'zingizlarga kelgan ishlarni kutinglar, bizmi albatta kutamiz degan. Sura An'am 158-oyat to'g'risida. Iymon etish va tavba qilishni keyinga tortgan odamga qilingan tahdid to'g'risida. Alloh taolo kofirlarga, payg'ambarlarga qarshilik ko'rsatganlarga, o'zining oyatlarini inkor qiluvchilarga va to'g'ri yo'ldan to'sqanlarga tahdid silib mundoq deydi: ular faqat o'lim faristalarining yoki Parvardigoringning quyoshning mag'ribdan chiqishidan iborat ba'zi alomatlarining kelishini kutadi. Parvardigoringning ba'zi alomatlari kelgan kunda ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Ya'ni aytgan iymonning foydasiz bo'lishi qiyomat bo'lishdan burun qiyomatning alomatlaridan birini ko'rgan chaqda bo'lgan ishdir. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: quyosh hatto o'zi o'ltirgan yer g'arbdan chiqmoqcha qiyomat bo'lmaydi. Kishilar quyoshning g'arbdan chiqqanligini ko'rganda iymon etadi. Mana bu ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Ya'ni mana bu bo'lgan bir vaqtdir, foydasiz bo'lgan vaqtdir. Ibn Jarir Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: quyoshning
qayta chiqishi, Dajjalning chiqishi va zamindan chiqadigan bir hayvondan iborat uchish maydoniga kelganda ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Bu hadisni Imom Ahmad rivoyat qilgan. Imom Ahmadning qilgan rivoyatida tutun maydonga kelganda degan so'zmi bor. Imom Ahmad Amir ibn Jarirning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Marvon Madinadagi chig'ida kishilarga qiyomat haqida so'zlab beryotdi. Buni anglash uchun musulmonlardan 3 kishi Marvonning qishig'iga kelib o'ltirdi. Marvon so'zini davom qilib, qiyomatning birinchi alomati Dajjalning chiqishidir dedi. Shuning bilan u 3 kishi Abdullah ibn Amirning qishig'iga kelib, uningga qiyomatning alomatlari haqida Marvondan anglaganlarini so'zlab berdi. Abdullah ibn Amir o mening payg'ambar alayhissalomdan bu vaqtda yodlab olganlarimdan birini so'zlamabdi. Payg'ambar alayhissalom qiyomatning alomatlari haqida qiyomatning birinchi alomati quyoshning patgan yerdan chiqishidir va zamindan chiqadigan hayvonning chashka vaqtida chiqishidir. Bu ikkisidan qaysi afzal bo'lib chiqsa, yana biri uning orqadan chiqadi degan edi. Abdullah ibn Amir burunqi samoviy kitoblarni o'qigan kishi edi. U so'zini davom qilib mundaq dedi: Men quyoshning patgan yerdan chiqishini eng burun bo'ladi deb gumon qilaman. Chunki quyosh har qatim patganida arashning tegiga kelib sajda qilib qayta chiqish uchun Alloh taoladan ruxsat so'raydi. Alloh taolo uning qayta chiqishiga ruxsat beradi. Ondan Alloh taolo quyoshni patgan yerdan chiqaradigan vaqt kelganda kun burunqideklar arashning ostiga kelib sajda qilib qayta chiqish uchun Alloh taoladan ruxsat so'raydi. Uningga javob berilmaydi. Ondan quyosh chiqish uchun yana qayta ruxsat so'raydi. Uningga yana javob berilmaydi. Shu kechidan Alloh xohlagan bir muddat o'tgandan keyin quyosh mubodo o'ziga Alloh tarafidan ruxsat berilgan taqdirdami chiqadigan joyga sharqqa o'z vaqtida yetib bora olmaydiganligini tunib yetadi. Ey Parvardigorim, mening bu yerdan kishilarga chiqib berishim uchun sharq naqadar yiroq deydi. Upuq xuddi chembardek bo'lgan quyosh chiqishga qayta ruxsat so'raydi. Shu chaqda quyoshqa sen mush o'rnidan chiqqan deyiladi. Shuning bilan u patgan yeridan chiqadi deb Abdullah tuvandek oyatni o'qidi. Parvardigoringning ba'zi alomatlari kelgan kunda ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Buni Imom Muslim, Abu Davud va Ibn Majah rivoyat qilgan. Parvardigoringning ba'zi alomatlari kelgan kunda ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Ya'ni shu kuni kafir iymon etsa, aytgan iymoni qabul qilinmaydi. Ammo u kundan burun iymon etgan, amal ibodatlarining yaxshi bo'lsa, u kishi katta bir yaxshilik ustida bo'lgan bo'ladi. Agar u kishi gerçi iymon etgan bo'lsa-mu, lekin amal ibodatlarini yaxshi bo'lmay, shu kuni tavba qilgan bo'lsa, tavbasi qabul qilinmaydi. Yuqorida so'zlab o'tilgan hadislarda-mu shunday bayon qilindi. Sizlar o'zingizlarga keladigan ishlarni kutinglar. Bizmi albatta kutamiz degan. Bu kafirlarga iymon etishni va tavba qilishni, u ishlar foyda qilmaydigan bir vaqtga kechiktirgan kishilarga qattiq bir tahdiddir. Bu vaqt bo'lsa qiyomatdan yaqinlashib qolganligi va uning alomatlarining oshkorlanishiga boshlaganligi uchun quyosh botgan yeridan chiqqan vaqtdir. Bu vaqtda aytilgan iymonning foyda bermaydiganligi haqida Alloh taolo mundaq deydi: Ular, ya'ni Makka kuffarlari faqat qiyomatning ularga tuyuqsiz kelishini kutadi. Shubhisizki, qiyomatning alomatlari keldi. Ularga qiyomat kelganda ular qandoqmi vaz-nasihat oladi? Ya'ni bu vaz-nasihat alganlıqning foydasi bo'lmaydi. Sura Muhammad 18-oyat. Ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda biz bir Allohga iymon etdik, biz burun Allohga sherik qilgan butlarni inkor qildik dedi. Bizning azobimizni ko'rgan chaqda aytgan iymonning ularga foydasi bo'lmadi. Sura G'afir 84-85-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Dinda bo'lgunchilik qilib turli firqalarga ayrılganlardan sen ada judasan. Ularning ishi faqat Allohga xosdir. Ya'ni Allohning boshqarishidir. Keyin ya'ni oxiratda Alloh ularning qilmishlarini o'ziga aytib beradi. Sura An'am 159-oyat to'g'risida. Bo'linib ketishni ayblash to'g'risida.
Mujahid, Qatada, Zakhak va Sudi qatorliqlar bu oyat Yahudi va xristianlar haqida tushgan dedi. Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Muhammad alayhissalom payg'ambar qilinib avatilishdan burun Yahudi va xristianlarning har biri o'zaro ixtiloflashib bir necha guruhlarga bo'linib ketdi. Muhammad alayhissalom payg'ambar qilinib avatilganda Alloh taolo uningga dinda bo'lgunchilik qilib turli firqalarga ayrilganlardan sen adajudasan degan oyatni nozil qildi. Bu oyatning Alloh taolaning dinda bo'lgunchilik qilib dinga qarshilik qilganlarga umumiy ekanligi nihoyat aniqdir. Chunki Alloh taolo o'zining dinni barliq dinlardan ustun qilish uchun payg'ambar Muhammad alayhissalomni hidoyat va to'g'ri din bilan avatdi. Uning dini hech qanday ixtilof va bo'linish bo'lmagan mukammal bir dindir. Kimki uningda bo'lgunchilik va ixtilof paydo qilsa, u ozg'unlik, havoyi havasga berilgan va gumrohlik ichida qolgan guruhlardek bir guruh qoladi. Bir guruhda qoladi. Chunki Alloh taolo payg'ambarini shu guruhdagilarning qilmishlaridan judo qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Alloh sizlarga dindan Nuhqa tavsiya qilgan narsani, sana, ya'ni Muhammad alayhissalomga biz vahiy qilgan narsani, Ibrohimga va Musoga va Isoga biz tavsiya qilgan narsani bayon qildi. Sizlar dinni barpo qilinglar, dinda tabriqchilik qilmanglar. Sura Shura 13-oyatning bir qismi. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Biz payg'ambarlar guruhi bir ota va boshqa onalarning bolalardirmiz. Dinimizning asosi bir, lekin har bir payg'ambar elib kelgan shariat ahkomlari farqlidir. Bizning dinimiz birdir. U din to'g'ri yo'l ustida bo'lish, barliq payg'ambarlar buyurgandek shirk yo'q bir Alloh taologa ibodat qilish va payg'ambarlarning tuganchisi bo'lgan Muhammad alayhissalomning shariatini ching tutishdan iboratdir. Har qanday bir ish buningga qarshi bo'lsa, u ish gumrohlik, nodonlik va havoyi havaslardan hisoblanadi. Barliq payg'ambarlar buningdan judodir. Sen judosan. Ularning ishi faqat Allohga xosdir, ya'ni Allohning boshqarishidir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Mu'minlar Yahudiylar, yulduzlarga cho'qinuvchilar, Nasoralar, Majusiylar, ya'ni atashparastlar va mushriklar uchun qiyomat kuni Alloh haqiqatan hukm chiqaradi. Ya'ni Alloh taolo mu'minlar bilan mazkur 5 firqa orasida to'g'ri hukm chiqarib, mu'minlarni jannatga, kuffarlarni do'zaxga kirgizadi. Alloh haqiqatan hamma narsani ko'rib turg'uchidir. Sura Haj 17-oyat. Ondan Alloh taolo qiyomat kuni chiqaradigan hukmda o'zining mehribon va adil ekanligini bayon qilib mundoq dedi: Bismillahirrohmanirrohim. Biror yaxshilik qilgan odam 10 hassa ortiq savobga ega bo'ladi. Biror yomonlik qilgan odamga faqat uning yomonligiga barobarla jazo beriladi. Ularga zulm qilinmaydi. Sura An'am 160-oyat to'g'risida. Bir yaxshilikning 10 hassa qilinib, bir yomonlikning faqat o'zida yezildiganligi to'g'risida. Alloh taolaning bu oyati yaxshi qilganlar qilgan yaxshiligidan obdonroq mukofotga erishadi. Sura Naml 89-oyatning bir qismi. Degan oyatida kelgan mukofotning qanchalik ekanligi mujmal bo'lgan mazmunni tafsiliy bayon qilib keldi. Hadislarmi yuqorqi oyatda bayon qilingan mazmunni bayon qilib keldi. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning hadis qudsida mundoq deganligini rivoyat qiladi: Haqiqatan aziz va ulug' bo'lgan Parvardigoring nihoyat mehribondir. Kimki bir yaxshilikni qilishga niyat qilib, uni qilmagan bo'lsa, uningga bir yaxshilik yeziladi. Agar u kishi u yaxshilikni qilsa, uningga u yaxshilikdan uning niyatining xolisligiga qarab 10 hessadan 700 hessagacha va uningdan ko'p yeziladi. Kimki bir yomonlik qilishga niyat qilib, uni qilmagan bo'lsa, uningga bir yaxshilik yeziladi. Agar u kishi niyat qilgan yomonlikni qilgan bo'lsa, uningga bir yomonlik yeziladi yoki Alloh taolo uni xolis kechirib o'tadi. Halok bo'luvchilar halokat yo'liga butunlay kirib ketguchidir. Bu hadisni Imom Buxoriy, Muslim va Nasa'iy rivoyat qildi.
İmam Ahmed Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning hadis quddisida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo mundoq deydi: Kimki bir yaxshi ish qilsa, uningga 10 hassa yaxshilik va yoki uningdan ortiq beraman. Kimki bir yomonlikni qilsa, uningga shu bir yomonlik yeziladi yoki uni kechirib o'taman. Kimki zimin to'shqida xatolik qilib, ondan men bilan menga hech nimani sherik qilmagan holda uchratsa, men uningga zimin to'shqicha mag'firat ato qilaman. Kimki menga bir g'irich yaqinlasa, men uningga bir gaz yaqinlashaman. Kimki menga bir gaz yaqinlasa, men uningga bir g'olat yaqinlashaman. Kimki menga mangib kelsa, men uningga yugurib boraman. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Bilginki bir kishining yomonligini qilishga niyat qilib bo'lib, uni qilmay tashlab o'tishi 3 turlik bo'ladi. Birinchisi, u kishi o gunoh ishni qilishni faqat Alloh taolo uchun tashlaydi. Mana buningga bir yaxshilik yozildi. Chunki u gunoh ishni qilmay tashlaganlik bo'ladi. Bir yaxshi amal va yaxshi bir niyat hisoblandi. Shuning uchun uningga bir yaxshilik yozildi. Ba'zi hadislarda Alloh taolaning u kishi qilmoqchi bo'lgan u yomon ishni faqat mening uchun tashladi deganligi bayon qilingan. Ikkinchi, u kishi o gunohni qilishni unutib qilib, parvosizlikdan qilmay tashlab qo'ydi. Buning uchun u kishiga yaxshilikmi, yomonlikmi yozilmaydi. Chunki u kishi qilmasligida biror yaxshilikni niyat qilmadi, ham u yomonlikni qilmadi. Uchinchisi, u kishi gunoh ishni qilishning barliq sabablarini qilib, gunoh ishga yiqilish bo'lgandan keyin u gunoh ishni qilishga imkoniyati yor bermay tashlaydi. Bu shu gunohni qilganlik hisoblandi. Buni tuvandagi hadisning mazmunidan ko'rilishga bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom ikki musulmon bir-biriga qarshi qilishlari bilan uchrasa, o'ltiruvchi va o'ltiriluvchi do'zaxda bo'ladi dedi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, o'ltiriluvchiga do'zaxga kirsin, o'lguchi nima uchun do'zaxga kiradi?" dedi deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Chunki u o'zining shu qarindishini o'ltirishga herisman edi" dedi. Abu Qasim Tabrani Abu Malik Ash'ariydan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. O'qilgan bir juma namozi keyingi juma va undan keyin kelgan 3 kungacha bo'lgan oraliqda juma o'qigan shu kishidan qilinib qolgan kichik gunohlarga kaforat bo'ladi. Chunki Alloh taolo biror yaxshilik qilgan odam 10 hassa ortiq savobga ega bo'ladi dedi. Abu Zar radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki har oyda 3 kun ro'za tutsa, hamma vaqtda ro'za tutgan hisoblanadi. Bu hadisni Imom Ahmad, Nasa'iy va Ibn Majah rivoyat qildi. Bu hadisni Imom Tirmiziy tuvandagi so'zni qo'shib rivoyat qildi. Alloh taolo mushuni tasdiqlab o'zining kitobida biror yaxshilik qilgan odam 10 hassa ortiq savobga ega bo'ladi degan oyat nozil qildi. Har bir kunning ro'zasi 10 kun ro'za tutgan barobar bo'ladi dedi. Bu vaqtda kelgan hadis va asarlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, bu mushriklarga aytganki, Parvardigorim meni to'g'ri yo'lga, ya'ni to'g'ri dinga, botil dinlardan to'g'ri dinga buralgan Ibrohimning diniga boshladi. Ibrohim mushriklardan emas edi. Ey Muhammad, aytganki, mening namozim, qurbonliqim, hayotim va mamotim, dunyoda qilgan yaxshiliklarim va toat ibodatlarim olamlarning Parvardigori Alloh uchundir. Allohning sheriki yo'qdir. Men mushuninga, ya'ni yolg'iz Allohga xolis ibodat qilishga buyurildim. Men musulmonlarning avvaliman. Sura An'am 161, 162, 163 oyat to'g'risida. Islom dinining to'g'ri yo'l ekanligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambarlarining ichidagi eng hurmatli payg'ambari Muhammad alayhissalomni egri to'qayliq yo'q, tuz yo'lga boshlaganligidan iborat, uningga ato qilgan ne'matlaridan xabar berishga buyurib mundoq dedi. Ey Muhammad, bu mushriklarga aytganki, Parvardigorim meni to'g'ri yo'lga, ya'ni to'g'ri dinga, botil dinlardan to'g'ri dinga buralgan Ibrohimning diniga boshladi. Ibrohim mushriklardan emas edi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: O'zini ahmoq qilganlardan boshqa kim Ibrohimning dinidan yuz o'riydi? Sura Baqara 130-oyatning bir qismi. Allohning yo'lida pul milonlar bilan, jinonlar bilan taqtonlarning yetishicha jihad qilinglar. Allah diniga yordam berishga ummatlar orasidan sizlarni tanladi. Eng mukammal shariat va ulug' payg'ambarni sizlarga xos qildi. Sizlarga dinda hech qanday mushkullikni qilmadi. Sizlar taqat qila olmaydigan ishlarni qilishga taklif qilmadi. Bu otanglar Ibrohimning dinidir. Bu to'g'ri din bo'lganligi uchun uni mahkam ushlanglar. Sura Haj 78-oyatning bir qismi.
İbrahim haqiqatan yaxshi xislatlardan o'zlashtiruvchi peshvo. Allohga itoatman, botil dinlardan haq dinga burilg'uchi, ya'ni haq dinga e'tiqod qilg'uchi edi. U Allohga shirik keltiruvchilardan emas edi. İbrahim Allohning ne'matlariga shukr qilg'uchi edi. Alloh uni payg'ambarlikka tanladi va uni to'g'ri yo'lga boshladi. Onunğa dunyoda yaxshilik ato qildik. Shek shubsizki oxiratda u yaxshilar qatorida bo'ladi. Ondan sana batil dinlardan haq dinga buralg'uchi, ya'ni haq dinga e'tiqod qilg'uchi İbrahimning diniga ergashgan. İbrahim mushriklardan emas edi deb vahiy qildik. Sura Nahl 120-oyatdan 123-oyatgacha. İbadet Peygamber aleyhisselam İbrahim aleyhisselamdan haq taraftar bolgan dinga ergishishga buyurilganligidan hargizmi din ishlarining İbrahim aleyhisselamga Muhammed aleyhisselamdan ortiq mukammal qilinib berilganligi chiqmaydi. Chunki Peygamber aleyhisselam shu dinni barpo qilish uchun nihoyat ko'p kuch sarf qildi va din Muhammed aleyhisselamga burun hech bir payg'ambarga to'liqlanib berilmagan darajada to'liqlanib berildi. Şuna o şeksiz peygamberlerinin tügencisi, Adem ballarının hürmetligi ve kıyamet gündeki barlıq insanlar hatta İbrahim aleyhisselam'a erişini arzu kıldığan, maqtalğan orunna egisi boldu. İmam Ahmed ibn Abbas raziyallahu anhumanın mundaq degenlikini rivayet kılıdı. Peygamber aleyhisselam dinlarının içinde qaysi din Allah Taala en söyümlü körüldü deb soruldu. Peygamber aleyhisselam haq taraftarı asallashtiruvchi bo'lgan din deb javob berdi. Buningdan islom dinini ko'zi tutilgandir. Ibodatni ixlos bilan qilishga buyurganlik to'g'risida. Muhammed aytganki, mening namozim, qurbonliqim, hayotim va mamatim, dunyoda qilgan yaxshiliklarim va toat ibodatlarim olimlarning parvardigori Alloh uchundir. Ya'ni Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni Alloh taolodan boshqa ibodat qilgan va chorvamonlarni Alloh taolodan boshqasining nomini tilga ilib bo'g'izlagan mushriklarga bu ishlarda o'zining ularning qarshisini qildiganligidan xabar berishga buyurdi. Chunki payg'ambar alayhissalomning o'qigan namozi Alloh taolo uchundir va uni bo'g'izlagan meli sheriki yo'q bir Alloh taoloning nomini tilga ilish bilan bo'g'izlangandir. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Parvardigoring uchun namoz o'qigin va qurbonlik qilgin. Sura Kavsar 2-oyat. Ya'ni sen o'qigan namozing va qilgan qurbonligingni faqat Alloh Taologa atagin. Mushriklar butlarga ibodat qiladi va mollarni butlarga atab bo'g'izlashatdi. Shun Alloh Taolo payg'ambarini ularning qilmishlarining ta'tirisini qilishga, ular qilayotgan ishdan yiroq bo'lishga ve niyetini fakat Allah Taola'ga xolis qilishga buyurdi. Mujahid oyatdagi qurbonliqim degan qurbonliqdan haj va umrda qilingan qurbonliqlarni ko'zda tutiladi dedi. İbn Abu Hatim Jabir Abdullah radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Qurban hayit kuni ikki qo'chqorni qurbonlik qildi va qurbonlik qilgan vaqtda men haqiqatan batil dinlardan haq dinga burilib, osmonlarni va zaminni yaratgan zotga yuzlandim. Men mushriklardan emasman. Mening namozim, qurbonliqim, hayotim va mamatim olamlarning parvardigori Alloh uchundir. Alloh taolaning sheriki yo'qdir. Men Alloh taolaga sherik keltirmay ibodat qilishga buyurildim. Men musulmonlarning avvaliman dedi. İslam dinining barliq payg'ambarlarning dini ekanligi to'g'risida. Men musulmonlarning avvaliman. Qatada bu oyatning ma'nosi men mushu ummatning ichidan musulmon bo'lganlarning avvaliman deganlikdir dedi. Amaliyotda bu oyatning ma'nosi shundaqdir. Chunki payg'ambar alayhissalom burun barliq payg'ambarlarning qilgan da'vati islom dini uchun edi. İslam bo'lsa sherik yo'q, yolg'iz bir Alloh taologa ibodat qilishdan iboratdir. Barliq payg'ambarlarning da'vatining faqat mushu maqsad uchunla bo'lganligi haqida Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammed, sende ilgirki avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Menga ibodat qilinglar deb vahiy qildik. Sura Anbiya 25-oyat. Allah Taala Nuh alayhissalomning qavmiga mundaq deganligidan xabar berdi: Agar sizlar mening nasihatimdan yuz o'rsanglar, sizlardan yuz o'rishinglarga sababchi bo'ladigan haq so'rag'inim yo'q. Men ajrimni faqat Alloh Taoladan so'rayman. Men Allohga bo'ysunuvchilardan bo'lishga buyurildim dedi. Sura Yunus 72-oyat. O'zini ahmaq qilganlardan boshqa kim İbrahimning dinidan yuz o'riydi?
Haqiqatan biz uni bu dunyoda payg'ambarlik tanladik. Shak shubasizki oxiratda u yaxshilar qatorida bo'ladi. U o'z vaqtida Parvardigori uningga Parvardigoringning amriga itoat qilgin dedi. U olamlarning Parvardigoriga itoat qildim dedi. Ibrohim va Yaqub o'z o'g'illariga vasiyat qilib, "Ey o'g'illarim, Alloh sizlarga mushu dinni, ya'ni islom dinini tanladi. Faqat musulmon betinglarcha o'linglar, ya'ni iymoninglarda mahkam turinglar, toki iymon bilan ketinglar" dedi. Sura Baqara 130-oyatdan 132-oyatgacha. Yusuf alayhissalom mundaq dedi: Parvardigorim, menga haqiqatan podshohlik ato qilding, tush ta'birini bildirding. Ey osmonlarni va zaminni o'rnaksiz yaratquchi zot, dunyo va oxiratda mening egamsan. Meni musulmon betimcha qabz ruh qilgin, meni yaxshi bandalar qatorida qilgin dedi. Sura Yusuf 101-oyat. Musa alayhissalom mundaq dedi: Musa, ey qavmim, agar Allohga iymon etgan bo'lsanglar, Allohga bo'ysungan bo'lsanglar, uning tavakkul qilinglar. Ya'ni hamma ishinglarni Allohga topshiringlar. Har qanday ahvolda Allohga yo'lininglar dedi. Ular aytdi: Allohga tavakkul qildik. Parvardigorimiz, zolim qavmni bizga ziyonkashlik qilish imkoniyatiga ega qilmagin. Bizni rahmating bilan zolim qavmdan qutuldirgin. Sura Yunus 84-oyatdan 86-oyatgacha. Biz haqiqatan Musaga Tavratni nazil qildik. Tavratda to'g'ri yo'lga yetaklaydigan hidoyat va nur bor. Allohning hukmiga bo'ysungan payg'ambarlar Yahudilar orasida Tavrat bilan hukm qiladi. Sura Maida 44-oyatning bir qismi. Ayni zamonda men havariylarga, menga va mening payg'ambariga iymon etinglar deb vahiy qildim. Ular: biz iymon etdik, guvoh bo'lgunki biz amringga bo'ysunuvchilarmiz dedi. Aslida bu oyatdagi bo'ysunuvchi degan so'z musulmon degan so'zdir. Sura Maida 111-oyat. Ya'ni Alloh taolo barliq payg'ambarlarini islom bilan avatganligidan xabar berdi. Lekin payg'ambarlar islomda o'zlariga xos bo'lgan shariat ahkomlari orqali farqlandi. U payg'ambarlarning shariatlarining hammasi toki payg'ambar alayhissalom ilib kelgan shariat bilan amaldan qoldirilganga qadar keyingisining ba'zi hukmlari oldinqisining ba'zi hukmlarini amaldan qoldirib kelgan edi. Muhammad alayhissalomning shariati mangu amaldan qoldirilmaydi. U hukm surgan va Alloh taolo tarafidan yordamga erishgan holatda bo'ladi. U shariatning bayroqlari toki qiyomat kunigacha lapildab turadi. Butun payg'ambarlar ilib kelgan dinning bir ekanligi haqida payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: biz payg'ambarlar guruhi bir ota va boshqa onalarning bolalarimiz. Bizning dinimiz birdir. U din bo'lsa garchi payg'ambarlar elib kelgan shariat ahkomlari boshqa bo'lsa-mu, ammo shirki yo'q, bir Alloh taologa ibodat qilishdan iborat bo'lgan bir dindir. Imom Ahmad Ali radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom namozga quloq qoqqandan keyin namozini bu duo bilan boshlaydi: men haqiqatan botil dinlardan haq dinga burilib, osmon zaminni yaratgan zotga yuzlandim. Men mushriklardan emasman. Mening namozim, qurbonliqim, hayotim va mamotim olamlarning Parvardigori Alloh uchundir. Ey Parvardigorim, sen podshohdirsan. Sendan boshqa hech qanday iloh yo'qdir. Sen mening Parvardigorimdirsan. Men sening bandangdirman. Men o'zimga o'zim uvol qildim. Gunohimni tunudim. Shunga mening barliq gunohimni kechirgin. Gunohlarni sendan boshqa kechirguchi yo'qdir. Meni eng go'zal axloqlarga boshlab qo'ygin. Axloqning go'zalligiga sendan boshqa boshlovchi yo'qdir. Sen mendan nachar axloqlarni to'sib qo'ygin. Nachar axloqlarni sendan boshqa to'suvchi yo'qdir. Sen hamma ayib nuqsonlardan pokdirsan. Gunohimning kechirilishini so'rayman va tavba qilaman. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, aytqinki, Alloh hamma narsaning parvardigori tursa, uningdan boshqa parvardigor talab qilamdiman. Har odam o'z qilgan gunohga o'zi javobgar. Bir gunohkor odam boshqa odamning gunohiga javobgar emas. Ya'ni bir odamning gunohi bilan boshqa bir odam jazoga tortilmaydi. Keyin Parvardigoringlarning dargohiga qaytisizlar. Sizlar datalash qilishgan haq bilan nohaqni u sizlarga aytib berdi. Sura An'am 164-oyat to'g'risida. Ixlos bilan tavakkul qilishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni ibodatda va tavakkul qilishda Alloh taologa sherik keltiradigan mushriklarga mundaq deyishga buyurdi: Ey Muhammad, aytqinki, Alloh hamma narsaning parvardigori tursa, uningdan boshqa parvardigor talab qilamdiman. Ya'ni u meni tarbiyalagan, meni saqlagan
manga ega bo'lgan va mening ishlarimni o'rinlashtiradigan zotdir. Men barliq ishimni uningga topshiraman. Uning tarafiga qaytaman. Chunki u hamma narsaning parvardigori va egasidir. Yaratish va hukm qilish uningga xosdir. Yuqorqi oyat Alloh taologa xolis ibodat qilishga buyurib kelganidek, bu oyat Alloh taolo ixlos bilan tavakkul qilishga buyurib keldi. Alloh taolo ko'plagan oyatlarda ibodat bilan Alloh taologa tavakkul qilishni bir yerda keltirdi. Alloh taolo bandalariga o'zidan tilashni o'rgatadigan bu oyatida va tuvandagi oyatlarida shundoq keltirdi. Rabbimiz senga ibodat qilamiz va sendan yordam tilaymiz. Sura Fatiha 5-oyat. Allohga ibodat qilgin va Allohga tavakkul qilgin, ya'ni hamma ishni Allohga topshirgin. Sura Hud 123-oyatdan bir qismi. Aytqinki, u nihoyat mehribon Allohdir. Uningga iymon etdik va uningga tavakkul qildik. Sura Mulk 29-oyatdan bir qismi. U mashriqning va mag'ribning parvardigoridir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Uni hamiy qilib olgan, ya'ni hamma ishni uningga topshirgan. Sura Muzammil 9-oyat. Buningdan boshqa oyatlarda kelgandir. Bir gunohkor kishining, ya'ni bir gunohkor kishiga mas'ul emasligi to'g'risida. Har odam o'zi qilgan gunohga o'zi javobgar. Bir gunohkor odam boshqa odamning gunohiga javobgar emas. Ya'ni bir odamning gunohi bilan boshqa bir odam jazoga tortilmaydi. Bu qiyomat kuni Alloh taolaning jazo berganda va hukm chiqarganda bo'ladigan bir ishdan va Alloh taolaning odilligidan xabar berishdir. Ya'ni barliq insonlar o'zlarining qilgan amallaridan hisob beradi. Amallari yaxshi bo'lsa mukofotlandi, yomon bo'lsa jazolandi. Bir insonning xatoligi yana bir insonga yuklanmaydi. Bu Alloh taolaning odilligidir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: hech bir gunohkor odam birovning gunohini ustiga ola olmaydi. Gunohi og'ir bir odam boshqa birovni o'z gunohini ustiga elib olishga chaqirsa, u yaqin tuqqani bo'lgan taqdirdami, uning gunohidan ozroq narsani ustiga elib ola olmaydi. Sura Fatir 18-oyatning bir qismi. Mümin turib yaxshi amallarni qilganlar yomonliklarining eshib ketishidan va yaxshiliklarining kemiyib ketishidan qo'rqmaydi. Sura Taha 112-oyat. Ya'ni boshqalarning gunohini uningga yuklab qo'yish bilan o'zlarining qilgan yaxshiliklarini kemaytirishdan qo'rqmaydi. Har inson qilmishlari tufaylidan do'zaxdan mahbusdir. Faqat ashabi yamin, ya'ni saodatmand mu'minlar buningdan mustasno. Sura Muddassir 38-39-oyatlar. Ya'ni har bir inson o'zining yomon qilmishlari tufaylidan do'zaxda tutib turilguchidir. Lekin iymon berilgan kishilar undoq emasdir. Chunki ularning qilgan yaxshi amal ibodatlarining barkati ularning bola chaqalari va urug' tuqqanlariga yetadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: o'zlari iymon etgan avlodlarimi agishib iymon etganlarning avlodlarini ular bilan teng darajada qilamiz. Ularning yaxshi amallaridan qilchimi kemaytib etmaymiz. Sura Tur 21-oyatning bir qismi. Ya'ni ularning bolalari ular qilgan yaxshi amal ibodatlarda ularga sherik bo'lsa-mu, ularmi iymon etganligi uchun ularning ota-onalarining jannatdagi darajasiga yetkazamiz. Biz ularning ota-onasining qilgan yaxshi ishlaridan kichikkinami kemaytib etmaymiz. Biz ular bilan ularning darajasi to'van bo'lgan bola chaqalarining darajasini barobar qilamiz. Bu Alloh taolaning marhamati va ne'matini ato qilish bilan bola-chaqalarni ota-onalarining qilgan yaxshi amal ibodatlarining barakatidan ota-onasining darajasiga ko'tarishdir. Ondan Alloh taolo mundoq dedi: har odam o'zining qilmishiga mas'uldir. Sura Tur 21-oyatning bir qismi. Ya'ni har kishi o'zining yomon qilmishiga o'zi mas'uldir. Keyin Parvardigoringlarning dargohiga qaytisizlar. Sizlarda talash qilishgan haq bilan nohaqni u sizlarga yetib berdi. Ya'ni sizlarmi o'zinglarning ishlarini qilaveringlar. Bizmi o'zimizning ishlarini qilaveramiz. Hammamiz Allohga to'g'rilanamiz. Alloh taolo sizlar va bizga dunyoda qilgan ishlarimizni, ixtiloflashgan narsalarimizni aytib berdi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: aytqinki, bizning qilgan gunohimiz uchun sizlar so'roqqa tortilmaysizlar. Sizlarning qilmishinglar uchun biz so'roqqa tortilmaymiz. Aytqinki, Parvardigorimiz bizni qiyomat kuni yig'idi. Ondan bizning oramizda haqlik bilan hukm chiqaradi. Alloh adil hukm qilguchidir. Xaloyiqning ahvolini bilguchidir.
Sura Saba 25-26 oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarni o'tganki ummatlarning o'rinbosarlari qildi. Allah sizlarni bergan ne'matiga shukr qilsin deb ba'zinglarni ba'zinglardan bir qancha daraja yuqori qildi. Parvardigoring osiylik qilg'uvchilardan albatta tez hisob olg'uchidir. Itoat qilg'uvchilarni albatta mag'firat qilg'uchidir. Ularga nihoyatda mehribondir. Sura An'am 165-oyat to'g'risida. Allah Ta'alaning sinash uchun kishilarni bir-biriga o'rinbosar qilganligi va ularning darajalarini bir-biridan farqli qilganligi to'g'risida. Allah sizlarni o'tganki ummatlarning o'rinbosarlari qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Zayd va boshqalar mundoq dedi. Allah Taala sizlarni zaminni avvatlashtirishinglar uchun sizlarni avloddan avlodga, asrlardan asrlarga, burunqilarga o'rinbosar bo'ldigan qildi. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi. Agar biz xohlasak, albatta sizlarga zaminda o'rinbosar bo'ldigan farishtalarni vujudga keltirdik. Sura Zuhruf 60-oyat. Sizlarni zaminning o'rinbosarlari qilgan kim? Sura Naml 62-oyatning bir qismi. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga men yer yuzida xalifa, ya'ni o'rinbosar yarataman dedi. Sura Baqara 30-oyatning bir qismi. Ba'zanlarni ba'zanlardan bir qancha daraja yuqori qildi. Ya'ni Allah Taala sizlar rizq berishda, sizlarning axloqli bo'lishda, yaxshi-yomon ishlarni qilishda, tashqi ko'rinishda, shaklda va rangi ro'yinglarda bir-biringlardan farqli qildi. Bu ishda Allah Taolaning cho'ng bir hikmati bordir. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi. Parvardigoringning rahmatini ular taqsim qilib beramdi. Biz ularning hayoti dunyodagi rizqini ularning orasida taqsim qildik. Ularning ba'zisini haq berib ish qilsin deb, ularning ba'zisining darajasini ba'zisidan ustun qildik. Sura Zuhruf 32-oyatning bir qismi. Ularning ba'zisini ba'zisidan qandoq ustun qilganligimizga qarag'in. Oxirat darajalaridagi farq albatta texim cho'ngdir va ustunlik jihatdagi farq ziyoda cho'ngdir. Sura Isro 21-oyat. Allah sizlarni bergan ne'matiga shukr qilsin deb, Allah Taolaning sizlarga bergan ne'matini sizlarni sinash uchundir. Ya'ni boyni uning boyligi bilan sinab, uning o'ziga shukr qilmaydiganligini, faqirni uning faqirligi bilan sinab, uning sabr qilmaydiganligini bilish uchundir. Imom Muslim Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Dunyoda shirin va rangarangdir. Dünya şirin ve rengarangdir. Allah Taala sizlarni dunyoda o'rinbosar qilib, sizlarning nemish qilganliklaringizni kuzatib turdi. Shunga sizlar dunyoga bak berilib ketishdan, ayollarga mahliya bo'lib ketishdan saqlaninglar. Chunki Isroil avlodining ishida yuz bergan fitna ayollar to'g'risida bo'lgandir. Parvardigoring osiylik qilg'uvchilardan albatta tez hisob olg'uchidir. Bu Allah Taolaning osiylik qilgan va payg'ambarlarga qarshilik qilgan kishilardan hisobni tez oldiganligi va ularga jazoni tez berdiganligi bilan ogohlantirishidir. Itoat qilg'uvchilarni albatta mag'firat qilg'uchidir. Ularga nihoyat mehribondir. Ya'ni Allah Taala o'ziga yaqinlashgan va payg'ambarlar ilib kelgan haqiqatga ergashgan kishilarni mag'firat qilg'uchidir va ularga mehribondir. Allah Taala Qur'ondagi ko'plagan oyatlarida o'zining hisob olg'uchi ekanligi bilan o'zining mag'firat qilg'uchi mehribon zot ekanligidan iborat sifatlarini bir yerda keltirdi. Tuvandagi oyatlarda ham shundoq keldi. Inson zulm qilsa-mo, Parvardigoring haqiqatan ularni mag'firat qiladi. Sura Ma'id 6-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, mening mo'min bandalarimga xabar qilganki, men to'liq mag'firat qilguvchiman, nihoyat rahim qilguvchiman. Mening azobim qattiqdir. Ya'ni nurg'un oyatlar mushu mazmunda kelgan. Allah Taala bandalarini o'zi tarafga ba'zida o'zining dargohidagi noz-ne'matlarni sifatlash orqali qiziqtirish bilan chaqirsa, ba'zida do'zax va do'zaxdagi qiyin qistoq azob va qiyomat kunidagi qo'rqinchli ahvollarni bayon qilib, qo'rqitish bilan yoki ba'zida har ikkisini bir o'rinda keltirish bilan chaqirdi. Allah Taolaning bu xil uslublarni qo'llanishi har bir uslubning bandalariga manfaatli bo'lganligi uchundir. Allah Taala bizni o'zining buyurgan ishlarini qilg'uvchilardan, to'sqan ishlaridan, yong'uvchilardan
va xabar bergan narsalariga haqiqiy ishonguvchilardan qilsin. Shak shubsizki Alloh taolo bizga nihoyat yaqindir. Tilaklarini ijobat qilg'uchidir. Qilgan duolarni anglab turg'uchidir. Ko'p berguchidir va sexidir. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Agar mu'min Alloh taolaning azobini bilsa edi, birarsim uning jannatga kirishni tamak qilmagan bo'ladi. Agar kafir Alloh taolaning rahmatini bilsa edi, birsim jannatga kirishdan umidsizlanmaydi. Alloh taolo 100 rahmatini yaratib, mahluqotlarning biri-biriga mehribonlik qilish uchun bir rahmatni mahluqotlar orasiga chashdi. 99 rahmatni bo'lsa, o'zining qishida saqlanmoqdadir. Bu hadisni Tirmiziy va Muslim rivoyat qildi. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo mahluqotlarini yaratganda arshning ustida turib, o'zining qishidagi bir kitobga "Mening rahmatim g'azabimdan ustun keldi" deb yozdi. Alloh taologa hamd sanolar bo'lsinki, ne'mat ato qilish Alloh taologa xosdir. Karamlik Alloh taoloning rahmati bilan Sura An'amning tafsirisi tugdi. Sura A'rof Makka nazil bo'lgan 206 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Alif Lam Mim. Sod. Ey Muhammad, kafirlarni ogohlantirishing, mu'minlarga vazn-nasihat qilishing uchun bu kitob, ya'ni Qur'on sana nazil qilindi. Uningdan, ya'ni uni tabliq qilishda qavmingning uni inkor qilishidan ansirab, yurqing siqilmasin. Ey insonlar, sizlar Parvardigoringlar tarafidan sizlarga nazil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga agishinglar. Allohni qo'yib, jinlardan va insonlardan bo'lgan sizlarni ozdiradigan do'stlarga agishmanglar. Sizlar vaz-nasihatni oz qabul qilsizlar. Sura A'rof 1, 2, 3 oyat to'g'risida. Alif Lam Mim Sod uzib o'qiladigan ilibba harflar haqida Sura Baqarada to'xtalgan edik. Bu kitob, ya'ni Qur'on sana nazil qilindi. Ya'ni bu kitob sana Parvardigoring tarafidan nazil qilindi. Uningdan, ya'ni uni tabliq qilishda qavmingning uni inkor qilishidan ansirab, yurqing siqilmasin. Mujohid, Qatada va Sudi qatorliqlar bu oyatning ma'nosi Qur'onga qarta hech qanday bir shak bo'lib qolmasin deganlikdir dedi. Bu oyatning ma'nosi sen Qur'onni yetkazishda, uning bilan ogohlantirishda siqinchilik his qilma degan ko'z qarashmi bor. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey Muhammad, sen mushriklarning salgan jafosiga irodalik payg'ambarlar sabr qilgandek sabr qilgin. Sura Ahqof 35-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, kafirlarni ogohlantirishing, mu'minlarga vaz-nasihat qilishing uchun bu Qur'onni nazil qildik. Ondan Alloh taolo butun insonlarga xitob qilib mundaq deydi: Ey insonlar, sizlar Parvardigoringlar tarafidan sizlarga nazil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga agishinglar. Ya'ni barliq mavjudotning Parvardigori va egisi bo'lgan Alloh taolo tarafidan sizlarga tushirilgan Qur'onni ilib kelgan savodsiz payg'ambarning ish izlariga agishinglar. Allohni qo'yib, jinlardan va insonlardan bo'lgan sizlarni ozdiradigan do'stlarga agishmanglar. Ya'ni sizlar payg'ambar ko'rsatgan yo'ldan boshqa yo'lga chiqib ketmanglar. Agar chiqib ketsanglar, Alloh taolaning hukmidan boshqasining hukmiga chiqib ketgan bo'lasizlar. Sizlar vaz-nasihatni oz qabul qilsizlar. Bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatlarning ma'nosiga o'xshaydi. Sen garchi kishilarning iymon etishiga hiris bo'lsangmi, lekin ularning to'lisi iymon etmaydi. Sura Yusuf 3-oyat. Agar sen yer yuzidagi ko'pchilik kishilar kuffarlarga itoat qilsang, ular seni Allohning yo'lidan ozdirdi. Sura An'am 116-oyatning bir qismi. Ularning to'lisi Allohga sherik keltirib turib ishinidi. Ya'ni Allohni yaratquchi, rizq berguchi deb iqror qilish bilan billa butlarga cho'qindi. Sura Yusuf 106-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Biz nurg'un shahar aholisini halok qildik. Bizning azobimiz ularga kechsa yoki tushlik uxlayotgan chog'larida keldi. Bizning azobimiz kelgan chog'da ularning chekkan faryodi biz haqiqatan zolim edik deyishdan iborat bo'ldi. Biz albatta payg'ambar avatilgan ummatlardan payg'ambarlar tabliq qildimi, sizlar qanday javob berdinglar deb so'raymiz. Payg'ambarlardanmi albatta Alloh topshirgan vazifani ado qildinglarmi deb so'raymiz. Qiyomat kuni ularning ahvolini ularga haqiqiy bilish asosida aytib beramiz.
Biz ulardan ayrılmagan edik. Yani ularning hamma ahvolidan xabardormiz. Sura A'raf 4, 5, 6, 7 oyat to'g'risida. Halok qilingan shaharning ahvoli to'g'risida. Biz nurg'un shahar aholisini halok qildik. Ya'ni biz nurg'un shahar aholilarini ularning payg'ambarimizga qarshilik qilganligi va ularni inkor qilganligi uchun halok qildik. Ularning shu qilmishlari o'zlariga dunyo va oxiratning rasvoligini ilib keldi. Payg'ambarlariga qarshilik qiluvchilarning halok qilinganligi haqida Alloh taolo mundoq deydi: Sendan ilgari o'tgan payg'ambarlar kofirlar tarafidan masxara qilindi. Masxara qilguvchilar masxara qilinganligining oqibatini ko'rdi. Masxara qilganliklarining oqibatini ko'rdi. Nurg'un shahar aholilari zolim bo'lganligi uchun shaharning uylarining o'gizlari o'rilib, ustiga tomlari yiqilgan. Nurg'un tashlandiq quduqlar va egiz imoratlar aholisiz qolgan. Sura Haj 45-oyat. Biz nurg'un shaharni halok qildik. Ularning aholisi kayf safoliq turmushni kechirdi. Bu ularning turadigan joylaridir. Ular halok bo'lgandan keyin u joylarda ozgina vaqtdan tashqari odam turgan emas. Ularning mol-mulki va yurtiga biz varislik qildik. Sura Qasas 58-oyat. Bizning azobimiz ularga kechisi yoki tushlikka uxlayotgan chog'larida keldi. Ya'ni Alloh taolaning buyrug'i va g'azabi kelganda ular kechilik uyquda yoki kunduzlik dam olish uyqusida edi. Bu dal kishilarning o'yin tomosha qilish va uxlash bilan bexud turadigan vaqtlar edi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Payg'ambarlarni inkor qiladigan shaharlarning aholisi bizning azobimizning o'zlariga kechisi g'aflatda uxlayotganlarida kelishidan qo'rqmamdi. Shahar aholisi bizning azobimizning tush vaqtida ular o'ynab turganlarida kelishdan qo'rqmamdi. Sura A'raf 97-98-oyatlar. Hiyla-mikr ishlatib yomon ish qilganlar Allohning o'zlarini yerga yutqizib o'tishidan yoki o'zlariga o'ylangan yerdan azob kelishidan qo'rqmamdi. Yoki o'zlarini safar ustidagi chog'larida jazoga yo'liqtirishdan qo'rqmamdi. Bu chog'da ular qechib qutulolmaydi. Yoki Allohning o'zlarini qadam-qadam jazolashidan qo'rqmamdi. Sizlarning Parvardigoringlar albatta marhamatlidir, mehribondir. Shunga sizlarni aldirab jazolamadi. Sura Nahl 45-oyatdan 47-oyatgacha. Bizning azobimiz kelgan chaqda ularning chekkan faryodi biz haqiqatan zolim edik deyishdan iborat bo'ldi. Ya'ni ularga azob kelgandila ondan o'zlarining xatolashganliklarini e'tirof qilishidi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Biz aholisi kuffar bo'lgan nurg'un shaharlarni halok qildik. Ulardan keyin o'rniga boshqa qavmni paydo qildik. Ular bizning azobimizning kelganligini his qilgan chaqda fushtumtut qochdi. Farishtalar ularga masxara qilib aytdi: Qochmanglar, bayashat turmushinglarga, turalg'i joyinglarga qaytinglar. Sizlardan muhim ishlarda maslahat so'ralishi mumkin. Ular: Voy isit, haqiqatan biz zolim bo'libdik deyishdi. Ularni o'rilgan ziroatdek halok qilib, jonlarini olganimiz qadar ular yuqorqi faryodini takrorlab turdi. Sura Anbiya 11-oyatdan 15-oyatgacha. Biz albatta payg'ambar avatilgan ummatlardan payg'ambarlar tabliq qildimi? Sizlar qanday javob berdinglar deb so'raymiz. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: U kunda Alloh ularga nido qilib aytadi: Payg'ambarlarga nima bilan javob berdinglar? Sura Qasas 65-oyat. Alloh qiyomat kuni payg'ambarlarni yig'ib qavminglarni iymonga da'vat qilganinglarda qanday javobga ega bo'ldinglar deb so'raydi. Ular: Sening bilginingga selishtirganda biz hech narsa bilmaymiz, sen g'ayblarni nihoyat obdan bilasan deydi. Sura Maida 109-oyat. Ya'ni Alloh taolo qiyomat kunida payg'ambar avatilgan ummatlardan sizlar payg'ambarlarga nima deb javob qaytardinglar deb so'raydi. Shundaqla payg'ambarlardanmi men sizlarga topshirgan vazifani ado qildinglarmi deb so'raydi. Shunga Ali ibn Abu Talha payg'ambarlardanmi albatta Alloh topshirgan vazifani ado qildinglarmi deb so'raymiz degan oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning payg'ambarlarni o'zlarining dinni yetkazishdan iborat vazifasidan so'riladi deganligini rivoyat qiladi.
Qiyomat kuni ularning ahvolini ularga haqiqiy bilish asosida aytib beramiz. Biz ulardan ayrilmagan edik, ya'ni ularning hamma ahvolidan xabardormiz. İbn Abbas bu oyatning ma'nosi qiyomat kuni nomi xotirlangan kitob ichiladi da ular u kitob ularning qilmishlarini bir-birlab so'zlaydi deganlik bo'ladi. Biz ulardan ayrilmagan edik, ya'ni ularning hamma ahvolidan xabardormiz. Ya'ni Alloh taolo qiyomat kuni bandalariga so'zlagan gap so'zni, qilgan ish-harakatlarini mayli oz bo'lsin yoki ko'p bo'lsin, cho'ng bo'lsin yoki kichik bo'lsin, birini qo'ymay xabar qiladi. Chunki Alloh taolo hamma narsani ko'rib turg'uchidir. Shunga Alloh taologa hech qanday narsa yoshirin emasdir. Alloh taolo ko'zlarning xiyonatini va dillardagi sirlarni biladi. Daraxtdan to'kilgan yaproqdan Alloh bilmaydigan bir sim yo'q. Mayli qorong'i yer ostidagi bir dona urug' bo'lsin, mayli ho'l yoki quruq narsa bo'lsin, hammasi Allohga ma'lum bo'lib, Lavhul Mahfuzda yiziqliqdir. Sura An'am 59-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu kunda bandalarning yaxshi yomon amallarining o'lchindiganligi haqdir. Yaxshi amallar eg'ir chiqqanlar nijot topquchilardir. Yaxshi amallari yenik chiqqanlar bizning oyatlarimizni inkor qilganliklari tufaylidan o'zlariga ziyon solg'uchilardir. Sura A'rof 8-9-oyat to'g'risida. Amallarining o'lchindiganligi to'g'risida. Bu kunda bandalarning yaxshi yomon amallarining o'lchindiganligi haqdir. Ya'ni qiyomat kuni bandalarning barliq ish-harakati, amal ibodatlari taroziga silindi. Alloh taolo hech bir kishiga zulm qilmaydi. Bu oyatning ma'nosi tövendagi oyatlarning ma'nosiga o'xshashdir. Qiyomat kuni biz amallar tortiladigan adolat tarozisini o'rnatamiz. Hech odamga qilchi uvol qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amallarning yaxshiligi kemaytirilmaydi. Yomon odamning yomonligi oshirib o'tilmaydi. Agar uning qichchaqlik amali bo'lsa-mu, uni hozir qilamiz. Bandalarning amallaridan hisob olishga biz yetarlikmiz. Sura Anbiya 47-oyat. Alloh haqiqatan zarracha zulm qilmaydi. Agar kishining zarracha yaxshiligi bo'lsa, Alloh uni aslab ziyoda qiladi. O'z dargohidan buyuk ajr, ya'ni jannat ato qiladi. Sura Nisa 40-oyat. Tarasi ig'ir kelgan, ya'ni yaxshiliklari, yomonliklarini besib tushgan odamga kelsak, u ko'ngilli turmushda, ya'ni noz-ne'matlik jannatda bo'ladi. Tarasi yenik kelgan, ya'ni yomonliklari, yaxshiliklarini besib ketgan, ya yaxshiligi bo'lmagan odamga kelsak, uning joyi haviya bo'ladi. Haviyaning nima ekanligini sen qanday bilalaysan? Haviya qiziq o'tdir. Sura Qariya 6-oyatdan 11-oyatgacha. Sur chilingan kunda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi. Bir-birining ahvolini so'rashmaydi. Tarasi ig'ir kelganlar, ya'ni yaxshiliklari, yomonliklarini besib ketganlar baxtga erishguchilardir. Tarasi yenik kelganlar, ya'ni yomonliklari, yaxshiliklarini besib ketganlar ziyon tortquchilardir. Jahannamda mangu qolg'uchilardir. Sura Mu'minun 101-oyatdan 103-oyatgacha. Qiyomat kuni tarozi qo'yilgan narsa kishilarning barliq ish-harakat va amal ibodatlaridir. Navoda mazkur amal ibodat va ish-harakatlar ko'zga ko'rinmaydigan ma'naviy bir narsa tursa, uni qandoqmi tarozida o'lchagili bo'ladi degan savol qo'yilsa, buningga tövendagi javob beriladi. Birinchi, ish-harakat, amal ibodatlar garchi ko'zga ko'rinmaydigan ma'naviy narsalar bo'lsa-mu, Alloh taolo uni qiyomat kuni moddiy jism shaklida o'zgartirib o'tadi. Bu vaqtda Imom Bag'aviy Ibn Abbos radhiyallohu anhuning shundoq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni ma'naviy narsaning moddiy narsaga o'zgarib ketadiganligini tövendagi hadislarmo dalillaydi. Imom Muslim mundaq rivoyat qiladi. Sura Baqara va Sura Al-Imron qiyomat kunda ikki parcha cho'ng bulutdek yoki ikki soyivandek yoki bir-biriga yaqin dizilib uchgan bir to'p qushdek bo'lib keladi. Imom Ibn Majah Qur'on to'g'riliq mundaq deydi. Qiyomat kuni Qur'on o'qigan kishilarning qiyig'iga chiroyidan holsizlik chiqib turgan yosh yigitning surtida keladi. Onunda sen kim deb so'ralganda, u men sizlarni kechalari uyqudan, kunduzlari normal yeb ichishdan, yashashdan to'sab qo'ygan Qur'on bo'laman deydi.
Baroning qabridagi savol to'g'risida so'zlangan hadisida mundaq deyilgan: Mo'minning qishig'a teni xushbo'y, chiroyli bir yigit keladi. Mo'min uningdan sen kim deb so'raydi. U yigit men sening qilgan yaxshi amallaring bo'laman deydi. Ammo kafir munofiqlar bo'lsa, dal buni aksicha ahvol yuz berdi. Ikkinchi, ish harakat amal ibodatlar yozilgan kitob taroziga qo'yiladi. Buni la ilaha illalloh deb yozilgan tavhid kartochkasi haqida kelgan hadislar dalillaydi. Hadisda mundaq kelgan: Qiyomat kuni bir odam uchun u odamning ish harakat amal ibodatlari yozilgan daftaridan 99 dona daftar keltiriladi. Har bir daftarning cho'ngligi ko'z yetim yergacha bo'lib, bular tarozining bir tarafiga qo'yiladi. Ondan tavhid kalimasi yozilgan kartochka tarozining yana bir tarafiga qo'yilishi uchun keltiriladi. U odam: "Ey Parvardigorim, shunchalik cho'ng daftarlarning oldida bu kartochka qandoq ig'irlikda o'ltiradi?" deydi. Alloh taolo u odamga: "San avval qilinmaydi" deydi-da, shu kartochka tarozining yana bir tarafiga qo'yiladi. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Tarazda u daftarlar yengil, tavhid kalimasi yozilgan kartochka ig'ir o'ltirdi. Bu hadisni Imom Tirmiziy shundoq rivoyat qilgan. 3. Ish harakat amal ibodatlarni qilgan odamning o'zi taroziga qo'yiladi. Tuvandagi hadis bu mazmunni dalillaydi. Hadisda mundaq keldi: Qiyomat kuni nihoyatda bestlik semiz bir odam taroziga qo'yiladi. U odam shuncha bestlik turqi bilan tarozida pashining qantichilikmi ig'irlikda o'ltirmaydi. Hadis rivoyat qiluvchi buningga dalil keltirib, qiyomat kuni ularni, ya'ni mundaq kishilarni qilcha e'tiborga olmaymiz. Sura Kaf 105-oyatning bir qismi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning fazilati to'g'risida kelgan hadisda payg'ambar alayhissalom: "Sizlar uning ikki pochiqining inchikligidan hayron qolayotamsizlar. Mening jinim uning ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, uning ikki pochiqi qiyomat kunida tarozida Uhud tog'idan ig'ir o'ltirdi." Yuqorida kelgan hadislarni shundoq birlashtirishga bo'ladiki, bir qitimda insonning moddiy narsaga o'zgartirilgan ish harakat amal ibodatlari, bir qitimda ish harakat amal ibodatlar va yana bir qitimda ish harakat amal ibodat qiluvchining o'zi taroziga qo'yilishi mumkin. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki, sizlarni zaminda yerlashtirdik. Zaminda sizlarga turmush lazimatliklarini paydo qildik. Sizlarga Parvardigoringlarning mushundoq ne'matlari bor turuqliq, uningga nihoyatda oz shukr qilasizlar. Sura A'rof 10-oyat to'g'risida. Osmon zamindagi barliq ne'matlarning inson uchun yaratilganligi to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo bandalariga ato qilgan tuvandagi ne'matlarini eskartib o'tdi. O ne'matlar bo'lsa-mu, Alloh taoloning zamindan yashaydigan makon qilib, uningda tog' daryolarni barpo qilganligi, uy makonlarni hozirlab berganligi, zamindagi barliq foydali narsalardan insonlarning foydalanishiga ruxsat qilganligi, zamindagi insonlar foydalanadigan o'simlik va ziroatlarni o'stirish uchun bulutlarni bo'ysundirib berganligi, zaminda tirikchilik qilishning yo'llarini ko'rsatib berganligi va insonlarning shu yo'llar orqali tirikchilik qilganligi qatorliqlardir. İnsanlar ichidan ozgina bir qism kishilarla shu ne'matlarga shukr qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Sizlar Allohning ne'matlarini sanab tugatalmaysizlar. Kafir odam shak shubsizki zulm qiluvchidir. Allohning ne'matlariga kufrlik qiluvchidir. Sura Ibrohim 34-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki biz sizlarni yaratdik, ondan sizlarni shaklga kirgizdik. Ondan farishtalarga sizlar odamga hurmat bildirish yusidan sajda qilinglar dedik. Iblisdan boshqasi sajda qildi. U sajda qiluvchilardan bo'lmadi. Sura A'rof 11-oyat to'g'risida. Adam alayhissalomga farishtalarning sajda qilganligi va iblisning sajda qilishdan bosh tortganligi to'g'risida. Alloh taolo bu o'rinda Adam alayhissalomning avlodlariga Adam alayhissalomning sharafini bayon qilib va buningdanki sabab Adam avlodining iblisning ozdirishidan saqlanishi va uning yo'llariga ergashmaslik uchun iblisning Adam avlodiga dushman ekanligidan ogohlantirib mundaq deydi:
Parvardigoring o'z vaqtida farishtalarga aytdi: "Men haqiqatan qorlaydan yasilib, shaklga kirgizilgan, cheksa jaranglaydigan, quruqlaydan inson, ya'ni Adam alayhissalomni yarataman. Men uni to'liq yaratgan, ya'ni uni yaratib, suratga kirgizib, a'zolari to'liq va mukammal inson holatiga keltirilgan va uningga jon kirgizgan chaqimda sizlar uning sajda qilinglar." Farishtalarning birimi ayrilib qolmay, hammasi Adam alayhissalomga. Faqat iblislar sajda qilishdan bosh tortdi. Sura Hijr 28-oyatdan 31-oyatgacha. Ya'ni Alloh taolo Adam alayhissalomni o'z qo'li bilan yepishqoq laydan yaratib, chiroyli shaklga kirgizgandan keyin uningga o'z ruhidan puflab, jon kirgizgan vaqtda Alloh taolo farishtalarning o'zini ulug'lashi uchun Adam alayhissalomga sajda qilishga buyurdi. Farishtalar Alloh taoloning buyrug'ini anglagan hamon Adam alayhissalomga sajda qildi. Ammo iblis sajda qilmadi. Bu haqdagi qissa Sura Baqarada bayon qilingan edi. Bu oyatga kelgan sizlarni yaratdik degan so'zdan Adam alayhissalom ko'zda tutiladi. Bu yerda sizlar deb ko'plik iborasi qo'llanishi Adam alayhissalomning insonlarning bovisi bo'lganligi uchundir. Bu oyat xuddi Muhammad alayhissalomning zamonasidagi Isroil avlodiga Alloh taolaning sizlarga bulutni soyibon qilib berdik, sizlarga taranjibin bilan bo'dinni tushirib berdik. Sura Baqara 57-oyatning bir qismi degan oyatiga o'xshaydi. Bu oyatdagi sizlarga degan so'zdan payg'ambar alayhissalomning zamonasidagi Isroil avlodi emas, balki Musa alayhissalomning zamonasidagi Isroil avlodlari ko'zda tutildi. Oyatning bundan usulda bayon qilinishi Isroil avlodining shu davrdagi ota-bovulariga berilgan ne'matlarning avlodlariga berilganligi uchundir. Ammo tuvandagi oyat yuqorqi oyatning aksichidir. Biz insonni haqiqatan layning javhiridan yaratdik. Sura Mu'minun 12-oyat. Bu oyatning inson degan so'zdan muayyan bir inson emas, balki laydan yaratilgan Adam alayhissalom va laxtiqondan yaratilgan Adam avlodlari bo'lib, barliq insonlar ko'zda tutildi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh iblisga seni sajda qilishga buyurgan chig'imda nemishqa sajda qilmading dedi. Iblis, men uningdan ortiq, meni o'tdan uni laydan yaratding dedi. Sura A'rof 12-oyat to'g'risida. Meni sajda qilishga buyurgan chig'imda, seni sajda qilishga buyurgan chig'imda nemishqa sajda qilmading dedi degan oyatning ma'nosi seni Adamga sajda qilishga buyurgan vaqtimda sening sajda qilmasligingga nima sababchi bo'ldi deganlik bo'ladi. Ibn Jarir bu oyatning mushundaq ma'no berdi dedi. La'nati iblis, men uningdan ortiq deb javob berdi. Uning ko'rsatkani bu bahonasi gunoh qilganlikdanmi ig'irdir. La'nati iblis yuqori martabaliklarning to'van martabaliklarga sajda qilishi to'g'ri emas degan safsati bilan men o'tdan, Adam laydan yaratilgan, o't laydan afzal tursa, sen qandoq meni uning sajda qilish buyursan deydi. Alloh taolo Adam alayhissalomni o'z qo'li bilan yaratib, uningga o'zining ruhidan puflab, jon kirgizganligidan iborat Adam alayhissalomga ato qilgan sharfiga qaramay, moddining mohiyatiga qaradi. Demak, iblis o't bilan layni selishtirman deb Alloh taolaning farishlariga uningga sajda qilinglar. Sura Hijr 29-oyatning bir qismi degan buyruqiga bo'yin tovliq qildi. Sajda qilishdan bosh tortganligi uchun farishtalarning ichidan ayrilib, Alloh taolaning rahmatidan mahrum qoldi. Buning bilan uning men laydan yaratilgan odamdan afzal degan safsatasi barbod bo'ldi. Chunki layning asli bo'lgan tuproq eg'ir, suv saqlayolmaydigan, yumshoq, chidamliq, ziroat undiradigan, o'zida o'simliklarni yashintiradigan va mo'l usul beradigan xususiyatlarga ega. O't bo'lsa ko'ydiradigan, yengil va tarqalishchan, oson yamishadigan xususiyatlarga ega. Iblis o'zi yaratilgan moddiylarga xiloflik qildi. Adam Alloh taolaning buyrug'ini ijro qilish, Alloh taolaga bo'ysunish, o'zini e'tirof qilish va Alloh taoladan mag'firat talab qilish orqali o'z moddasiga vafo qildi. Imom Muslim Aisha radhiyallohu anhadan payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Farishtalar nurdan yaratilgan, iblis o'tning yolqinidan yaratilgan. Odam bo'lsa sizlarga sifatlab berilgandek tuproqdan yaratilgan. Iblisning selishtiruvchilarining tunji ekanligi to'g'risida. Iblis meni o'tdan,
uni loydan yaratding dedi. Bu oyat haqida Ibn Jarir Hasanning mundoq deganligini rivoyat qildi. Iblis men o'tdan, odam tuproqdan yaratilgan tursa deb tunji bo'lib narsalarning mohiyatini selishtirishni yo'l qo'yg'uchi bo'ldi. Bu haqda Ibn Saidning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Iblis tunji bo'lib moddiylarni o'zaro selishtiruvchi bo'ldi. Keyingilar quyosh oylarga mushundoq selishtirishlar orqali ibodat qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah iblisga aytdi: "Sen bu yerdan, ya'ni jannatdan tushib ket. Bu yer o'zingni cho'ng tutishingga bo'lmaydi. Yo'qol. Sen haqiqatan pastkashlardansan." Iblis menga kishilar qayta tirildiradigan kungacha, ya'ni qiyomat kunigacha muhlat bergan dedi. Allah sana muhlat beriladi dedi. Sura A'rof 13, 14, 15 oyat to'g'risida. Allah Taala iblisga bu yerda takabburlik qilishga bo'lmaydi. Lekin sen takabburlik qilib buyrug'imga asiylik qilganliging va menga bo'ysunmaganliging uchun sen bu yerdan, ya'ni jannatdan tushib ket dedi. Ko'p sondagi olimlar bu oyatdagi bu yerdan degan so'zdan jannat ko'zda tutilmasdan ustundagi olamdagi iblis uchun turalg'i qilingan bir o'rin ko'zda tutilgan bo'lishi mumkin deyishdi. Yo'qol, sen haqiqatan pastkashlardansan. Bunda qo'g'ilnish iblisning maqsadi va murodiga tubdan xilib kelgan bir muomaladir. La'nati iblis mushu vaqtda hushini tepib, menga kishilar qayta tirildiradigan kungacha, ya'ni qiyomat kunigacha muhlat bergan deb Alloh taoladan o'ziga toki qiyomatgacha muhlat berishni talab qildi. Allah Taala uning talabiga asosan "Sen muhlat berildi" deb javob qaytardi. Allah Taolaning iblisga muhlat berishida nurg'un ibrat va hikmatlar bor. Bu Allah Taolaning bir xohishi bo'lib, uningga hech kim qarshilik qila olmaydi. Allah Taala tez hisob olg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Iblis aytdi: "Sening meni ozdirganligingdan ular, ya'ni Adam alayhissalom va uning avlodiga vasvas qilish uchun cho'qim sening to'g'ri yo'ling ustida o'ltirman. Ondan ularga cho'qim oldidan, orqasidan, o'ngdan, so'ldan hujum qilaman. Ularning ko'pchiligining ne'matingga shukr qiluvchilardan emasligini ko'rsan." Sura A'rof 16-17 oyat to'g'risida. Allah Taala bu oyatda iblisga qiyomat kunigacha muhlat bergandan keyin iblisning buni chin tutqa qilib, sening meni ozdirganligingdan ular, ya'ni Adam alayhissalom va uning avlodiga vasvas qilish uchun cho'qim sening to'g'ri yo'ling ustida o'ltiraman deb haddidan oshganligidan xabar berdi. Bu oyatning ma'nosi to'g'risida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi: "Sen meni Allohga hukm qilg'achqa Adam alayhissalom va uning avlodiga vasvas qilish uchun cho'qim sening to'g'ri yo'lingning ustida o'ltiraman." Bu oyatning ma'nosi haqida boshqalar mundoq deydi: "Sen yaratgan odamning sababi bilan meni rahmatingdan yiroq qilib halok qilganing uchun men u odamning o'z pushtidan yaratgan bandalaringni ozdirish uchun haq va nijotlik yo'lining ustida o'ltiraman. Shundaqla sen meni ozg'unlikqa hukm qilganliging uchun bandalaringni sana ibodat qilmaslik va seni birdab aqida bog'lamaslik uchun ularni ozdiraman." Imom Ahmad Sabura ibn Ablayning mundoq deganligini rivoyat qiladi. "Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim. Shayton odam bolalarining yo'llarida o'ltirdi, ya'ni musulmon bo'lmoqchi bo'lgan kishining yo'lida o'ltirib, sen o'zingning diningni va ota-bobolaringning dinini tashlab musulmon bo'lamsan deydi. U kishi shaytonning so'ziga quloq solmay musulmon bo'ladi. Allah yo'lida hijrat qilmoqchi bo'lgan kishining yo'lida o'ltirib, sen o'z vataningni va o'z yurtingni tashlab hijrat qilamsan deydi. Payg'ambar alayhissalom Allah yo'lida hijrat qiluvchining misoli xuddi bog'liqdagi otga o'xshaydi. Bog'liqdagi ot bir yerga bog'lanib qolganidek, hijrat qiluvchining qalb rishtisi ona vataniga bog'langan bo'ladi. Shunga diqqat qilinsa, shaytonning ozdirishiga ergishib ketishi ehtimoli bor. Shundoq turuqliqmi u kishi uning gapiga quloq solmay hijrat yo'liga mengayverdi. Shayton jihad qilgan mangallarning yo'lida o'ltirib, sen jihadga chiqamsan, agar jihad o'lib ketsang, ayoling tul qilib boshqalarning amriga o'tib ketadi. Mening boshqalarga taqsim qilinib ketadi deydi. Mu'minlar har bir to'salg'uda shaytonning so'ziga quloq solmay o'z yo'liga mengayverdi.
Kimki shaytonning shundaq vasvas qilishiga qaramay musulmonlarchilikda ching tursa, navoda u kishi o'z ajli bilan o'lib ketsa, Alloh taolaning u kishini jannatga akirishi haqliq bo'ladi. Agar jihodga chiqib shahid qilingan bo'lsa, Alloh taolaning uni jannat bilan mukofotlashi haqliq bo'ladi. Agar suvda g'arq bo'lib yoki ularning ostida qilib o'lib ketsimi, Alloh taolo u kishini jannatga akirishi haqliq bo'ladi. Ondan ularga cho'qim oldidan, orqasidan, o'ngdan, so'ldan hujum qilaman. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuning shaytonning so'zini hikoya qilib kelgan, ondan ularga cho'qim oldidan hujum qilaman degan oyatining ma'nosi: men ularni qiyomat kunining bo'lishidan shaklantirman. Orqasidan hujum qilaman degan oyatning ma'nosi: ularni dunyo hayotiga qiziqtiraman. O'ngdan hujum qilaman degan oyatning ma'nosi: ularni din ishlarida shubhalantirman. So'ldan hujum qilaman degan oyatning ma'nosi: ularni yomon ishlarni qilishga hirisman qilaman deganlikni rivoyat qiladi. Ondan ularga cho'qim oldidan, orqasidan, o'ngdan, so'ldan hujum qilaman degan bu oyatning ma'nosi haqida Hakim ibn Habban ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mazkur oyatda shayton odam bolalarining har tarafidan hujum qilganligini dedi. Ammo odam bolalarining usti tarafidan hujum qilaman demadi. Undaq demaslikning sabab Alloh taolaning rahmati odamning usti tarafidan tushadiganligi uchundir. Ularning ko'pchiligining ne'matiga shukr qiluvchilar emasligini ko'rsin. Ya'ni ularning ko'pchiligining ne'matiga shukr qiluvchilardan emasligini ko'rsin. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ularning ko'pchiligining seni bir deb aqida bog'laydigan kishilardan emasligini ko'rsin. Iblisning yuqorida degan so'zi gumon va farazdan iboratdir. Uning bu farazlari amaliyotga uyg'un kelib qoldi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Iblis ularni ozdirishdan iborat gumonini haqiqatan ishga oshirdi. Chunki bir turkum mu'minlardan boshqa ularning hammasi iblisga ergashdi. Iblisning ular, ya'ni ergashuvchilar ustidan vasvasa qilish bilan hukmronlik qilishi faqat bizning oxiratga iymon etuvchilar bilan uningga shak keltiruvchilarni bilishimiz uchundir. Parvardigoring hamma narsani kuzatuvchidir. Sura Saba 20-21 oyat. Şuna şeytanның insanni her tarafidan qorshab iskanjaga ilaverishidan panoh tilash to'g'riliq hadis keldi. Imom Ahmad Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom tövendagi duoni atigan va kechlarda o'qishni tashlab qo'ymaydi. Ey Allah, dünya oxiratda xotirjamlik tilayman. Ey Allah, dinim, dunyoliqim, bola chaqam, mollarimda kechirimchan bo'lishini tilayman. Ey Allah, ayibimni yopqin, ko'nglimni xotirjamsizlikdan saqlag'in. Ey Allah, meni oldi tarafimdan, keyni tarafimdan, o'ng yonimdan, so'l yonimdan va usti tarafimdan saqlag'in. Ey Allah, sening kattaligingning hurmati bilan meni yer yutib ketishdan panoh tilayman. Bu hadisni Abu Davud, Nasai, Ibn Majah, Ibn Habban va Hakim qatorliqlar rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Allah aytdi: Jannatdan ayiblangan va rahmatimdan mahrum qilingan holda chiq. Ularning ichidan sen ergashganlarni qo'shib, hammanglar bilan cho'qim jahannamni to'ldiraman. Sura A'rof 18-oyat to'g'risida. Allah Taala la'nati shaytonni ustinki olamdan qo'llab chiqarganligi, jannatdan ayblangan va rahmatimdan mahrum qilingan holda chiq degan oyati bilan yana bir qatim ta'kidladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Savri ibn Abbas radhiyallohu anhumaning sen jannatdan chiq, g'azabga duchor bo'lgan holatda chiq deganlikni rivoyat qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning sen jannatdan xorlangan va g'azabga uchragan holda chiqqan deganlikni rivoyat qiladi. Sudi bu oyatning ma'nosi sen jannatdan g'azabga uchragan va rahmatimdan mahrum qilingan holda chiqqan degan bo'ladi dedi. Qatada bu oyatning ma'nosi sen jannatdan la'natimga va g'azabga uchragan holatda chiq deganlik bo'ladi deydi. Mujahid bu oyatning ma'nosi sen jannatdan qovlangan va rahmatimdan yiroq qilingan holda chiq deganlik bo'ladi dedi. Rabi ibn Anas bu oyatning ma'nosi sen jannatdan qovlangan va xorlangan holda chiq deganlik bo'ladi deydi. Ularning ichidan sen ergashganlarni qo'shib, hammanglar bilan cho'qim jahannamni to'ldiraman.
Bu oyatning ma'nosi tövendiki Allah iblisga aytdi: "Barg'in, sana mühlet berdim. Ulardan, ya'ni Adem ballarından kimki sana erişidiken cehennem sana ve ularga berilgen to'liq jazodir. Ularning ichidan qo'zg'ata oladiganligi Ademni ovozing bilan, ya'ni gunohga chaqirishing bilan qo'zg'atgin. Otliq va piyoda qo'shuning bilan ularga hujum qilgin. Ularning mollariga va ballariga sherik bo'lgin. Ularga yolg'on va'dalarni bergan shaytonning ularga bergan va'dasi faqat aldamchilikdir. Shubhisizki, mening ixlosmand bandalarim ustidan sen hukmronlik qila olmaysan. Parvardigoring haqiqatan homiy bo'lishga yetarlikdir." Sura Isra 63-oyatdan 65-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Adem, sen ayoling bilan ikkinglar billa jannatda turinglar. Jannatning mevalaridan xohlaganinglarcha yenglar. Bu daraxtga yaqinlashmanglar. Uninga yaqinlashsanglar zolimlardan bo'lib qolasizlar. Lekin shayton ularning yipiqliq avratlarini echitish uchun ularga vasvas qildi. Shayton aytdi: "Parvardigoringlarning sizlarga bu daraxtning mevasini yeyishni man'iy qilganligi faqat sizlarning farishta bo'lib ketmasliginglar yoki jannatda mangu turib qolmasliginglar uchundir. Shuningdek, ularga men cho'qim sizlarga sodiqman deb qasam ichib berdi." Sura A'rof 19-20-21-oyat to'g'risida. Shaytonning Adem va Havvoga hiyla-mikr ishlatib cheklangan daraxtning mevasini yegizganligi to'g'risida. Allah Taala Adem va ayoli Havvoga jannatdagi ma'lum bir daraxtning mevasidan boshqa barliq mevalarni yeyishga ruxsat qildi. Shu vaqtda shayton bu ikkisiga berilgan ne'matga hasad qildi va ularga berilgan ne'mat va chiroyli kiyimlaridan ularni ayiritish uchun Adem va Havvoga mazkur cheklangan daraxtning mevasini yegizishga turli chora va hiyla-mikrlarni qo'llandi. Shayton ularga yolg'onda mundaq dedi: "Parvardigoringlarning sizlarga bu daraxtning mevasini yeyishni man'iy qilganligi faqat sizlarning farishta bo'lib ketmasliginglar yoki jannatda mangu turib qolmasliginglar uchundir." Ya'ni Allah Taolaning sizlar ikkinglarni bu daraxtning mevasini cheklashining sababi sizlarning farishta bo'lib ketmasliginglar yoki jannatda mangu turib qolmasliginglar uchundir. Agar sizlar bu daraxtning mevasini yeysanglar, farishtaga aylanansizlar yoki jannatda mangu qolasizlar. Bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Shayton uningga vasvas qilib: "Ey Adem, sana men yegan odam o'lmaydigan daraxtni va zavol topmas podshohlikni ko'rsatib qo'yaymi?" dedi. Sura Taha 120-oyat. Shuningdek ularga men cho'qim sizlarga sodiqman deb qasam ichib berdi. Ya'ni men sizlarga nasihat qilyapman. Men sizlardan ilgari mush yerda edim. Men bu yerni obdan bilaman. Men deganda qilinglar. Demak shayton Allohning nomi bilan qasam ichib berish orqali u ikkisini oldi. Mu'min ba'zida Allohning nomidan tilga ilinganlik bilan oldinib qoladi. Qatada bu oyatning ma'nosi iblis Allohning nomi bilan qasam qilib, men sizlardan ilgari yaratilgan, bu yerning ahvolini sizlardan yaxshi bilaman. Menga agishinglar, men sizlarni foydali yo'lga boshlab qo'yman deganlik bo'ladi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Aldamchilik usullari orqali ularni yuqori martabadan tuvan martabaga tushirdi. Daraxtning mevasini yegandan keyin ularning avratlari ichilib qoldi. Ular jannatdagi daraxtlarning yaproqlari bilan avratlarini yepishga kirishdi. Ularning Parvardigori ularga qayib: "Men sizlarga bu daraxtning, ya'ni mevasini yeyishni man'iy qilmaganmidim? Shubhisizki, shayton sizlarga haqiqatan oshkora dushmandir, demaganmidim?" deb nido qildi. Ular: "Parvardigorimiz, biz o'zimizga o'zimiz zulm qildik. Agar sen bizga mag'firat qilmasang, bizga rahim qilmasang, biz cho'qim ziyon tortquchilardan bo'lamiz" dedi. Sura A'rof 22-23-oyat to'g'risida. Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu ning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Adem alayhissalom xo'rim daraxtiga o'xshash egiz soch soqollari intayin qo'yiq odam edi. U shaytonga oldinib cheklangan daraxtning mevasini yegandan keyin avrat a'zolar ichilib qoldi. Shuning bilan u jannatning ichida u yon bu yoqqa yugurishga boshladi. Jannatdagi ma'lum bir daraxt Adem alayhissalomning chechini ilib oldi. Adem alayhissalom chechini qo'yib etgan dedi. Daraxt qo'yib etmayman dedi. Shu asnoda Alloh taolo: "Ey Adem, mendan qochayotgansan" deb nido qildi. Adem alayhissalom: "Yo'q, ey Parvardigorim, men sendan hayo qilyapman" dedi. Bu hadisni Ibn Jarir va Ibn Mardaviya bir qancha xil uslub bilan rivoyat qilgan.
Ular jannatdagi daraxtning yaproqlari bilan avratlarini yepishga kirishdi. Bu oyatning ma'nosi to'g'risida Ibn Abbos radhiyallohu anhu oyatdagi daraxtning yaproqlaridan enjir daraxining yaprog'i ko'zda tutiladi dedi. Mujahid bu oyatning ma'nosi ular jannatdagi daraxtlarning kiyim shaklidagi yaproqlari bilan avratlarini yepishga kirishdi deganlik bo'ladi deydi. Vahba ibn Munabbah Allah Taoloning daraxtning mevasini yegandan keyin ularning avratlari ichilib qoldi degan oyatni to'g'risida mundoq dedi. Aslida Adam bilan Havvoning kiyimi nurdan bo'lib, ular bir-birining avratlarini ko'rolmaydi. Ular cheklangan daraxtning mevasini yeganlik uchun avratlar ichilib qoldi. Abdurazzoq Qatadaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Adam alayhissalom Allah Taologa: "Ey Rabbim, men tavba qilib va mag'firat tilasam qabul qilarsanmi?" degan. Alloh taolo agar shunday qilsang sen jannatga kirasan deb javob bergan. Iblis Alloh taoloning gunohining kechirilishini so'ramay faqat qiyomat kunigacha muhlat berilishini so'ragan. Shuning bilan Alloh taolo har ikkisiga so'rag'ini berdi. Sakhaq ibn Muzahim mundoq deydi: Oyatdagi Parvardigorimiz, biz o'zimizga o'zimiz zulm qildik. Agar sen bizga mag'firat qilmasang, bizga rahim qilmasang, biz cho'qim ziyon tortquchilardan bo'lmaymiz degan duo bo'lsa, Adam alayhissalom gunohining kechirilishi uchun Parvardigordan ta'lim olgan bir qancha so'zdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah aytdi: "Sizlar bir-biringlarga, ya'ni shayton insonga, inson shaytonga dushman bo'lgan holda tushinglar. Ajlanglar bitganga qadar yer yuzida tursizlar va undan foydalansizlar." Allah aytdi: "Yer yuzida yashaysizlar, yer yuzida o'lisizlar. Qiyomat kuni yana yer ostidan chiqarilasizlar." Sura A'rof 24-25 oyat to'g'risida. Adam, Havva, Iblis va yilonning zaminga tushirilish to'g'risida. Ba'zilar bu tushirilganlar Adam, Havva, Iblis va yilondir deydi. Yana ba'zilar ularning ichida yilon yo'qdi deydi. Asli adovat Adam bilan Iblisning oraliqida edi. Shuning uchun Alloh taolo Taha surasida mundoq deydi: "Sizlar hammanglar jannatdan ba'zanlarga dushman bo'lgan holda tushinglar." Sura Taha 123-oyatning bir qismi. Bu yerdagi tushinglar degan so'z garchi Adam bilan shaytonga qartilgandek bo'lsa-mu, lekin Havvo onamiz Adam alayhissalomga yilon shaytonga taalluq bo'lg'achqa, u ikkisi tilga ilinmagan. Tafsirshunos olimlar garchi Adam alayhissalom Iblis va yilonning tushirilgan yerini bayon qilgan bo'lsa-mu, amaliyotda bu yahudiylarning to'qigan hikoyasidir xolos. Haqiqatni Alloh bilguchidir. Agar ularning zaminga tushirilgan o'rinlarini tilga ilish foydali bo'lsa, Alloh uni Qur'onda bayon qilgan bo'ladi. Yoki buni payg'ambar alayhissalom bayon qilgan bo'ladi deyishdi. Ajlanglar bitganga qadar yer yuzida tursizlar va undan foydalansizlar. Ya'ni sizlarning zaminda ma'lum muddatgacha turishinglar taqdirda belgilandi. Lavhul mahfuzda yozildi. Allah aytdi: "Yer yuzida yashaysizlar, yer yuzida o'lisizlar. Qiyomat kuni yana yer ostidan chiqarilasizlar." Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Sizlarni zamindan xalq etdik. O'lguninglardan keyin sizlarni yana zaminga qaytaramiz. To'piqqa aylansizlar. Sizlarni hisob olish uchun yana bir qatam zamindan chiqaramiz." Sura Taha 55-oyat. Ya'ni Alloh taolo zaminni dunyo hayotining oxirlashish muddatigacha odam bolalari uchun turalg'i joy qilib berdi. Odam bolalari mushu zaminda yashaydi. O'lgandan keyin zaminga ko'miladi. Ilgari va keyingi zamonda yashagan barliq insonlarni to'plab ularning qilgan amallaridan hisob oladigan qiyomat kunida insonlarning hammasi mushu zaminga chiqariladi. Qilmishiga asosan jazo yoki mukofot beriladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Adam bolalari, sizlarga biz haqiqatan avratinglarni yopadigan libosni va zinnatlanadigan libosni tushirdik. Taqvodorlik libosi eng yaxshidir. Ana shular, ya'ni inson bolalariga satri avrat uchun libos yaratmoq, ularning ibrat ilishi uchun Allohning bandalariga bo'lgan fazli marhamatini ko'rsatadigan alomatlardandir. Sura A'rof 26-oyat to'g'risida. Kiyim va zinnatlanadigan buyumlarning tushirilganligi to'g'risida. Alloh taolo bandalariga avratlarini yopadigan kiyimlar va zinnatlanish uchun kiyadigan kiyimlarni ne'mat qilib berdi. Taqvodorlik libosi eng yaxshi degan oyatning ma'nosi to'g'risida Abdurrahmon ibn Zayd ibn Aslam mundoq deydi: Allohdan qo'rqib avratlarini yopish uchun kiygan kiyim taqvodorlik libosi hisoblanadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey Adem balları, şeytan sizlerni ata-analarını azdırıp cennetten çıkarıp etkendek sizlerni mi azdırmısın? Şeytan ularning avratlarini o'zlariga ko'rsatish uchun kiyimlarini salg'izib etgan edi. Ya'ni ularning yalang'och bo'lib qolishiga shayton sababchi bo'lgan edi. Shayton va uning qo'l ostidagilar sizlarni ko'ralaydi. Sizlar ularni ko'rolmaysizlar. Shubhisizki biz shaytonlarni iymon etmaydiganlarning do'sti qildik. Sura A'rof 27-oyat to'g'risida. Şeytanның fitnesinden agahlandırılğanlığı toğrusida. Allah Taala Adem ballarıga şeytanның Adem aleyhisselamga adavet tutup, onu nazu nimetke tolgan cennettin japa muşaqqatga tolgan dunyoga tushirib etganligini va uning avratini echilib qilishiga sababchi bo'lganligini eslatib turib, Adem ballarini şeytan va uning qo'shinlarining azdırıp ketishidan agahlandırdı. Şeytanның Adem aleyhisselamga tutqan bu adavati Allah Taala'nın Adem aleyhisselamga ata qilgan ne'matlariga hasad qilganligidan kelib chiqqan. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Meni qo'yib iblisni va uning avlodini do'st qilib olamsizlar, holbuki ular sizlarga dushmandir. Iblis zolimlar uchun nima degan yomon badal. Ya'ni Allohga ibodat qilishning o'rniga shaytonga cho'qinish nima degan yomon." Sura Kaf 50-oyatning bir qismi. Bismillahirrahmanirrahim. Ular ya'ni mushriklar biror yomon ishni qilgan chog'larida ota-bovularimizning mushunda qilganligini ko'rgan edik. Alloh bizni shunda qilishga buyurgan deydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh bandalarini haqiqatan yomon ishga buyurmaydi. O'zlaringlar bilmaydigan narsalarni Alloh nomidan yolg'on aytamsizlar. Ey Muhammad, aytqinki, Parvardigori meni adil bo'lishga buyurdi. Har bir sajda qilganda butunlay Alloh yuzlaninglar. Allohga ixlos bilan ibodat qilinglar. Sizlar Alloh dastlabda paydo qilgan holatinglarda asliga qaytsizlar. Alloh sizlardan bir guruhni hidoyat qildi, yana bir guruhga gumrohlik tegishlik bo'ldi. Shubhisizki, ular Allohni qo'yib, shaytonlarni do'st tutgan turuqliq o'zlarini to'g'ri yo'lda deb gumon qiladi. Sura A'rof 28, 29, 30-oyat to'g'risida. Kafirlarning yomon qilmishlarini qilib, uni Alloh taologa döngab qo'ydiganligi to'g'risida. Mujohid mundaq deydi: Mushriklar Ka'bani anadan tug'ilgan holatimizda tavob qilamiz deb kiyimsiz tavob qiladi. Mushrik ayollarimiz bugun bizning avratlarimizning ba'zi joylari yoki hammasi ichilib qoladi, lekin biz buni halol sanamaymiz degach, avrat joylarini bir parcha latidek narsa bilan to'sib qo'yiblar. Ka'bani kiyimsiz tavob qilaveradi. Quraysh qabilasidan boshqa qabildagi arablar biz kiyib yurib gunoh ishlarni qilgan kiyimlarimiz bilan Ka'bani tavob qilmaymiz deb o'zlari kiyib yurgan kiyimlar bilan tavob qilmaydi. Agar Quraysh qabilasiga arablardan birarsa ularga kiyim bersa, u kiyimni kiyib shu kiyim bilan tavob qiladi. Yoki o'zlarida texnik kiyimga yangi kiyim bo'lsa, shu kiyimni kiyib tavob qiladi. Tavob qilib bo'lgandan keyin tavob qilg'ichi o yangi kiyimni silib tashlab etsa, o kiyimga hech kim ig'dorchilik qila olmaydi. Agar ulardan birasi kiydigan yangi kiyim topolmasa yoki Quraysh qabilasidagilar o kishiga kiyim bermay qolsa, o Ka'bani kiyimsizla tavob qilaveradi. Ayollar bugun bizning avrat joylarimizni ba'zisi yoki hammasi ichilib qoladi. Biz buni halol deb qaramaymiz degach, avrat joylarini bir parcha lati bilan to'sib qo'yiblar, Ka'bani kiyimsiz tavob qilaveradi. Ko'pincha ayollar kechsi tavob qiladi. Ular bu ishlarning ba'zisini o'zlari paydo qilib olgan edi. Ba'zisini ota-bovularidan qabul qilib, Alloh taolo bunda qilishni ota-bovularimizga va bizga shundoq buyurgan deb qaraydi. Alloh taolo ularning bu qarashlariga radiya berib mundaq deydi: Ular, ya'ni mushriklar biror yomon ishni qilgan chog'larida ota-bovularimizning mushunda qilganligini ko'rgan edik. Alloh bizni shunda qilishga buyurgan deydi. Alloh taolaning yomon ishga buyurmay, balki adil va ixlosmand bo'lishga buyurganligi to'g'risida. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh bandalarini haqiqatan yomon ishga buyurmaydi. Ya'ni deginki, Alloh taolo sizlar qilayotgan bu yomon ishlarni buyurgan emas. Alloh hargizmi bundoq ishga buyurmaydi. O'zlaringlar bilmaydigan narsalarni Alloh nomidan yolg'on aytamsizlar. Ya'ni to'g'ri xatolikni o'zinglar bilmagan so'zlarni Alloh taolo dedi deb Alloh taologa döngab qo'yamsizlar. Ey Muhammad, aytqinki, Parvardigorim
Meni adil bo'lishga buyurdi. Har bir sajda qilganda butunlay Alloh yuzlanglar. Alloh ixlos bilan ibodat qilinglar. Ya'ni Alloh sizlarning ibodatni ravurus ado qilishga va ixlos bilan qilishinglarga buyurdi. İbadetni ravurus qilish bo'lsa, Alloh taolo mo'jizalar bilan avatgan payg'ambarlarning ko'rsatgan yo'li bo'yicha ibodat qilishni ko'rsatadi. Ixlos bilan qilish bo'lsa, ibodatni payg'ambarlar ko'rsatgandek butun vujudi bilan berilib turib qilishni ko'rsatadi. Alloh taolo bu ikki ishga buyurishiga sabab, ibodatda bu ikki ish tepilmasa, qilingan amal ibodat Alloh taoloning dargohida qabul qilinmaydi. Alloh taoloning yaratishi va qayta tirildirilganligi to'g'risida sizlar Alloh dastlabda paydo qilgan holatinglarda eslab qaytisizlar. Ya'ni olimlar Alloh taoloning bu oyatining ma'nosi haqida ixtiloflashib qoldi. Ibn Abu Nujayh Mujahidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh sizlarni o'lgandan keyin tirildirdi deganlikdir deydi. Hasan Basri bu oyatning ma'nosi Alloh sizlarga dunyoda hayotlik ato qilganidek oxiratda tirildirdi deganlikdir. Qatada bu oyatning ma'nosi sizlarni Alloh taolo yo'qdan bor qildi, undan sizlar o'ldinglar. Alloh sizlarni qayta tirildirdi deganlikdir deydi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam bu oyatning ma'nosi Alloh sizlarni qandoq yaratgan bo'lsa, oxiratda shundoq tirildirdi deganlikdir deydi. Bu oyatning ma'nosining mushundoq bo'lganligini Ibn Jarirmo qo'llagan va uni Ibn Abbosdan rivoyat qilgan va tuvandagi hadis bilan dalillagan. İbn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom bizga vaz nasihat qilib, "Ey xaloyiqlar, sizlar Alloh taoloning mahluqotlarini dastlabda qandoq yaratgan bo'lsak, shu holatida esliga qaytaramiz." Sura Anbiya 104-oyatning bir qismi degan oyatida bayon qilingandek, Alloh taoloning dargohiga yalon oyoq, kiyimsiz va xatni qilinmagan holatinglarda to'plansizlar dedi. Sizlar Alloh dastlabda paydo qilgan holatinglarda esliga qaytisizlar. Alloh sizlarni bir guruhni hidoyat qildi, ya'ni bir guruhga gumrohlik tegishlik bo'ldi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Odam avlodini mu'min va kofirdan iborat ikki xil qilib yaratgan Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Alloh sizlarni xalq etdi. Aranglarda mu'minlarmi bor, kofirlarmi bor? Sura Tag'obun 2-oyatning bir qismi. İbn Abbasning bu so'zi tuvandagi hadisni kuchlantirdi. İmam Buxoriy ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Hech qanday sheriki yo'q bir Allohning nomi bilan qasam qilamanki, bir odam jannatga kirishga loyiq kishilarning amalini qilib o'tadi. O kishi jannatga kirishga, ya'ni o'lishga bir g'o'lat yoki bir gaz qolganda taqdirda yezilib ketgani bo'yicha do'zaxga kirishga loyiq kishining amalini qilib do'zaxga kirdi. Bir kishi do'zaxga kirishga loyiq kishining amalini qilib do'zaxga kirishga bir gaz yoki bir g'o'lat qilganda jannatga kirishga loyiq kishining amalini qilib jannatga kirdi. Agar oyatning ma'nosi mushu hadisda bayon qilingandek deb qarasak, bu oyat bilan Alloh taolaning botil dinlardan burilib islom diniga yuzlangan, Allohning diniga ergashganki, Alloh insonlarni shu din bilan yaratgan. Sura Rum 30-oyatning bir qismi degan oyatda va Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan payg'ambar alayhissalomning har qanday bola dinni qabul qilish tabiati bilan tug'ilgan bo'ladi. U bolaning ota-onasi u bolani yahudiy qiladi yoki xristian qiladi yoki atashparast qiladi degan hadisni Imom Muslim Iyaz ibn Himar radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom hadis quddisida Alloh taolo haqiqatan men bandalarimni musulmon qilib yaratdim. Ondan shayton kelib ularni o'z dillaridan ozdirib etdi deydi. Degan hadisni o'zaro tuvandikidek bog'lab tushunishga bo'ladi. Alloh taolo bandalarini yaratganda ularning mu'min bo'lishini asos qilib, kofir bo'lishini ixtiyoriga qo'yib yaratdi. Alloh taolo bandalarining o'zining Parvardigor ekanligiga tonishqa ahd ilib olganidek va bu xil tonishni ularning tabiatlarida singdirganidek butun maxluqotlarini o'zini taniydigan va birdab biladigan, Alloh taoladan boshqa hech qanday iloh yo'q deb qaraydigan qilib yaratgan bo'lsa-mu, biroq u bandalari ichida mu'min va kofirning bo'lganligini bandalarning taqdirini mushundoq bitib o'tganligi to'g'risida Alloh taolo mundaq deydi.
Allah sizlarni xalq etdi. Aranglarda müminlerim var, kafirlarmı var. Sure Tagabun 2. ayetning bir qismi. İmam Müslim rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: har bir inson o'z ixtiyori bilan harakat ilib bordi. U ya o'zini Alloh uchun setib, o'zini Alloh taolaning azobidan qutuldirdi, yoki shaytonning yo'liga setib, o'zini halok qildi. Alloh taolo kimga bir taqdirni bitayotgan bo'lsa, shu kishining amaliyati bitilgan taqdiri bo'yicha bo'ladi. Chunki Alloh taolo mush ishlarni o'rinlashtirgan zotdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: maxluqotga foydali ishlarni taqdir qildi. Ularga foydalanish yo'llarini ko'rsatdi. Sura A'lo 3-oyat. Hamma narsaga o'ziga munosib shakl ato qildi. Ondan ularga yashash yo'llarini, foydalanadigan narsalarini ko'rsatdi. Sura Taha 50-oyatning bir qismi. İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda mundaq keldi: sizlarning ichinglardan birisi jannat kirishga pututilgan bo'lsa, u kishiga jannat kirishga loyiq bo'luvchilarning amal ibodatlari osonlashtirib beriladi. Sizlarning ichinglardan birisi do'zax kirishga pututilgan bo'lsa, u kishiga do'zax kirishga loyiq bo'luvchilarning amal ibodatlari osonlashtirib beriladi. Allah sizlardan bir guruhni hidoyat qildi, yana bir guruhga gumrohlik tegishlik bo'ldi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: shubhisizki ular Allohni qo'yib, shaytonlarni do'st tutgan, turuqliq o'zlarini to'g'ri yo'lda deb gumon qiladi. Bu oyat haqida Ibn Jarir mundaq deydi: bu oyat Alloh taolaning bir kishining bilmay qilib qolgan gunoh ishlari yoki xato aqidalari uchun u kishini jazolamaydi, balki u kishi shu ishlarning to'g'ri xatoligini bilib bo'lgandan keyin Alloh taolaga bo'yin tovliq qilish uchun shu gunoh ishlarni qilgan bo'lsa, undan Alloh taolo u kishini azoblaydi. Teguvchilarning safsatasiga berilgan qattiq radiyadir. Mubodo ishning haqiqati yuqoridagidek safsatida deyilgandek bo'lsa, Alloh taolo o'zlarini to'g'ri yo'lda deb o'ylab turib ezib ketgan guruh bilan to'g'ri yo'ldagi guruhning oralig'ini ayirmagan bo'ladi. Lekin Alloh taolo ularni birini to'g'ri yo'lda va jannatga loyiq bo'lgan guruh, yana birini ozg'inlik yo'lda do'zaxga loyiq bo'lgan guruh deb ayirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey odam bolalari, har namoz vaqtida yoki tavob vaqtida avratinglarni satri qilib turadigan kiyiminglarni kiyinglar. Yanglar, ishchanglar isrof qilmanglar. Alloh isrof qiluvchilarni haqiqatan yoqtirmaydi. Sura A'rof 31-oyat to'g'risida. Masjidga chiroyli kiyinib berishga buyurganlik to'g'risida. Bu oyat Ka'bani kiyimsiz tavob qilgan mushriklarga berilgan radiyadir. Ularning bu xil qilmishlari haqida Imom Muslim, Nasa'iy va Ibn Jarir ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklarning ayollari Ka'bani kiyimsiz tavob qiladi. Erlari kunduzi tavob qilsa, ayollari kechida tavob qiladi. Ayollar kiyimsiz tavob qilganda avrat joylarini biror parcha lati bilan to'sib qo'yiblar. Bugun avrat joylarimizning ba'zisi yoki hammasi ochilib qoladi. Lekin buni halol deb qaramaymiz degach tavob qilishni boshlaydi. Har namoz vaqtida yoki tavob vaqtida avratinglarni satri qilib turadigan kiyimlarni kiyinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kishilar Ka'bani kiyimsiz tavob qiladi. Ondan Alloh taolo ularni masjidga ibodat uchun kirganda kiyimlarini kiyib kelishni buyurdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid, Ato, Ibrohim Naxai, Said ibn Jubayr, Qatada, Sudi, Zakhok va Zuhri qatorliqlarmi Ibn Abbosga o'xshash dedi. Ko'p sondagi salaf olimlari bu oyat Ka'bani kiyimsiz tavob qilgan mushriklar haqida tushgan deydi. Mushu oyat va mushu oyatning mazmunida kelgan hadislarga asoslanganda har namoz uchun bo'libmi, juma va hayit namozi uchun masjidga kelganda chiroyli pokiza kiyimlarni kiyish, xushbo'y narsalarni ishiltish va misvak ishiltish sunnatdir. Bu yerda deyilgan xushbo'y narsalarni ishlatib masjidga berish faqat erlarga qartilgandir. Ayollar uchun xushbo'y narsalarni ishlatib sirtqa chiqish cheklangandir. Lekin uy ichida yoki yot erkaklardan xoli joyda ishlatishga bo'ladi. Oq kiyimlarning ichidagi eng yaxshi kiyim oq rangli kiyimdir. Bu vaqtda Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Sizlar oq rangli kiyimlarni kiyinglar, chunki u kiyimlarning ichidagi eng yaxshi kiyimdir. Oq rangli kiyim issiq qaytirish, kiyguvchining ruhliq tetik va pokiz ko'rsatishdek alohidaliklari bo'lg'achqa oq rangli kiyim kiyishga tavsiya qilgan. Lekin havo klimati sovuq bo'lgan va boshqa rangdagi kiyimlarni kiyish zarur bo'lgan muhitda qanday rangli kiyim kiysa bo'ladi. O'liklarning oq rangli kepen bilan kepenlanglar. Ko'zinglarga surum tortinglar. Surumlarning ichidagi eng yaxshi surma ismit degan tabiiy surmadir. Chunki u surma ko'zni ro'shanlashtirib, kirpikni o'stiradi. Yemak-ichmak va kiyim-kechak kiyishda isrofxo'rlikdan to'sqanlik to'g'risida. Yanglar, ichanglar. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Isrofxo'rlik va mutakabbirlik qilmasanglarla, nima yeginglar kelsa, uni yegin. Nimani kiygin kelsa, uni kiygin. Ibn Jarir Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Agar yepichish isrofxo'rlik yoki takabburlik qilish uchunla bo'lmasa, Alloh taolo uningga ruxsat qildi. Agar yepichish va kiyim kiyish isrofxo'rlik yoki takabburlik qilish yuzidan bo'lmasa, bu Alloh taoloning ruxsat qilib belgilab bergan belgilmasining sirtiga chiqib ketganlik bo'ladi. İmam Ahmed Maqdad ibn Ma'di Kariba radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning odamning qo'rqidek oson to'shqizg'ili bo'lmaydigan yomon tulum yo'qdir. Maqdurongni saqlab qolgudek yesang bo'ladi. Agar sen bir narsa yemoqchi bo'lsang, oshqozoningning 3dan 1ga tomoq ye, 3dan 1ga suv ich va qolgan 3dan 1ni nafaslanish uchun qoldirib qo'ygan deganligini anglagan edim. Yanglar, ichanglar, isrof qilmanglar. Allah isrof qiluvchilarni haqiqatan yoqtirmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ata Xurasani Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Yanglar, ichanglar, isrof qilmanglar. Haqiqatan Alloh taolo yepichishda isrof qiluvchilarni yoqtirmaydi. Allah isrof qiluvchilarni haqiqatan yoqtirmaydi. Ya'ni Alloh taolo halol haromda belgilab bergan belgilamalardan halqib ketguchilarni va haddidan eshib halolni harom va haromni halol sanaganlarni haqiqatan yoqtirmaydi. Aksicha Alloh taolo halol qilib berganni halol, harom qilganni harom deb bilguchilarni yaxshi ko'rdi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, Alloh bandalari uchun yaratgan liboslarni, shirin pokiz rizqlarni kim harom qildi? Aytqinki, ular bu dunyoda mu'minlar uchun yaratilgan. Gerçi ularga kuffarlar sherik bo'lsa-mo, oxiratda bo'lsa mu'minlarga xosdir. Allohning bir va sheriki yo'q ekanligini bildigan qavm uchun oyatlarni mushundoq tafsiliy bayon qilamiz. Sura A'rof 32-oyat to'g'risida. Allah taolo cheklamasa-mo, ba'zi yemak-ichmak yoki kiyim-kechaklarni o'z xohishlari bo'yicha o'zlariga harom qilib olgan kishilarga Alloh taolo raddiya berib mundaq deydi: Ey Muhammad, o'zlarining buzuq qarashlari va xohishlariga asoslanib, Alloh taoloning noz-ne'matlarini harom deb qaragan mushriklarga aytqinki, Alloh bandalari uchun yaratgan liboslarni, shirin pok rizqlarni kim harom qildi? Ya'ni dunyoda gerçi kafirlar shu noz-ne'matlar va kiyim-kechaklarni yaxshi ko'rganlikdan u narsalarda mu'minlarga sherik bo'lib olsa-mo, aslida u narsalar mu'minlar uchunla yaratilgandir. Shon qiyomat kuni bu narsalar faqat mu'minlarga beriladi. Kafirlar bo'lsa u narsalarda mu'minlarga hargiz sherik bo'la olmaydi. Chunki kafirlar noz-ne'matlarning joyi bo'lgan jannatdan mahrum qilingandir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Parvardigoring oshkora va yoshirin yomon ishlarning hammasini, gunohlarni, kishilarga nohaq chiqilishni, Allohning sheriki bo'lishqa, Alloh hech qanday dalil tushirmagan narsalarni Allohga sherik keltirishni, o'zinglar bilmaydigan narsalarni Alloh nomidan qalayonqon so'zlashni harom qildi. Sura A'rof 33-oyat to'g'risida. Yomon ishlar Alloh taologa sherik keltirish, nohaqchilik qilish va Alloh taologa bo'xton choplash qatorliqlarning harom ekanligi to'g'risida. Imom Ahmad Abdullohdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo kundashligi nihoyat kuchli zotdir.
Şoňa aşkary ýoşurun ýaman işleriniň hemmisini haram kıldy. Maqtanışny Allah Taaladan bekerek ýaxşy gördigen zat ýokdur. Aşkary ýoşurun ýaman işleriniň bayany togrusynda biz Sür En'amda togtulyp ötken edik. Günahlarny kişilerge nahaq çykylyşny, yani özügile münasibetlik bolgan yaman işlerini ve başkalarına nahaqçılık kılış arkalı kılgan yaman işlerini haram kıldı. Allah'ın şeriki boluşqa, Allah hiç qandaq delil düşürmegen närselerini Allah'a şerik keltirişni, özаңlar bilmeydigan närselerini Allah namıdan qalayımqan sözleşni haram kıldı. Yani Allah Taalaga şerik keltirişni, Allah Taalanyň balysy bar degenge okşaş hiç qandaq asasy bolmagan qalayımqan söz bilen Allah Taalaga bohtan çaplaşanlarni Allah Taala haram kıldı. Allah Taala bu hakda mundaq deydi: Sizler butlardan ibaret necisden saklananlar. Sure Hac 30. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberlerini inkar kılgan her bir ümmetning halak bulduğan muayyen vaqti boludu. Halak bulduğan vaqti yetkende ular birdenmi ilgiri keyin bolmaydı. Yani derhal halak boludu. Ey Adem balları, işçanlardan mening ayetlerimni sizlerge bayan kılıp berdigan peygamberlerim kelgende taqvadarlyk kılgan ve amelini tüzetkenlerge kelgüsidin gam kılış, ketkengi kaygırış yoktur. Bizning ayetlerimizni inkar kılganlar, onunğa iman etişqa gädenkeşlik kılganlar dozaq ahlidir. Ular hemişe dozaqda kalğusudur. Sure Arab 34, 35, 36. ayetler doğrusida. Allah Taala bu ayetlerde özleriga Allah Taala tarapydan kelgen peygamberni inkar kılgan her bir devir ve her bir zamandaki kişilerinin halak bolduğan muayyen bir vaqti bolduğanlygyny, eger şu vaqt yetip kelse halak kılınışının birdenmi kechiktirilmeydiganlygyny bendeleriga özüniň ayetlerini okup berip ularga Allah Taalanyň rahmeti bilen hoş haber berdigan azabıdan agahlandırdıgan peygamberlerini äwätdiganlygyny, kimki oş peygamberlerge ägişip yaman işlerini taşlap yaxşı işlerini kılsa, onunğa kelgüsidin gam kaygı ve endiş kılışynyň bolmaýdyganlygyny, kimning oşu peygamberlerge ägeşmey, Allah Taalanyň ayetiga işenmey ve ayetde körsütip berilgeni boýunça amel kılmasa, o kişiniň dozaqda mängü kaldyganlygyny bayan kıldy. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a yalgan çaplagan yoki onun ayetlerini inkar kılganlardanmı zalim kişi barmı? Ular Lawhul Mahfuzda yazılgan rızıkdan ve ecelden öz nesibisini kördü. Hatta bizning peristlerimiz ularning canlaryny eliş üçün kelgendimi, ularga Allah'ni koyup ibadet kılgan perist mabudlaryňlar qaýerda deydi. Ular bizden gayip bolup ketdi deydi. Ular kafir bolganlyklaryga özlerining zeyniga guwahlyk berdi. Yani kafir bolganlyklaryga iqrar kıldı. Sure Arab 37. ayet toğrusida. Allah Taala bohtan çaplagan müşriklerinin öz nesibelerine erişidiganlygy ve ularning ibadet kılgan butlarynyň ölüm kelgende ulardan adacıda boldiganlygy toğrusida. Allah'a yalgan çaplagan yoki onun ayetlerini inkar kılganlardanmı zalim kişi barmı? Yani Allah Taalaga yalganny çaplagan yoki onun ayetlerini inkar kılgan kişiden zalim kişi yoktur. Ular Lawhul Mahfuzda yazılgan rızıkdan ve ecelden öz nesibisini kördü. Bu ayetin manisi hakkında Muhammed ibn Ka'b zalimlar Lawhul Mahfuzda yazılgan iş hareketlerini, rızıklarını ve ömürlerini kördü dedi. Rabi ibn Anas ve Abdurrahman ibn Zeyd mi şunun okşaş dedi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Ey Muhammed aytqin ki Allah'a yalganny çaplaydyganlar haqiqatan dozaq azabından qutulalmaydı. Ular bu dünyadan azgını wagtla bahraman boludu. Andan ular hesap beriş üçün bizning dergahimizga qaytydy. Andan kafir bolganlyklary sebebinden ularga qattiq azapny tetitimiz. Sure Yunus 69-70. ayetler. Kimki kafir boldiken onun küfrü seni kaygıga salmasın. Ular bizning dergahimizga qaytydy. Ularga dünyadaki kılmışlarını aytip berimiz. Allah hakikaten ularning dillaridakyny bilip turguçudur. Ularni dünyadan azgını muddet bahraman kılımız. Sure Luqman 23-24. ayetler. Hatta bizning periştlerimiz ularning canlaryny eliş üçün kelgendimi, ularga Allah'ni koyup ibadet kılgan ma'budlaryňlar qaýerda deydi.
Ya'ni Alloh taolo bu oyatda farishtalarning mushriklarning jonlarini ilib do'zax tarafga qarab manganda ularga sizlarning dunyoga chiqqanlarda Allohga shirik qilib olgan, uningdan hojatlarni tilagan va Alloh taoloni qo'yib uningga ibodat qilgan ilohlaringlar qayerda? Ularni chaqiringlar. Ular sizlarni bu holinglardan qutqizsin deydiganligidan xabar berdi. Ular mundaq javob berdi. Ular bizden g'oyib bo'lib ketdi. Ya'ni ular bizden ado-judo bo'ldi. Biz ularning bizga foyda yetkazishini va yaxshilik qilishini umid qilmaymiz deb ular kafir bo'lganliklariga o'zlarining ziyniga guvohlik berdi. Ya'ni kafir bo'lganliklariga iqror qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah oyatlarini inkor qilganlarga aytadi. Sizlar ilgari o'tgan jinlardan va insonlardan bo'lgan kafir ummatlar bilan birlikda do'zaxga kiringlar. Har qachon bir ummat do'zaxga kirdikan, u o'zidan ilgariki ummatga, uningga agishib, gumroh bo'lganligi uchun la'nat o'qiydi. Ularning hammasi do'zaxga kirib bo'lib jamlashganda, ularning ichidagi keyin kirganlar, ya'ni agashkuchilar ilgari kirganlarga, ya'ni boshliqlariga qartib, "Ey Parvardigorimiz, bular bizni ozdirgan, ularga ikkisi do'zax azob bergan" deydi. Alloh hammaga ikkisi azob berdi. Lekin sizlar azobning dahshatini bilmaysizlar deydi. Ularning orasidagi ilgarikilar keyingilarga sizlarning bizdan hech qanday ortiqchiliklar yo'q. Ya'ni gumrohlikda va azobga tegishlik bo'lishda bir-birimizga o'xshashmas, qilmishinglar tufaylidan azobni tetanglar deydi. Sura Arab 38-39 oyatlar to'g'risida. Do'zaxga kirganlarning bir-biri bilan jidallashib, o'zaro la'nat aytishadiganligi to'g'risida. Alloh taolo o'ziga bo'xton chaplagan va oyatlarni inkor qilgan mushriklarga tuvandagidek deydiganligidan xabar berdi. Allah oyatlarini inkor qilganlarga aytadi. Sizlardan ilgari o'tgan jinlardan va insonlardan bo'lgan kafir ummatlar bilan birlikda do'zaxga kiringlar. Har qachon bir ummat do'zaxga kirdikan, u o'zidan ilgariki ummatga, uningga agishib gumroh bo'lganligi uchun la'nat o'qiydi. Bu oyatning ma'nosi Ibrohim alayhissalomning o'zining odamlariga degan so'zini bayon qilib kelgan. Tuvandagi oyatning ma'nosiga o'xshaydir. Ondan qiyomat kuni ba'zanlar inkor qilsizlar, ba'zanlar la'nat o'qiysizlar. Ya'ni qiyomat kuni mazkur do'stlik dushmanlikka aylandi. Sura Ankabut 25-oyatning bir qismi. Ayni vaqtda agashtiruvchilar azobni ko'rib, agashkuchilardan ado-judo bo'ladi. Ularning o'zaro munosabati, ya'ni dunyodagi do'stligi uziladi. Agashkuchilar kashki bizlarga dunyoga qaytishga bo'lsa edi, ulardan bizdan ado-judo bo'lgandek, bizmi ulardan ado-judo bo'latdik deydi. Allah ularga yomon ishlarining hasrat bo'lganligini mushundoq ko'rsatdi. Ular do'zaxdan chiqmaydi. Sura Baqara 166-167-oyat. Ularning hammasi do'zaxga kirib bo'lib jamlashganda, ularning ichidagi keyin kirganlar, ya'ni agashkuchilar ilgari kirganlarga, ya'ni boshliqlariga qartib, "Ey Parvardigorimiz, bular bizni ozdirgan, ularga ikkisi do'zax azobi bergan" deydi. Ya'ni bu agashkuchilarning agashtiruvchilarga qarta degan so'zidir. Chunki agashtiruvchilarning jinoyati ig'ir bo'lganligi uchun agashkuchilardan burun do'zaxga hukm qilindi. Agashkuchilar do'zaxga hukm qilingandan keyin ularning ustidan Alloh taologa shikoyat qilib, "Ey Parvardigorimiz, bular bizni ozdirgan, ularga ikkisi do'zax azob bergan" deydi. Chunki agashkuchilarning haq yo'ldan ezib ketishga sababchi bo'lgan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Do'zaxda ularning yuzlari turilib ketadigan kunda ular kashki biz Allohga itoat qilgan bo'lsak-chi, payg'ambarga itoat qilgan bo'lsak-chi" deydi. Ular, "Parvardigorimiz, biz haqiqatan boshliqlarimizga, kattalarimizga itoat qildik. Ular bizni to'g'ri yo'ldan ozdirdi. Parvardigorimiz ularga azobni ikkisi bergan va ularga qattiq la'nat qilgan" deydi. Sura Ahzob 66-oyatdan 68-oyatgacha. Alloh hammaga ikkisi azob beriladi, lekin sizlar azobning dahshatini bilmaysizlar deydi. Ya'ni biz shunda qildik va har bir guruhni ularning qilgan yomon amallariga qarta jazoladik. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Kafir bo'lganlarga
və kişilərini Allahның yoludan, yəni dinidən tosqanlarga, onlarning qilgan buzg'unchiliklari uchun azob ustiga azob qo'shib, ziyod azob qilamiz. Sura Nahl 88-oyat. Ular o'zlarining yuklarini va uningga qo'shib boshqa yuklarni, ya'ni o'zlarining gunohlarining va ozdirganliklarining gunohlarini ustiga oladi. Sura Ankabut 13-oyatning bir qismi. Özleri tarafidan bilməsindən azdırilganlarning bir qism gunohlariga o'zlari javobgar bo'lishlari uchun yuqorqi bo'xton so'zlarni qildi. Ularning javobgar bo'ldig'ini nima degan yomon. Sura Nahl 25-oyatning bir qismi. Ularning orasidagi ilgirkilar keyingilarga, ya'ni agish turguchilar, agish kuchilarga sizlarning bizdan hech qanday ortiqchiliklar yo'q. Ya'ni gumrohlikda va azobga tegishli bo'lishda bir-birimizga o'xshashmas, qilmishinglar tufaylidan azobni tetinglar deydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundaq deydi. Sizlarmi biz ezib ketgandek ezib ketdinglar. Shunga sizlarmi bu qilmishinglar tufaylidan azobni tetinglar deydi. Bu ishlar ularni hisob olish uchun bir yerga to'plaganda yuz berdi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq dedi: Çoğunçılık qilganlar, bo'za qilinganlarga sizlarga hidoyat kelgandan keyin biz sizlarni uningdan to'sdiqmi? Hargiz to'smadik. Sizlar o'zinglar gunoh qilguvchi bo'ldinglar deydi. Bo'za qilinganlar çoğunçılık qilganlarga hargiz undaq emas. Sizlarning bizga kech kunduz qilgan hiyla-mikranglar bizni iymondan to'sdi. O'z vaqtida sizlar bizni Allohni inkor qilishga va uning sherik keltirishga buyurdinglar deydi. Azobni ko'rgan chaqda ular har ikki guruh iymon etmaganliklariga ichida pushaymon qiladi. Kafirlarning bo'yinlariga taqoqlarini solamiz. Ularga faqat qilmishlarining jazosi beriladi. Sura Saba 32-33-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki bizning oyatlarimizni inkor qilganlar va ularga iymon etishga gardankashlik qilganlarga osmonning darvozasi ochilmaydi. Ya'ni ularning yaxshi amali va duosi qabul bo'lmaydi. Toki to'gay yangining to'shkidan o'tguncha ular jannatga kirmaydi. Ya'ni ular hargizmi jannatga kirmaydi. Gunohkorlarga mushundoq jazo beramiz. Do'zaxda ularning ostiga soladigan ko'ripsimi o'tdan, ustiga yepiladigan yotqinimi o'tdan bo'ladi. Zolimlarga mushundoq jazo beramiz. Sura Arab 40-41-oyat to'g'risida. Osmonlarning eshiklari Alloh taolaning oyatlarini inkor qiluvchilarga ochilmaydiganligi va ularning mangu jannatga kirolmaydiganligi to'g'risida. Shubhisizki bizning oyatlarimizni inkor qilgan va ularga iymon etishga gardankashlik qilganlarga osmonning darvozasi ochilmaydi. Ya'ni ularning yaxshi amali va duosi qabul bo'lmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid va Said ibn Jubayr osmonning eshiklari ularning biror yaxshi amali yoki duosini kirgizmaydi deydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi, Ali ibn Abu Talha va Savri qatorliqlar Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Osmonning eshiklari ularning ruhlarining ustinki osmonga ko'tarilishi uchun ochilib berilmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi va boshqalarmi Ibn Abbosga o'xshash dedi. Bu rivoyatni tuvandagi hadis kuchlantirdi. Ibn Jarir Bara radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom yomon kishilarning jonlari farishtalar tarafidan ilingandan keyin uning ruhini farishtalar osmonga ilib chiqishga ma'noda. Bu ruh har bir farishtaning yenidan ilib o'tilganda ular u nima degan sesiq ruhning egisining dunyoga chaqiriladigan eng sat nomlari tilga ilishidi. Ruhni ilib mangan farishtalar ko'tarib osmonga yetganda osmonning eshiklarining ochilishini talab qiladi. Eshik ochilmaydi-da, shubhisizki bizning oyatlarimiz inkor qilgan va ularga iymon etishga gardankashlik qilganlarga osmonning darvozasi ochilmaydi degan oyatni o'qidi. Bu hadis aslida Abu Davud, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan uzun bir hadisning bir qismidir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jurayj mundaq deydi: Osmonning eshiklari ularni yaxshi amallariga va ularning ruhlariga ochilib bermaydi. Ibn Jurayj bu so'zi bilan yuqorida bayon qilingan ko'z qarashlarini birlashtirdi. Toki to'gay yangining to'shkidan o'tguncha ular jannatga kirmaydi. Ya'ni ular hargizmi jannatga kirmaydi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bu oyatdagi to'gidan
Tögünün butulligini ko'zda tutiladi deydi. İbn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan yana bir hadisda buningdan yana bir rivoyatda buningdan erkak tögi ko'zda tutiladi deyilgan. Dozaqda ularning ostiga salgan ko'ripsimi o'ttin, ustiga yepindigan yotqinimi o'ttin bo'ladi. Zalimlarga mushundaq jazo beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlar kishini faqat kuchaytiradigan ish qila taklif qilamiz. Ana shular ahli jannatdir. Ular jannatda hamish qoladi. Ularning ko'ngillaridagi o'chmanlikni ilib tashladik. Ya'ni jannatga kirganlar orasida o'zaro og'riq adovat bo'lmaydi. Ularning saroylari ostidan jannatning o'stanglari eqib turadi. Ular jami hamdu sana bizni bu ne'matlarni hosil qilishga yetaklagan Alloh bo'lsin. Allah bizni yetaklagan bo'lsa, to'g'ri yo'l topmagan bo'lardik. Parvardigorimizning payg'ambarlari bizga haqni ilib keldi deydi. Ularga qilgan amalinglar uchun sizlarga berilgan jannat mana shu mushu deb nido qilindi. Ya'ni farishtalar shundoq deb nido qiladi. Sura A'rof 42-43 oyat to'g'risida. Yaxshi kishilarning borar joyi va ularning ahvollarining bayoni to'g'risida. Yuqorida Alloh taolo yomon kishilarning oqibatini bayon qilib bo'lib, orqadan yaxshi kishilarning ahvolini bayon qilishga boshlab mundoq dedi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar ular yuqorida bayon qilingan yomon kishilarning aksicha iymon etgan va yaxshilarni qilgan kishilardir. Alloh taolo bu oyatda amaliyotda iymon etish va yaxshi ishlarni qilishning osonligini ko'rsatib o'tdi. Chunki Alloh taolo mundoq dedi. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlar kishini faqat kuchaytiradigan ish qil taklif qilamiz. Ana shular ahli jannatdir. Ular jannatda hamish qoladi. Ularning ko'ngillaridagi o'chmanlikni ilib tashladik. Ya'ni jannatga kirganlar orasida o'zaro og'riq adovat bo'lmaydi. Ya'ni jannatdagi kishilarning orasida o'zaro og'rinish, o'chmanlik va hasad bo'lmaydi. İmam Buxoriy Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Müminler dozaqqa kirishdan saqlanib qilib, jannat tarafga qarab manganda, dozaq bilan jannatning o'rtasidagi egmi shaklli ko'vrik ustida to'xtatilib, ularning dunyoda bir-biri qilgan nohaqchiliklaridan qisos ilib beriladi. Ular bir-biridan rozi bo'lishib, gunohlaridan poklanganda jannatga kirgiziladi. Ular o'zlari uchun tayyorlangan jannatdagi uylarini dunyodagi yashagan uylardan bakrak toniydi. Ularning ko'ngillaridagi o'chmanlikni ilib tashladik. Ya'ni jannatga kirganlar orasida o'zaro og'riq adovat bo'lmaydi. Ularning saroylari ostidan jannatning o'stanglari eqib turadi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi. Jannatga kirishga loyiq bo'lganlar jannat tarafga ilib mangilib, jannatning eshigini oldiga kelganda, ostidan ikki buloq etilib chiqib turadigan bir daraxtni uchirdi. Ular buloqlarning biridan suv ichdi. Shuning bilan ularning dildagi bir-biriga bo'lgan dushmanliklar, hasadxo'rlik illatlari yuyilib ketadi. Ular yana bir buloqning suvi bilan yuyinadi. Shuning bilan ular ikkinchi qatim kir bo'lmaydigan holatda pok-pokiz bo'lib ketadi. İmam Nasai va Ibn Mardavi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Jannatga kirishga loyiq bo'lgan kishilar jannatga kirishdan ilgari o'zlarining do'zaxdagi o'rnini ko'rib, agar Alloh taolo bizga hidoyat ato qilmagan bo'lsa, mushu joyga kirib qolarkanmiz deyshidi. Do'zaxdagi o'rinlarini ularga ko'rsatish jannatga kirgizilgan kishilarni xursand qilish uchundir. Do'zaxga kirishga loyiq bo'lgan kishilar uningga kirishdan burun o'zlarining jannatdagi o'rinlarini ko'rib, agar bizga Alloh taolo hidoyat ato qilgan bo'lsa, deyishib ketadi. Do'zax ahliga jannatdagi o'rnini ko'rsatish bo'lsa, ularni pushaymon qildirish uchundir. Har bir insonning jannatda va do'zaxda birdan o'rni bo'lib, u inson yaxshi amal ibodatlar bilan jannatga kirdi yoki Alloh taologa osiylik qilish bilan do'zaxga kirdi. Alloh taoloning bir bandasiga hidoyat ato qilmasligi shu bandaning hidoyat tepish yo'lini tanlash yoki tanlamasligiga bog'liqdir. Shunga jannatga kirishga loyiq bo'lgan kishilar
jannatga kirib o'z o'rinlariga o'rinlashib bo'lgandan keyin ularga sizlar Alloh taolaning rahmat qilishi bilan qilgan amal ibodatlaringlarning sababidan jannatga kirdinglar deyiladi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shuni bilinglarki, Alloh taolaning rahmat qilishi bo'lmaganda qilgan amal ibodatlaringlar jannatga sizlarni hargizmi kirgizolmaydi. Sahabalar, ey Allohning payg'ambari, senmi shundaqmi deb so'raganda, payg'ambar alayhissalom, agar Alloh taolaning rahmati va marhamati bo'lmaganda, menimi amal ibodatlarim jannatga kirgizolmaydi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ahli jannat ahli do'zaxqa biz Parvardigorimiz bizga va'da qilgan narsani haq topdik. Sizlarmi Parvardigoringlar va'da qilgan narsani haq topdinglarmi deb tovlaydi. Ular ha deydi. Shuning bilan bir jakarcha ularning orasida mundoq deb jakarlaydi. Zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin. Zolimlar kishilarni Allohning dog'dam yo'lidan to'sidi. Uning egri bo'lishini tilaydi. Hamda ular oxiratga ishonmaydi. Sura A'rof 44-45 oyat to'g'risida. Do'zaxga kirganlarning hasrat ustiga hasrat chekadiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda do'zaxga kirishga loyiq bo'lgan kishilar do'zaxga kirib o'zlariga loyiq bo'lgan o'rinlariga erishib bo'lgandan keyin jannatdagi kishilarning ularni masxara qilish va rasvo qilish yuzidan ularga deydigan so'zdan xabar berib mundoq deydi. Ahli jannat ahli do'zaxqa biz Parvardigorimiz bizga va'da qilgan narsani haq topdik. Sizlarmi Parvardigoringlar va'da qilgan narsani haq topdinglarmi deb tovlaydi. Ular ha deydi. Alloh taolo mushu mazmunda kofirdan do'sti bo'lgan mo'minning qiyomat kuni shu do'stiga deydigan so'zidan xabar berib mundoq deydi. U qarabla uni, ya'ni kofir do'stini do'zaxning o'ttirisida ko'rdi. U ya'ni mo'min aytadi: Alloh bilan qasamki, meni ozdirib halok qilg'ali tos qilib ekansan. Agar Parvardigorimning meni iymonimda mustahkam qilishdan iborat marhamati bo'lmagan bo'lsa, albatta men sen bilan birga do'zaxga hozir qilinganlardan bo'lardim. Tunji o'lganimizdan boshqa o'lmamdoq, azobga duchor bo'lmamdoq. Sura Saffat 55-oyatdan 59-oyatgacha. Ya'ni mo'min kafir do'stining dunyoda degan so'zlarini inkor qildimi? Qiladi va uning do'zaxga kirib qolganligini masxara qiladi va rasvo qiladi. Shuningdek farishtalarmi ularni masxara qilib mundoq deydi: ularga mana bu sizlar yolg'onga chiqargan do'zaxdir deyiladi. Ularga ko'zlaringlar bilan ko'rib turayotgan bu azob sehrmi yoki sizlar ko'rmayotgansizlar? Do'zaxga kiringlar. Azobga mayli savr qilinglar, mayli savr qilmanglar, baribir sizlarga o'xshash. Chunki sizlar do'zaxda mangu qolasizlar. Sizlar faqat qilmishinglarning jazosini tortisizlar deyiladi. Sura Tur 14-oyatdan 16-oyatgacha. Shuningdek, payg'ambar alayhissalom Badr urush kuni o'ldirildi. Payg'ambar alayhissalom Badr urush kuni o'ldirilib, jasadlari shu joydagi bir quduqqa tashlangan kofirlarni masxara qilib: "Ey Abu Jahl ibn Hisham, ey Utba ibn Rabi'a, ey Shayba ibn Rabi'a." Bular payg'ambar alayhissalomga qattiq arziyat bergan Quraysh kofirlarining kattalari edi. Sizlar Parvardigoringlar va'da qilgan narsaning haqligini ko'rdinglarmi? Men Parvardigorim va'da qilgan narsaning haqligini ko'rdim, dedi. Umar roziyallohu anhu: ey Allohning payg'ambari, sen chirib tob bo'lib ketgan o'liklarga so'z qilayotamsan deganda, payg'ambar alayhissalom: jinim uning ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, sizlar mening so'zimni ular anglaganchilikmi anglay olmaysizlar, lekin ular javob berolmaydi, dedi. Shuning bilan bir jakarcha ularning orasida mundoq deb jakarlaydi: zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin. Ondan u jakarcha zolimlarning sifatlarini bayon qilib mundoq deydi: Zolimlar kishilarni Allohning dog'dam yo'lidan to'sidi. Uning egri bo'lishini tilaydi hamda ular oxiratga ishonmaydi. Ya'ni ular kishilarni Alloh taolaning yo'lidan va shariatidan va payg'ambarlar ilib kelgan haqiqatdan to'saydi. Ular bir odamning agashmaslik uchun yo'lning egri to'qay bo'lishini umid qiladi. Qiyomat kuni Alloh taologa uchrashadiganligini inkor qiladi. Uningga ishonmaydi va iymon keltirmaydi. Shunga ular har qanday yomon so'zlarni va gunoh ishlarni qilishdan tap tortmaydi. Chunki ular hisob ilinishdan va azob qilinishdan qo'rqmaydi. Bunday kishilar insonlar ichidagi eng yomon so'z va eng yomon gunohlardan qilg'uchilardir.
Bismillahirrohmanirrohim. Ularning orasida bir to'sma bo'ladi. To'smaning ustida A'robda ahli jannat va ahli do'zaxni ularning simasidan taniydigan odamlar, ya'ni ahli ahrob bo'ladi. Ular ahli jannatga sizlarga omonlik tilaymiz deb to'g'laydi. Ular jannatga kirmagan, ammo kirish umidida turganlardir. Ularning ko'zlari ahli do'zax tarafga buralganda, ey Parvardigorimiz, bizni zolim qavm bilan birga qilmag'in deydi. Sura A'rob 46-47 oyat to'g'risida. A'rob to'sma va uningdagi odamlar to'g'risida. Yuqorida Alloh taolo jannatliklarning orliqida bo'lgan so'zlarni bayon qilib bo'lgandan keyin bu yerda do'zaxliklarning jannatga kirib olmasligi uchun qilingan jannat bilan do'zaxning o'rtasida bir to'smaning borligidan xabar berdi. Ibn Jarir mundoq deydi: bu to'sma Alloh taoloning u kunda munofiq erlar, munofiq ayollar mu'minlarga bizni kutib turinglar, sizlarning nuringlardan azroq olayli deydi. Ularga masxara yuzidan orqanglarga qaytib nur tilanglar deyiladi. Shuning bilan ularning orasiga bir sepil so'qildi. Sepilning darvozasi bo'ladi. Darvozaning ichi tarafida rahmat, teshida azob bo'ladi. Sura Hadid 13-oyat. degan oyatida kelgan sepilning o'zidir. Bu haqda Sudi va Mujohid mo shuningdek dedi. O to'smaning ustida bir turkum kishilar to'xtatilib qo'yildi. Uzayfa ibn Abbas ibn Mas'ud radhiyallohu anhum va boshqa salaf va xalaf olimlarining deyishicha, to'xtatib qo'yilgan u kishilar yaxshiligi bilan yomonligi barobar bo'lib qolgan kishilardir. Ibn Jarir mundoq rivoyat qildi. Uzayfa radhiyallohu anhudan to'smaning ustida to'xtatilib qo'yilgan kishilar to'g'risida so'ralganda, Uzayfa radhiyallohu anhu ular savobi va gunohi barobar bo'lib qilib, savobi do'zaxga kirishdan, gunohi jannatga kirishdan to'silib qilib, Alloh taolo ular haqida hukm chiqaruvchi to'smaning ustida to'xtatilib qo'yilgan kishilardir deb javob berdi. Ular jannatga kirmagan, ammo kirish umidida turganlardir. Bu oyatning ma'nosi haqida Muammar Hasanning Alloh taolo ularga marhamat qilish yuzidan ularning dillariga shundoq umid qilishni solgan deganlikni rivoyat qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada mundoq dedi: Alloh taolo bizga ularning jannatga kirishni umid qilganligidan xabar berdi. Ularning ko'zlari ahli do'zax tarafga burilganda, ey Parvardigorimiz, bizni zolim qavm bilan birga qilmag'in deydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhaq ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. To'sma ustidagi kishilar do'zaxdagi kishilarga qarab, ularning ahvolini ko'rganda, ey Parvardigorimiz, bizni zolim qavm bilan birga qilmag'in deydi. Bismillahirrohmanirrohim. A'rofdagilar, ya'ni yaxshiliklari bilan yomonliklari tang bo'lib qolgan, jannatdimi emas, do'zaxdimi emas kishilar simasidan taniydigan do'zaxiy odamlarga to'plagan pul mollaringlar va takabburliqinglar sizlarga nimaga asqatdi deb to'g'laydi. A'rofdagilar do'zaxiylarga mu'minlarning faqirlarini ko'rsatib turib, sizlar Allohning rahmatiga erisholmaydi deb qasam qilgan kishilar mushularmi? Mana bularga jannatga kiringlar, sizlarga kelgusida g'am qilish, ketganga qayg'urish yo'qdir deyildi deydi. Sura A'rob 48-49 oyat to'g'risida. Alloh taolo bu yerda to'sma ustida turgan kishilarning ularning alomatlaridan tonib olgan do'zaxdagi mushriklarning katta boshlarini, yo'l boshchilarini masxara qilish va rasvo qilish yuzidan mundoq deydiganligidan xabar berdi. To'plagan pul mollaringlar va takabburliqinglar sizlarga nimaga asqatdi deb to'g'laydi. Ya'ni sizlarning to'plagan mol dunyoyinglar, kuch-quvvatlik va huquqdor bo'lishinglar sizlarni Allohning azobidan to'sib qolmadi. Shuning bilan sizlar bu azobga tushib qoldinglar. Arabdagilar do'zaxiylarga mu'minlarning faqirlarini ko'rsatib turib, sizlar Allohning rahmatiga erisholmaydi deb qasam qilgan kishilar mushularmi? Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuning mu'minlarning faqirlariga jannatga kiringlar, sizlarga kelgusidan g'am qilish, ketganga qayg'urish yo'qdir degan so'zini deguvchilar bo'lsa, to'sma ustida to'xtatilib qo'yilgan kishilardir deganlikni rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Ahli do'zax, ahli jannat. Ahli do'zax, ahli jannatga sudin yoki Alloh sizlarga bergan ichadigan narsalardan bizga bir oz quyib bersanglar deb to'g'laydi. Ahli jannat ularga javoban Alloh ularni kofirlarga harom qilgan deydi. Kofirlar dinlarini masxara va o'yinchi qilib oldi. Ularni dunyo tirikchilikka oldi.
ularning bugungi kunga muloqot bo'lishini unutganliklari va bizning oyatlarimizni inkor qilganliklariga o'xshash biz bugun ularni unutamiz. Ya'ni ularni do'zaxga qoldiramiz. Sura A'rof 50-51 oyat to'g'risida. Jannatdagi noz-ne'matlarning do'zaxdagilarga harom qilinganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda do'zaxdagi kishilarning jannatdagi kishilarga yolvorganligidan va ularning jannatdagi kishilardan ussizlik va yemaklik so'raganda ularning so'rganlarini bermaydiganligidan xabar berdi. Ahli do'zax ahli jannatga suvdan yoki Alloh sizlarga bergan ishadigan narsalardan bizga bir oz quyib bersanglar deb to'g'laydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi. Ular jannatdagi kishilardan tamoq so'raydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Savri Osman Saqafiydan Said ibn Jubayr radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qildi. Do'zaxga kirib qolganlarning birasi jannatdagi dadisini yoki qarindishini ko'rib, uni chaqirib, "Men o't azobiga chidamadim, men azroq suv bergan bo'lsang" deydi. Jannatdagi kishiga sen do'zaxdagi sendin narsa so'ragan kishiga Alloh ularni kofirlarga harom qilgan deb javob bergan deyildi. Abdurrahman ibn Zayd Aslam Allah Taalaning Alloh ularni kofirlarga harom qilgan degan oyati ediki, harom qilgan narsalar bo'lsa, jannatning har xil tamoqlari va har xil ichimliklaridir dedi. Ondan Allah Taala o kofirlarni ular dunyoda dinni masxara va o'yinchoq qilib oldi. Dunyoning zibu-zunnatlariga aldinib ketib, Allah Taolaning oxirat uchun tayyorlik qilinglar va yaxshi amal qilinglar degan buyruqiga amal qilmadi deb sifatlab mundoq dedi. Ularning bugungi kunga muloqot bo'lishini unutganliklari va bizning oyatlarimizni inkor qilganliklariga o'xshash biz bugun ularni unutamiz. Ya'ni ularni do'zaxda qoldiramiz. Ya'ni Allah Taala ularga xuddi ular unutib qolgan kishining muomalasidek muomala qiladi. Amaliyotda Allah Taala hech nimani unutib qolmaydi. Chunki hech qanday narsa Allah Taolaning bilishining sirtida qolmaydi. Allah Taala bu vaqt mundoq deydi. Ular to'g'risidagi ma'lumot Parvardigorimning dargohida Lavhul Mahfuzda xotirlikdir. Parvardigorim ham xatolashmaydi, ham unutmaydi. Sura Taha 52-oyat. Allah Taalaning bizmi bugun ularni unutmaymiz deganligi kofirlarning dunyoda Allah Taala tutgan muomalasiga qarta Allah Taolaning ularga tutgan muomalasidir. Allah Taala bu vaqt mundoq deydi. Ular Allohni unutdi. Ya'ni Allohning taatini tark etdi. Allohmi ularni unutdi. Ya'ni Alloh ularni o'zining fazlidan va rahmatidan mahrum qildi. Sura Tavba 67-oyatning bir qismi. Allah aytadi, shuningdek sana ro'shan oyatlarimiz keldi. Sen ularni tark etding. Sen bugun shuningga o'xshash tark etilsan. Sura Taha 126-oyat. Ularga deyildi, sizlarning mushu kundagi muloqotni unutganliginglarga o'xshash bugun sizlarni unutamiz. Ya'ni sizlarni azobga tashlab qo'yib, unutib qolgandek muomala qilamiz. Sura Jasiya 34-oyatning bir qismi. Ularning bugungi kunga muloqot bo'lishni unutganliklari va bizning oyatlarimizni inkor qilganliklariga o'xshash biz bugun ularni unutamiz. Ya'ni ularni do'zaxda qoldiramiz. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuning ularga yaxshilik ato qilishda unutib qoladi, azoblashda unutib qolmaydi deganligini rivoyat qildi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuning ular xuddi o'zlarining mushu kunga kelishiga parvo qilmagandek bizmi ularga parvo qilmaymiz deganlik bo'ladi deganligini rivoyat qildi. Mujahid bu oyatning ma'nosi ularni do'zaxga tashlaymiz deganlik bo'ladi deydi. Sudi bu oyatning ma'nosi xuddi ular mushu kunga uchirish uchun qilingan amal ibodatlarni tashlab etganidek bizmi rahmat qilishda ularni tashlab o'tamiz deganlik bo'ladi deydi. İmam Muslim mundaqda bir rivoyat qildi. Qiyomat kuni Alloh taolo bendisiga men sana ayollarni ato qilmadimmi? Sana marhamat qilmadimmi? Ot va tugilarni sana bo'ysundirib bermadimmi? Boshliq qilmadimmi? Va seni bayashat turmushda yashatqizmadimmi deydi. Ya'ni benda shunda qilding deydi. Allah taolo o'zingning men uchrashadiganligingni o'ylamaganmiding deydi. Benda o'ylamagan edim deydi. Allah Taala xuddi sen meni unutib qolganingdek men seni unutmayman deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga kitob, ya'ni Qur'on berdik. Uni, ya'ni Qur'onning ma'nolarini bilish asosida bayon qildik.
Uni iymon etgan qavmga hidoyat va rahmat qildik. Ular ya'ni kuffarlar faqat o'zlariga va'da qilingan azobning natijasini kutadi. Uning natijasi kelgan kuni, ya'ni qiyomat kuni ilgari kitobga amal qilmaganlar, Parvardigorimizning elchilari haqiqatni ilib kelgan edi. Biz ularga iymon etmadik. Bugun bizga shafaat qiladigan shafaatchilar bormidi yoki gunoh qilishdan qo'l uzib, yaxshi amallarni qilish uchun dunyoga qaytarilishimizga bo'lamdigando deydi. Ular o'zlariga ziyon soldi. Ularning Allohning sheriklari deb iftiro qilgan ma'budlari ularning ko'zidan g'oyib bo'ldi. Sura A'rof 52-53 oyat to'g'risida. Mushriklarning iymon etmasligiga hech bir bahona sababning yo'qligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda hamma narsa ochiq bayon qilingan kitoblar bilan o'zining payg'ambarlarini avatish orqali iymon etmagan kishilarning iymon etmasligiga hech qanday bir o'zra qoldirmaganligidan xabar berdi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo tarafidan elib kelgan kitoblarda hamma narsaning tafsiliy bayon qilinganligi haqida Alloh taolo mundaq deydi. Bu hikmat bilan ish qilguvchi hammadan xabardor. Alloh tarafidan nozil bo'lgan oyatlarning tuzilishi, puxta aqida, ahkom, vaz va qissalar tafsiliy bayon qilingan kitobdir. Sura Hud 1-oyat. Uni ya'ni Qur'onning ma'nolarini bilish asosida bayon qildik. Ya'ni yuqorida Alloh taolo kofirlarning oxiratda ziyon tortquchilardan bo'lganligidan xabar bergan edi. Bu yerda bo'lsa, dunyoda ularga payg'ambarlarni avatish, hamma narsalar ochiq, tafsiliy bayon qilingan kitoblarni tushirish orqali ularning iymon etmasligiga kichikkinami o'zra qoldirmaganligini bayon qildi. Alloh taolo kishilarni o'zining azobidan ogohlantiradigan payg'ambarlarni avatmay turib, azoblamaydiganligi haqida mundaq deydi. Payg'ambar avatmay turib, hech odamni jazolaganimiz yo'q. Sura Isra 15-oyatning bir qismi. Ular, ya'ni kuffarlar faqat o'zlariga va'da qilingan azobning natijasini kutadi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid va boshqalar ular o'zlariga va'da qilingan do'zax, azob, jazo va jannatlarni kutadi dedi. Uning natijasi kelgan kuni, ya'ni qiyomat kuni ilgari kitobga amal qilmaganlar, ya'ni kitobda kelgan buyruqlarga dunyoda amal qilmaganlar va amal qilishga sal qaraganlar. Parvardigorimizning elchilari haqiqatni ilib kelgan edi. Biz ularga iymon etmadik. Bugun bizga shafaat qiladigan shafaatchilarmi bormidi? Ya'ni bizni hozirgi holatimizdan qutuldiradigan shafaatchilar bormidi? Yoki gunoh qilishdan qo'l uzib, yaxshi amallarni qilish uchun dunyoga qaytarilishimizga bo'lamdigando deydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Agar ularni do'zax ustida to'xtatilgan chog'da ko'rsang, dahshatlik bir holini ko'retding. Ular kashki dunyoga qaytarilsak edik, Parvardigorimizning oyatlarini inkor qilmaydik va mu'minlardan bo'ladiq deydi. Undaq emas. Ularning ilgari yoshirgan ishlari, qabih qilmishlari tufaylidan shundoq orzu qilishidi. Ularga oshkor bo'ldi. Ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami, man'i qilingan ishlarni albatta yana qiladi. Shubhisizki ular iymon etdik degan va'dasida yolg'onchilardir. Sura An'am 27-28-oyatlar. Ular o'zlariga ziyon soldi. Ya'ni ular do'zaxga kirish va do'zaxda mangu qilishga hukm qilinish bilan o'zlariga ziyon soldi. Ularning Allohning sheriklari deb iftiro qilgan ma'budlari ularning ko'zidan g'oyib bo'ldi. Ya'ni ularning Alloh taolani qo'yib ibodat qilgan narsalari ularni tashlab ketdi va ularga shafaat qilmadi. Ular yo'liqqan azobdan ularning qutuldirilishi uchun ularga yordam qilmadi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki Parvardigoringlar Alloh osmonlarni va zaminni 6 kunda, ya'ni 6 davrda yaratdi. Ondan o'zining ulug'ligiga loyiq ravishda arish ustida qaror oldi. Alloh kecha bilan, ya'ni kechining qorong'uligi bilan kunduzni yopadi. Kecha bilan kunduzni bir-birini qo'g'lishidi. Kecha bilan kunduz bir-birini qo'g'lishidi. Ya'ni davomli o'rin almashib turdi. Alloh quyosh, oy va yulduzlarni Allohning amriga bo'ysundirilguchi qilib yaratdi.
Yaratish va amr qilish, ya'ni koinotni tasarruf qilish Rasululloh Allohning ilkididir. Olamlarning parvardigori Allohning darajasi kattadir. Sura A'rof 54-oyat to'g'risida. Dunyoning 6 kunda yaratilganligi to'g'risida. Allah Taala bu yerda osmon, zamin va uning ichidagi barliq narsalardan iborat dunyoni 6 kunda yaratganligidan xabar berdi. Allah Taala bu vaqtda bu oyatdan boshqa nurg'un oyatlarini tushirdi. U 6 kun bo'lsa-mu, yakshanba, dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba va juma kunidir. Juma kunida butkul mahluqotlar yaratilib tamomlandi. Yoki juma kunida butkul mahluqotlar yig'ildi. Adam alayhissalomga juma kuni yaratilgan. Bu yerda deyilgan 6 kunning har bir kuni hozir biz yashayotgan kunlarimizga barobar keladigan kunmi yoki Mujohid Ahmad ibn Hanbal rivoyatda Ibn Abbos qatorliqlar degandek u 6 kunning har bir kuni hozirgi kunlarimizning 1000 yilga barobar keladigan kunmi degan masalada ustida ixtiloflashib qoldi. Ammo shanba kuni hech nim yaratilmagan kundir. İmam Ahmed Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom qo'limni tutib turib, Alloh taolo shanba kunida zaminni yaratdi, yakshanba kunida tog'larni yaratdi, dushanba kunida daraxtlarni yaratdi, seshanba kunida odamning xuy peyliga yoqmaydigan ishlarni yaratdi. Chorshanba kunida nurni yaratdi. Payshanba kunida insondan boshqa barliq jonliqlarni yaratdi. Cuma kunida eng oxirida yaratilg'uchi bo'lgan Odam alayhissalomni asr namozidan keyin kechigacha bo'lgan bir vaqtda yaratdi. Dedi. Bu hadisning mazmunidan 7 kunning hammasida yaratilish bo'lgan degan ma'no chiqadi. Ammo Qur'onda 6 kun yaratdik deyilgan bo'lg'achqa Imom Buxoriy va Muslim qatorliqlar olimlar bu hadisni Payg'ambar alayhissalomdan bevosita qabul qilingan to'g'ri hadis darajasiga yetmaydi deb qaradi. Qaror ilishning tushunchasi to'g'risida. Ondan o'zining ulug'ligiga loyiq ravishda arish ustida qaror oldi. Ya'ni Alloh taolaning arish ustida qaror olganligi haqida olimlarning o'ttirisida nurg'unlagan ixtiloflar bor. Lekin biz bu yerda o ixtiloflar uchun to'xtalmaymiz. Balki biz bu vaqtda Imom Malik Avza'i, Savari, Lays ibn Said, Shafi'i, Ahmad, Ishoq ibn Rahuviya va ulardan boshqa salaf olimlarining tutgan yo'lini tutamiz. U yo'l Alloh taolaning arish ustida qaror elishi va shuningdek Alloh taolaning qo'li yoki Alloh taolo keladi degandek Alloh taolo o'zini sifatlab kelgan sifatlarni tushunishda insonlarda bo'lgan kayfiyatlarga o'xshatib olmasdan, shundaqla o'xshatmaslik kerak deb ma'nosini boshqa ma'noga o'zgartirib etmasdan, masalan Alloh taolaning qo'li degan so'zni qudrati deganga o'xshash ma'noda tushunmaslik kerak. Faqat Alloh taolaning o'z zotiga loyiq bo'lgan ravishda tushunish yo'lidir. Allah Taala o'zining mahluqotlaridan hech qanday biriga o'xshamaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: hech shay Allohga o'xshash emasdir. Alloh hammani anglab turg'uchidir, hammani ko'rib turg'uchidir. Sura Shura 11-oyatning bir qismi. Bu vaqtda Imom Buxoriyning ustozi Naim ibn Hammad mundaq dedi: kimki Alloh taoloni mahluqotga o'xshatsa, u kofir hisoblandi. Kimki Alloh taolo o'zini sifatlagan sifatlarning birortasini inkor qilsa, u kofir hisoblandi. Alloh taolo o'zini sifatlab kelgan sifatlarda yoki payg'ambar alayhissalomning Alloh taoloni sifatlagan sifatlarida Alloh taoloni bir maxluqqa va biror maxluqqa o'xshatgan yo'qdir. Kimki oyatlarda va hadislarda kelgan Alloh taolaning sifatlarini inkor qilmasa va u sifatlar bilan Alloh taoloni uning zotiga loyiq ravishda sifatlasa va Alloh taoloni butkul kamchiliklardan pok deb qarasa, u kishi to'g'ri yo'lni topgan bo'ladi. Kecha bilan kunduzning Alloh taolaning borligini isbotlaydigan alomatlardan ekanligi to'g'risida. Alloh kecha bilan kunduzni yopadi. Ya'ni kechining qorong'uligi bilan kunduzni yopadi. Kecha bilan kunduz bir-birini qo'g'lishidi. Ya'ni davomli o'rin almashib turadi. Ya'ni kunduzning yorug'ligining kelishi bilan kechining qorong'uligi yo'qoladi. Kechining qorong'uligi kelishi bilan kunduzning yorug'ligi yo'qoladi.
O ikkisi bir-birini tez suretda qo'g'lashmoqdi. Ularning bundaq aylanib turishida o'lchamdan ozroqmi kechikish va o'zgarish bo'lmaydi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: ularga Allohning qudratini ko'rsatadigan bir alomat kechadan iboratki, uningdan kunduzni ayirib-da, ya'ni kunduzning nurini yo'q qilib-da, ular nagahon qorong'ulikda qoladi. Kun belgilangan joyga qarab sayr qiladi. Bu g'olib hammani bilguchi Allohning oldini ola belgilagan ishidir. Oyga sayr qiladigan manzillarni belgiladik. U oxiri manzilga yetib borganda xormining qurib qolgan shexiga o'xshash bo'lib qoladi. Kunning oyga yetib olishi, ya'ni ikkisining jam bo'lib qilishi, kechining kunduzdan eshib ketishi, ya'ni vaqt kelmasdan kunduzning o'rnini elishi mumkin emas. Har biri falakda o'zib turadi. Sura Yasin 37-oyatdan 40-oyatgacha. 40-oyatlargacha. Ya'ni bu ishlarning hammasi Alloh taolaning boshqarishi, iqtidorchilik qilishi va xohishi ostidadir. Alloh quyosh, oy va yulduzlarni Allohning amriga bo'ysundirilguchi qilib yaratdi. Yaratish va amr qilish, ya'ni koinotni tasarruf qilish rostilla Allohning ilkididir. Olamlarning parvardigori Allohning darajasi kattadir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: osmonda burujlarni, yenib turgan chiroqni, ya'ni kunni va nurliq oyni yaratgan Allohning barakati buyukdir. Sura Furqon 61-oyat. Duoda mundaq deb keldi: ey Alloh, hamma narsaga iqtidorchilik qilish sening ilkingdadir. Barliq maqtashlar senga xosdir. Barliq ishlar sen tarafga qaytquchidir. Sendan hamma yaxshiliklarni so'rayman va hamma yomonliklardan panoh tilayman. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoringlarga tovanchilik bilan yo'shirin duo qilinglar. Duo qilganda kelmas so'zlab tovlab, haddidan oshirib o'tganlarni Alloh yoqtirmaydi. Alloh payg'ambarlar avatib yer yuzini tuzagandan keyin yer yuzida buzuqchilik qilmanglar. Allohning azobidan qo'rqqan va rahmatini umid qilgan holda duo qilinglar. Shubhisizki, Allohning rahmati yaxshilik qilguvchilarga yaqindir. Sura A'rof 55-56-oyat to'g'risida. Duo qilishga qiziqtirish to'g'risida. Alloh taolo bandalarini dunyo va oxiratda ularga yaxshilik ilib keladigan duolarni qilishga buyurib mundaq deydi: Parvardigoringlarga tovanchilik bilan yo'shirin duo qilinglar. Alloh taolo duoni yo'shirin qilish haqida mundaq deydi: Parvardigoringni yilingan va undan qo'rqqan holda ichingda yotayotgin. Degan oqshomda uni past ovozda zikr qilgin. G'ofillardan bo'lmag'in. Sura A'rof 205-oyat. İmam Buxoriy va Muslim Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi: kishilar o'nlik ovozda duo qilishga boshladi. Payg'ambar alayhissalom: ey kishilar, mundaq o'nlik ovozda duo qilmanglar, chunki sizlar g'oz yoki yiroqdagi bir zotni tilmayapsizlar. Sizlar tilak tilayotgan u zot hammani anglab turuvchi va yinanglarda turuvchi zotdir dedi. İbn Jarir Alloh taolaning Parvardigoringlarga tovanchilik bilan yo'shirin duo qilinglar degan oyatning ma'nosi Alloh taolaga bosh ekkan, Alloh taolaning bor va birligiga va uning Parvardigori ekanligiga chin dilidan ishonib turib, riyo qilmasdan yo'shirin holda butun ixlos bilan duo qilinglar deganlik bo'ladi dedi. Duoda haddidan oshirib o'tishni to'sqanlik to'g'risida. Duo qilganda kelmas so'zlab, tovlab, haddidan oshirib o'tganlarni Alloh yoqtirmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ata Xurasani Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mayli duo qilishda bo'lsin yoki boshqa ishlarda bo'lsin, Alloh taolo haddidan oshirib o'tishni yoqtirmaydi deganligini rivoyat qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Majlaz duo qilganda duo qilguvchi o'ziga payg'ambarlarning martabasining berilishini talab qilishi durust bo'lmaydi dedi. İmam Ahmad Abu Nu'amaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Abdullah ibn Mug'affal bolasining: ey Alloh, men jannatga kirsam jannatning o'ng tarafidan oq rangli saroydan birini ber deb duo qilganligini anglab, uni: ey o'g'lim, Alloh taolodan faqat jannatga kirishni so'ragan, do'zaxdan panoh tilagan, chunki men payg'ambar alayhissalomning duo qilganda va tahorat olganda haddidan oshiradigan bir qism kishilar bo'ladi deganligini anglagan edim dedi. Zaminda buzuqchilik qilishga to'sqanlik to'g'risida. Alloh taolo payg'ambarlar
əvətib yer yüzünü tüzgəndən keyin yer yüzüdə buzuqçılıq qılmanglar. Yəni Allah Taala yer yüzügə peyğəmbərlərini əvətib yer yüzüdəki buzuqçılıqlarını tüzəb bolğandan keyin yer yüzüdə qayta buzuqçılıq elib berishdən, ziyan yetkizilgan işlərni qilishdən tosaydı. Çünki hamma ish to'g'ri yo'lda ketayotganda, ondan tuyuqsizlar buzuqchilik yuz bersa, bu bandalarga cho'ng ziyon elib keldi. Shunga Alloh taolo yer yuzida buzuqchilik qilishdan to'sib, bandalarini faqat o'ziga ibodat qilishga, duo qilishga va yillishga buyurib bundaq deydi. Allohning azobidan qo'rqqan va rahmatini umid qilgan holda duo qilinglar. Şübhəsizki Allah'ın rəhməti yaxşılıq qılğıcılara yaqındır. Yəni Allah Taala'nın rəhməti Allah Taala'nın buyruqlarına əgəşkən, tosqanlıqlarından yanğan kişilərini kütüb turğucudur. Allah Taala bu vaxt mundaq deydi: "Mening rəhmətim məxluqatның hammasiga ortaqdır." Surə A'raf 156-cı ayətdən bir qismi. Bu yerdə Mətarul Varaq degan kishi bu ayətning məzmununu haqqında mundaq deydi: Sizler əməl ibadet qilish orqali Allah Taalaga bergan va'danglarda turinglar. Chunki Allah Taala o'zining rahmatining əməl ibadet qiluvchilarga yaqin bo'lganligiga hukm qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning rahmati, ya'ni yomg'ir maydoniga kelish oldida Allah bisharatchi qilib shamollarni avatidi. Shamollar eg'ir bulutlarni ko'targan chaqda ularni o'lik, ya'ni qog'jirab yotgan giyohsiz joylarga tushiramiz. Onundan yağmur yağdırıp türlük meyvelerini çıkarımız. İbret ilişanlar üçün ziminden meyvelerini çıkargandak kıyamette ölüklerini kabirlerinden çıkarımız. Munbet yerinin giyasi Allah'ın izni bilen toluq önüdür. Bu vezne saatke kulak silip onundan paydalandığan müminin misalıdır. Naçar yerinin giyasi az ösüdür. Bu vezne saatdən paydalanmaydigan kafirning misalidir. Şükür qildigan qavm üçün ayetlerimizi muşundaq şəkillərdə bayan qılımız. Surə A'raf 57-58 ayet toğrusida. Yağmurlarning yağdırılışı və meyvələrinin çıxırılışı Allah Taala'nın qudretini göstərdigan alametlerinden ikənligi toğrusida. Allah Taala yuqorida o'zining osmon zamonlarni yaratganligini va o'zining hamma narsani idora qilg'uchi, hukm qilg'uchi, o'rinlashtirg'uchi va bo'ysundirg'uchi ekanligini bayon qilib, o'zining yuqoridagidek sifatlarga ega bo'lganligi uchun bir narsa so'ramoqchi bo'lganda faqat o'zidan so'rashga buyurgan edi. Endi bu yerda o'zining rizq berguchi va qiyomat kuni o'liklarni qayta tirildirguchi zot ekanligini bayon qilib mundaq dedi: Allah'ın rahmeti, yani yağmur meydanga kelish oldida Allah bisharatchi qilib shamollarni avatidi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Allah'ın sizlarga o'zining rahmatini tetishi uchun, amr bo'yicha kiyimlarni dengizlarda mangdirish uchun, o'zining marhamatidan tilashinglar uchun, shukr qilishinglar uchun, shamollarni yağmur bilan xushxabar berguchi qilib avatishi Allah'ın kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlaridandir. Sura Rum 46-oyat. Ular yağmurning yağışidan ümidsizlangandan keyin Allah yağmurni yağdırıp beradi. Rahmatini yaydi. Allah hammaning egisidir. Madihiga loyiqdir. Sura Shura 28-oyat. Allah'ning rahmatining natijalariga qaraganki, o zaminni o'lgandan keyin qandoq tirildirdi. Shubsizki Allah haqiqatan o'liklarni tirildirguchidir. Allah hamma narsaga qodirdir. Sura Rum 50-oyat. Şamallar eg'ir bulutlarni ko'targan chaqda ular o'lik, ya'ni qog'jirab yotgan giyohsiz joylarga surimiz. Ya'ni suvning chiqliqidan, eg'irligidan yer yuziga qarab pastlab ketgan bulutlarni shamollar ko'targan chaqda suvsizlikdan qog'jirab unumsiz qolgan yerlarga surimiz. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: o'lik, ya'ni qurg'oq zaminni yomg'ir bilan tirildirib, undan ular yeydigan açlıqni o'stirganligimiz ularga Allohning qudratini, kamalisini ko'rsatadigan alomatdir. Sura Yasin 33-oyat. Undan yağmur yağdırıp türlük meyvelerini çıkarmız. İbret ilişanlar üçün zimindan meyvelerini çıkargandak kıyametdə ölüklerini kabirlerden çıkarmız. Yani biz qağdırgan ziminlarni yağmur əvətib tirildirgenimizdek çirib parçalanıp ketken cesetlerini kıyamet günü qayta tirildirmiz. Qiyomat kuni Allah Taala 40 kun yağmur yağdırdı. Şunun bilan xuddi dan baxılinib zimindan önüp chiqqandek jasadlarmi qabrlardan önüp chiqadi. Qur'onda qurg'oq ziminga yağmur yağdırıp o ziminni qayta yashartganimizdek qiyomat kuni o'liklarni qayta tirildirganlik haqida kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir.
Alloh taolo o'lik zaminni yomg'ir bilan yashartganligi bilan qiyomatning bo'ldiganligiga misol keltirdi. Shunga ibrat elishinglar uchun zamindan mevalarini chiqargandek qiyomatda o'liklarni qabrlaridan chiqarmaymiz dedi. Munbat yerning giyasi Alloh taolaning izni bilan to'liq unidi. Bu vaz nasihatga quloq selib, uningdan foydalanadigan mu'minning misolidir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: uni obdan o'stirdi. Sura Al-Imron 37-oyatning bir qismi. Nachar yerning giyasi oz o'sidi. Bu vaz nasihatdan foydalanmaydigan kofirning misolidir. Bu vaqtda Imom Buxoriy Abu Musa roziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning men orqali bandalariga avatgan hidoyat va ilmi xuddi zaminga yomg'ir yog'dirgan o'xshaydi. Zaminda bir qism munbat yerlar bo'lib, yomg'irning yog'ishi bilan bu yerlardan turli o'simlik va ziroat unib chiqadi. Yana bir qism yerlar suv singmas bez yerlar bo'lib, bu yerlar yoqqan yomg'irni yig'ib o'zida saqlaydi. Kishilar bu suvdan ichadi. Ziroatlarni sug'urdi. Hayvonotlarni bu suv bilan sug'uriladi. Yana bir qism yerlar sho'rliq, titir yerlar bo'lib, bu yerlar yoqqan yomg'irdan ya ziroat unmaydi yoki suvni o'zida saqlay olmaydi. Birinchi va ikkinchi xil yerning misoli Alloh taolaning dinda olim bo'lgan va Alloh taolo men orqali avatgan narsalardan foydalangan, o'rgangan va kishilarga o'rgatgan kishining misolidir. Bu misol ikki turlik. Olimlarni o'z ichiga oladi. Birinchi turligi Qur'on va hadisni bevosita hukm ola oladigan olimlardir. Bu xil yoqqan yomg'irdan turli o'simlik va ziroatlarni o'stirib manfaat yetkazgan munbat yerga o'xshaydi. Ikkinchi turligi hadis bilimlarini bildigan va hadisni yodga olgan, lekin uningdan hukm ola olmaydigan olimlardir. Bu xuddi yoqqan yomg'irni o'zida saqlab kishilarning ichishi, ziroatlarning sug'urilishi va hayvonlarning sug'urilishi uchun manfaat bergan suv singmas bez yerlarga o'xshaydi. Uchinchisi, Alloh taolo men orqali avatgan ilmga pisand qilmagan va men orqali avatilgan Alloh taolaning hidoyatini qabul qilmagan kishilarning misolidir. Bu kishilar xuddi o'ziga yoqqan yomg'irni ya yig'ib saqlay olmaydigan yoki o'simlikni undira olmaydigan sho'rliq titir yerga o'xshaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Shak shubhisizki Nuhni o'z qavmiga payg'ambar qilib avatdiq. U: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Men haqiqatan sizlarning buyuk kunning, ya'ni qiyomat kunining azobi qilishinglardan qo'rqaman" dedi. Qavmning cho'nglari: "Biz seni haqiqatan ro'shan gumrohlikda ko'ramiz" dedi. Nuh aytdi: "Ey qavm, men qilchim gumroh emasman, lekin men olimlarning Parvardigor tarafidan avatilgan payg'ambarman. Sizlarga Parvardigorimning elchiligini yetkazaman. Sizlarga nasihat qilaman. Men Allohning vahiy qilishi bilan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman." Nuh alayhi Sura Arab 59, 60, 61, 62 oyat to'g'risida. Nuh alayhissalom va uning qavmining qissasi to'g'risida. Alloh taolo bu suraning 5-da Adam alayhissalomning qissasini va uningga munosabatli ishlarni bayon qilgan edi. Endi bu yerda payg'ambarlarning qissasini bayon qilib, tunji payg'ambar Nuh alayhissalomning qissasidan boshladi. Chunki Nuh alayhissalom Adam alayhissalomdan keyin insonlarga avatilgan tunji payg'ambardir. Muhammad ibn Ishoq va uningdan boshqa nasabshunos olimlarning deyishicha, Nuh alayhissalomning cho'ng dadasining dadasi Idris alayhissalom bo'lib, u tunji qitim qalam bilan xat yozgan kishidir. Idris alayhissalom bo'lsa, Adam alayhissalomning 6-avlodidir. Alloh taolo payg'ambarlari kitob berilgan va kitob berilmagan payg'ambar deb ikki turga ayrildi. Nuh alayhissalom tunji bo'lib kitob berilgan payg'ambar bo'lg'achqa, garchi Idris alayhissalom uningdan burun kelgan bo'lsa-mu, Nuh alayhissalom yer yuzidagi kishilarga avatilgan tunji payg'ambar deb qaraldi. Ibn Abbos va uningdan boshqa tafsirsunos olimlar butlarga ibodat qilishning kelib chiqishi haqida mundoq deydi. Bir turkum taqvodor yaxshi kishilar o'tgan bo'lib, ular o'lib ketgandan keyin ularning avlodlari ularni o'zlariga ulgu qilish maqsadida ularning hayotini va ularning qilgan ibodatlarini eslab turish uchun ularga atab masjid silib, masjidning tomlariga shu kishilarning suratlarini chizishgan. Zamonlarning o'tishi bilan shu suratlar haykallashtirilgan. Yana bir zamonlardan keyin shu haykallarga ibodat qilishga boshlab, u haykallarni o'sha o'lib ketgan taqvodor ajdodlarining G'udda, Suva'a, Yag'usa, Ya'uqa va Nasra degan ismlari bilan atashgan.
Bularga ibodat qilish chekiga yetganda Alloh taolo payg'ambari Nuh alayhissalomni payg'ambar qilib avatgan. Shuning bilan Nuh alayhissalom ularni sherik yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishga chaqirib mundoq dedi: Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Men haqiqatan sizlarning buyuk kunning, ya'ni qiyomat kunining azobi qilishinglardan qo'rqaman. Qavmning cho'nglari biz seni haqiqatan ro'shan gumrohlikda ko'ramiz dedi. Ya'ni qavmning cho'nglari Nuh alayhissalomga sening bizni ota bovlarimiz ibodat qilib kelgan bu butlarga ibodat qilishimizdan to'sqanligingdan sening rastilla aniq gumrohlikda ekanligingni ko'ramiz dedi. Yaxshi odamlarni gumrohlikda deb qarash ozg'un odamlarning ishidir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Mu'minlarni ko'rganda bular shaksiz adashqanlar deyishdi. Sura Mutaffifin 32-oyat. Kafirlar mu'minlarga agar Qur'on bilan islom dini yaxshi bo'ladigan bo'lsa edi, ular ya'ni ojiz musulmonlar uningga bizdan burun ishonmagan bo'ladi dedi. Ular Qur'on bilan hidoyat topmaganliklari uchun bu qadimki o'ydirmadir deydi. Sura Ahqob 11-oyat. Nuh aytdi: Ey qavmim, men qilchimi gumroh emasman, lekin men olimlarning Parvardigori tarafidan avatilgan payg'ambarman. Sizlarga Parvardigorimning elchiligini yetkazaman, sizlarga nasihat qilaman. Men Allohning vahiy qilishi bilan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman. Ya'ni payg'ambardan boshqalar da tepilmaydigan payg'ambarlik vazifasini yetkazishga tilravon bo'lgan qavmiga nasihat qildigan va Alloh taoloni haqiqiy taniydigan sifatlar tepilishi lozim. Bu haqda Imom Muslim mundoq deb rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom sahobalari eng ko'p to'plangan Arafat kuni sahobalariga: "Ey kishilar, sizlar men to'g'riliq so'rilasizlar. Shu chaqda nima deb guvohlik bersizlar?" deydi. Sahobalar: "Biz seni haqiqatan payg'ambarlik vazifasini yetkazdi, uni ado qildi va bizga nasihat qildi deb guvohlik beramiz" dedi. Payg'ambar alayhissalom buni anglab, avval barmoqini osmonga ko'tarib, ondan ularga qaratib: "Ey Alloh guvoh bo'lgin, ey Alloh guvoh bo'lgin" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarni ogohlantirish uchun kufrdan saqlanishinglar va Allohning rahmatiga erishishinglar uchun sizlarga oranglardagi bir kishi orqali Parvardigoringlarning vahiysi kelishidan ajablanamsizlar. Ular Nuhni inkor qildi. Nuhni va uning bilan kemini billa bo'lganlarni qutqizdik. Oyatlarimizni inkor qilganlarni butunlay suvga g'arq qildik. Shubhisizki, ular haqni ko'rishdan dillari ko'r qavm edi. Sura A'rof 63-64-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Nuh alayhissalomning o'z qavmiga mundoq deganligini xabar berdi. Sizlarni ogohlantirish uchun kufrdan saqlanishinglar va Allohning rahmatiga erishishinglar uchun sizlarga oranglardagi bir kishi orqali Parvardigoringlarning vahiysi kelishidan ajablanamsizlar. Ya'ni uningdan ajablanmanglar. Chunki sizlarni azobidan ogohlantirish, Alloh taolaning g'azabidan saqlanishinglarga tavsiya qilish va Alloh taolaga sherik keltirmasliklarga chaqirish uchun Alloh taolaning sizlarga rahmat va yaxshilik qilish ustidan sizlarning ichinglardan bir kishiga vahiy qilish ajablanarli ish emas. Ular Nuhni inkor qildi. Ya'ni ularning uni inkor qilishi, uningga qarshilik qilishi davomlashtirildi. Alloh taolo degandek, ularning ichidan oz bir qism kishilarla Nuhga iymon etdi. Nuhni va uning bilan kemida birga bo'lganlarni qutqizdik. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Biz Nuhni va kemadagilarni g'arq bo'lib ketishdan qutqizdik. Sura Ankabut 15-oyatning bir qismi. Oyatlarimizni inkor qilganlarni butunlay suvga g'arq qildik. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Ular gunohlari tufaylidan to'pon bilan g'arq qilindi, do'zaxga kirgizildi. Ular o'zlari uchun Allohdan boshqa hech qanday yordamchi topolmadi. Sura Nuh 25-oyat. Shubhisizki, ular haqni ko'rishdan dillari ko'r qavm edi. Ya'ni ular haqni ko'rolmaydi va uningga erisholmaydi. Alloh taolo bu qissada o'zining yaqin bandalari uchun o'zining dushmanlaridan intiqom olib berganligini, payg'ambari va mu'minlarni qutuldirib qilib, ularning dushmanlarini halok qilganligini bayon qildi. Alloh taolo yaqin bandalariga yordam berganligi haqida mundoq deydi: Shak shubhisizki, biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta, payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan guvohchilar hozir bo'ladigan kunda albatta yordam beramiz.
Sura G'ofir 11 oyat, 51 oyat. Nuhning qavmini halok qilib o'tib, Nuh va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarni qutqazgan edik. Dunyo va oxiratning g'alaba va yaxshi oqibatlarini taqvodir bandalarga ato qilishi Alloh taoloning tutgan yo'lidir. Ibn Vahib mundaq deydi: Men Ibn Abbosning Nuh alayhissalom bilan birga kemida qutulib qolganlar 80 kishi edi. Ularning biri Jurhum bo'lib, uning til arab tili edi deganligini anglagan edim. Bismillahirrohmanirrohim. Ad qavmiga ularning qarindoshi Hudni avatdiq. Hud: Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Uning azobidan qo'rqmamsizlar dedi. Uning qavmining iymon etmagan cho'nglari: Biz seni haqiqatan ahmoq hisoblaymiz. Biz seni albatta payg'ambarlik da'voyingda yolg'onchilardan deb gumon qilamiz dedi. Hud aytdi: Ey qavmim, men ahmoq emasman, lekin men olamlarning Parvardigor tarafidan avatilgan payg'ambarman. Sizlarga Parvardigorimning elchiligini yetkazaman. Men sizlarga ishonchli nasihatchiman. Parvardigoringlarning vahiysi sizlarni ogohlantirish uchun o'z ichinglardagi bir kishi orqali kelganligidan ajablanamsizlar. O'z vaqtida Nuhning qavmi halok bo'lgandan keyin Allohning sizlarni ularning o'rinbosarlari qilganligini, vujudinglarni qomatlik, bastilik qilganligini yod etinglar. Sizlar baxtga erishishinglar uchun Allohning ne'matlarini yod etinglar. Sura A'rof 65, 66, 67, 68, 69 oyat to'g'risida. Hud alayhissalomning qissasi va Ad qavmining nasabi to'g'risida. Ad qavmiga ularning qarindoshi Hudni avatdiq. Biz xuddi Nuhning qavmiga Nuhni payg'ambar qilib avatganimizdek, Ad qavmiga Hudni payg'ambar qilib avatdiq. Muhammad ibn Ishoq Ad Nuh alayhissalomning o'g'illarining biri bo'lgan Samning nevrasidir dedi. Bular Alloh taolo qissani bayon qilgan Ad qavmining birinchi avlodi. Ya'ni ular yer yuzida eng kuchli sanaladigan Iramning o'g'li Adning avlodidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Parvardigoringning Ad kuchli Iramni qandoq jazolaganligini ko'rmadingmi? Bundaq odamlar boshqa shaharlarda yaratilmagan edi. Sura Fajr 6-oyatdan 8-oyatgacha. Ad bo'lsa zaminda Allohning bandalari Hud va uning bilan iymon etganlarga haqsiz ravishda yo'g'onchilik qildi. Ular kuch-quvvatda bizdan kim ortiq dedi. Ular o'zlarini yaratgan Allohning kuch-quvvatda o'zlaridan ustun ekanligini bilmadimi? Ular bizning oyatlarimizni inkor qildi. Sura Fussilat 15-oyat. Ad qavmining yashagan joylari to'g'risida. Ularning joylashgan o'rni Yamandagi Ahqof degan bir qum barxanlari bilan to'lgan makon edi. Muhammad ibn Ishoq Abu Tufaylidan Amr ibn Vasilning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Ali radhiyallohu anhuning Hazramavt Yamanlik kishiga: Sen Hazramavt zimindagi paloni yerning bir chetidagi qizil rangli loydan silingan uylar joylashgan Sidra va Iroq. Sura Iroq daraxti shoxlaridan misvak qilingan daraxtdir. Tibbiy olimlar bu daraxtdan kesilgan misvakning tishqa nihoyat foydali ekanligini bayqagan. Iroq daraxtlari quyuq o'sgan qizil qum barxanliq yerni ko'rdingmi deydi. U kishi: Ko'rdim ey mu'minlarning xalifasi. Alloh taolaning nomiga qasamki, haqiqatan sen xuddi u yerni o'z ko'zing bilan ko'rgan kishidekla tasvirlading dedi. Ali radhiyallohu anhu: Men u yerni ko'rmadim, lekin u yer haqida anglagan edim dedi. Iliq kishi: Ey mu'minlarning xalifasi, sen ajab u yerni so'rab qolding-ku dedi. Ali radhiyallohu anhu: U yerda Hud alayhissalomning qabrisi bordir. Bu rivoyatni Ibn Jarir rivoyat qilgan. Biz bu rivoyatdan Ad qavmining Yamanlik ekanligini va Hud alayhissalomning shu joyga yerlikka qo'yilganligini bilib olamiz. Hud alayhissalom o'z qavmining ishida nasabi eng isil kishi edi. Chunki Alloh taolo payg'ambarlarini ularning qavmining ichidagi nasabi eng isil, qabilasi eng hurmatli bo'lgan kishilar ichidan tanlaydi. Lekin Hud alayhissalomning qavmi taqturqi jihatdan nihoyat kuchli bo'lganidek, dilimi nihoyat qattiq edi. Ular butkul ummatlar ichida payg'ambarini eng qattiq inkor qilgan kishilardir. Shunga Hud alayhissalom ularni sherik yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishga, uningga bo'ysunishga va uningdan qo'rqishga chaqirdi. Hud alayhissalom bilan uning qavmi orasida bo'lgan munozirlar to'g'risida.
Onun qavmining iymon etmagan cho'nglari biz seni haqiqatan ahmoq hisoblaymiz. Biz seni albatta payg'ambarlik da'voyingda yolg'onchilardan deb gumon qilamiz dedi. Ya'ni xuddi Qurayshning cho'nglari Muhammad alayhissalomning bir Alloh taologa ibodat qilishga chaqirganligiga hayron qilib, u nurg'un ilohlarni bir iloh qilmoqchimi? Bu haqiqatan g'alati ish. Sura Sot 5-oyat. Deganidek, od qavmimi Hud alayhissalomning butlarni tashlab yolg'iz bir Alloh taologa ibodat qilishga chaqirganligiga hayron qilib mundoq degan. Biz seni albatta payg'ambarlik da'voyingda yolg'onchilardan deb gumon qilamiz. Hud aytdi: "Ey qavmim, men ahmoq emasman, lekin men olamlarning Parvardigor tarafidan avatilgan payg'ambarman. Ya'ni men sizlar o'ylagandek yolg'onchilardan emasman, balki men hamma narsani yaratquchi, Parvardigori va egisi bo'lgan Alloh taolo tarafidan haqni elib keldim. Sizlarga Parvardigorimning elchiligini yetkazaman. Men sizlarga ishonchli nasihatchiman. Ya'ni bu elchilikni yetkazadigan, nasihat qiladigan, ishonchli bo'lgan payg'ambarlarga xos sifatlardir. Parvardigoringlarning vahiysi sizlarni ogohlantirish uchun o'z ichinglardagi bir kishi orqali kelganligidan ajablanamsizlar. Allah Taala sizlarni Allah Taolaga uchrashadigan qiyomat kunidan ogohlantirish uchun sizlarning ichinglardan payg'ambar avatganligidan hayron qolmanglar. Balki shuning uchun Allah Taolaga hamd sano aytinglar. O'z vaqtida Nuhning qavmi halok bo'lgandan keyin Allohning sizlarni ularning o'rinbosarlari qilganliklarini, vujudinglarni qomatlik, bestlik qilganliklarini yod etinglar. Ya'ni Nuhga ishonmay qarshilik qilganligi uchun Alloh taolo sizlarni Nuhning qilgan duosi bilan halok qilib o'tgan kishilarning pushtidan o'rinbosar qilganligidan va sizlarni o'z millatinglar ichidan eng kuchli bestalik qilib yaratganligidan iborat Alloh taoloning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. Sizlar baxtga erishinglar uchun Allohning ne'matlarini yod etinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ey Hud, ota-bobonlarimiz ibodat qilib kelayotgan ma'budlarni tashlab, yolg'iz bir Allohga ibodat qilishimizga da'vat qilg'il keldingmi? Agar rost so'zlagichilardan bo'lsang, bizga va'da qilgan azobni keltirgin dedi. Hud, sizlarga cho'qim Parvardigoringlarning azobi va g'azabi nozil bo'ladi. Sizlar o'zinglar va ota-bobonglar ot qo'yib olgan bu vaqtda ularga ibodat qilishga Alloh hech qanday dalil nozil qilmagan. Butlarning ismlari ustida men bilan munozirlashamsizlar. Allohning azobini kutinglar. Menma haqiqatan sizlar bilan birlikda sizlarga nozil bo'lgan azobni kutaman dedi. Biz Hudni va uning bilan birga bo'luvchilarni, ya'ni mu'minlarni rahmatimiz bilan qutqizdik. Bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni tal to'kis halok qildik. Ular iymon etmagan edi. Sura A'rof 70, 71, 72 oyat to'g'risida. Allah Taala at qavmining Hud alayhissalomga qarshi turib, tarsalik qilib, haddidan eshib va Hud alayhissalom inkor qilib mundaq deganligidan xabar berdi. Ular ey Hud, ota-bobonlarimiz ibodat qilib kelayotgan ma'budlarni tashlab, yolg'iz bir Allohga ibodat qilishimizga da'vat qilg'il keldingmi? Agar rost so'zlagichilardan bo'lsang, bizga va'da qilgan azobni keltirgin dedi. Ularning bu so'zi xuddi Quraysh kafirlarining Muhammad alayhissalom degan tövendagi so'ziga o'xshashdir. O'z vaqtida ular agar bu, ya'ni Qur'on sening tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirgin yoki bizni qattiq azob bilan jazolagin dedi. Sura Anfal 32-oyat. Muhammad ibn Ishoq va boshqalar mundoq deydi. Od qavmi Suda, Samud va Habah deydigan butlarga ibodat qiladi. Shuning bilan ibodat qiladi. Shuning uchun Hud alayhissalom ularga mundoq dedi: sizlarga kelgan cho'qim Parvardigoringlarning azob va g'azabi nozil bo'ladi. Ya'ni sizlarning yuqorida degan so'zinglar uchun Parvardigoringlar tarafidan sizlarga bir azobning tushishi kutilib ketdi. Sizlar o'zinglar va ota-bobonglar ot qo'yib olgan bu haqda ularga ibodat qilishga Alloh hech qanday dalil nozil qilmagan butlarning ismlari ustida men bilan munozirlashamsizlar. Allohning azobini kutinglar. Men haqiqatan sizlar bilan birlikda sizlarga nozil bo'lgan azobni kutaman dedi.
Ya'ni bu Hud alayhissalomning o'z qavmiga qilgan tahdididir. Shunga u ularga qilmoqchi bo'lgan so'zni mush so'z bilan oxirlashtirdi. Ad qavmining oqibati to'g'risida. Biz Hudni va uning bilan birga bo'lg'uvchilarni, ya'ni mu'minlarni rahmatimiz bilan qutqizdik. Bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni terto'kis halok qildik. Ular iymon etmagan edi. Alloh taolo Ad qavmini qandoq halok qilganligini Qur'onning boshqa oyatlarida bayon qildi. Alloh taolo ularni har qanday narsaning yenidan o'tsa, uni chirigan sumakdek tutma qilib turgan qattiq qora bo'ronni avatish orqali halok qilgan edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Od bo'lsa haddidan ziyoda qattiq va sovuq bo'ron bilan halok qilindi. Alloh ularga bo'ronni 7 kecha 8 kunduz uzildirmay oprida qildi. Ad qavmining o'z makonlarida halok bo'lib, xo'rim daraxtining po'r ko'taklarida yotganligini ko'rsan. Ulardan biror odamning qolganligini ko'ra olamsan. Sura Haqqa 6-oyatdan 8-oyatgacha. Ya'ni Ad qavmi haddidan eshib ketgan edi. Alloh taolo ularni qattiq bo'ron bilan halok qildi. Bo'ron ularni osmonga ko'tarib, ondan beshicha yerga urib berishni tinidan uzib etdi. Ad qavmining o'z makonlarida halok bo'lib, xo'rim daraxtning po'r ko'taklarida yotganligini ko'rsin. Sura Haqqa 7-oyat. Muhammad ibn Ishoq mundaq deydi: Ad qavmi Yamanda Oman bilan Hazara Marvanning oraliqidagi bir joyda yashaydi. Ular yer yuzida buzuqchilik ilib bordi. Ularga Alloh taolo qilgan kuch-tenkurligi bilan kishilarga zulm qildi. Ular Alloh taoloni qo'yib butqa cho'qinatdi. Shuning bilan Alloh taolo ularga ularning ichidagi nasabi eng isil va jamiyatdagi o'rni eng yuqori bo'lgan Hud alayhissalomni payg'ambar qilib avatdi. Hud alayhissalom ularni Alloh taoloni birda bilishga, Alloh taologa boshqa birini qaytib iloh tutmaslikka, kishilarga zulm qilmaslikka buyurdi. Ular uningga unamay, uni yolg'onchiga chiqarib, kuch-quvvatda kim bizdan ortiq dedi. Hud alayhissalomga ularning ichidan faqat ozg'in bir qism kishilarla iymon etib agashdi. Lekin ular iymonlarini yoshirib yashaydi. Alloh taologa cho'ngchilik qilib, Alloh taoloning payg'ambarini yolg'onchiga chiqardi. Zaminda ko'p buzuqchilik qildi. Yer yuzida cho'ngchilik qilib, har bir egiz yerga o'yin tomosha qilish uchun binolarni soldi. Hud alayhissalom ularga: sizlar har bir egiz joyga o'yin kulki uchun bir alomat, ya'ni egiz bino salamsizlar. Go'yo sizlar o'lmaydigandek, dunyoda mangu qilishni umid qilib, puxta saroylarni salamsizlar. Agar birovni jazolasanglar, zolimlardek jazolaysizlar. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Sura Shuara 128-oyatdan 131-oyatgacha. Ular aytdi: Ey Hud, sen bizga o'zingning rostligingni ko'rsatadigan hech qanday ro'shan dalil keltirmading. Sening so'zing bilan biz ilohlarimizni tashlab etmaymiz va sening payg'ambarligingga ishonmaymiz. Biz faqat seni ba'zi ilohlarimiz saron qilib qo'yibdi deymiz. Hud aytdi: Men haqiqatan Allohni guvoh qilaman. Sizlarga guvoh bo'linglarki, men sizlarni Allohni qo'yib shirik keltirgan butlaringlardan judaman. Hammanglar menga suiqasd qilinglar, menga muhlat bermanglar. Shubhisizki, mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Allohga men tavakkul qildim. Allohning boshqarishida bo'lmagan bir maxluq yo'qdir. Parvardigorim haqiqatan to'g'ri yo'ldadir. Ya'ni adil bo'lib, hech kishiga qilcha zulm qilmaydi. Sura Hud 53-oyatdan 56-oyatgacha. Ad qavmi elchisining qissasi to'g'risida. Imom Ahmad Haris Bakrining mundaq deganligini rivoyat qiladi: Men Ala ibn Hazaramining ustidan shikoyat qilish uchun payg'ambar alayhissalomning qishig'i mangdim. Robiza degan yerdan o'tib ketayotganimda Bani Tamimlik bir qari ayol yo'lda kelib qoptikan. U ayol menga: "Ey Alloh taoloning bandasi, men bir ish uchun payg'ambar alayhissalomning oldiga bormoqchi edim. Sen meni olg'ach boramsan" dedi. Shuning bilan men u ayolni Madinaga olg'ach keldim. Biz yetib kelganda payg'ambar alayhissalomning masjidi kishilarga to'lgan ekan. Bir dona qora bayroq lepildab turibdi. Bilal radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning oldida qilich tutgan holda turibdi. Men bu kishilarga nima bo'ldi deb so'radim. Kishilar payg'ambar alayhissalom Amr ibn Asni bir joyga avatmoqchi bo'lib o'tibdi dedi. Shuning bilan men saqlab o'ltirdim. Payg'ambar alayhissalom ishlarini tugatib uyga qaytgandan keyin uningdan uyga kirishga ruxsat so'radim. Payg'ambar alayhissalom ruxsat bergandan keyin men kelib payg'ambar alayhissalomga salom berdim.
Payg'ambar alayhissalom sizlar bilan Bani Tamimning orliqida biror ish bormi deb so'radi. Men ha, biz bir urushda ular ustidan g'alaba qilgan edik. Men bu yerga kelish yo'lida Bani Tamimlik bir qira ayolni uchratgan edim. U ayol mening o'zini olg'ach ketishimni talab qilmadi. Men u ayolni bu yergacha olg'ach keldim. Hozir u ayol sirt saqlab qoldi dedim. Payg'ambar alayhissalom ayolni chaqirtib kirdi. Men Allohning payg'ambari, sen biz bilan Bani Tamimning orliqida biror to'saq qilaydigan bo'lsang, Dahna degan sayliqni to'saq qilgin dedim. Hali qari ayol qabila vazir qilib o'zini bosolmay, Allohning payg'ambari, siqanchilikda qolgan odamni yana nega qistaysan dedi. Men xuddi burunqilarning ma'za o'zining o'lim xetini o'zi ko'tirdi deganidek, men bu ayolni olg'ach keptiman. Lekin u ayolning men qarshi da'vogar bo'lib qolishini o'ylamabdiman. Men Alloh va uning payg'ambari o'zimning xuddi od qavmning elchisidek bo'lib qolishimni banatlayman dedim. Payg'ambar alayhissalom od qavmining elchisi nima qildi ekan deb garchi bu qissani bilib tursimi, mendan yana bir qatim anglash maqsadida so'radi. Men mundoq dedim. Od qavmi qahatchilikka uchrab Makkaga berib suv talab qilmoqchi bo'lib, bir turkum kishilarni suv talab qilish uchun avatidi. Elchilarning ishida Qayil degan bir odam Makkaga kelib Muaviya ibn Bakrning uyiga keldi. U odamni uyida bir oy turg'izdi. Onunğa haraq qo'yib berdi. 2 dedikini naqsha aytqizib berdi. Bir oy o'tgandan keyin Qayil degan kishi mahra tagiga chiqib, "Ey Alloh, sen bilasan, men bu yerga biror kasalni davolash yoki biror asarni qutqizish uchun kelmadim. Ey Alloh, sen od qavmiga o'zing xohlagan ravishda suv ato qilgin" deb duo qildi. Shuning bilan uning ustidan qor bulutlar o'tishga boshlaydi. Bulutdan bu bulutlarning birini tanla degan ovoz keladi. U yomg'ir nihoyatda jiq bo'lishi mumkin deb gumon qilib, qora bulutdan birini tanlaydi. Bulutdan sen odam qavmidan bir kishini qo'ymay hammasini halok qiladigan bir bulutni tanlading degan ovoz keladi. U kishi bulutdan kelgan bu ovozni hamrohlaridan va qavmidan yo'shirdi. Mening anglashimcha od qavmiga Üzükning beg'idan o'tkichilik bir shamol avatilib, ularning hammasi halok qilib etgan. Abu Vail mundoq dedi. Haris bek rost aytibdi. Shuningdan keyin kishilar biror yerga elchi avatmoqchi bo'lganda, ular elchilarga sizlar od qavmining elchisidek bo'lmanglar deydi. Bu qissani Imom Ahmad, Tirmiziy, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Samudqa ularning qarindishi Solihni payg'ambar qilib avatdiq. U: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sizlarga haqiqatan Parvardigoringlar tarafidan mening payg'ambarligimni isbotlaydigan ro'shan mo'jiza keldi. Mana bu Alloh bevosita yaratgan tish tugumi sizlarga mening mo'jizamdir. Uni Allohning ziminiga qo'yib o'tinglar. Ixtiyoriy o'tlisin. Uningga ziyon zahmat yetkazmanglar. Bo'lmasa sizlarni qattiq azob halok qiladi. Yod etinglarki, o'z vaqtida Alloh sizlarni Od qavmidan keyin ularning o'rinbosarlari qildi. Sizlarni hech bir hijr zaminiga o'rinlashtirdi. Uning tuzlanliklariga imoratlar soldinglar. Tog'larni teshib uylar yasadinglar. Allohning ne'matlarini yod etinglar. Zaminda buzg'unchilik qilmanglar, dedi. Uning qavmining takabbur cho'nglari bo'za qilinganlarga, ya'ni ularning ichidagi mu'minlarga, sizlar Solihni, uning Parvardigori tarafidan avatilgan payg'ambar deb bilamsizlar, dedi. U: biz uning payg'ambarligiga albatta ishonamiz, dedi. Heliqi takabburlar: sizlar ishonganga biz hargiz ishonmaymiz, dedi. Ular tish tugini bo'g'izladi. Parvardigoringning amrini tonishdan bosh tortdi va: ey Solih, Rasululloh payg'ambarlardan bo'lsa, bizga va'da qilgan azobni keltirib boq, dedi. Ularga qattiq zilzila yuzlandi da ular uylarida o'ltirgan peti qetib qoldi. Sura A'rof 73, 74, 75, 76, 77, 78 oyat to'g'risida. Samud qavmining yashagan joylari va ularning nasabi to'g'risida. Tafsirshunos va nasabshunos olimlar mundoq dedi. Samud bo'lsa Nuh alayhissalomning o'g'li Samning avrisi bo'ladi. Samud
Judas ibn Asrning qarindishi va shuningdek Tasma qabilasi bilan urug' tuqqandir. Bu İbrahim alayhissalomning zamonasidan burun arablashgan arablarning qabilalaridan hisoblandi. Samud qavmi Ad qavmidan keyin kelgandir. Ular Hijaz bilan Shamning oraliqidagi Vodil Qura va uning atrofiga joylashgan edi. Payg'ambar alayhissalom Hijrining 9-yili Tabukqa ketayotganda ularning yashagan joylaridan va yurtlaridan o'tgan edi. İmam Ahmad ibn Umar roziyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom sahobalar bilan Tabukqa manganda sahobalarni Samud qavmining yurti bo'lgan Hijr degan yerga tushirdi. Kishilar Samud qavmi suv ichgan quduqdan suv ichishdi va u suv bilan tamoq etish uchun xamir yo'g'irishdi va qozonlarga shu suvdan quydi. Ondan Payg'ambar alayhissalom ularni qozonlardagi suvlarni to'kitib, xamirlarni to'giga berib o'tishga ham bu yerni yutkilib Salih alayhissalomning to'gisi suv ichgan quduqning yiniga tushishga buyurdi. Ular Allah Taala tarafidan azob kelgan qavmlarning yurtiga kirishdan to'sib, haqiqatan men ularga kelgan azobning sizlarga kelib qilishidan qo'rqaman. Shuning uchun sizlar ularning yurtlariga kirmanglar dedi. İmam Ahmad ibn Umar roziyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Samud qavmining yurti bo'lgan Hijr degan yerda turib, sizlar Alloh taolo tarafidan azob tushirilgan kishilarning yurtiga kirmoqchi bo'lsanglar, yig'ilgan holda kiranglar. Agar sizlar yig'ilmasanglar, ularning yurtiga kirmanglar. Men ularga kelgan azobning sizlarga kelib qilishidan ansirayman dedi. Salih alayhissalom va Samud qavmining qissasi to'g'risida. Samudqa ularning qarindishi Salihni payg'ambar qilib avatdiq. O ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Ya'ni barliq payg'ambarlar shirk yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishga chaqirdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Ey Muhammad, sendan ilgari avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Menga ibodat qilinglar deb vahiy qildik. Sura Anbiya 25-oyat. Biz haqiqatan har bir ummatga Alloh taologa ibodat qilinglar. Shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kahinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdiq. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi. Samud qavmining Qurom tashdan to'gi chiqarilishini talab qilishi va to'gining chiqarilishi to'g'risida. Sizlarga haqiqatan Parvardigoringlar tarafidan mening payg'ambarligimni isbotlaydigan ro'shan mo'jiz keldi. Mana bu Alloh bevosita yaratgan tish to'gimi sizlarga mening mo'jizamdir. Uni Allohning ziminiga qo'yib o'tinglar. Ixtiyoriy o'tlisin. Uningga ziyon zahmat yetkazmanglar. Bo'lmasa sizlarni qattiq azob halok qiladi. Ya'ni sizlarga men ilib kelgan dinning rostligini isbotlaydigan bir paket keldi. Samud qavmi Salih alayhissalomdan o'zlariga o'zining payg'ambar ekanligini isbotlaydigan biror alomat keltirishni so'ragan edi. Ular Salih alayhissalomdan o'zlari belgilab bergan Hijr yurtining bir chetidagi Katba ismli yolg'iz bir qattiq qo'ram tashdan tug'ishqa oz qolgan bir to'gining chiqishini talab qilishdi. Salih alayhissalom ulardan agar Alloh taolo ularning degindek to'gini chiqarib bersa, ularning Alloh taologa iymon etishiga va Alloh taologa bo'ysunishiga va'da oldi. Ular Salih alayhissalomga shunday qilishga va'da bergandan keyin Salih alayhissalom namozga turdi va Alloh taologa duo qildi. Shuning bilan ila qo'ram tosh medirildi-da, uning ichidan ular talab qilgandek qo'rsqida bolasi medirilib turgan qo'rsoqliq va yo'nliq bir to'gi chiqdi. Dal shu chaqda Samud qavmining boshlig'i bo'lgan Jundub ibn Amri va uning qo'l ostidagi ba'zi kishilar iymon etdi. Samud qavmining boshqa cho'ng kishilari iymon etmoqchi bo'lganda butlarga mas'ul bo'lgan Zuob ibn Amr ibn La'ib va Ru'ab ibn Sam'a qatorliqlar ularni iymon etishdan to'sdi. Jundub ibn Amirning Shuhab ibn Xalifa ismli bir navri tuqquni bor bo'lib, u Samud qavmining ichidagi eng hurmatli esil kishilardan edi. U iymon etmoqchi bo'lganda butlarga mas'ul kishilar uni to'sib o'zlariga qoyil qilib oldi. Shuning bilan bu kishining haqida Samud qavmi ichidan Mihvash ibn Anva ismli iymon etgan bir kishi bu she'rni o'qidi. Amirning jamiyati bo'lib bir guruh chaqirdi Shihobni Salih diniga. Shihob azizti qavmi ichida kirmoqchi bo'ldi u Salih diniga. Gar u kirsa edi iymon yo'liga, kuchlik bo'ladi Salih dinida.
va lekin ozg'unlar bo'lmadi aziz qaytirib Shihabni o'zining yo'liga. Hijr jamiyati bo'ldi bir bo'ra qaytirg'ach Shihabni ozg'un yo'liga. Töge botlaqlagandan keyin töge va uning botliqi ularning ichida ma'lum bir mezgilgacha turdi. Bu yerda bir quduq bor bo'lib, navbat bilan töge bir kun suv ichsa, kishilar bir kun suv ichdi. Töge suv ichgan kuni kishilar o tögening sutini ichishdi va uni sig'ib qachillariga to'ldirib oladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Suvning ular bilan tögening orasida bo'linganligini, qaysisining navbat kelsa shuning hozir bo'lganligini ularga uqtirib qo'ygan. Sura Qamar 28-oyat. Salih aytdi: Bu ish töge suyunlardan bir kun ichidi. Sizlarmi muayyan bir kun ichsizlar. Sura Shuara 155-oyat. O töge o'tlash uchun ba'zi jilg'i eg'izlaridan kirganda boshqa tögelarning kirib chiqishga to'sqinlik bo'lmaslik uchun kirishda jilg'ining bir tarafidagi eg'izdan kirsa, qaytishda boshqa bir eg'izdan qaytib chiqadi. Chunki u ichgan suyning ko'pligidan qo'rsqi nihoyatda yo'g'onib ketadi. Qilingan rivoyatlarga qaraganda u nihoyat cho'ng va surlik ko'rinish chiroyli bir töge ekan. U töge Samud qavmining tögelarining qishidan o'tib qolsa, u tögelar bu tögedan urkib qochadi ekan. Bu ahvolning davomlashishi va Samud qavmining Salih alayhissalomni yolg'onga chiqarishi eng avjiga chiqishi bilan ular tögening suv ichadigan navbat kelgan kundami suvni o'zlarining ichishi uchun u tögeni o'ldirmoqchi bo'ldi. Rivoyat qilishicha, ularning hammasi tögeni o'ldirib o'tishga qo'shilgan. Bu haqda Qatada mundaq dedi: Anglashimcha, tögeni o'ldirmoqchi bo'lgan kishilar har bir odamning qishig'iga, hatto uyida o'ltirgan ayol va kichik bolalarning qishig'icha berib ularning ma'qulligini olgan. Buni tövendagi oyatlardan ko'rib olg'ili bo'ladi. Ular payg'ambarni, ya'ni Salih alayhissalomni yolg'onchi qildi, tögeni o'ldirdi. Gunohi tufaylidan Alloh ularni tal-to'kis halok qildi. Umumyuzlik halok qildi. Sura Shams 14-oyat. Biz Samudga tish tögeni ro'shan mo'jiza qilib berdik. Ular uni inkor qildi. Sura Isro 59-oyatning bir qismi. Ular tish tögeni bo'g'izladi. Mana bu oyatlarda amaliyotda tögeni bir odam o'ldirgan bo'lsa-mu, tögeni u o'ldirdi demak, ko'pchilik qo'shimchasi bilan ular o'ldirdi deb bayon qildi. Bu ularning hammasining tögeni o'ldirishga ma'qul bo'lganligini ko'rsatib berdi. Rostini Alloh bilguchidir. Tögening o'ldirilishining bayoni to'g'risida Imom Ibn Jarir va boshqa tafsirshunos olimlar tögening o'ldirilishining sababi haqida mundaq deydi. Samud qavmining ichida G'anam ibn Majlaz degan kishining Unayza degan bir qizi bo'lib, u bir qari kafir ayol edi. U Salih alayhissalomni eng o'chkur etdi. Uning eri Samud qavmining kattalaridan biri bo'lgan Zuob ibn Amr edi. U ayolning chiroyli qizlari va ko'p mol dunyosi bor edi. Sadub binti Mahya ismli yana bir ayol bo'lib, u ayolning nasabi yuqori va mol-mulki ko'p chiroyli ayol edi. U aslida Salih alayhissalomga iymon etgan bir musulmonning ayoli edi. U kishi iymon etgandan keyin undan ayrilib ketgan edi. Bu ikki ayol o'zlarining gapiga kirdiganlar kishilarni tögeni o'ldirishga qiziqtiradi. Ma'lum bir kuni Sadub ismli heliq ayol Habban ismli kishini chaqirib, agar u kishi tögeni o'ldirsa, o'zini u kishiga ataydiganligini deydi. U kishi uningga unamaydi. Ondan u ayol Mista ibn Mahraj ismli bir navr tuqqunni chaqirib, uningga avval kishi degan so'zni deydi. U odam ayolning gapiga ma'qul bo'ladi. U Neyza ismli heliq qari ayol Salibning o'g'li Qaddar degan kishini chaqirdi. U rangi qizil, ko'zlari ko'k, pakar kishi edi. Kishilar uni zinodan bo'lgan, hozirgi dadasi uning haqiqiy dadasi emas, uning onasi uni Sahyad ismli odam bilan zino qilib topgan. Lekin u Salibning uyida tug'ilganligi uchun Salibning bolasi deb atalib qolgan deb qaraydi. U qari ayol uningga agar sen tögeni o'ldirsang, qizlarimdan sen xohlaganingni beraman deydi. Shuning bilan Salibning o'g'li Qaddar va Mista ibn Mahraj tögeni o'ldirish uchun mangdi. Bu ikkisi Samud qavmining eski odamlarini tögeni o'ldirishga qiziqtirdi. Ularning ichidan ularga 7 kishi ergishdi. Shuning bilan ular 9 bo'ldi. Bular haqida Alloh taolo mundaq deydi: Shaharda, ya'ni Hijrda yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, isloh qilmaydigan 9 nafar kishi bor. Sura Naml 48-oyat. Ergashgan 7 kishi o'z qabilalarining cho'nglaridan edi. Ular tögeni o'ldirishga qabilasiga iymon etmaganlarning hammasini safarbar qildi.
Chaqirilganlar tugini o'ltirishga mangdi. Ular tugining suv ichib qaytgan vaqtini pamlab o'ltirdi. Salibning o'g'li Qaddar tugining qaytar yo'lidagi bir qo'ram toshning bir tarafiga yo'shirinish uchun o'rak ko'lidi. Masta degan kishi yana bir tarafiga ko'lidi. Tuga masta yo'shirilgan turgan tarafdan o'tdi. U tugiga qartib o'qyadan bir tal o'q uzdi. O'q berib tugining yo'tisiga sanjildi. Uzayna degan yili qira ayol eng chiroyli qizining yuzini Qaddarga ichib uni rag'batlantirishga buyurdi. Qaddar qilishni ko'targancha tugiga itilib berib, tugining lepikini kesib etdi. Shuning bilan tugi yerga yiqildi. Botliqini ogohlantirish uchun tugi vaqirdi. Qaddar tugining bo'yniga qilishni urib, tugini bo'g'izladi. Uning botliqi qechib nihoyat egiz bir tog'ning ustiga, qo'ram toshning ustiga chiqib vaqirdi. Abdurazzoq Muammardan Hasan Basriyning u botliq ey Parvardigorim, anam qayerda dedi deganligini anglaganligini rivoyat qiladi. U botliq 3 qitim vaqirab, qo'ram toshning ichiga kirib g'oyib bo'lib ketgan degan ko'z qarashmi bor. Kishilar uni qo'g'lab berib, uni o'ldirib etdi degan ko'z qarashmi bor. To'g'risini Alloh bilguchidir. Ularning tugini o'ldirib etganligini xabari Salih alayhissalomga yetganda, ular to'plashib turgan yerga kelib, u tugini ko'rib yig'lab ketib, uyinglarda hayotlikdan 3 kun bahramand bo'lib olinglar. Bu va'da yolg'on emas, dedi. Sura Hud 65-oyat. Yaman odamlarning Salih alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'lganligi, ularga kelgan azobning alomatlari va azobning kelganligi to'g'risida. Ular tugni o'ldirib etgan kuni chorshanba kuni edi. Yana 9 kishi shu kun kechda Salih alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'lib, agar Salih rasul bo'lsa, biz uni bizga azob kelishdan burunroq o'joqtirib o'taylik. Agar u yolg'onchilardan bo'lsa, tugisini qishig'a yo'lga silib o'taylik deydi. Alloh taolo ular haqida mundoq deydi. Halbuki ular yomg'ir yog'ishdan burun haqiqatan umidsizlanib ketgan edi. Allohning rahmatining natijalari qaraganki, u zaminni o'lgandan keyin qandoq tirildirdi. Shubhasizki, Alloh haqiqatan o'liklarni tirildirguchidir. Alloh hamma narsaga qodirdir. Agar biz ziroatga ziyonli shamolni avatsak, ular shamolning ta'siridan ziroatning sarg'ayib ketganligini ko'rsa, shuningdan keyin ular Allohning ilgirki ne'matlariga kufrlik qiladi. Sura Rum 49-oyatdan 51-oyatgacha. Ular Salih alayhissalomni o'ldirishga kelishib, kechadan Salih alayhissalomni o'ldirish uchun yo'lga chiqdi. Shuning bilan Alloh taolo ularga tosh avatdi. U tosh ularning qavmiga azob kelishdan burun ularni urib tutma qilib etdi. G'alaba hamon Alloh subhanahu va taolo va uning payg'ambari uchundir. Samud qavmi payshanba kunining tangini atqizdi. Bu kun ularga berilgan muhlat kunlarining birinchi kuni edi. Xuddi Salih alayhissalomning va'da qilganidek, uyinglarda 3 kun bahramand bo'linglar deganda, 3 kunning birinchi kuni yuzinglar mundoq bo'ladi, ikkinchi va 3-chi kunlari mundoq bo'ladi degan edi. Bu kuni ularning yuzlari sarg'ayib ketdi. Ularga muhlat berilgan kunning 2-chi kuni kirdi. Bu juma kuni edi. Bu kuni ularning yuzlari qizillikka o'zgardi. 3-chi kunim kirdi. Bu dal shanba kuni bo'lib, ularning yuzlari qop-qora bo'lib qoldi. Ular yakshanba kuni saharda ishlarning Salih alayhissalomning degandek bo'layotganligini ko'rib, kepallik kiyib, kepalliklariga xushpuroq narsalarni chechib, Alloh taolaning azobining tushishini kutib turdi. Ular o'zlarining qandoq qilinib ketganligini, azobning qandoq kelganligini bilmay tangirqab o'ltirishadi. Alloh taolo bizni bundoq azobdan saqlasin. Amin. Kun chiqqanda osmon tarafdan qattiq bir ovoz keldi. Zamin qattiq bir silkindi. Shuning bilan ularning jonlari birla vaqt ilindi. Ular uylarida o'ltirgan paytda qaytib qoldi. Ularning jinni tenidan juda bo'ldi. Ularda mayli cho'ng, kichik, qari, yosh va ayol bo'lsin, birmi kishi bu azobdan qutula olmadi. Yakshanba kunining tang yorishdan burun Salih alayhissalom o'ziga iymon etgan kishilar bilan birga qavmlaridan ayrilib, Sham zamin tarafga chiqib ketgan. Ba'zi olimlar ularning ichidan Kalba ismli bir palach qiz qutulib qolgan. U qiz Zurayqa deb ataladi. U Salih alayhissalomga qattiq o'chmanlik qilgan bir kofir qiz edi. U azobni ko'rganda Alloh taolo uning kasalini saqaytdi. Shuning bilan u nihoyat tez suratda boshqa bir kentga qochib kelib, u kentdagilarga o'zining ko'rganlarini va qavmiga qanday ishlarning bo'lganligini deb berdi. U qiz kentdagi kishilardan ichish uchun suv so'radi. U suvni ichib bo'lib o'ldi deydi. Tafsirshunos olimlar mundoq deydi. Salih alayhissalom va uning ergashganlar mu'minlardan boshqa Samud qavmidan Abu Rig'al degan kishidan boshqa hech kim tirik qolmagan.
Bu kishi o'z qavmiga Alloh taolaning azobi kelganda haramda edi. Shunga uning qavmiga kelgan azobdan hech qaysi kelmagan. U ma'lum kuni haramning chegarasidan chiqish bilan osmondan bir tosh tushib, uni o'ldirgan. Abdurazzoq Muammardan Ismoil ibn Umayyaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Abu Rig'olning qabrisining yonida o'tib ketib, buning kimning qabrisi ekanligini bilamsizlar deb so'radi. Sahobalar Alloh va uning payg'ambari biladi dedi. Payg'ambar alayhissalom bu Samud qavmidan bo'lgan Abu Rig'ol degan kishining qabrisidir. Qavmiga Alloh taolaning azobi kelganda bu kishi Allohning haramida edi. Alloh taolaning harami u kishining azobini to'sib qoldi. U kishi ma'lum bir kuni haramning chegarasidan chiqishi bilan u kishiga qavmiga kelgan azob keldi. Shuning bilan u kishi bu yerga ko'mildi. Uning bilan bir zix oltin ko'milgan edi. Kishilar qilichlarini ko'tarib kelib, shu oltinni izlab tepib ilib oldi dedi. Abdurazzoq Muammardan Zuhriyning Abu Rig'ol Abu Saqif deb otiladi deganligini rivoyat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular halok bo'lgandan keyin ularga orqasini qildi va ey qavmim, sizlarga haqiqatan Parvardigorimning elchiligini yetkazdim. Sizlarga nasihat qildim, lekin sizlar nasihat qilguvchilarni yoqtirmadinglar dedi. Sura A'rof 79-oyat. Bu Salih alayhissalomning qavmiga qilgan to'ptanisidir. Samud qavmi Alloh taolaning buyruqlariga qarshilik qilganligi, Alloh taolaga cho'ngchilik qilganligi, haqni qabul qilmaganligi va to'g'ri yo'ldan ozg'unlikqa yuzlanganligi uchun Alloh taolo ularni halok qildi. Salih alayhissalom yuqoridagi so'zini ular halok qilinib ketgandan keyin ularga to'ptani qilish yuzidan dedi. Garchi ular o'lik bo'lsa-mu, Salih alayhissalomning so'zini anglay oladi. Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim mundaq deb rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Badriy urushida kofirlar ustidan g'alaba qilib Badrida 3 kun turdi. 3-kuni kechda qaytish uchun yuktaqlarni tangishga buyurdi. Payg'ambar alayhissalom to'g'isiga minib, kofirlarning o'liklari tashlangan ko'ni quduqning beshiga kelib, "Ey Abu Jahl ibn Hisham, ey Utba ibn Rabi'a, ey Shayba ibn Rabi'a, ey palani, sizlar Parvardigoringlar va'da qilgan narsaning haqligini ko'rdinglarmi? Men Parvardigorim va'da qilgan narsaning haqligini ko'rdim" dedi. Umar raziyallohu anhu, "Ey Allohning payg'ambari, sen chirib tavb bo'lib ketgan o'liklarga so'z qilyapsan" deganda, payg'ambar alayhissalom, "Jinim uning ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sizlar mening so'zimni ular anglaganchilikmi anglay olmaysizlar, lekin ular javob bera olmaydi" dedi. Shuningdek, Salih alayhissalom o'z qavmiga, "Ey qavmim, sizlarga haqiqatan Parvardigorimning elchiligini yetkazdim. Sizlarga nasihat qildim. Ya'ni men shundoq qilsam-mu, sizlar nasihatimni anglamadinglar. Chunki sizlar haqiqatni yoqtirmaysizlar va nasihat qilguvchiga ergashmaysizlar. Shunga Salih alayhissalom so'zining oxirida, lekin sizlar nasihat qilguvchilarni yoqtirmadinglar dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Lutni ahli Samudga payg'ambar qilib avatdiq. O'z vaqtida u o'z qavmiga ularni ayiblash yuzidan mundaq degan edi. Sizlar shundoq qabih ishni qilamsizlar. Mundaq qabih ishni sizlardan ilgari jahon ahlidan hech qanday odam qilmagan edi. Sizlar haqiqatan ayollarni tashlab qo'yib, erlar bilan jinsiy talabanglarni qondirsizlar. Sizlar haqiqatan haddidan oshquchi qavmsizlar. Sura A'rof 80-81-oyat to'g'risida. Lut alayhissalom va uning qavmining qissasi to'g'risida. Lutni ahli Samudga payg'ambar qilib avatdiq. Lut alayhissalom Azarning o'g'li bo'lgan Harunning o'g'li, ya'ni Ibrohim alayhissalomning qarindishining o'g'li edi. Bu Ibrohim alayhissalomning iymon etib, uning bilan birga Sham zaminiga hijrat qilgan edi. Alloh taolo Lut alayhissalomni Sadum va uning atrofidagi kishilarga payg'ambar qilib avatdi. U kishilarni Alloh taolaning diniga chaqirdi, yaxshilikqa buyurdi. Odam bolasi azaldan qilib boqmagan, o'zlari paydo qilib olgan yomon hayosiz ishlardan to'sdi. U hayosiz ishlar ayollarni qo'yib qo'yib, erlarning orqasiga kelish edi. Bu ishni Samudluq kishilar ularga Alloh taolaning la'natlari bo'lsin. Paydo qilgan qadar yer yuzida hech qanday bir inson bunday ishni qilib boqmagan. Ham bu ish biror odamning ko'ngliga kechib boqmagan edi. O'z vaqtida u o'z qavmiga ularni ayiblash yuzidan mundaq degan edi. Sizlar shunday qabih ishni qilamsizlar.
Bu oyatning ma'nosi haqida Amr ibn Dinar mundoq dedi: Lut alayhissalomning qavmiga kelguncha bir yana bir erga ayollarni tashlab qo'yib yaqinlashib boqmagan edi. Shunga Lut alayhissalom ularga mundoq dedi: Mundoq qabiy ishni sizlardan ilgari jahon ahlidan hech qanday odam qilmagan edi. Sizlar haqiqatan ayollarni tashlab qo'yib erlar bilan jinsiy talabanglarni qondirsizlar. Ya'ni Parvardigoringlar sizlar uchun yaratgan ayollarni qayrib qo'yib erlarning qishig'i boramsizlar. O sizlarning haddidan oshganliginglar va nodonliginglardir. Ayollarni tashlab qo'yib erlar bilan talabanglarni qondirishinglar yo'l qo'yilgan normallikdan chiqib ketganlikdir. Shunga Lut alayhissalom ularga mundoq dedi: Lut, bular mening qizlarim, ya'ni qavmimning qizlaridir. Agar qazoi shahvat qilmoqchi bo'lsanglar, ularni nikohlab elinglar dedi. Sura Hijr 71-oyat. Ya'ni Lut alayhissalom ularni ayollar bilan nikohlanishga da'vat qildi. Ular Lut alayhissalomga o'zlarining ayollariga rioya yo'qligini bilan uzr qilib, ular Lutga aytdi: Qizlaringga bizning hojatimiz yo'q ekanligini sen obdan bilasan. Shuningdek bizning maqsadimizni ham obdan bilasan. Sura Hud 79-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Lutning qavmining birdan-bir javobi Lutni uning agashkuchilari bilan qo'shib shahrlardan chiqarib o'tanglar, chunki ular pok kishilardir deyishdan iborat bo'ldi. Lut Sura A'rof 82-oyat to'g'risida. Lut alayhissalomning qavmining Lut alayhissalom qaytargan javobi Lut alayhissalom va uningga iymon etgan kishilar bilan qo'shib o'z yurtlaridan chiqarishni planlash bo'ldi. Alloh taolo Lut alayhissalomni sog'-salomat yurtidan elib chiqib ketib, u buzuq qavmni o'z zaminlarida xor qilgan holatda halok qilibdi. Chunki ular pok kishilardir. Qatada bu oyatning ma'nosi Lut alayhissalom va uning iymon etganlarni Lut alayhissalomning qavmi o'rinsiz aybladi deganlikdir dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundoq deydi: Ya'ni ular er va ayollarning keyni tarbiy kelishdan pok kishilardir. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan mo shuningdek rivoyat qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Lutni uning xotinidan boshqa tava kishilari bilan billa uning qavmiga nazil bo'lgan azobdan qutqizdik. Faqat xotinlar shaharda qilib halok bo'lg'uchilardan bo'ldi. Ularga bir turlik yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirdik. Gunohkorlarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in. Sura A'rof 83-84-oyat to'g'risida. Lutni uning xotinidan boshqa tava kishilari bilan billa uning qavmiga nazil bo'lgan azobdan qutqizdik. Ya'ni biz Lutni va uning balchaqinlarini qutqizdik. Lut alayhissalomga balchaqinlardan boshqa uning qavmidan bir kishi ham iymon etmagan edi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Halok bo'lmasin deb Lutning shahardagi mu'minlarni sirtqa chiqarib o'tdik. Biz o shahardan musulmonlardan faqat bir oilani topdik. Sura Zariyat 35-36-oyat to'g'risida. Oyatlar. Qutuldirilganlarning ichida Lut alayhissalomning ayoli yo'q edi. Chunki u Lut alayhissalomga iymon keltirmagan edi. Balki u o'z qavmining dinida bo'lib, Lut alayhissalomga qarshi qavmga yon bosatdi va Lut alayhissalomning uyiga qandoq mehmonlarning kelganligini qavm bilan kelishib olgan ishorat belgilari bilan xabar berdi. Shunga Lut alayhissalom balchaqinlarini ilib mangishga buyurilganda ayoliga bu ishni bildirmaslikka va ayolini bil ilib mangmaslikka buyurildi. Tafsir shunas olimlarning ichida Lut alayhissalomning ayoli ularga agishmangdi. Azob kelganda u keyniga burilib qarish bilanla qavmi kelgan azob uningga tang keldi deganlarmi bor. Lekin oyatning mazmuniga qaraganda u ayol shahardan chiqmagan. Lut alayhissalom ham o'zlarining chiqib ketganligini uningga tuydirmagan. Shuning bilan u qavm bilan qilib qolgan. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: Faqat xotinlar shaharda qilib halok bo'lg'uchilardan bo'ldi. Ularga bir turlik yomg'ir, ya'ni tosh yog'dirdik. Alloh taolo bu oyatda yog'dirgan yomg'irning zoti qandoq yomg'ir ekanligini tövbenki oyatda bayon qildi. Bizning jazolash amrimiz tushganda ularning yurtlarini ostidan ustun qilib o'tdik. Ya'ni ko'mtirib o'tdik. O yurtlarga biz ustlab sopol toshlarni yog'dirdik. O sopol toshlarga Parvardigoringning dargohida belgi silingan edi. Sura Hud 82-83-oyatlar.
gunohkorlarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qaragin. Ya'ni ey Muhammad, Alloh taolo cheklagan ishlarni qilishga petinganlarning va Alloh taoloning payg'ambarlariga ishonmaganlarning qandoq bo'lganligiga qaragin. İmam Ahmed, Abu Davud, Tirmizi ve İbn Majah qatorliqlar İbn Abbas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar Lut alayhissalom qavmi qilgan ishni qilg'uvchilarni uchratsanglar, qilg'uchi va qilinguchini o'ltiruvtinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Madian xalqiga ularning qarindoshi Shuaybni payg'ambar qilib avatdiq. U o'z qavmiga aytdi: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sizlarga Parvardigoringlardan haqiqatan mening rostligimni isbotlaydigan mo'jiza keldi. O'lchamni va tarozini to'g'rilanglar. Kishilarning narsalarini kambarmanglar. Alloh payg'ambarlarni avatib zaminni tuzigandan keyin zaminda gunohlar qilib buzg'unchilik qilmanglar. Agar mu'min bo'lsanglar, ana shu sizlar uchun yaxshidir." Sura A'rof 85-oyat to'g'risida. Shuayb alayhissalom va Madiyanliklarning qissasi to'g'risida. Muhammad ibn Ishoq mundaq deydi: Madiyanliklar Ibrohim alayhissalomning o'g'li Madiyanning avlodidandir. Ibrohim alayhissalomning Ismoil va Ishoq alayhissalomdan boshqa keyin olgan Qontur va Hojun ismli ikki ayoldan tug'ilgan 11 bolasi bor bo'lib, Madiyan shularning biridir. Shuayb alayhissalom Yeshjarining o'g'li bo'lgan. Mikkinning o'g'li edi. Siriyaniya tilida Shuayb alayhissalomning ismi Yesrun deb ataladi. Madian ham qabilning ham Hijazning yo'lidagi Ma'an degan yerga yaqin bir shaharning ismi edi. U o'z qavmiga aytdi: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Bu butun payg'ambarlarning ummatlariga qildigan chaqiriqdir. Sizlarga Parvardigoringlardan haqiqatan mening rostligimni isbotlaydigan mo'jiza keldi. O'lchamni va tarozini to'g'rilanglar. Kishilarning narsalaridan kambarmanglar. Alloh payg'ambarni avatib zaminni tuzigandan keyin zaminda gunohlar qilib buzg'unchilik qilmanglar. Agar mu'min bo'lsanglar, ana shu sizlar uchun yaxshidir. Ya'ni men sizlarga elib kelgan dinning haqliqiga Alloh taolo hujjat va faktlarni turg'izdi. Andan Shuayb alayhissalom kishilar bilan muomala qilganda o'lcham tarozining to'g'ri bo'lishiga, o'lcham tarozida xiyonat qilib boshqalarning mollarini yeb olmaslikka nasihat qildi. Alloh taolo o'lchamda kam berib boshqalarning mollarini yeb olgan kishilardan xabar berib mundaq deydi: O'lchamda va tarozida kam berguchilarga voy. Ular kishilardan o'lchab olgan chaqda to'liq oladi. Kishilarga o'lchab bergan yoki tortib bergan chaqda kam beradi. Ular buyuk bir kunda tirildiganligiga ishonmamdi. U kunda insonlar olamlarning Parvardigorining huzurida tik turadi. Sura Mutaffifin 1-oyatdan 6-oyatgacha. Bu qattiq bir tahdiddir. Biz Alloh taoladan bizni u azoblardan saqlashini tilaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar Allohga iymon etganlarni qo'rqitgan, Allohning yo'lidan to'sgan va u yo'lning egirligini tilagan holda yo'llarda o'ltirmanglar. Aslida sizlar oz edinglar. Allohning sizlarning soninglarni ko'paytganligini yod etinglar. Buzuqchilik qiluvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qaranglar. Agar sizlardan bir guruh odam mening payg'ambarligimga ishongan, yana bir guruh odam ishonmagan bo'lsa, Allah bizning oramizda hukm chiqarg'icha sabr qilib turinglar. Alloh hukm chiqarg'uvchilarning eng yaxshisidir. Sura A'rof 86-87-oyatlar to'g'risida. Shuayb alayhissalom qavmini boshqalarning narsasini ilib-bilishdan va ularni Shuayb alayhissalomga iymon etishdan to'sish maqsadida yo'llarida o'ltirishdan cheklab mundaq deydi: Sizlar Allohga iymon etganlarni qo'rqitgan, Allohning yo'lidan to'sgan va u yo'lning egirligini tilagan holda yo'llarda o'ltirmanglar. Ya'ni sizlar kishilarni mollarini bermasa o'ltirish bilan qo'rqitadigan holatda yo'lda o'ltirmanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi va boshqalar mundaq deydi: Sizlar shaharga kirgan tijoratchi va boshqalardan pul undirilish uchun yo'llarda o'ltirmanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas, Mujohid va boshqalar mundaq deydi: Sizlar Shuayb alayhissalomga ergashish uchun kelgan mu'minlarni qo'rqitgan holda yo'llarda o'ltirib olmanglar. Lekin bu oyatga berilgan oldingi ma'no kuchliroqdir. Chunki Ibn Abbas radhiyallohu anhuning bergan ma'nosini Alloh taolaning
u yo'lning egriligini tilagan holda yo'llarda o'ltirib olmanglar degan oyati ifodalaydi. Aslida sizlar oz edinglar. Allohning sizlarning soninglarni ko'paytganligini yod etinglar. Ya'ni sizlar aslida oz bo'lganliklaringiz uchun ojiz edinglar. Endi soninglar avval kuchli bo'ldinglar. Shun sizlar Alloh taolaning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. Buzuqchilik qilguvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qaranglar. Ya'ni ilgirki o'tgan ummatlarga ularning Alloh taolo cheklagan ishlarni qilishiga yaqinlashganligi va Alloh taolaning payg'ambarlarini yolg'on chiqarganligi uchun ularga kelgan azobga qarab beqinglar. Agar sizlardan bir guruh odam mening payg'ambarligimga ishongan, yana bir guruh odam ishonmagan bo'lsa, Alloh bizning oramizda hukm chiqarg'icha sabr qilib turinglar. Allah hukm chiqarg'uvchilarning eng yaxshisidir. Ya'ni Alloh taolo yaxshi oqibatni mu'minlarga, yomon oqibatni kofirlarga hozir qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz ularga, ya'ni kuffarlarga farishtalarni tushirgan, o'liklarni ular bilan suhbatlashtirgan. Biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan. Ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan. Taqdirdimi Allah xohlamaguncha ular iymon etmaydi. Lekin ularning to'lisi buni uqmaydi. Sura An'am 111-oyat to'g'risida. Allah taolo bu yerda biz o'zlariga cho'qim uningga ishonganligi haqida Alloh taolaning nomi tilga ilib qasam ichgan shu kofirlarning tilaklarini o'rindab Allah taolo tarafidan payg'ambarlik vazifasi bilan avatilgan payg'ambarlarning rasul ekanligini isbotlaydigan, ular talab qilgan farishtalarni tushirsakmi, payg'ambarlar ilib kelgan dinning rostligidan xabar bergizish uchun o'liklarni so'zlassakmi va hamma narsani ularning ko'z oldiga akilib bersakmi, toki Alloh taolo xohlagicha ularning iymon etmaydiganligidan xabar berib mundoq dedi. Biz ularga, ya'ni kuffarlarga farishtalarni tushirgan, o'liklarni ular bilan so'zlashtirgan, biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan, ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdami, Alloh xohlamaguncha ular iymon etmaydi. Alloh taolo kofirlarning farishtalarni talab qilganligi haqida mundoq dedi. Yoki payg'ambarligingga guvohchi qilib Allohni va farishtalarni oldimizga keltirgin. Sura Isra 92-oyatning bir qismi. Ular bizga payg'ambarlarga berilgan mo'jiza berilmaguncha uningga hargiz ishonmaymiz deydi. Sura An'am 124-oyatning bir qismi. Bizga muloqot bo'lishni umid qilmaydiganlar, ya'ni mushriklar, nimishqa bizga farishtalar tushirilmaydi yoki biz nimishqa Parvardigorimizni ko'rmaymiz deyishdi. Shubhisizki, ular o'zlarini cho'ng tutdi va to'lim haddidan oshdi. Sura Furqon 21-oyat. Biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan, ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdami, Alloh xohlamaguncha ular iymon etmaydi. Mujohid bu oyatning ma'nosini har bir ummat mushriklarning oldiga kelib, mushriklarga kelgan payg'ambarlarning rostligiga xabar bersimi, Alloh taolo xohlamaguncha ular iymon etmaydi deganlik bo'ladi dedi. Ya'ni hidoyat ato qilish Alloh taolaning ishidir. Hargizmi ularning ishi emasdir. Allah taolo xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydi, xohlagan kishini ozdiradi. Alloh taolo xohlaganini qilguchidir. Allohning qilganlaridan savol so'roq qilinmaydi. Ulardan savol so'roq qilindi. Sura Anbiya 23-oyat. Alloh taolaning xohlaganini to'g'ri yo'lga boshlab, xohlaganini ozdiruvchi, Alloh taolaning bilimlik, hikmatlik, tizginlab turg'uchi va hukmronlik qiluvchi zot bo'lganligi uchundir. Yuqorqi oyatning ma'nosi bu oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Shubhisizki, Parvardigorning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami, qattiq azobni ko'rmaguncha iymon etmaydi. Sura Yunus 96-97-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Shuningdek, ya'ni bu mushriklarni sana dushman qilgandek, insonlar va jinlarning shaytonlarini har bir payg'ambarga dushman qildik. Ular aldash uchun shirin so'zlar bilan bir-biriga vasvasa qiladi. Agar Parvardigoring xohlasa, ular bu ishni, ya'ni payg'ambarlariga dushmanlikni qilmaydi. Ularni o'zlari tuzgan hiyla-mekrlari bilan qo'yib bergin. Alloh sana ularga qarshi yordam beradi.
Ahiretga iman etmaydiganlarning dillari ularning shirin so'zlariga mayil bo'lsin, uningdan xursand bo'lsin va ular qilayotgan gunohlarni bularmi qilsin deb vasvas qiladi. Sura An'am 112-113 oyat to'g'risida. Hamma payg'ambarlarning dushmani bo'lganligi to'g'risida. Allah Taala bu yerda ey Muhammad xuddi sana qarshilik qildigan, dushmanlik qildigan va sana tarsalik qildigan dushmanlarni qilganimizdek, sendan burun o'tgan har bir payg'ambarga dushmanlarni qildik. Shunlashqa dushmanlaringning bo'lishi seni g'amkin qilmasin deydi. Har bir payg'ambarning dushmani bo'lganligi haqida Allah Taala mundaq deydi. Sendan burun o'tgan payg'ambarlarmi inkor qilindi. Ular inkor qilinganligiga va o'zlariga yetgan arziyatlarga sabr qildi. Sura An'am 34-oyatning bir qismi. Sana mushriklar tarafidan aytilgan so'zlar faqat ilgirki payg'ambarlarga qavmlari tarafidan aytilgan so'zlardir. Shubhisizki sening Parvardigoring mag'firat egisidir va qattiq azob egisidir. Sura Fussilat 43-oyat. Shuningdek, ya'ni san qavmingning mushriklaridan dushmanlarni qilgandek har bir payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildik. Sura Furqon 31-oyatning bir qismi. Bu haqda Varaqa ibn Nawfalning payg'ambar alayhissalomga mundaq deganligi rivoyat qilindi. Sen ilib kelgan payg'ambarlik qandoqligi bir kishiga kelsa, u kishi dushmanlik bo'ladi. Ya'ni u kishining dushmanlari bo'ladi. Payg'ambarlarning dushmanlari inson va jinlarning shaytonlaridandir. Mayli insondan yoki jindan bo'lsin, yomonlik qilishda o'z jinsidagilardan eshib ketguchi shu jinsidagilarning shaytonlaridir. Payg'ambarlarga mushu shaytonlar dushmanlik qiladi. Alloh taolo ularni o'z rahmatidan yiroq qilsin va ularga la'nat qilsin. Abdurazzoq Muammardan Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Jinlardanmi, insonlardanmi shaytonlar bor bo'lib, ular bir-biriga vasvas qilishadi. Ular aldash uchun shirin so'zlar bilan bir-biriga vasvas qiladi. Ya'ni ular bir-biriga chiroyli so'zlarni o'rgatadi. U so'zlarni anglaganlar uning haqiqatini bilmaganligi uchun u so'z chiroyli anglanib, uningga aldanib ketadi. Agar Parvardigoring xolisa, ular bu ishni, ya'ni payg'ambarlarga dushmanlikni qilmaydi. Ya'ni hamma payg'ambarlarga shaytonlardan dushmanlikning bo'lishi Alloh taolaning o'rinlashtirishi, hukmi, xolishi va xohishi bilan bo'lgandir. Ularni o'zlari tuzgan hiyla-mikrlari bilan qo'yib bergan. Allah sana ularga qarshi yordam berdi. Ya'ni sen ularga san qilgan arziyatlaridan yuz o'rib, ularning san qilgan dushmanliklari uchun o'zingni Alloh taolaga topshirgan. Chunki Alloh taolo san yetarlikdir va ularga qarshi san yordam berguchidir. Oxiratga iymon etmaydiganlarning dillari ularning shirin so'zlariga mayil bo'lsin. Ya'ni oxiratga iymon etmagan kofirlarning dillari, aqllari, quloqlari ularning shirin so'zlariga mayil bo'lsin. Uningdan xursand bo'lsin. Suddi bu oyatning ma'nosi kofirlarning dillari uni yoqtirsin, xolisin deganlikdir dedi. Ya'ni shaytonning shu shirin vasvaslarini faqatla oxiratga iymon etmagan kishilarla qabul qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey kofirlar, shubhisizki sizlar Alloh do'zaxga kirishni putayotgan kishidan boshqa hech ahdini ozdira olmaysizlar. Sizlar cho'qinayotgan butlarmi ozdira olmaydi." Sura Safat 161-oyatdan 163-oyatgacha. Yo'llari bor osmon bilan qasamki, payg'ambarlar haqida sizlarning so'zinglar haqiqatan xilma-xildir. Alloh taolaning ilmi azalsida hidoyatdan buritilgan odam Qur'onga va Muhammad alayhissalomga iymon keltirishdan buritildi. Sura Zariyat 7-oyatdan 9-oyatgacha. Ular qilayotgan gunohlarni bularmi qilsin deb vasvas qildi. Allah Taala Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh sizlarga ro'shan kitob nozil qilgan tursa, oramizdagi ixtilofni hal qilish uchun Allohdan g'ayrini hukm qilguvchini talab qilamdim. Biz kitob ato qilganlar, ya'ni yahudiylar va nasoralarning ulamolari, uning ya'ni Qur'onning Parvardigoring tarafidan nozil qilingan haq kitob ekanligini biladi. Sen hargizmo shak qilguvchilardan bo'lmagan. Parvardigoringning so'zi nihoyat rostdir, nihoyat to'g'ridir. Uning so'zini o'zgartiradigan hech kishi yo'qdir. Alloh bandalarining so'zlarini anglab turguchidir, ahvolini bilib turguchidir. Sura An'am 114-115 oyat to'g'risida.
Allah Taala payg'ambari Muhammad alayhissalomga sen Alloh taologa sherik keltirgan va Alloh taoloni qo'yib boshqasiga ibodat qilgan mushriklarga ey Muhammad ularga aytqinki Alloh sizlarga ro'shan kitob nozil qilgan tursa oramizdagi ixtilofni hal qilish uchun Allohdan g'ayri hukm qilg'uchini talab qilamdim degin deb buyruq qildi. Biz kitob ato qilganlar, ya'ni Yahudiylar va Nasoralarning ulamolari uning, ya'ni Qur'onning Parvardigoring tarafidan nozil qilingan haq kitob ekanligini biladi. Ya'ni ular sen to'g'riliq ilgirki payg'ambarlardan qolgan o'zlarining qishidagi bishoratlar orqali sening haq payg'ambarligingni va Qur'onning haq kitob ekanligini biladi. Sen hargizmo shak qilg'uvchilardan bo'lmag'in. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi. Mubada sen sana biz nozil qilgan kitobdan shaklanadigan bo'lsang, sendan ilgari kitob o'qiganlar, ya'ni Tavrat bilan Injil nozil qilingan Yahudiylar va Nasoralardan so'rab boqqin. Shubhisizki, sana Parvardigoring tarafidan haq Qur'on keldi. Sen hargiz shak qilguvchilardan bo'lmag'in. Sura Yunus 94-oyat. Bu bir shart bo'lib, bu shart natijadan vujudga chiqishini talab qilmaydi. Parvardigoringning so'zi nihoyat rostdir, nihoyat to'g'ridir. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada Parvardigoring degan so'zida rostchil chiqargan hukmida adildir dedi. Ya'ni Alloh taolo bergan xabarlarda rostchildir, talablarida adildir. Alloh taolo bergan hamma xabar shaksiz haqdir va buyruqlari adildir. Uning adilligidan ustun adillik yo'qdir. Alloh taolo to'sgan ishlarning hammasi yomon ishlardir. Chunki u yomon ishlarni to'sidi. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi. Ular elchiga, ummi payg'ambarga, ya'ni Muhammad alayhissalomga agishdi. Ular o'z ilkidagi Tavrat, Injillarda uning sifatining yozilganligini ko'rdi. U ularni yaxshi ish qilishga buyurdi, yomon ish qilishdan to'sidi. Ularga pok narsalarni halol qildi, nopok narsalarni harom qildi. Ularning ig'ir yukini yengiltdi. Ularni selingan taqoq ko'zi kishilardan bo'shtidi. Ya'ni ularga yuklangan ig'ir vazifalarni ilib tashlaydi. Uningga iymon etganlar, uni hurmatlaganlar, uningga yordam berganlar, uningga nozil qilingan nur, ya'ni Qur'onga agashuvchilar baxtga erishguchilardir. Sura A'rof 157-oyat. Uning so'zini o'zgartiradigan hech kishi yo'qdir. Ya'ni mayli dunyoda yoki oxiratda bo'lsin, Alloh taolaning chiqargan hukmini hech kishi o'zgartirmaydi. Alloh bandalarining so'zini anglab turg'uchidir, ahvolini bilib turg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo ularning so'zlarini anglab turg'uchi, ularning harakatlari bilan shug'ullanganligini va jim turgan vaqtlarini bilib turib, har bir insonning qilgan amaliga qarta jazo yoki mukofot berguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar sen yer yuzidagi ko'pchilik kishilar, ya'ni kuffarlarga itoat qilsang, ular seni Alloh yo'lidan ozdiradi. Ular faqat gumonga agishidi. Ular faqat yolg'onlar so'zlaydi. Ey Muhammad, sening Parvardigoring o'zining yo'lidan ozganlarni haqiqatan obdan biladi. To'g'ri yo'l topganlarni obdan biladi. Sura An'am 116-117-oyat to'g'risida. Ko'p sondagi kishilarning ozg'unlikda ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda yer yuzidagi insonlarning ko'p qismining ozg'unlikda ekanligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Ulardan ilgariki burunqilar, ya'ni o'tgangi ummatlarning to'lisi haqiqatan ozdi. Sura Saffat 71-oyat. Sen gerçek kishilarning iymon etishiga hiris bo'lsangmi, lekin ularning to'lisi iymon etmaydi. Sura Yusuf 103-oyat. Ya'ni ular o'zlarining mushu ozg'unliklaridimi biror dalil faktga ega emas. Ular faqat yolg'on gumon va xato mo'ljalari ustidadir. Ular faqat gumonga agishidi. Ular faqat yolg'onni so'zlaydi. Ya'ni musullarning hammasi Alloh taolaning irodasi va xohishi bilan bo'lgandir. Ey Muhammad, sening Parvardigoring o'zining yo'lidan ozganlarni haqiqatan obdan biladi. Shu Alloh taolo uni shu ozg'unlik yo'liga giribtor qiladi. To'g'ri yo'l topganlarni obdan biladi. Shu Alloh taolo uni shu to'g'ri yo'lga boshlaydi. Har qanday kishi qaysi yo'lda mangishga putilgan bo'lsa, shu yo'lda mangishga giribtor qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning oyatlariga iymon keltiruvchi bo'lsanglar, Allohning ismi aytilib bo'g'izlangan hayvonlarni yanglar. Zo'roliyat bo'lmoqcha yeyish harom qilingan narsalarni Alloh sizlarga ochiq bayon qilgan tursa, Allohning ismi aytilib bo'g'izlangan hayvonlarni nemish qilmaysizlar?
Nurg'un kishilar nafs xohishiga ergishib, bilmasdan boshqalarni haqiqatan ozdirdi. Shubhisizki, sening Parvardigoring shar'iy dalilsiz halol harom deb haddidan oshquchilarni obdan biladi. Sura An'am 118-119 oyat to'g'risida. Allah Taalaning nomi tilga ilinib bo'g'izlangan mollarning halol qilinganligi to'g'risida. Allah Taala bu yerda mo'min bandalariga Allah Taalaning ismini tilga ilib bo'g'izlangan mollarning go'shtlarini yeyishni ruxsat qilib berganligini bayon qiladi. Mubada bir kishi xuddi Qurayshning kofirlari o'zi uchun o'lib qolgan mollarning go'shtlarini butlarga va boshqa narsalarga atab bo'g'izlagan mollarning go'shtini yeyish durust deb qaraganidek qarab, molni Allah Taalaning ismini tilga olmay bo'g'izlagan bo'lsa, bu molning go'shtini yeyish durust bo'lmaydi. Ondan Allah Taala o'zining nomi tilga ilinib bo'g'izlangan molning go'shtini yeyishga rag'batlantirib mundoq deydi: Zurriyat bo'lmoqcha yeyish harom qilingan narsalarni Allah sizlarga o'p-ochiq bayon qilgan tursa, Allohning ismi aytilib bo'g'izlangan hayvonlarni nemishqa yemaysizlar? Agar yeyishga zurriyat bo'lib qolganda, tepilganligi har qanday go'shtni yeyish durust bo'ladi. Ondan Allah Taala mushriklarning o'lik hayvonlarning va Allah Taalaning nomidan boshqasining nomini tilga ilib bo'g'izlangan hayvonning go'shtini halol sanashidagi xato qarashlarni bayon qilib mundoq dedi: Nurg'un kishilar nafs xohishiga ergishib, bilmasdan boshqalarni haqiqatan ozdirdi. Shubhisizki, sening Parvardigoring shar'iy dalilsiz halol harom deb haddidan oshquchilarni obdan biladi. Ya'ni Allah Taala ularning haddidan eshib ketishlarini, yolg'onchiliklarini va bo'xtonlarini obdan biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Oshkora va yoshurun gunohlarni tark etinglar. Shubhisizki, gunoh qiluvchilar o'z qilmishlari tufaylidan oxiratda jazoga tortiladi. Sura An'am 120-oyat to'g'risida. Oshkora va yoshurun gunohlarni tark etinglar. Mujahid bu oyatning ma'nosi sizlar gunohlarni yoshurun va oshkora holda tashlanglar deganlikdir, dedi. Qatada gunoh mayli oshkora yoki yoshurun bo'lsin, mayli oz yoki ko'p bo'lsin, sizlar uni tashlanglar deganlikdir, dedi. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi: Ey Muhammad, ularga aytqinki, Parvardigorim oshkora va yoshurun yomon ishlarning hammasini, gunohlarni, kishilarga nahaq chiqilishni, Allohning sherigi bo'lishiga, Alloh hech qanday dalil tushirmagan narsalarni Allohga sherik keltirishni, o'zinglar bilmaydigan narsalarni Alloh nomidan qalayimqon so'zlashni harom qildi. Sura A'rof 33-oyat. Shubhisizki, gunoh qiluvchilar o'z qilmishlari tufaylidan oxiratda jazoga tortiladi. Ya'ni u gunoh oshkora yoki yoshurun bo'lsin, Alloh Taolo gunoh qiluvchilarga qilgan gunohlari qarita jazo berdi. Ibn Abu Hatim Navvas ibn Sam'an radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi: Men payg'ambar alayhissalomdan gunoh to'g'riliq so'radim. Payg'ambar alayhissalom: Gunoh bo'lsa sening dilingda shubhi paydo qilgan va kishilarning uni bilib qilishidan xohlamagan narsadir, dedi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohning ismi aytilmay bo'g'izlangan, ya'ni bismillah deb zabih qilinmagan hayvonlarni yemanglar. Uni yeyish albatta gunohdir. Shubhisizki, shaytonlar o'z do'stlarini, ya'ni mushriklarni sizlar bilan datalash qilishga vasvas qiladi. Agar ularga itoat qilsanglar, sizlar cho'qim mushrik bo'lib qolasizlar. Sura An'am 121-oyat to'g'risida. Allah Taalaning nomi tilga ilinmay bo'g'izlangan mollarning go'shtining harom qilinganligi to'g'risida. Olimlar o'zlarining molni bo'g'izlovchi garchi musulmon bo'lsa-mu, Allah Taolaning nomini tilga olmay bo'g'izlagan molning go'shtini yeyish halol bo'lmaydi degan bu ko'z qarshiga Allah Taolaning ularning sizlar uchun ovlagan narsalaridan yanglar, ovchi jonivorlarni shikara qo'yib bergan chaqinglarda Allohning nomini yod qilinglar, ya'ni bismillah danglar degan oyatini dalil qilib keltirdi. Sura Maida 4-oyatning bir qismi. Şoň Allah Taala ey müminler, Allah'ның ismi aytilmay bo'g'izlangan, ya'ni bismillah deb zabih qilinmagan hayvonlarni yemanglar degan oyatidan keyin uni yeyishga bo'lmaydiganligini texmi kuchlantirib, uni yeyish albatta gunohdir dedi. Olimlar mol bo'g'izlaganda yoki ovlaganda Allah Taolaning nomini tilga ilib bo'g'izlash yoki ovlashga buyruq kelgan tövendiki hadislarni
o'zlarining ko'z qarashiga dalil qildi. İmam Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning Adi ibn Hatim va Abu Sa'labadin payg'ambar alayhissalomning u ikkisiga mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sen o'g'utilgan itingni qo'yib berganda Alloh taolaning nomini tilga olgan bo'lsang, u itning tutib bergan ovining go'shtini yeysang bo'ladi. İmam Buxoriy va Muslim Rafi ibn Hudayjadin payg'ambar alayhissalomning uning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qon oqizib, Alloh taolaning nomini tilga olib o'ltirgan hayvonning go'shtlarini yanglar. İmam Muslim ibn Mas'udning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom jinlarga Allohning nomini tilga olib bo'g'izlangan hayvonlarning suyaklari sizlarning oziqinglardandir degan. Jundub ibn Sufyan Rajali payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki hayit namozini o'qishdan burun qurbonlik uchun otilgan molni bo'g'izlagan bo'lsa, uni o'rniga yana birini bo'g'izlasin. Kimki hatto hayit namozini o'qib bo'lguncha bo'g'izlamagan bo'lsa, molni bo'g'izlaganda Allohning nomini tilga olib bismillah deb bo'g'izlasin. Bu hadisni İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Shaytonning vasvasi to'g'risida. Shubhisizki shaytonlar o'z do'stlarini, ya'ni mushriklarni sizlar bilan datalash qilishga vasvas qiladi. İbn Abu Hatim Abu Ishoqning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam kelib Ibn Umarga Muxtor o'ziga vahiy qilinganligini gumon qilgan dedi. Ibn Umar u rost aytdi deb yuqorqi oyatni o'qidi. Abu Zamildin mundoq rivoyat qilindi. Men Ka'bada Ibn Abbosning yonida o'tirdim. Muxtor ibn Abu Ubayda kelib tavob qildi. Ibn Abbosning qishig'i bir kishi kelib, "Ey Ibn Abbos, Muxtor ibn Abu Ubayda kecha o'ziga vahiy qilinganligidan gumon qildi-kan" dedi. Ibn Abbos Muxtor rost aytibdi dedi. Shuning bilan men cho'chib ketib, Ibn Abbos Muxtor rost aytibdi demdi dedim. Ibn Abbos vahiy ikki turlik bo'ladi. Onun biri Allah Taala'nın vahiysi bo'lib, u Muhammad alayhissalomga tushirilgan vahiydir. Yana biri shaytonning vahiysi bo'lib, u o'zlarining do'stlariga qilgan vasvasidir deb tövendiki oyatni o'qidi. Shubhisizki, shaytonlar o'z do'stlarini, ya'ni mushriklarni sizlar bilan datalash qilishga vasvas qiladi. Biz yuqorida Alloh taolaning shuningdek, ya'ni bu mushriklarni sang dushman qilgandek, insonlar va jinlarning shaytonlarini har bir payg'ambarga dushman qildik. Ular aldash uchun shirin so'zlar bilan bir-biriga vasvas qiladi. Sura An'am 112-oyatning bir qismi. Degan oyatida Ikramaning mushrikdek deganligini bayon qilib o'tdik. Mo'minlar Allohning ismi aytilmay bo'g'izlangan, ya'ni bismillah deb zabih qilinmagan hayvonlarni yemanglar. Uni yeyish albatta gunohdir. Shubhisizki, shaytonlar o'z do'stlarini, ya'ni mushriklarni sizlar bilan datalash qilishga vasvas qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbosning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Shaytonlar o'zining do'stlariga sizlar o'zinglar o'ltirgan mollarning go'shidan yeb, Alloh taolo o'ltirgan mollarning go'shini, ya'ni o'liklarni yemamsizlar deb vasvas qiladi. Ba'zi rivoyatlarda Ibn Abbosning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Sizlar o'ltirgan hayvon Allohning nomi tilga ilingan bo'lib hisoblandi. O'zi o'lib qolgan bo'lsa, Allohning nomi tilga ilinmagan bo'ladi. Sudi bu yerda mundoq deydi. Mushriklar musulmonlarga sizlar qandoq o'zinglarni Alloh taolaning roziligini izlaymiz deb o'ylaysizlar? Alloh o'ltirib berganni yemaysizlar, o'zinglar o'ltirganni yeysizlar dedi. Shuning uchun Alloh taolo tövendek oyat nozil qildi. Agar ularga itoat qilsanglar, ya'ni ularning gapiga kirib o'likni yeysanglar, sizlar cho'qib mushrik bo'lib qolasizlar. Bu vaqtda Mujohid, Zakhaq va ko'plagan salaf olimlari shundoq dedi. Bir odamning so'zini Alloh taolaning hukmining ustiga qo'yishning sherik keltirganligi hisoblanganligi to'g'risida. Agar ularga itoat qilsanglar, sizlar cho'qim mushrik bo'lib qolasizlar. Ya'ni sizlar Alloh taolaning buyrug'idan va uning ko'rsatmasidan boshqa birisining ko'rsatmasiga chiqib ketib, Alloh taolaning buyrug'idan ustun qo'yishinglar sherik keltirishdir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Ular o'zlarining hibrlarini, rahiblarini, Yahudilar bilan Nasaralarning diniy boshliqlarini, ulamolarini va Maryam o'g'li Masihni ma'bud qilib oldi. Halbuki ular payg'ambarlar orqali faqat bir ilohga ibodat qilishga burilgan edi. Shuningdan boshlab, ya'ni olimlarning Parvardigori Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh ularning sherik keltirganlaridan pokdir.
Sura Tavba 31-oyat. İmam Tirmizi bu oyatga ma'no bergan vaqtda Adi ibn Hatamning "Ey Allohning payg'ambari, ular o'zlarining hibrlari va rohiblariga ibodat qilmadi" deganligini va payg'ambar alayhissalomning undaq emas, ularning hibrlari va rohiblari ularga haromni halol, halolni harom qilib berdi. Shuning uchun ular hibrlari va rohiblariga agishdi. Mana bu ularning hibrlari rohiblariga ibodat qilganlikdir deganlikni rivoyat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Aslida o'lik, ya'ni kafir bo'lib, biz uni, ya'ni uning qalbini iymon bilan tirildirgan, biz uningga kishilar orasida hidoyat tepishga nur bergan bir odam zulmatda, ya'ni kufrning qorong'uligida qolgan va uningdan qutulolmagan bir odam bilan o'xshashmi? Kafirlarga ularning qilmishlari ana shundoq chiroyli ko'rsatildi. Sura An'am 122-oyat to'g'risida. Kafirlar bilan mu'minlarning misoli to'g'risida. Aslida o'lik, ya'ni kafir bo'lib, biz uni, ya'ni uning qalbini iymon bilan tirildirgan, biz uningga kishilar orasida hidoyat tepishga nur bergan bir odam zulmatda, ya'ni kufrning qorong'uligida qolgan va uningdan qutulolmagan bir odam bilan o'xshashmi? Bu aslida gumrohlikda halok bo'lgan, qaymoqib yurgan. Ondan Alloh taolo uni iymoni bilan tirildirib, uni iymon etishga boshlagan va payg'ambarga ergashishga muvaffaq qilgan kishilar orasida mangdigan yo'lni tepish uchun Avfi ibn Abbosdan rivoyat qilishda, Qur'ondan iborat nur, Suddining ko'z qarashicha islomdan iborat nurni bergan bir mu'min kishi nodonliklarda, havoyi havaslarda va xilma-xil gumrohliklarda qilib, uningdan chiqish va qutulish yo'li topolmagan bir kishi bilan o'xshash bo'lib qolmasligiga keltirilgan misoldir. Imom Ahmad payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shubhisizki Alloh taolo barliq maxluqotlarini zulmat ichiga yoritib, ondan o'zining nurini maxluqotlarining ichiga chashdi. Kimga shu nur yetsa, u kishi to'g'ri yo'lni topdi. Kimga o nur yetmagan bo'lsa, u zulmat ichida qoldi. Alloh taolo bandalarini qorong'ulikdan yorug'likqa elib chiqadiganligi haqida mundaq deydi. Allah müminlərinin egisidir. Ularni kufrning zulmatidan iymonning yorug'ligiga chiqaradi. Kafirlarning egisi shaytondir. Ularni iymonning yorug'ligidan gumrohlikning qorong'uligiga chiqaradi. Ana shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Sura Baqara 257-oyat. Zodi qaysi odam yo'l topalaydi? Beshin sangiltib mangan odammi yoki qaddini ro'z tutib tuz yo'lda mangan odammi? Sura Mulk 22-oyat. Kafirlar va mu'minlardan iborat ikki firqa bor. Bir firqa amaga va gazga o'xshaydi. Yana bir firqa bo'lsa, ko'zi ko'radigan, qulqi anglaydigan odamga o'xshaydi. Ularning ahvoli bir-biriga o'xshamdi. Ibrat olmamsizlar. Sura Hud 24-oyat. Ko'r odam bilan ko'zi saq odam, ya'ni kafir bilan mu'min barobar bo'lmaydi. Zulmat bilan nur, ya'ni batil bilan haq barobar bo'lmaydi. Soyi bilan issiq, ya'ni jannat bilan do'zax barobar bo'lmaydi. Tiriklar bilan o'liklar, ya'ni mu'minlar bilan kafirlar barobar bo'lmaydi. Shubhisizki Alloh haq da'vatni xolgan kishilarga anglitadi. Sen qabrlardagilarga, ya'ni kafirlarga anglitolmaysan. Sen faqat bir ogohlantiruvchisan. Sura Fatir 19-oyatdan 23-oyatgacha. Bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyatda ko'pdir. Alloh taolo bu suraning beshida zulmatlarni va nurni paydo qilgan Allohga xosdir. Sura An'am 1-oyatning bir qismi. Degan oyatda qorong'ulik bilan yorug'lik ustida to'xtalib o'tgachga, bu yerda qorong'ulik bilan yorug'likqa aloqador misollarni keltirish bilan cheklandi. Kafirlarga ularning qilmishlari ana shundoq chiroyli ko'rsatildi. Ya'ni Alloh taolaning o'rinlashtirishi va hikmati bilan kafirlarning gumrohlikda qolganligi, uning nodonligidan ularga chiroyli ko'rsatildi. Alloh taoladan boshqa hech bir iloh yo'q, ham uning hech bir sheriki yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim.
hiyla mikr ishlatilishlari uchun Makkada Qurayshning cho'nglarini bosh gunohkor qilganimizdek har bir shaharning cho'nglarini bosh gunohkor qildik. Ularning ishlatgan hiyla mikrlari o'zlariga yonadi. Ya'ni ular shu hiyla mikrlarning vaboliga qoladi. Ular buni sezmaydi. Ularga Muhammad alayhissalomning rost payg'ambarligini ko'rsatadigan biror mo'jiza kelgan chaqda ular bizga payg'ambarlarga berilgan mo'jiza berilmaguncha uningga hargiz ishonmaymiz deydi. Allah payg'ambarlik vazifasini qayerga o'rnatishni, ya'ni kimning uning ahli bo'lganligini obdan biladi. Bu gunohkorlar o'zlari ishlatgan hiyla mikrlar tufaylidan Allohning dargohida xo'rliqqa va qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura An'am 123-124 oyat to'g'risida. Gunohkorlarning cho'nglari, ularning hiyla mikrlari va ularning oqibati to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: Ey Muhammad, xuddi sening yurtingda gunohkorlarning cho'nglarini kufrlikqa, Allah Taolaning yo'lidan to'sishga, san qarshilik qilishga va yurt kattalarini adovatlashishga chaqirg'uchi qilganimizdek, sendan ilgirki payg'ambarlarni mushular bilan sinagan edik. Yaxshi oqibat bo'lsa, payg'ambarlarga bo'lgan edi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Shuningdek, ya'ni sana qavmingning mushriklaridan dushmanlarni qilgandek, har bir payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildik. Sura Furqon 31-oyatning bir qismi. Biror shahar aholisini halok qilmoqchi bo'lsak, uningdagi davlatman odamlarni bizga itoat qilishga buyuramiz. Ular itoat qilmay, fisq-fasod qiladi-da, ularga azobimiz tegishli bo'ladi. Shuning bilan ularni qo'rqinchli ravishda halok qilamiz. Sura Isra 16-oyat. Ba'zi olimlar bu oyatning ma'nosi biz ularni bo'ysunishga buyuramiz, ular bo'lsa qarshilik ko'rsatadi. Shuning bilan biz ularni halok qilamiz deganlikdir dedi. Va ba'zi olimlar bu oyatning ma'nosi ularga beshidlab putilib ketgan buyruq bo'yicha ularni shunda qilishga buyuramiz deganlikdir dedi. Hiyla mikr ishlatishlari uchun Makkada Qurayshning cho'nglarini bosh gunohkor qilganimizdek har bir shaharning cho'nglarini bosh gunohkor qildik. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz ularning ichidagi askarlarni hukmronlik qildik. Ondan ular shu shaharda yomon ishlarni qildi. Ular shunda qilganda biz ularni azob bilan halok qildik. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Qaysi shaharga bo'lmasin biror ogohlantiruvchi avatsakla uning davlatman odamlari shubhisizki biz sizlarning payg'ambarliginglarni inkor qilamiz dedi. Ular yana bizning mollarimiz va bolalarimiz eng ko'p. Biz azoblanmaymiz dedi. Sura Saba 34-35-oyatlar. Shuningdek, sendan ilgari har qachon biror shaharga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar avatsakla uning davlatman odamlari biz haqiqatan ota-bobolarimizning bir xil dinga e'tiqod qilganligini bilamiz. Shak shubhisizki biz ularning izlaridan mangamiz deyishdi. Sura Zuhruf 23-oyat. Oyatga hiyla mikr degan so'zdan ularning yasalma ish harakatlari bilan ozg'inlikqa chaqirganligi ko'zda tutiladi. Bu xuddi Allah Taolaning Nuh alayhissalomning qavmidan xabar bergan tövendagi oyatiga o'xshaydi. Ular ya'ni katta boshlar menga chimpitmidi. Menga va menga agashganlarga arziyat yetkazib, cho'ng hiyla tuzdi. Sura Nuh 22-oyat. Va tövendagi oyatga o'xshaydi. Agar zolimlarni Parvardigoringning dargohida to'xtatib qo'yilgan chaqda ba'zisi bilan jidallashayotganda ko'rsang eding, albatta qo'rqinchli holni ko'ratding. Bo'za qilinganlar cho'ngchilik qilganlarga agar sizlar bo'lmasanglar biz cho'qim iymon etmaydik deydi. Cho'ngchilik qilganlar bo'za qilinganlarga sizlarga hidoyat kelgandan keyin biz sizlarni uningdan to'sdiqmi? Hargiz to'smadik. Sizlar o'zinglar gunoh qilguvchi bo'ldinglar deydi. Bo'zak qilinganlar cho'ngchilik qilganlarga hargiz undaq emas. Sizlarning bizga kecha kunduz qilgan hiyla mikranglar bizni iymondan to'sdi. O'z vaqtida sizlar bizni Allohni inkor qilishga va uningga sherik keltirishga
buyruydinglar deydi. Sura Saba 32-33 oyatlar. İbn Abu Hatim Sufyan Savriyning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qur'onda kelgan hili mekir degan barliq so'zdan biror yomon ish qilganlik ko'zda tutiladi. Ularning ishlatgan hili mekrlari o'zlariga yonadi. Ya'ni ular shu hili mekrlarning vaboli qiladi. Ular buni sezmaydi. Ya'ni ularning qilgan shu hili mekrlarining va boshqalarni ozdirib etganlikning jazosi faqat o'zlariga qaytadi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi. Ular qiyomat kuni o'zlarining gunohlariga to'liq javobgar bo'lishlari va o'zlari tarafidan bilmasdan ozdirilganlarning bir qism gunohlariga o'zlari javobgar bo'lishlari uchun yuqorqi bo'xton so'zlarni qildi. Ularning javobgar bo'ldig'ini nima degan yomon. Ular o'zlarining yuklarini va uningga qo'shib boshqa yuklarni, ya'ni o'zlarining gunohlarini va ozdirganliklarining gunohlarini ustiga oladi. Sura Ankabut 13-oyatning bir qismi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Bizga muloqot bo'lishni umid qilmaydiganlar, ya'ni mushriklar, nimishqa bizga farishtalar tushirilmaydi yoki biz nimishqa Parvardigorimizni ko'rmaymiz deyishdi. Sura Furqon 21-oyatning bir qismi. Allah payg'ambarlik vazifasini qayerga o'rnatishni, ya'ni kimning uning ahli bo'lganligini obdan biladi. Ya'ni Allah Taala payg'ambarlik vazifasini qayerda qo'yganligini, bandalarining ichidan kimning shunga loyiq kelganligini obdan biladi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi. Ular bu Qur'on nemishqa ikki shahar, ya'ni Makka bilan Toif odamlaridan bir katta odamga nozil qilinmadi deyishdi. Parvardigoringning rahmatini ular taqsim qilib beramdi. Sura Zuhruf 31-32 oyatlar. Ya'ni ular bu Qur'on nima uchun Makka bilan Toifning ishidiki, ularning nazarida katta, cho'ng va hurmatli bo'lgan bir kishiga tushirilmadi deyishdi. Ularning shundoq deyishi, ular eskilik, hasad, tarsaliq va cho'ngchilik qilish yusidan payg'ambar alayhisalomni kamsitganlardir. Allah Taala ularning payg'ambar alayhisalomni kamsitganligi haqida mundaq deydi. Ular seni ko'rsa faqat masxir qilib olib, Allah payg'ambar qilib avatgan mushumo, agar dinimizda ching turmasak, Muhammad bizni ilohlarimizdan ozdirib etgan tasli qoladi dedi. Kafirlar seni ko'rgan chaqda, sizlarning ma'budlaringlarni ayblaydigan odam mushumo deyishib, seni masxir qilishidi. Halbuki ular marhamatli Allah tarafidan nozil bo'lgan Qur'onni inkor qilishidi. Sura Anbiya 36-oyat. Sendan ilgari o'tgan payg'ambarlar kafirlar tarafidan masxir qilindi. Masxir qilg'uvchilar masxir qilinganliklarining oqibatini ko'rdi. Sura An'am 10-oyat. Kafirlarning payg'ambar alayhisalomning nasabining esilligini e'tirof qilganligi to'g'risida. Kafirlar payg'ambar alayhisalomning yuqori martabalik, hurmatlik, esil nasablik va oilasining tarbiyalangan muhitning o'sib yetilgan joyining pokligini e'tirof qiladi. Allah Taala uningga rahmat yo'llaydi. Farishtalar va mu'minlar uning uchun mag'firat tilaydi. Hatto mushriklar payg'ambar alayhisalomni payg'ambar bo'lishdan burun o'zlarining ichidagi eng ishonchli kishi deb ataydi. Herakli Abu Sufyandan payg'ambar alayhisalom haqida so'raganda, ayni vaqtda kafirlarning katibishi bo'lgan Abu Sufyan payg'ambar alayhisalomning nasabining esilligini e'tirof qilgan. Herakli sizlarga nisbatan uning nasabi qandoq deb so'raganda, Abu Sufyan u bizning ishimizdagi nasabi esil kishidir dedi. Herakli uningga payg'ambarlik qilishdan burun sizlar uning yolg'on aytganligini ko'rib boqqanmidinglar dedi. Abu Sufyan yo'q deb javob berdi. Herakli payg'ambar alayhisalomning sifatlarining esilligi bilan payg'ambar alayhisalomning rost payg'ambar ekanligini va u ilib kelgan dinning to'g'ri din ekanligini tunib yetgan edi. İmam Ahmed Vasila ibn Asqa radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shubhasizki Allah Taala İbrahim alayhisalomning bolalarining ichidan Ismoilni tanladi. Ismoilning avlodidan Kanana jamoatini tanladi. Kanana jamoati ichidan Qurayshni tanladi. Qurayshdan Hashim jamoatini tanladi. Hashim jamoati ichidan meni tanladi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu din payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qildi.
Men odam bolalari yashagan asrlar ichida yaxshi asrdan yaxshi asrga, ya'ni yaxshi bir ajdodning pushtidan yana bir ajdodning pushtiga yo'tkilib, hatto mush asrga yo'tkilib kelganda dunyoga keldim. Bu gunohkorlar o'zlari ishlatgan ilm fikrlar tufaylidan Allohning dargohida xo'rliqqa va qattiq azobga duchor bo'ladi. Ya'ni bu payg'ambarlar ilib kelgan haqiqat haqida payg'ambarlarga agishishdan va ularga bo'ysunishdan bosh tortgan kishilarga Alloh taolo tarafidan bo'lgan qattiq bir qo'rqitish va tahdiddir. Chunki ular qiyomat kuni Alloh taoloning oldida davomli xorlanishga duchor bo'ladi. Ular dunyoda cho'ngchilik qildi, Alloh taolo ularni qiyomat kuni xorliqqa qoldirib jazoladi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: "Shubhisizki mening ibodatimdan cho'ngchilik qilib bosh tortganlar har holda jahannamga kirdi." Sura G'ofir 60-oyatning bir qismi. Ya'ni ular xor va tuvan holatda jahannamga kirdi. Bu gunohkorlar o'zlari ishlatgan ilm fikrlar tufaylidan Allohning dargohida xo'rliqqa va qattiq azobga duchor bo'ladi. Ilm fikrning ko'pinchisi yoshirin bo'lganligi uchun ularga qiyomat kuni to'liq jazo berilishi uchun ular Alloh taolo tarafidan qattiq azobga duchor bo'ldi. Alloh taolo o'zining hech kimga avval qilmaydiganligi haqida mundaq dedi: "Parvardigoring hech odamga zulm qilmaydi." Sura Kaf 49-oyatning bir qismi. Alloh taolo qiyomat kunining hamma sirlar ochiladigan bir kun ekanligi haqida mundaq deydi: "Sirlar oshkora qilinadigan kunda, ya'ni qiyomatda." Sura Tarix 9-oyat. Ya'ni o kunda barliq yoshirin narsalar va sirlar oshkorlandi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Qiyomat kuni xiyonat qilgan insonlarning sag'risiga birdan bayroq tiklanib, bu palonning o'g'li palonning xiyonatidir" deyiladi. Bunda qilishdagi hikmat shuki, xiyonat aslida kishilar bilmaydigan yoshirin ish bo'lg'achqa, Alloh taolo qiyomat kuni shu xiyonat qiluvchining xiyonat qilganligiga bir belgi bo'lishi uchun shunday qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah kimni hidoyat qilmoqchi bo'lsa, uning ko'ksini islom uchun ochadi. Ya'ni uning qalbini iymonga kengaytirib beradi. Allah kimni ozdirmoqchi bo'lsa, uning ko'ksini shuncha taraytib o'tadiki, iymon etish uningga go'yo osmonga chiqishdanmi qiyin tuyuladi. Iymon etmaydiganlarni Allah mushundoq azoblaydi. Sura An'am 125-oyat to'g'risida. Allah kimni hidoyat qilmoqchi bo'lsa, uning ko'ksini islom uchun ochadi. Ya'ni uning qalbini iymonga kengaytirib beradi. Ya'ni iymon etishni uning osonlashtirib berib, shuningga nisb qiladi va ularni iymon etishga rag'batlantiradi. Bu yaxshilikning alomatlaridandir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Allah ko'ksini islom uchun keng qilgan Parvardigorning nuri ustida bo'lgan odam, dili ko'r odam bilan o'xshashmi?" Sura Zumar 22-oyatning bir qismi. Lekin Allah sizlarga iymonni qizg'in so'ygizdi va uni dilinglarda ko'rkam qildi. Sizlarga fisqini, kufrni va gunohni yomon ko'rsatdi. Ana shular Allohning fazli va ne'mati bilan to'g'ri yo'lda bo'lg'uchilardir. Sura Hujurat 7-oyatning bir qismi. Allah kimni hidoyat qilmoqchi bo'lsa, uning ko'ksini islom uchun ochadi. Ya'ni uning qalbini iymonga kengaytirib beradi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deydi: Allah taolo uning dilini Alloh taoloni birda bilish aqidasiga va Alloh taologa iymon etishga kengaytirib beradi. Bu oyatni Abu Malik va boshqalarmi Ibn Abbosga o'xshash tafsir qilgan. Bu oyatning oshkora ma'nosidir. Allah kimni ozdirmoqchi bo'lsa, uning ko'ksini shuncha taraytib o'tadiki, iymon etish uningga go'yo osmonga chiqishdanmi qiyin tuyuladi. Ya'ni undaq kishilarning dillariga foydali narsalardan kichikkinami kirmaydi. Yaxshilikdan hech qanday bir narsa yetib bormaydi. Munofiqlarning dillari ham shundaqdir. Lekin Ibn Abban Ikramadan Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Odam bolasi osmonga chiqa olmagandek, toki Alloh taolo iymonni diliga kirgizmoqcha, Alloh taoloni birda bilish aqidasi va iymon uning diliga kirmaydi. Imom Abu Ja'far ibn Jarir mundaq deydi: Bu iymon kirishdan qattiq tor qilingan kofirning dili uchun keltirilgan misoldir. Kofirning iymonni qabul qilmaslikdagi va iymonning o'ziga yetib kelishdan qechishidagi misoli uning osmonga o'rlashga unamganligining va uningga ojiz kelganlikning misoliga o'xshashdir. Chunki osmonga o'rlash
kafirning qo'ldan kelmaydi. Bu yerdagi osmonga o'rliyolmaydi deganlik inson hech qanday bir vositadan qo'llanmay o'rliyolmaydi deganlikdir. Iymon etmaganlarni Alloh mushundoq azoblaydi. Ya'ni xuddi Alloh taolo o'zi ozdirmoqchi bo'lgan odamning ko'ksini shuncha tor qilib etganidek, Alloh taolo va uning payg'ambariga iymon etishga unamagan u kofirning o'xshashlariga shaytonni hukmron qilib qo'ydi. Ondan shayton uni ozdirdi va Alloh taoloning yo'lidan to'sidi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi iymon etmaganlarga Alloh taolo shaytonni mushundoq hukmron qilib qo'ydi deganlik bo'ladi. Deganlikni rivoyat qiladi. Mujohid iymon etmaganlarni mushundoq foydasiz ishlarga duchor qilib qo'ydi deganlikdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu ya'ni islom dini Parvardigorining to'g'ri yo'lidir. Ibrat oldigan qavm uchun oyatlarni mushundoq tafsiliy bayon qildik. Parvardigorining dargohida ularga Darussalom, ya'ni jannat bor. Ularning qilgan yaxshi amallari uchun Alloh ularga madadkordir. Sura An'am 126-127 oyat to'g'risida. Alloh taolo yuqorida haq yo'ldan ezib ketganlarning va haq yo'ldan to'squchilarning qilmishlarini bayon qilib o'tgan edi. Bu yerda payg'ambari bilan avatgan to'g'ri yo'l va haq dinning hurmatini bayon qilib mundoq dedi. Bu ya'ni islom dini Parvardigoringning to'g'ri yo'lidir. Ya'ni ey Muhammad, sana mushu Qur'onni vahiy qilishimiz orqali yo'lga qo'yib bergan mushu din Alloh taolaning to'g'ri yo'lidir. Ibrat oldigan qavm uchun oyatlarni mushundoq tafsiliy bayon qildik. Ya'ni tushunaladigan, ya'ni Alloh taolaning payg'ambari va uningdan boshqa tushunaladigan, fikr yurgizaladigan kishilar uchun biz oyatlarimizni mushundoq tafsiliy ro'shan bayon qildik. Parvardigoringning dargohida ularga Darussalom, ya'ni jannat bor. Ya'ni qiyomat kuni ularga jannat beriladi. Alloh taolo bu yerda jannatni Darussalom, ya'ni xotirjamlik qorosi deb sifatladi. Bundoq sifatlashdagi sabab ular payg'ambarlarning ish izlariga ergishib to'g'ri yo'lda mengib salomat qolganligi uchundir. Ular xato yo'llarning ofatlaridan qanchaki salomat qolsa, xotirjamlik qorosiga, ya'ni jannatga shunchalik yaqinlab boradi. Ularning qilgan yaxshi amallari uchun Alloh ularga madadkordir. Ya'ni Alloh taolo ularning yaxshi amallariga mukofot berish yuzidan ularni saqlovchidir. Ularga yordam va kuch-quvvat ato qiluvchidir. Alloh taolo ularga ega bo'ldi. O'zining ne'matini va rahmatini bilan ularga jannatni mukofot qilib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah insonlarni, jinlarni hisob uchun to'liq yig'adigan kunni eslagin. Bu kunda Alloh aytadiki, ey jinlar jamoasi, sizlar nurg'un odamlarni ozdirdinglar. Ularning insonlardan bo'lgan do'stlari, ey Parvardigorimiz, biz bir-birimizdan foydalandik. Biz endi sen belgilagan vaqtda, ya'ni qiyomat kuniga yetdik deydi. Alloh do'zax sizlarning joyinglardir. Sizlar Allohning xohishiga bog'liq holda u yerda mangu qolasizlar deydi. Shubhisizki, sening Parvardigoring hikmat bilan ish qiluvchidir. Hamman bilguchidir. Alloh taolo mundoq deydi: ey Muhammad, sen ularga qissa qilib so'zlab bergan va ularni ogohlantirgan vaz nasihatingga qo'shib tuvandikini so'zlab bergin. Alloh insonlarni, jinlarni hisob uchun to'liq yig'adigan kunni eslagin. Ya'ni jinlarni va dunyoda jinlarga ibodat qilgan, ulardan panoh tilagan, ularga bo'ysungan va ozdirish uchun bir-biriga yolg'on so'zni vasvasa qilgan jinlarning insonlardan bo'lgan do'stlarini yig'adigan kunni eslagin. Bu kunda Alloh aytadiki, ey jinlar jamoasi, sizlar nurg'un odamlarni ozdirdinglar. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: sizlarga payg'ambarlarim orqali, ey odam bolalari, shaytonga cho'qinmanglar. Bu haqiqatan sizlarga oshkor dushmandir. Menga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir deb tavsiya qilmadimmi? Shubhisizki, shayton sizlardan nurg'un kishilarni ozdirdi. Buni tushunmamsizlar? Sura Yasin 60-oyatdan 62-oyatgacha. Ularning insonlardan bo'lgan do'stlari, ey Parvardigorimiz, biz bir-birimizdan foydalandik. Ya'ni jinlarning insonlardan bo'lgan do'stlari Alloh taologa mushundoq deb javob berdi. Hasan mundoq deydi: jinlarning
bilen insanlarning o'zaro bir-biridan foydalanishi bo'lsa, jinning buyurishi insonning buyrug'iga amal qilishidan iboratdir. Ibn Jurayj mundaq deydi: İslam kelishdan burungi zamonlarda bir kishi biror joyga qo'nalg'i uchun tushsa, u kishi men mushu jilg'ining cho'ngi, ya'ni jinni bilan panoh tilayman deydi. Mana bu ularning bir-biridan foydalanganligidir. Shu insonlar o'zlarining bu qilmishidan o'zri yetadi. Ammo jinlarning insonlardan foydalanishi bo'lsa, qilgan rivoyatga asosan insonlarning jinlardan yordam tilashi orqali insonlarning jinlarni cho'ng bilishidan iborat jinlarning insonlardan erishgan hurmatidir. Shuning bilan jinlarning katta boshlari biz insonlar bilan jinlarga xo'jayin bo'ldik deydi. Biz endi sen belgilagan vaqtga, ya'ni qiyomat kuniga yetdik deydi. Sudi bu belgilangan vaqtdan ularning o'ldigan vaqtlari ko'zda tutilgandir deydi. Allah dozaq sizlarning joyinglardir. Sizlar Allohning xohishiga bog'liq holda u yerda mengu qolsizlar deydi. Ya'ni ey jinlar, sizlar va sizlarning do'stinglar bo'lgan insonlarning turar joyi va o'rinlashadigan o'rni dozaqdir. Sizlar dozaqda Allohning xohishiga bog'liq holda mengu qolsizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Shuningga, ya'ni insonlar bilan jinlarni o'zaro foydalandirganimizga o'xshash qilmishlari tufaylidan zolimlarning ba'zisini ba'zisiga musallat qilamiz. Sura An'am 129-oyat to'g'risida. Alloh taolaning ba'zi zolimlarni ba'zi zolimlarga hukmron qilib qo'ydiganligi to'g'risida. Shuningga, ya'ni insonlar bilan jinlarni o'zaro foydalandirganimizga o'xshash qilmishlari tufaylidan zolimlarning ba'zisini ba'zisiga musallat qilamiz. Bu oyatning ma'nosi haqida Muammar Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo dozoqda ba'zi zolimlarni ba'zi zolimlarga ega qilib qo'ydi. Ba'zisiga agishidi. Abdurrahmon ibn Zayd ibn Aslam bu oyatning ma'nosi haqida biz jin va insonlardan bo'lgan zolimlarning ba'zisini ba'zisiga hukmron qilamiz deganlikdir deb bu oyatni o'z so'ziga dalil qilib o'qidi. Kimki mehribon Allohni yod etishdan, ya'ni Qur'ondan yuz o'raydi ekan, biz uningga shaytonni musallat qilamiz. Shayton uni vasvas qiladi. Shayton uningga hamisha hamroh bo'ladi. Sura Zuhruf 36-oyat. Ya'ni biz jinlarning zolimlarini insonlarning zolimlariga hukmron qilib qo'yamiz. Bu vaqtda ba'zi shoirlar mundaq she'r o'qigan: Her qo'lning ustida bor Allohning qo'li, zolimga zolimdan kelar vaboli. Oyatning ma'nosi xuddi biz insonlar ishidagi ziyonkorlarga ularni ozdirib o'tadigan jinlarni hukmron qilib qo'yganimizdek, zolimlarning ba'zisini ba'zisiga hukmron qilib qo'yamiz. Ularning zolimlik, yo'lsizlik qilganliklariga jazo berish uchun ba'zisini ba'zisi orqali halok qilamiz. Ba'zisidan ba'zisi orqali intiqom olamiz deganlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey jinlar va insonlar jamoasi, sizlarga o'z ichinglardan mening oyatlarimni bayon qilib beradigan, bu kuninglardagi uchrashishdan sizlarni ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmadimi? Ular gunohlarimizni e'tirof qildik deydi. Ularni dunyo tirikchiligi aldigan. Ular o'zlarining haqiqatan kofir bo'lganliklarini e'tirof qiladi. Sura An'am 130-oyat to'g'risida. İnsan ve jinlardan sizlarga payg'ambarlar kelmaganmi deyish orqali ularni ayblash to'g'risida. Mana bu hem Alloh taolaning qiyomat kuni jin va insonlar ichidagi kofirlarga qildigan tanqidlarining qatoridandir. Alloh taolo ulardan payg'ambarlarning ularga Alloh taolo tarafidan elib kelgan vazifasini yetkazganligini bilib turib, sizlarga payg'ambarlar kelmaganmi deb so'raydi. Bu payg'ambarlarning kelganligini e'tirof qildirish uchun so'ralgan qaytarma savoldir. Ey jinlar va insonlar jamoasi, sizlarga o'z ichinglardan mening oyatlarimni bayon qilib beradigan, bu kuninglardagi uchrashishdan sizlarni ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmadimi? Mujohid, Ibn Jurayj va ko'plagan salaf va xalaf olimlarining deyishicha, payg'ambarlar faqat insonlardan bo'ladi. Jinlardan payg'ambar bo'lmaydi. Payg'ambarlarning faqat insonlardanla bo'lganligining fakti Alloh taolaning tövendagi oyatlaridir. Ey Muhammad, biz Nuhqa
va uningdan keyingi payg'ambarlarga vahiy qilgandek haqiqatan sana vahiy qildik. Hamda Ibrohimga, Ismoilga, Ishoqqa, Yaqubga, Yaqubning avlodlariga, Isoga, Ayyubga, Yunusga, Harunga, Sulaymonga vahiy qildik. Davudga Zaburni ato qildik. Biz nurg'un payg'ambarlarni avatdik. Ularning orasida ilgari ey Muhammad sana bayon qilganlarimizmi bor, sana bayon qilmaganlarimizmi bor. Allah Musaga bevosita so'z qildi. Avatilgan payg'ambarlardan keyin Allohning oldida kishilar, ya'ni payg'ambar avatilgan bo'lsa, albatta iymon etdim va itoat qildim deguchilarga bahona bo'lib qolmaslik uchun itoat qilguvchilarga jannat bilan xushxabar berguchi, asiylik qilguvchilarni do'zaxdan ogohlantiruvchi payg'ambarlarni avatdik. Sur Nisa 163-oyatdan 165-oyatgacha. Allah Taala'nın İbrahim aleyhisselamga degan so'zimi payg'ambarlarning insondan bo'lganligining dalilidir. İbrahimga Ishoqni, Yaqubni ato qildik. Ya'ni İbrahim aleyhisselam xudolik uchun qavmidan ayrilgandan keyin yaxshi farzand Ishoqni berdik va Ishoqning o'g'li bo'lgan nevrisi Yaqubni berdik. Uningdan keyin payg'ambarlikni, kitobni, ya'ni samoviy kitoblarni uning avlodiga xos qildik. Sura Ankabut 27-oyatning bir qismi. Ya'ni Allah Taala bu oyatda İbrahim aleyhisselamdan keyin payg'ambarlikni va kitobni uning avlodiga xos qilganligini xabar qildi. Bir olimning payg'ambarlik İbrahim aleyhisselamdan ilgari jinlarda edi. Ondan İbrahim aleyhisselamning payg'ambar bo'lib kelish bilan jinlardan payg'ambarlik uzilib qolgan degani yo'q. Allah Taala bu vaqtda yana mundaq deydi: Biz senden ilgari avatgan payg'ambarlarning hammasila albatta tamoq yeydi. Bozorlarda minib yuratdi. Sura Furqon 20-oyatning bir qismi. Biz senden ilgari faqat shahar aholisidan bo'lgan erlarni payg'ambar qilib, ularga vahiy qildik. Sura Yusuf 109-oyatning bir qismi. Bu ishda jinlar insonlarga agishidi. Şu Allah Taala jinlardan xabar berib mundaq deydi: Ey Muhammad, öz vaqtida bir turkum jinlarni san Qur'on tinglashga avatdik. Ular Qur'on tilovatiga hozir bo'lganda bir-biriga jim turinglar deyishdi. Qur'on tilovat qilinib bo'lgandan keyin ular o'z qavmiga ogohlantiruvchi bo'lib qaytishdi. Ular aytdi: Ey qavmimiz, haqiqatan biz Musadan keyin nozil bo'lgan, uningdan ilgirki kitoblarga uyg'un keladigan haq dinga va to'g'ri yo'lga boshlaydigan kitobni, ya'ni Qur'onni tingladik. Ey qavmimiz, Allah'a da'vat qilguvchi, ya'ni Muhammad aleyhisselamning da'vatini qabul qilinglar va Allah'a iymon etinglar. Allah ba'zi gunohlarni mag'firat qiladi, sizlarni qattiq azobdan saqlaydi. Kimki Allah'a iymon etishga da'vat qilguvchining, ya'ni Rasulullahning da'vatini qabul qilmasa, azobdan qochib qutulmaydi. Allohdan boshqa uni Allohning azobidan saqlovchi yordamchilar bo'lmaydi. Ular, ya'ni Rasulullahning da'vatini qabul qilmovchilar o'puchoq gumrohlikdadir. Sura Ahqob 29-oyatdan 32-oyatgacha. Tirmiziy va boshqalar rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalomning jinlarga sura Rahmonni o'qib berganligidan kelgandir. Bu surada jinlar bilan insonlar qartib so'zlangan Alloh taolaning: Ey insonlar va jinlar jamoasi, sizlardan, ya'ni sizlarning amallaringlardan hisob olishga yuzlanamiz. Ey insonlar, jinlar, sizlar Parvardigoringlarning qaysi ne'matlarini inkor qilsizlar? Sura Rahman 31-32-oyatlar degan oyatlari bordir. Ey jinlar va insonlar jamoasi, sizlarga o'z ichinglardan mening oyatlarimni bayon qilib beradigan, bu kuninglardagi uchrashishdan sizlarni ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmadimi? Ular gunohlarimizni e'tirof qildik deydi. Ya'ni biz haqiqatan payg'ambarlarning sen tarafdan bizga ilib kelgan vazifalarini, bizga yetkazganligini, bizning sana uchrashadiganligimizni bilan va mushu kunning shaksiz bo'lganligi bilan ogohlantirganligini e'tirof qilamiz. Ular dunyo tirikchiligi aldigan, ya'ni ular qisqagina shu hayotida parvosizlik qilgan, ular hayoti dunyoning rangarang ko'rinishlari, zinnatlari va havoyi havaslariga go'llanib ketib, payg'ambarlarini inkor qilish va mo'jizalariga qarshilik ko'rsatish bilan halok bo'lib ketdi. Ular o'zlarining haqiqatan kafir bo'lganliklarini e'tirof qiladi. Ya'ni ular dunyoda o'zlarining payg'ambarlar ularga ilib kelgan dinga kafir bo'lganliklarini qiyomat kuni e'tirof qiladi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu shuning uchunki Parvardigoring shaharning aholisini ularga payg'ambarlar avatib ogohlantirmasdan g'aflatdagi vaqtlarida zulm qilganliklari tufaylidan halok qilgani yo'q. Oxiratda har odamning qilgan amaliga yarasha darajasi bo'ladi. Parvardigoring ularning qilgan ishlaridan g'ofil emas. Sura An'am 131-132 oyat to'g'risida. Bu shuning uchunki Parvardigoring shaharlarning aholisini ularga payg'ambarlar avatib ogohlantirmasdan g'aflatdagi vaqtlarida zulm qilganliklari tufaylidan halok qilgani yo'q. Ya'ni insonlar va jinlar ishidan birarsining da'vat uningga yetib bormay nohaq azobga qolmasligi uchun biz ularga payg'ambarlarni avatish va kitoblarni tushirish orqali ularning bahona sabab ko'rsatishiga o'rin qo'ymadik. Biz burun o'tgan ummatlarning bahona sabab ko'rsatishiga o'rin qo'ymagan edik. Biz kishilarni faqat ularga payg'ambarlarni avatib bo'lgandan keyin ularning iymon etmaganligi uchun azobladik. Alloh taolo hamma kishilarga payg'ambar avatganligi haqida mundoq deydi. Qandaqli bir ummat bo'lmasin, uningga payg'ambar kelgan. Sura Fatir 24-oyatning bir qismi. Biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kohinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdik. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi. Payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. Sura Isra 15-oyatning bir qismi. Do'zaxga muvakkal farishtalar ulardan sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelmaganmidi deb so'raydi. Ular undaq emas, bizga haqiqatan ogohlantiruvchi kelgan. Biz uni inkor qildik. Hamda biz Allohdan hech odamga vahiydan bir narsa nozil qilgani yo'q. Sizlar faqat cho'nqur ozg'unlikda dedik, deydi. Sura Mulk 8-9-oyatlar. Bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Oxiratda har odamning qilgan amaliga yarasha darajasi bo'ladi. Ya'ni Alloh taolaning taatida yoki uning cheklagan ishlarida har bir odamning qilgan ishiga qarta martabalar va darajalar bo'ladi. Alloh taolo u odamni uning darajasi va martabasiga yetkazadi. Agar yaxshilardan bo'lsa yaxshi, yomonlardan bo'lsa yomon martaba va darajaga erishadi. Bu oyatning ma'nosining jin va insonlardan bo'lgan kofirlarning qilmishlariga qarta do'zaxda darajalari va martabalari bordir deganlikning ehtimoli bor. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Ularning ichidagi keyin kirganlar, ya'ni agashkuchilar ilgari keyin kirganlarga, ya'ni boshliqlariga qaratib, ey Parvardigorimiz, bular bizni ozdirgan. Ularga ikkisi do'zax azob bergan deydi. Alloh hammasiga ikkisi azob berdi. Lekin sizlar azobning dahshatini bilmaysizlar deydi. Sura A'rof 38-oyatning bir qismi. Kafir bo'lganlarga va kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni dinidan to'sqanlarga ularning qilgan buzg'unchiliklari uchun azob ustiga azob qo'shib, ziyoda azob qilamiz. Sura Nahl 88-oyat. Parvardigoring ularning qilgan ishlaridan g'ofil emas. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida: "Ey Muhammad, ularga qilgan barliq qilmishlarini sening Parvardigoring biladi. Ular Alloh taologa uchrashgan chaqda, ya'ni qiyomat kuni ularning qilmishlariga jazo berish uchun Alloh ularning shu qilmishlarini hisoblab o'zining yonida saqlab qo'ydi deganlikdir" dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Parvardigoring xaloyiqdan va ularning ibodatlaridan behojatdir, rahmat egisidir. Agar u xolasa, sizlarni halok qilib, sizlarni boshqa bir qavmning avlodidan paydo qilgandek, sizlarning o'rninglarga o'zi xohlagan itoatman boshqa bir qavmni qo'ydi. Sizlarga va'da qilingan qiyomat, o'lgandan keyin tirilish qatorliq ishlar cho'qim maydonga keladi. Sizlar qochib qutulolmaysizlar. Ey Muhammad, ularga aytqinki: "Ey qavm, sizlar kuchinglarning yetishicha ishlanglar, ya'ni kufrda ching turinglar. Menmi cho'qim kuchimni yetishicha ishlayman, ya'ni menmi o'z da'vatimda ching turaman. Oxiratda kimning oqibati yaxshi bo'lganligini uzunga qolmay bilasizlar. Zolimlar albatta maqsadiga erisha olmaydi." Sura An'am 133, 134, 135-oyat to'g'risida. Asilik qilg'uvchilarga yo'q qilib tilinganligi bilan qilingan tahdid to'g'risida. Parvardigoring xaloyiqdan va ularning ibodatlaridan behojatdir.
ya'ni ey Muhammad, Parvardigoring barliq mahluqotlaridan hamma jihatda behojatdir. Mahluqotlar bo'lsa hamma ahvollarida Alloh taologa muhtojdir, rahmat egisidir. Ya'ni Alloh taolo barliq mahluqotlaridan behojat turuqliq ularga mehribonlik qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Alloh kishilarga haqiqatan mehribondir, nihoyatda kuyimchandir. Sura Baqara 143-oyatning bir qismi. Agar u xohlasa sizlarni halok qilib, ya'ni sizlarni uning buyrug'iga qarshilik qilsanglar, sizlarni boshqa bir qavmning avlodidan paydo qilgandek, sizlarning o'rninglarga o'zi xohlagan itoatman boshqa bir qavmni qo'ydi. Ya'ni Alloh taolo shundoq qilishga qodirdir. Alloh taologa bu oson va oddiydir. Xuddi Alloh taolo ilgirkilarni halok qilib, ularning o'rniga boshqalarni paydo qilgan edek, bularni halok qilib o'tib, ularning o'rniga boshqalarni keltirishga qodirdir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: ey insonlar, agar Alloh xohlasa, sizlarni yo'q qilib, o'rninglarga boshqalarni keltiradi. Alloh buningga qodirdir. Sura Nisa 133-oyat. Ey insonlar, sizlar Allohga muhtojsizlar. Alloh hammadan behojatdir, madihiga loyiqdir. Agar Alloh xohlasa, sizlarni halok qilib, o'rninglarga yangi bir xalqni paydo qiladi. Bu Allohga qiyin emas. Sura Fatir 15-oyatdan 17-oyatgacha. Agar sizlar Allohning taatidan yuz o'rsanglar, Alloh sizlarning o'rninglarga boshqa bir qavmni almashtirdi. Ular sizlarga o'xshash bo'lmaydi, balki Allohga itoat qiladi. Sura Muhammad 38-oyatning bir qismi. Sizlarga va'da qilingan qiyomat, o'lgandan keyin tirilish qatorliq ishlar cho'qim maydonga keladi. Ya'ni ey Muhammad, ularga va'da qilingan qiyomatning cho'qim bo'lganligidan xabar bergin. Sizlar qochib qutulolmaysizlar. Ya'ni Alloh taoloni ojiz qila olmaysizlar. Balki sizlar chirib tuproqqa aylanib ketsanglarmi, parchalanib yo'q bo'lib ketsanglarmi, Alloh taolo qayta tirildirishga qodirdir. Alloh taolo hech qanday narsa uni ojiz qila olmaydigan qudratli zotdir. Ey Muhammad, ularga aytqinki, ey qavm, sizlar kuchinglarning yetishicha ishlanglar, ya'ni kufronglarda ching turinglar. Menmi cho'qim kuchimning yetishicha ishlayman, ya'ni menmi o'z da'vatimda ching turaman. Bu bir qattiq tahdiddir. Ya'ni agar sizlar o'zinglarni bir to'g'ri yo'l ustida deb gumon qilib, o'zinglarning xato yo'l va prinsiplarida davomlashaversanglar, menmi o'zimning yo'li va prinsipida davomlashaverman. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: iymon etmaydiganlarning aytqinki, sizlar o'z yo'linglar bo'yicha harakat qilinglar. Bizmi o'z yo'limiz bo'yicha harakat qilaylik. Sizlar ishonlarning oqibatini kutinglar. Bizmi albatta shuni kutamiz. Sura Hud 121-122-oyatlar. Oxiratda kimning oqibati yaxshi bo'lganligini uzun qolmay bilasizlar. Zolimlar albatta maqsadiga erisha olmaydi. Ya'ni u yaxshi oqibatning menga yoki sizlarga bo'lganligini pat orada bilasizlar. Haqiqatan Alloh taolo payg'ambar alayhissalom qilgan va'dasini o'rindadi. Ya'ni uni shaharlarda yerlashtirdi. Uningga qarshi turg'uchi kishilarga hukmron qildi. Uningga Makkani fath qilib berdi. Qavmlari ichidan uni yolg'onga chiqargan, dushmanlik qilganlar ustidan g'alaba qildirdi. U ilib kelgan islom dinini u hayot vaqtida butun Arab yarim orlig'iga, shuningdek Yaman va Bahraynlarga tarqatdi. Boshqa shahar, iqlim va rayonlar uning vafotidan keyin uni o'rniga chiqqan xalifalarning qo'li bilan fath qilindi. Alloh taolo payg'ambarlariga yordam berdiganlar haqida mundoq deydi: Alloh Lavhul Mahfuzga men va mening payg'ambarlarim cho'qim g'alaba qilamiz deb yozdi. Alloh haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Sura Mujadala 21-oyat. Shak shubsizki biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan, guvohchilar hozir bo'ladigan kunda albatta yordam beramiz. U kunda kofirlarning uzrlari foyda bermaydi. Ular la'natga uchraydi. Ular oxiratning azobiga duchor bo'ladi. Sura G'ofir 51-52-oyatlar. Biz Lavhul Mahfuzda azalda yozgandan keyin Davudga nazil qilingan Zaburda ziminga, ya'ni jannat ziminiga haqiqatan mening yaxshi bandalarim varislik qiladi deb yozdik. Sura Anbiya 105-oyat. Bismillahirrohmanirrohim.
Müşriklar Allah yaratgan ekinlerden ve çahar paylardan, yani töge, kala, koylardan Allah üçün bir hisse, butları üçün bir hisse ayırıp koyup, öz gumanlarıyla hiç kandak delilsizler, bu Allah üçündür, bu mabudlarımız üçündür dedi. Butlarının nisibisinden Allah'ınkiga qo'shishga bo'lmaydi. Allah'ның nisibisinden butlarınki qo'shishga bo'ladi. Müşrikler Allah'a atıgan həssidən butlarga atıgan həssiga birər narsa qoşulub qalsa, onu butlarının həssi içində qaldırırdı. Və Allah boy buna muhtaç emas deydi. Butlarga atıgan həssidən Allah'a atıgan həssiga birər narsa qoşulub qalsa, onu butlarının həssiga qaytarıb etdi. Ularning qarori nim degan qabi. Sura An'am 136 ayet to'g'risida. Ba'zi sherik ishlarning bayoni to'g'risida. Bu Allah Taala'nın yo'q ishni va kufrlikni, sherikni paydo qilgan, garchi Allah Taala hamma narsalarni yaratgan tursimi, yaratgan u narsalardan bir qismini Allah Taalaga va bir qismini butlarga atagan mushriklarni ayiblash va tanqid qilishidir. Allah Taala ularning sherik keltirishdan pokdir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha va Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala düşmanları bo'lgan mushriklar ziroat tersa yoki ularning bog'lari bo'lsa, uningdan bir qismini Allah Taolaga, bir qismini butqa atishadi. Mayli ziroat, meva yoki boshqa narsalar bo'lsin, butqa atganlarini yaxshi saqlab, hisobini qilib turadi. Agar butqa atgan shu narsalardan Allah Taolaga atgan narsalarga biror narsa qo'shilib qolsa, uni butlarga atgan narsalari ichiga qaytarib o'tadi. Butqa atalgan ziraatlarni yoki mevalarini sug'urdigan suv Allah Taolaga atalgan itizliqqa yiqib ketib qolsa, sug'urilib qolgan shu yerni butlarga atalgan ziraat va mevalik yerlarning hisobiga qo'shib o'tadi. Agar Allah Taolaga atagan ziraat va mevalardan biror narsa butqa atagan narsalarning orasiga qo'shilib qolsa, ular bu but faqirdir deb bu narsalarni Allah Taolaga atalgan narsalarga qaytarib etmaydi. Hem de Allah Taalaga atalgan ziraat ve meyvelerini sug'urdigan suv butlarga atalgan ziraat ve meyvelerga yiqib ketib qolsa, o itizlikni yanıla butlarning hisobiga qo'yib qo'yadi. Ular o'zlarining chorva mollaridan bahira, saiba, vasila ve ham degan qatorliqlarni o'zlariga harom sanab, ularni butlariga atishdi. Bu hayvonlar haqidagi tafsilot Sura Maidaning 103-oyatida bayon qilindi. Ular Allah Taolaga yaqinlashimiz deb gumon qilib, shu chorvamonlarni o'zlariga harom qiladi. Mushriklar Allah yaratgan ekinlardan va chahar paylardan, ya'ni töge, kala, qo'ylardan Allah uchun bir hissa, butlar uchun bir hissa ayirib qo'yib, o'z gumonlaricha hech qanday dalilsizlar bu Allah uchundir, bu ma'budlarimiz uchundir dedi. Butlarının nisibisinden Allah'ınki qo'shishga bo'lmaydi. Allah'ның nisibisinden butlarınkiga qo'shishga bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam, ular Allah Taala uchun atab bo'g'izlagan har qanday bir molning go'shini, hatto uningga butlarining ismini atmag'icha hargizmi yemaydi. Butlariga atab bo'g'izlagan hayvonlarning go'shini Allah Taolaning ismini atmay bo'g'izlaydi deb yuqorqi oyatni oxirigacha o'qib, o'zining so'ziga dalil qildi. Ularning qarori nima degan qabi, ya'ni ularning bu taqsimoti nima degan yo'lsiz. Ular tunji qatimliq taqsimotida xatolashdi. Chunki Allah Taala hamma narsalarning parvardigori va hamma narsaning yaratquchisidir. Hamma narsa igdorchilik qilg'uchidir. Hamma narsa uningga tavadir. Hamma narsa uning hukm qilishi, qudrati va xohishi ostidadir. Onundan başka ilah ve perverdigar yoktur. Ondan ular o'zlarining gumonlaricha to'g'ri bo'lgan xato taqsimotlardan nohaqchilik qildi. Bu oyatning ma'nosi taqsim qilish jihatdan tövendeki oyatlarning ma'nosiga o'xshashdir. Ular Allah'a qizlarini nisbat berdi. Allah bundaq bo'xtonlardan pokdir. Ular o'zi orzu qildiganlarini o'zlariga nisbat berdi. Sura Nahl 57-oyat. Ular farishtalarni Allohning qizlari deyish bilan Allohning bir qism bandalarini Allohning bir juz'iyyi qilib oldi. Bundaq deguchi inson haqiqatan Allohga oshkor noshkurlik qilg'uchidir. Sura Zuhruf 15-oyat. Ey mushriklar jamasi, sizlarcha yaxshi hisoblangan o'g'il bola sizlarga xos bo'lib, sizlarcha yomon hisoblangan qiz bola Allah Taolaga xosmi? Undaqda bu adolatsiz taqsimotdir.
Sura Najm 21-22 oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Mushriklarning sheriklari, ya'ni shaytonlar mushriklarni halok qilish va ularning dinini qalayimqonlashtirish uchun ularning nurg'unlariga bolalarini o'ltirishni, shuningdek, ya'ni Allohga va butlarga hassa ayirib qo'yishdek taqsimotni shaytonlarga va mushriklarga chiroyli ko'rsatdi. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ular bu qabih ishni qilmaydi. Ularni Allohga choplagan yolg'onlari bilan billa tark etdi. Sura An'am 137-oyat to'g'risida. Shaytonning mushriklarga o'z bolalarini o'ltirishni chiroyli ko'rsatganligi to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo mundaq deydi: Xuddi shayton mushriklarga Alloh taolo yaratgan ziroat va chorvamonlardan butlarga nasiba ayirishni chiroyli ko'rsatganidek, ularga beqirlikdan qo'rqib o'g'il bolalarini o'ltirishni, nomusdan qo'rqib qiz bolalarini terik ko'mishni chiroyli ko'rsatdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shaytonlar ularga o'z bolalarini o'ltirishni chiroyli ko'rsatdi. Mujahid mundaq deydi: Mushriklarning shaytonlari mushriklarni peqirlikdan qo'rqitib, bolalarini terik ko'mishga buyurdi. Sudi mundaq deydi: Shaytonlar mushriklarni halok qilish yoki ularning dinini qalayimqonlashtirish uchun ularni qizlarini o'ltirishga buyurdi. Agar Alloh xohlagan bo'lsa edi, ular bu qabih ishni qilmaydi. Ya'ni mushu ishlarning hammasi Alloh taolaning xohishi, irodasi va shundoq bo'lishni tanlaganligi bilan bo'lgandir. Buningda Alloh taolaning cho'ng bir hikmati bordir. Alloh taolo qilgan ishidan so'ralmaydi. Insonlar so'raladi. Ular Allohga choplagan yolg'onlari bilan billa tarik etdi. Ya'ni ularning qilmishlari bilan birga tashla. Ulardan yiroqlash. Alloh taolo yaqinda sen bilan ularning oraliqida hukm chiqaradi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular o'zlarining gumonicha bu hayvonlar va ekinlar ma'budlarimizga xos bo'lib, boshqalarga haromdir. Ularni faqat biz xohlagan odamlarla yeydi. Bu hayvonlarni manish haromdir. Bu hayvonlarni bo'g'izlaganda Allohning ismini aytishga bo'lmaydi dedi. Ular Allohga yolg'onni chopildi. Alloh ularni yolg'on choplaganliklari uchun jazolaydi. Sura An'am 138-oyat to'g'risida. Mushriklarning ba'zi chorva-mollarini o'zlariga harom qilganligi to'g'risida. Ular o'zlarining gumonicha bu hayvonlar va ekinlar ma'budlarimizga xos bo'lib, boshqalarga haromdir. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada mundaq deydi: Bu harom qilish ularning shaytonlari tarafidan bo'lgandir. Bu bir qiyinlashtirish va taslashtirishdir. Bu Alloh taolo tarafidan bo'lgan emasdir. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam mundaq dedi: Harom qilgan u narsalar mushriklarning o'zlarining ilohlari uchunla atagan narsalaridir. Ularni faqat biz xohlagan odamlarla yeydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundaq deydi: Ular bu hayvonning go'shtini yeyish biz xohlagan odamdan boshqasiga haromdir deydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Aytqinki, beqinglarchi, sizlarga Alloh tushirgan rizqdan ba'zisini harom, ba'zisini halol qildinglar. Alloh sizlarga mundaq qilishga izni berdimi yoki Allohga yolg'onni choplamsizlar? Sura Yunus 59-oyat. Bahira 8ni tuqqan, 5-sini erkak tuqqan to'gi bo'lib, jahilat arablari bu to'gining quliqini yerib qo'yib o'z mayliga qo'yib beradi. Minmaydi, yuk ortmaydi. Saiba tishidan 10ni tuqqan to'gi bo'lib, minilmaydi, qirqilmaydi. Ustidan musofirlarga beriladi. Vasila 1-ni va 2-ni tishi tuqqan. Bular uchun o'z mayliga qo'yib etilgan to'gi. Ham 10 to'giga oti bo'lgan bo'g'ra to'gi bo'lib, ular uni minmay, yemak-ichmakda o'z mayliga qo'yib beradi. Alloh yuqorida qilishni buyurgan yo'q, lekin kofirlar Alloh yolg'onni choplaydi. Ularning to'lisi buning yolg'onligini tushunmaydi. Sura Maida 103-oyat.
Sudi mundaq dedi. Minish va ishlatish harom qilingan hayvonlar bo'lsa, bahira, soiba va vasila va ham qatorliqlardir. Ammo bo'g'izlaganda Alloh taolaning ismini tilga ilishga bo'lmaydi deb qarlanadigan hayvonlar bo'lsa, ular u hayvonni tug'dirgandimi va bo'g'izlagandimi Allohning nomini tilga olmaydigan hayvonlardir. Abu Bakr ibn Iyash Asim ibn Abi Najudning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abu Vail Mendin bu hayvonlarni minish haromdir. Bu hayvonlarni bo'g'izlaganda Allohning ismini aytish bo'lmaydi degan oyatdan nimaning ko'zda tutilganligini bilamsan dedi. Men yo'q deb javob berdim. U hayvon ular hajga borgandimi minmaydigan bahiradir dedi. Mujahid mundaq dedi. Mushriklarning to'gilarining ichida bir qism to'gilar borki, mushriklar u to'gilarga mayli ular to'gilarni minganda bo'lsin yoki saqqanda bo'lsin, mayli ularga yuk ortganda bo'lsin yoki ularni tug'dirganda bo'lsin va ularni ishlatganda bo'lsin, Alloh taolaning nomini atamaydi. Ular Allohga yolg'on chopladi. Ya'ni ular o'zlarining mushu ishni Alloh taolaning diniga va uning shariatiga döngib qo'yishida Alloh taolaga yolg'onni chopladi. Chunki Alloh taolo ularning undaq qilishiga ruxsat qilmadi hamda bu ishda ulardan rozi bo'lmadi. Alloh ularni yolg'on choplaganliklari uchun jazolaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular bu hayvonning qo'rsoqlaridagi bolalari bizning er kishilarimizga xosdir, bizning xotin kishilarimizga haromdir dedi. Agar tug'ilgan hayvon o'lik bo'lsa, bu er kishilar bilan xotin kishilarning orasida o'rtoqdir. Ya'ni uni hammaylar tang yeydi deb halol haromni tayinlashdi. Allohga yolg'on choplaganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Shubhisizki, Alloh hikmat bilan ish qilguchidir, hammani bilguchidir. Sura An'am 139-oyat to'g'risida. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Ishoq Sabi'i Abdullah ibn Huzayldan ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu hayvonlarning qo'rqidagi narsalaridan uning sifati ko'zda tutiladi. Bu oyatning ma'nosi aslida ular bu hayvonlarning qo'rqoqlaridagi narsa bizning erlarimizga xosdir deganlik bo'ladi. Bu narsani ba'zi olimlar ballari deb tafsir qilsa, ba'zi olimlar sutlari deb tafsir qilgan. Avfa ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. U hayvonlarning qo'rqoqlaridagi narsalardan uning suti ko'zda tutilgan bo'lib, ular u sutni ayollarga harom qilib, erlari ichadi. Qo'y erkak tug'sa, qo'zisini bo'g'izlab, ayollariga bermay erlarni yeydi. Agar qo'zisi tishi tug'ilsa, uni bo'g'izlamay qo'yib qo'yadi. Agar qo'zi o'lik tug'ilsa, ayol tang yeydi. Şu Allah Teala bu işten to'sdi. Buni Sudi shundoq bayon qilgan. Sha'biy mundaq dedi. Bahiraning sutidan faqat erlarlar ichadi. Bahiraning butuluqi o'lik tug'ilsa yoki o'zi o'lib qolsa, uni ayol tang yeydi. Mujahid mundaq dedi. Qo'rqitgan narsalari erlariga xos, ayollariga harom bo'lgan hayvonlar bo'lsa, soiba va bahiradan iboratdir. Allohga yolg'on choplaganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Aliya, Mujahid va Qatada qatorliqlar mundaq dedi. Ularning yolg'on so'zlaganligi uchun Alloh taolo ularni jazolaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Og'zinglarga kelgan yolg'onni so'zlash uchun hech qanday dalilsiz bu halol, bu harom demanglar. Chunki mundaqda Alloh nomidan yolg'onni o'ydirgan bo'lasizlar. Alloh nomidan yolg'onni o'ydirg'uchilar haqiqatan dunyo va oxiratda maqsadiga erisholmaydi. Ular dunyodan faqat ozg'ini bahramon bo'ladi. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Nahl 116-117-oyatlar. Shubhisizki Alloh hikmat bilan ish qilguchidir. Ya'ni Alloh taolo o'zining ishlarida, so'zlarida, yo'lga qo'ygan va taqdir qilgan ishlarida hikmatlik zotdir. Hammani bilguchidir. Ya'ni bandalarining ishlarini mayli yaxshi yoki yomoni bo'lsin, hammani bilguchidir. Ularga shuningga qarta eng to'liq mukofot yoki jazo berguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Hamoqatlik va nodonliqlari din bolalarini o'ltirgan va Alloh nomidan yolg'on aytib, Alloh rizq qilib bergan narsalarni harom bilgan kishilar haqiqatan ziyon tortdi. Ular haqiqatan to'g'ri yo'ldan adashdi. Hidoyat topmadi. Sura An'am 140-oyat to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi.
Mushu ishlarni qilganlar dunyo va oxiratda ziyon tortdi. Ular dunyoda tortgan ziyni bo'lsa, bolalarini o'ldirib o'tish bilan bolalaridan ayrilib qolganlik bo'ldi. Charumallarida o'zlariga qiyinchilik ilib kelib, nurg'unlagan charumallarini o'zlariga harom qilib oldi. Alloh taologa yolg'onni va bo'xtonni choplaganligi uchun oxiratda tortadigan ziynini bo'lsa, ular eng yomon o'rin bo'lgan do'zaxga kirdi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, aytqinki, Alloh taologa yolg'onni choplaydiganlar haqiqatan do'zax azobidan qutula olmaydi. Ular bu dunyodan ozg'in vaqtlar bahramand bo'ladi. Ondan ular hisob berish uchun bizning dargohimizga qaytadi. Ondan kafir bo'lganliklari sababidan ularga qattiq azobni tetitimiz." Sura Yunus 69-70-oyatlar. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Bakr ibn Mardaviy İbn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Agar seni arablarning nadonligini bilishing xursand qilsa, Sura An'amdagi Alloh taolaning hamoqatlik va nadonliklaridan bolalarini o'ltirgan va Alloh nomidan yolg'on aytib, Alloh rizq qilib bergan narsalarni harom bilgan kishilar haqiqatan ziyon tortdi. Ular haqiqatan to'g'ri yo'ldan adashdi. Hidoyat topmadi degan oyatini o'qigan. Buni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bidishlik va bidisiz bog'larni barpo qildi. Mevalari, donlari, rangi, ta'mi, hajmi va purqi bir-biriga o'xshamaydigan xurmo daraxtlarini, ziroatlarni, rangi va shakli bir-biriga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan zaytun va anorini yaratdi. Mevasi pishqanda ulardan yanglar. Mevaning husulini yiqqan kunda, ya'ni yiqqan vaqtda uning o'shirisini ado qilinglar. İsraf qilmanglar. Allah haqiqatan israf qiluvchilarni yoqtirmaydi. Allah chahar paylarni, ya'ni to'ga, kala, qo'ylarni, yuk ko'taradiganlarni, bo'g'izlanadiganlarni yaratdi. Allah sizlarga rizq qilib bergan narsalardan yanglar. Shaytonning orqasiga kirmanglar. Shayton sizlarga haqiqatan ochiq dushmandir. Sura An'am 141-142 oyat to'g'risida. Allah Taolaning mevalarini, donlarini va charumallarni yaratgan zot ekanligi to'g'risida. Allah Taala shu mushriklarning o'z xohishi bo'yicha hukm qilib, uni bir qancha qismlarga bo'lib, ba'zisini halol va ba'zisini harom deb qaragan ziroat, meva, shiva, charumallarning hammasini o'zining yaratganligini bayon qilib mundaq dedi: Allah bidishlik va bidishsiz bog'larni barpo qildi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taolaning bidishlik bog'lar degan oyatidan yerdan egiz ko'tarib baran qilingan bog'lar va bidishsiz bog'lar degan oyatidan tog' va binam yerlarda o'zligidan unib qolgan mevalardan bog' bo'lib qolgan bog'lar ko'zi tutiladi. Ata Xurasani ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taolaning bidishlik bog'lar degan oyatidan baran qilinib yasalgan uzum bog'lari va bidishsiz bog'lar degan oyatidan baran qilinmagan uzum bog'lari ko'zda tutiladi. Buni Sudi ibn Abbasga o'xshash bayon qilgan. Mevalari, donlari, rangi, ta'mi, hajmi va purqi bir-biriga o'xshamaydigan xurmo daraxtlarini, ziroatlarni, rangi va shakli bir-biriga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan zaytun va anorini yaratdi. Mevasi pishqanda ulardan yanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ka'b mundaq dedi: Ya'ni sizlar u bog'ning mevalaridan va uzumlaridan yanglar. Mevaning husulini yiqqan kunda, ya'ni yiqqan vaqtda uning o'shirisini ado qilinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundaq deydi: Ya'ni mevasini yiqqan chaqda sening yiningga miskinlar kelgan bo'lsa, sen ularga mevadan bergin. Abdurazzoq Mujohidning mundaq deganligidan rivoyat qiladi: Ziroat terganda peqirga bir siqim, o'rganda bir siqim berdi. Ondan peqirlarni o'rimining keyingi ishlarga agishishga yo'l qo'ydi. Ya'ni xaman tepib, hosil olgandan keyinmi uningdan peqirlarga berdi. Saviri Ibrohim Naxaining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni peqirlarga ochliqdan bir siqimchilik berdi. Ibn Mubarak Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bundaq berish zakat farz qilinishdan ilgariga ish edi. U chaqda miskinlarga ochliqdan bir siqim, uningdan ulug'iga bir siqim beriladi. Allah Taala ziroat yig'ib uningdan sadiqa qilmagan kishilarni ayblab va bir bog' egisining ahvolini bayon qilib mundaq dedi:
Allah sizlarga nasihat qiladiki, agar mu'min bo'lsanglar, hargiz qayta mundaq so'zlarni qilmanglar. O'ylanmaydiganlar Allah ularni o'z karimi bilan boy qilg'icha o'zlarini iffetlik tutsin. Qullaringlardan to'xtam tuzishni tilaydiganlar, ya'ni xo'jasiga muayyan pul, mol to'lash sharti bilan o'zining ado qilinishini tilaydiganlar bilan agar ularning sadoqatini bayqasanglar, to'xtam tuzinglar. Sizlarga Alloh taolo ato qilgan mol-mulkning bir qismini o'zlarini ozod qilishga yordam tariqasida ularga beringlar. Agar sizlarning cho'rilaringlar iffetlik bo'lishni xolasa, bu dunyoning ozg'ini milni deb ularni fohishaga majburlamanglar. Kimki ularni fohishaga majburlaydi ekan, majburlangandan keyin Alloh ularni mag'firat qilg'uchidir. Ularga rahim qilg'uchidir. Ya'ni fohishaga majburlanganligi uchun Alloh ularni javobgarlikka tortmaydi. Majburlovchilarni qattiq jazolaydi. Sura Nur 17-oyatdan 33-oyatgacha. Isrofchilikning bayoni to'g'risida. İsrof qilmanglar. Alloh haqiqatan isrof qiluvchilarni yoqtirmaydi. Ya'ni sizlar berishda odatdan tashqari berib isrofchilik qilmanglar. Ibn Jurayj mundaq deydi. Bu oyat Sabit ibn Qays ibn Shammas haqida tushgan. Xurmalarini yig'ib, bugun mening qishimga kelganligi odamga xurmadan berman deb, toki kech kirgicha kelganlarga xurmadan berdi. Kech qarsa uning xurmadan bir talmi qolmabdi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni tushirdi. Bu hadisni uningdan Ibn Jarir rivoyat qilgan. Lekin bu oyatning bayon qilish uslubidan qaraganda, oyatning oshkora ma'nosi aql va tanga ziyonliq bo'lganligi uchun sizlar yeb ichishda haddidan ko'p yeb ichib isrofxo'rlik qilmanglar deganlik bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Ey odam bolalari, har namoz vaqtida yoki tavba vaqtida avratinglarni satri qilib turadigan kiyimlarni kiyinglar, yanglar, ichinglar, isrof qilmanglar. Alloh isrof qilguvchilarni haqiqatan yoqtirmaydi." Sura A'rof 31-oyat. Imom Buxoriy bu vaqtda mundaq bir hadisni rivoyat qildi. Isrofxo'rlik va takabburlik qilmasdan yanglar, ichinglar va kiyininglar. Chorva mollarining manfaatlari to'g'risida. Allah chahar paylani, ya'ni to'ga, kala, qo'ylarni, yuk ko'taradiganlarni, bo'g'izlanadiganlarni yaratdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Savri Abdullohning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo to'galardan yuk ortildiganni va kichiklarini yaratdi. Buni Hokim rivoyat qilgan. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam mundaq dedi: Alloh taolo hayvonlarning ichidan sizlar manadiganlarni va go'shini yeb sig'ib ichadiganlarni yaratdi. Masalan, qo'yga yuk ortilmaydi. Uning go'shini yeysizlar, uning yo'ngidan yipincha va silinch qilsizlar. Abdurrahmanning bu oyatga bergan bu ma'nosi munosib bir ma'no bo'lib, uni tövendagi oyatlarga kuchlantirdi. Ular bilmamdiki, ular uchun hayvonlarni qudrat qo'limiz bilan xalq etdik. Ular hayvonlarni boshqarib turuvchilardir. Hayvonlarni ularga bo'ysundirib berdik. Ular u hayvonning ba'zisini manadi, ba'zisini yeydi. Sura Yasin 71-72-oyatlar. Chahar paylarda sizlar uchun haqiqatan bir ibrat bor. Sizlarni chahar paylarning qarnidagi mayoq tezakdan va qondan ayrilib chiqqan pokiz va ta'mlik sut bilan sug'uramiz. Alloh sizlarga uyinglarni turalg'ojoy qilib berdi. Sizlarga hayvonlarning terilaridan uylarni, chidirlarni qilib berdi. Sizlar ko'chgan kuninglardimi, turgan kuninglardimi uning yenikligini his qilasizlar. Sizlarga qo'ylarning yo'nlaridan, to'galarning yo'nlaridan, o'chkilarning yo'nlaridan uy jahozlarini, ya'ni sizlar kiydigan va uyinglarni saramjonlashtiradigan ham ma'lum muddatgacha, ya'ni o'lim kelguncha yoki ular ko'nrab tuguncha foydalanadigan narsalarni qilib berdi. Sura Nahl 66-oyatdan 80-oyatgacha. Hayvonlarning go'shini yeyishga va shaytonning orqasiga kirmaslikka buyurganlik to'g'risida. Allah sizlarga rizq qilib bergan narsalardan yanglar, ya'ni meva, ziroat va hayvonlarni yanglar. Ularning hammasini Alloh taolo sizlarga rizq qilib yaratib bergandir. Shaytonning orqasiga kirmanglar, ya'ni Alloh taologa yolg'on chaplab, Alloh taolo rizq qilib yaratib bergan meva, ziroat va hayvonlarni o'zlariga harom qilib olgan mushriklarning shaytonga ergashganidek, sizlarmo shaytonning yo'liga va buyruqlariga ergashmanglar. Shayton sizlarga haqiqatan ochiq dushmandir. Ya'ni ey insonlar, shayton sizlarga haqiqatan oshkorlangan bir dushmandir. Alloh taolo shaytonning dushman ekanligi haqida mundaq dedi: Shayton haqiqatan sizlarga dushmandir. Uni dushman tutinglar. Shayton o'zining tavallarini ahli do'zaxdan bo'lishga chaqirdi. Sura Fatir 6-oyat. Lekin shayton ularning yepiqliq avratlarini ichitish uchun ularga vasvas qildi.
Shayton aytdi: "Parvardigoringlarning sizlarga bu daraxtning mevasini yeyishni man'iy qilganligi faqat sizlarning farishta bo'lib ketmasliklaringiz yoki jannatda mangu turib qolmasliklaringiz uchundir." Sura A'rof 20-oyat. Meni qo'yib iblisni va uning avlodini do'st qilib olamsizlar, holbuki ular sizlarga dushmandir. Iblis zolimlar uchun nima degan yomon badal? Ya'ni Allohga ibodat qilishning o'rniga shaytonga cho'qinish nima degan yomon. Sura Kaf 50-oyatning bir qismi. Bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarga yeyish halol qilingan 8 xil chahar payni yaratdi. Qo'ydan 2, qo'chqor va sog'liq, o'chkidan 2, tika va urug'achi. Ey Muhammad, mushriklarga aytqinki, Allah qo'y bilan o'chkidan 2 erkakni harom qildimi yoki 2 tishinimi va yoki 2 tishining qo'rishqidagi qo'z bilan o'g'loqnimi? Agar sizlar Allah bularni bizga harom qildi degan so'zinglarda rasul bo'lsanglar, qani menga bilib aytib beringlar. Allah sizlarga to'gidan 2ni, ya'ni erkak bilan tishini, kalidan 2ni, ya'ni erkak bilan tishini yaratdi. Mushriklarga aytqinki, Allah 2 erkakni harom qildimi yoki 2 tishinimi va yoki 2 tishining qo'rishqidagi bo'tloq bilan mo'zaynimi? Yoki Allah buni sizlarga tavsiya qilgan chaqda sizlar hozirmidinglar? Kishilarni ozdirish uchun bilmay turib Allah nomidan yolg'on aytgan odamdanmi zolim kishi bormi? Shubhisizki Allah zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Sura An'am 143-144-oyat to'g'risida. Bu islom dini kelishdan burungi davrdagi arablarning nodonligini bayon qilishdir. Ular o'zlariga 4 putli hayvonlardan bahira, soiba, vasila va ham qatorliqlarni, shuningdek butlariga atab boshqa hayvonlarni, ziroat va mevalarni harom qildi. Allah Taala yuqorida o'zining barangliq va barangsiz bog'larni qilganligini, hayvonlardan manildigan va manilmaydiganlarni yaratganligini bayon qildi. Ondan 4 putli hayvonlarni qo'y, o'chka, to'ga va kala deb turga ayirib, har bir turining erkak jinsining bo'lganligini bayon qildi. Allah Taala mush hayvonlardan va yoki bu hayvonlarning bolalaridan birarasini harom qilmaganligini, balki bularning hammasini insonlarga yeyish, minish, yukartish, sig'ib ichish va undan boshqa har xil foydalanishlar uchun yaratganligini bayon qildi. Allah Taala 4 putli hayvonlardan 8 xilni yaratganligi haqida mundaq dedi. Hayvonlardan 8ni, ya'ni to'ga, kala, qo'y va o'chkidan erkak tishi bo'lib jami 8ni sizlar uchun yaratdi. Sura Zumar 6-oyatning bir qismi. Allah Taolaning yoki 2 tishining qo'rishqidagi qo'z bilan o'g'loqnimi harom qildimi degan oyati, ular bu hayvonlarning qo'rsoqlaridagi bolalari bizning er kishilarimizga xosdir, bizning xotin kishilarimizga haromdir dedi. Sura An'am 139-oyatning bir qismi. Degan oyatida bayon qilingan mushriklarning so'ziga qarata berilgan radiyadir. Agar sizlar Allah bularni bizga harom qildi degan so'zinglarda rasul bo'lsanglar, qani menga bilib aytib beringlar. Ya'ni sizlar harom deb gumon qilgan bahira, soiba, vasila, ham va undan boshqa hayvonlarni Allah Taolaning sizlarga qanday harom qilganligini menga ishonchli qilib deb beringlar. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhu maning qo'ydan 2, qo'chqor va sog'liq, o'chkidan 2, tika va urug'achi degan oyatning ma'nosi erkak tishi bo'lib 4 jup hayvon ko'zda tutiladi. Ey Muhammad, mushriklarga aytqinki, Allah qo'y bilan o'chkidan 2 erkakni harom qildimi yoki 2 tishinimi degan oyatdan men mushu narsalarning hech birini harom qilmadim va yoki 2 tishining qo'rishqidagi qo'z bilan o'g'loqnimi degan oyatdan tug'iladigan hayvondan erkak tishi bir tishi hayvonning qo'rishqida tursa, sizlar qandoq uning ba'sini harom, ba'sini halol qilib olasizlar? Agar sizlar Allah bularni bizga harom qildi degan so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, qani menga bilib aytib beringlar degan oyatida, ya'ni bularning hammasi haloldir deganlikdir. Deganligini rivoyat qiladi. Allah Taolaning yoki Allah buni sizlarga tavsiya qilgan chaqda sizlar hozirmidinglar degan oyati mushriklarning Allah Taolaga bo'xton choplab, shu hayvonning ichidan o'zlariga ba'zilarini harom qilganligi uchun ularni masxara qilishdi. Kishilarni ozdirish uchun bilmay turib Allah nomidan yolg'on aytgan odamdanmi zolim kishi bormi?
Ya'ni ulardan zalim kishi yo'qdir. Shubhisizki, Alloh zalim qavmni hidoyat qilmaydi. Bu oyatning mazmuniga birinchi bo'lib kirdigan kishi Amr ibn Lahi ibn Qavma'adir. Chunki hadislarda kelishicha, u payg'ambarlarning dinini o'zgartgan kishilarning, shundaqla Saiba, Vasila va Ham qatorliqlarni butlariga atagan kishilarning tunjisidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, Makka kuffarlariga aytqinki, sana vahiy qilingan ahkomlarning ichida o'zi o'lib qolgan narsa yoki eqib chiqqan qon va yoki cho'shqa go'shti, cho'shqa nejis yemekliklariga odatlanganlik uchun cho'shqa go'shti paskinidir va Allohdan g'ayrining ismi aytilib bo'g'izlangan gunoh moldan g'ayrini har qanday odam uchun harom ko'rmayman. Kimki ulardan, ya'ni yuqorqi harom qilingan narsalardan noiloj va ixtiyorsiz holda hayotini saqlab qolgudek yesa, hech gunoh bo'lmaydi. Chunki Parvardigoring mag'firat qilg'uchidir, bandalariga mehribondir. Sura An'am 145-oyat to'g'risida. Harom qilingan narsalarning bayoni to'g'risida. Allah Taala bandisi va payg'ambar bo'lgan Muhammad alayhissalomni Allah Taolaga bo'xton choplab, ularga Allah rizq qilib bergan narsalarni o'zlariga harom qilgan kofirlarga mundaq deyishni buyurdi. Ey Muhammad, Makka kuffarlariga aytqinki, sana vahiy qilingan ahkomlar ichida o'z o'lib qolgan narsa yoki eqib chiqqan qon va yoki cho'shqa go'shti, cho'shqa nejis yemekliklarga odatlanganlik uchun cho'shqa go'shti paskinidir. Va Allohdan g'ayrining ismini aytilib bo'g'izlangan gunoh moldan g'ayrini har qanday odam uchun harom ko'rmayman. Ya'ni men mushu hayvonlardan boshqa bir hayvonni harom deb qaramayman. Bu oyat mushu ma'nosiga asosan bu oyatda bayon qilingan narsalarni bayon qilib kelgan Sura Maidaning oyati. Harom qilingan hayvonlarning tafsiloti Sura Maida 3-oyat, Sura Maidaning 3-oyatida bayon qilindi. Va hadislar bu oyatning ma'nosini bekor qilg'uchi hisoblandi. Yoki eqib chiqqan qon. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatoda mundaq deydi: qonlarning ichidan faqat eqib chiqqan qonlar harom qilindi, lekin go'shtlarga yo'qib qolganlar qonlar harom emasdir. Humayd Sufyandan Amr ibn Dinarning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Jabir ibn Abdullahga kishilar payg'ambar alayhissalomning Xaybarda yerlik eshakning go'shtlarini yeyishdan to'sqanligidan gumon qilishdi dedim. Jabir ibn Abdullah payg'ambar alayhissalomning yerlik eshakning go'shtini yeyishdan to'sqanligini Hakam ibn Amr rivoyat qilgan edi. Lekin uningga Ibn Abbos unumay, bu oyat harom qilingan narsalar ichida yerlik eshak yo'q demoqchi. Ey Muhammad, Makka kuffarlariga aytqinki, sana vahiy qilingan ahkomlar ichida o'z o'lib qolgan narsa yoki eqib chiqqan qon va yoki cho'shqa go'shti, cho'shqa nejis yemekliklarga odatlanganlik uchun cho'shqa go'shti paskinidir va Allohdan g'ayrining ismi aytilib bo'g'izlangan gunoh moldan g'ayrini har qanday odam uchun harom ko'rmayman degan oyatni o'qidi, dedi. Bu Buxoriy va Abu Davudda rivoyat qilingan. Abu Bakr ibn Mardavi va Hakim ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qildi. Islom kelishdan burungi davrdagi kishilar nurg'un narsalarni yeydi va nurg'un narsalarni pokiz emas deb yemaydi. Ondan Alloh taolo payg'ambarni avatib, uningga kitobni tushirib, kitobida o'zi halol qilingan va harom qilingan narsalarni bayon qilib berdi. Shuningga Alloh taolo halol qilgan narsa halol, harom qilingan narsa harom bo'ladi. Allah Taala halol haromlikni aniq bayon qilmagan narsalar bo'lsa, esa gunoh bo'lmaydigan narsalardir deb bu so'zni dalillab tuvandagi oyatni o'qidi. Ey Muhammad, Makka kuffarlariga aytqinki, sana vahiy qilingan ahkomlar ichida o'z o'lib qolgan narsa yoki eqib chiqqan qon va yoki cho'shqa go'shti, cho'shqa nejis yemekliklariga odatlanganlik uchun cho'shqa go'shti paskinidir va Allohdan g'ayrining ismini aytilib bo'g'izlangan gunoh moldan g'ayrini har qanday odam uchun halol, harom ko'rmayman. Buni Abu Davud rivoyat qilingan. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qildi.
Zam'aning qizi Savdaning bir qo'yi o'lib qolganda, u ey Allohning payg'ambari, qo'y o'lib qoldi dedi. Payg'ambar alayhissalom nemishqa uning terisini ilib olmadinglar dedi. Savda o'lib qolgan qo'yning terisini ilib olamdiq dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo ey Muhammad, Makka kuffarlariga aytqinki, sana vahiy qilingan ahkomlar ichida o'z o'lib qolgan narsa yoki eqib chiqqan qon va yoki cho'shqa go'shi Cho'shqa nejis yemekliklarga odatlanganlik uchun cho'shqa go'shi paskinidir va Allohdan g'ayrining ismini aytib bo'g'izlangan gunoh moldan g'ayrini har qanday odam uchun harom ko'rmayman dedi. Sizlar uning terisini yemaysizlar, uning terisini ashlab foydalansanglar bo'ladi dedi. Shuning bilan savdo odam avatib, u qo'yning terisini so'ydirib, kelib ashlatqizib, uningdan bir tulum yasatqizdi. U hatto u tulumni ko'nrab ketgucha ishlatdi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Nasaiy shundoq rivoyat qilgan. Kimki ulardan, ya'ni yuqorqi harom qilingan narsalardan noiloj va ixtiyorsiz holda hayotini saqlab qolgudek yesa hech gunoh bo'lmaydi. Ya'ni kimki Alloh taolo mushu oyatda haromligini bayon qilgan hayvonlarning go'shtlaridan yeyishga majbur bo'lib qilib, bek to'yg'icha yemay, faqat jinini saqlab qolgudek yeysi bo'ladi. Chunki Parvardigoring mag'firat qilg'uchidir, bandalariga mehribondir. Ya'ni Alloh taolo majburlikdan harom qilingan narsadan jinni saqlab qolgudek yegan kishini kechirib etkichidir va uningga mehribonlik qilg'uchidir. Bu vaqtdagi bayonlar Sura Baqaraning 173-oyatining tafsirida bayon qilingan edi. Bu yerda bu oyatni bayon qilishdagi maqsad bo'lsa, o'zlarining xato qarashlari bilan bahira, soiba, vasila, ham va shuningdek hayvonlarni o'zlariga harom qilib olgan mushriklarga raddiya berish uchundir. Shunga Alloh taolo payg'ambari Alloh taolo vahiy qilgan narsalarning ichida shu hayvonlarning harom ekanligini ko'rmaganligini, harom qilingan narsalar faqat mushu oyatlar bayon qilingan o'lik eqib chiqqan qon, cho'shqa go'shi va Alloh taolodan boshqasining nomi tilga ilib bo'g'izlangan hayvondan iborat ekanligini, bulardan boshqasining harom emas, balki yesa gunoh bo'lmaydiganligini bayon qilishga buyurdi. Hamda shundoq bo'lgan ekan, sizlar qandoqmi uni harom deb gumon qilasizlar? Alloh taolo uni harom qilmagan tursa, sizlar nimaga asosan uni harom qilib olasizlar deyishga buyurdi. Bismillahirrohmanirrohim. Yahudilarga tom tuyoqliq, ya'ni to'ga qushqa o'xshash, och tuyoqliq bo'lmay tom tuyoqliq bo'lgan hayvonlarning hammasini harom qildik. Ularga kal qo'ylarning do'mbistiki yoki uchaylaridagi yoki so'nkiga chaplashaqliq yog'laridan boshqa yog'larini harom qildik. Bu ularning payg'ambarlarni o'ldirish, jazoni qilish, kishilarning mol-mulkini nohaq yavlish qatorliq zulmlari tufaylidan ularga bergan jazoimizdir. Biz albatta bergan xabarlarimizda rostchilmiz. Sura An'am 146-oyat to'g'risida. Yahudilarning zulm qilganligi uchun aslida halol narsaning ularga harom qilinib ketganligi to'g'risida. Yahudilarga tom tuyoqliq, ya'ni to'ga qushqa o'xshash och tuyoqliq bo'lmay, tom tuyoqliq bo'lgan hayvonlarning hammasini harom qildik. Ya'ni to'ga qush, g'oz va o'rdaklarga o'xshash tom tuyoqliq hayvonlarni va qushlarni Yahudilarga harom qildik. Ularga kal qo'ylarning dumbistiki yoki uchaylaridagi yoki so'nkiga chaplashaqliq yog'laridan boshqa yog'larini harom qildik. Sudi harom qilingan yog'lar bo'lsa, qirinlarga chaplashib turadigan ichmoy va börek miyidir. Bizmi buni harom deb qaraymiz dedi. Ibn Jurayj mundaq dedi: Quyruq miyi, put, yampash, bosh va ko'z so'nklariga chaplashib turadigan maylar haloldir. Bu ularning payg'ambarlarni o'ldirish, jazoni qilish, kishilarning mol-mulkini nohaq yavlish qatorliq zulmlar tufaylidan ularga bergan jazoimizdir. Ya'ni mush qiyinchilik ularning zulm qilganligi va bizning buyruqlarimizga qarshilik ko'rsatganligi uchun ularga bergan jazoimizdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Yahudilarning qilgan haqsizliklari, ya'ni zulmi va qilgan gunohlari nurg'un kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni Allohning diniga kirishdan to'sqanliklari, cheklangan jazonini olganliklari va kishilarning pul mollarini haq yeganliklari uchun ularga ilgari halol qilingan pokiz narsalarni harom qildik. Ularning ichidan kofir bo'lganlarga qattiq azob hozirladik. Sura Nisa 160-161-oyatlar. Biz albatta bergan xabarlarimizda rostchilmiz, ya'ni biz ularga bergan jazolarimizda adildirmiz.
ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi. Ya'ni ey Muhammad, biz shu narsalarni ularga harom qildik deb sana bergan xabarlarimizda albatta rostchildurmiz. Ish ularning gumon qilganidek Yaqub alayhissalom u narsalarni o'zligiga harom qilgan emasdir deganlik bo'ladi. Yahudiylarning hilisi va Alloh taolaning ularga la'nat qilganligi to'g'risida. İbn Abbas mundoq dedi. Ömer ibn Xattob radhiyallohu anhuga Sarmarining haroq sotganlik xabarlari yetkazildi. Ömer Alloh taolo Samariga la'nat qilsin. O payg'ambar alayhissalomning Alloh taolo Yahudilarga la'nat qilsin. Ularga charu mollarning ba'zi moylari harom qilingan edi. Ular uni eritib sotdi deganligini bilmamdikina dedi. Buni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu Makka fath qilingan yili men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini anglagan edim. Haqiqatan Alloh taolo va uning payg'ambari aroq, o'lik, cho'shqa va butlarni setishni harom qildi. Ondan sahobalar ey Allohning payg'ambari, o'z o'lib qolgan mollarning maylarining hukmini bizga deb bergan. Chunki u maylar bilan terilar va kiyimlarning yog'ochlari maylindi. Kişiler onu köydürüp çırak yakıdı dedi. Peygamber aleyhisselam yak onu işiltiş haramdır deb tüvendik hadisini bayan kıldı. Allah Teala Yahudilerge lanet kılsın. Ularga hayvanlarının dümbü mayları haram kılıngan idi. Ular onu eritip sitip pulunu yedi. Bu hadisini İmam Buxari, Muslim, Abu Davud, Tirmizi, Nesai ve İbn Majah qatarlıqlar mı rivayet kılgan. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed, eğer ular yani Yahudiler seni inkar kılsa, sen perverdigarınlar qilmishinglar uchun sizlarni oldirib jazolamganlikdan keng rahmat egisidir. Allohning rahmatiga mag'rur bo'lmanglarki, Allohning azobi gunohkor qavmdan qaytarilmaydi degan. Sura An'am 147-oyat to'g'risida. Allah Taala ey Muhammad, mushriklar, Yahudilar va shularning o'xshashlaridan bo'lgan kafirlar, ya'ni sana qarshilik ko'rsatuvchilar agar seni inkor qilsa, sen ularga Parvardigoringlar qilmishinglar uchun sizlarni oldirib jazolamganlikdan keng rahmat egisidir degan. Ya'ni bu ularni Alloh taolaning keng rahmatini izlashga va payg'ambariga ergishishga rag'batlantirishdir. Allah'ның rahmetiga mag'rur bo'lmanglarki, Allah'ның azobi gunohkor qavmdan qaytarilmaydi degan. Bu ularning payg'ambarlarning tuganchisi bo'lgan Muhammad alayhissalomga qarshilik ko'rsatishdan ogohlantirishdir. Alloh taolo Qur'oni Karimda rag'batlantirish bilan ogohlantirishni ko'plagan ahvollarda bir yerda keltirdi. Tövendeki oyatlarma buning qatoridandir. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh sizlarning ustonlardan Nuh va Lut alayhissalomning qavmiga ashabul filga avatilgan azobga o'xshash yoki ayg'onlar ostidan Fir'avn va Qarunlarga avatilgan azobga o'xshash azob avatishga yoki sizlarni firqalar qilib aralashtirib, ya'ni urushga selib biranglarning azobini tetishga qodirdir. Ular tushansin deb oyatlarimizni turli shaklda qandoq bayon qilganligimizga qarag'in. Sura An'am 65-oyat. Parvardigoring haqiqatan ularni mag'firat qiladi. Parvardigoring gunohlarga cho'mib tavba qilmaganlarni shak shubasiz qattiq jazolaydi. Ey Muhammad, Sura Hijr 49-50-oyat, Sura Ra'd 6-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, mening mu'min bandalarimga xabar qilginki, men to'lim mag'firat qilg'uchiman, nihoyat rahim qilg'uchiman. Mening azobim qattiqdir. Sura Hijr 49-50-oyatlar. Allah gunohni mag'firat qilg'uchidir, tavbani qabul qilg'uchidir. Allohning azobi qattiqdir. Sura G'ofir 3-oyatning bir qismi. Parvardigoringning jazosi shak shubasiz qattiqdir. Allah xaloyiqni haqiqatan yo'qdan bor qiladi. Ya'ni o'lgandan keyin ularni tirildirdi. Allah mu'min bandalarning gunohini mag'firat qilg'uchidir. Ularni do'st tutquchidir. Sura Buruj 12-oyatdan 14-oyatgacha. Bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Mushriklar agar Alloh xolisa edi, biz va ota-bobolarimiz sherik keltirmaydik va hech narsani harom qilmaydik deydi. Ulardan burungi kishilar toki bizning azobimiz nozil bo'lib, azobimizni tetig'anga qadar o'zlarining payg'ambarlarini mushundoq, ya'ni mushriklar seni inkor qilgandek inkor qilgan edi. Ularga aytdinki, so'zinglarning rostligiga pokitanglar. Bo'lsa bizga chiqarib ko'rsatinglar.
Sizlar faqat gumong'ila asoslansizlar. Allohga faqat yolg'onni choplaysizlar. Ey Muhammad, aytqinki, sizlarning pokitanglar bo'lmasa, Allohning aniq pokiti bor. Agar u xolisa hammanglarni albatta hidoyat qiladi. Ey Muhammad, ularga Alloh buni harom qildi deb guvohlik beradigan guvohchilaringlarni chaqirib kelinglar degan. Agar ular hozir bo'lib yolg'ondan guvohlik bersa, ularga qo'shilib guvohlik bermagin. Chunki u butunlay yolg'ondir. Bizning oyatlarimizni inkor qilgan va oxiratga ishonmaydiganlarning nafs xohishlariga ergashmagin. Ular Parvardigoringga sherik keltirdi. Sur An'am 148, 149, 150 oyat to'g'risida. Xatolikni bayon qilish va uning berilgan raddiya to'g'risida. Mushriklar agar Alloh xolisa edi, biz va ota-bobolarimiz sherik keltirmaydiq va hech narsani harom qilmaydiq deydi. Bu Alloh taolo bayon qilgan bir maydon munozirdir. Mushriklar o'zlarining sherik keltirishlarida va o'zlarichilar hayvonlarni harom qilib olgan ishlarida tayangan bir shubhisidir. Chunki Alloh taolo ularning keltirgan sheriklarini va ba'zi hayvonlarni o'zlariga harom qilib olganliklarini bilib turg'uchidir. Allah Taala bizning hammamizga iymon ato qilish, biz bilan kufrlikning o'ttirisida to'saq bo'lish bilan o'zgartishga qodir turliqmi, uni o'zgartmadi. Shunga bu ishlarning Allah Taolaning xohishi, irodasi va roziligi bilan bo'lganligini ko'rsatib beradi. Shuning uchun mushriklar agar Alloh xolisa edi, biz va ota-bobolarimiz sherik keltirmaydiq va hech narsani harom qilmaydiq dedi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi. Ular marhamatlik Alloh xolisa, biz ularga, ya'ni farishtalarga cho'qinmaydiq dedi. Sura Zuhruf 20-oyatning bir qismi. Mushriklar mubodo Alloh xohlagan bo'lsa, biz va bizning ota-bobolarimiz Allohni qo'yib hech narsa ibodat qilmagan bo'ladiq. Alloh harom qilmagan, ya'ni Allohning hukmisiz hech narsani harom qilmagan bo'ladiq dedi. Sura Nahl 35-oyatning bir qismi. Ulardan burunqi kishilar toki bizning azobimiz nozil bo'lib, azobimizdan tetiganga qadar o'zlarining payg'ambarlarini mushundoq, ya'ni mushriklar seni inkor qilgandek inkor qilgan edi. Ya'ni bulardan ilgirki kishilarmo mushu shubhi bilan ezib ketgan edi. Bu o'rinsiz bo'lgan xato pakitdir. Agar bu paket to'g'ri bo'lsa edi, albatta Alloh taolo ularga o'zining azobini tetitmagan, ularni halok qilmagan, ularga payg'ambarlarni orqa-orqadan avatmagan va intiqom elishning ta'mini tetitmagan bo'ladi. Alloh taolo payg'ambarini mushundoq deyishga buyurdi. Ularga aytganki, so'zinglarning rostligiga, pakitlarga bo'lsa bizga chiqarib ko'rsatinglar. Pakitanglar bo'lsa bizga chiqarib ko'rsatinglar. Ya'ni o'zinglarning hozirgi holatida Alloh taolaning sizlardan rozi ekanligiga biror pakitanglar bo'lsa, uni bizga ko'rsatib bayon qilib oshkorlanglar. Sizlar faqat gumong'ila asoslansizlar. Ya'ni sizlar faqat quruq xiyol va xato e'tiqodlarga asoslansizlar. Allohga faqat yolg'onni choplaysizlar. Allah Taala payg'ambar alayhissalomni mundaq deyishga buyurdi. Ey Muhammad, aytqinki, sizlarning pokitanglar bo'lmasa, Allohning aniq pokiti bor. Ya'ni Alloh taolaning xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlashida, xohlagan kishini ozdirib o'tishida o'zining cho'ng hikmati va aniq pokiti bordir. Agar u xohlasa, hammanglarni albatta hidoyat qiladi. Ya'ni bularning hammasi Alloh taolaning qudrati, xohishi va xohlashi bilan bo'lgandir. Bu ishlarning hammasi Alloh taolaning xohishi bilan bo'lsa-mu, lekin Alloh taolo mu'minlardan rozi bo'lib, kofirlarni yomon ko'radi. Alloh taolo agar o'zi xohlasa, barliq kishilarni to'g'ri yo'lda bo'lganligi haqida mundaq deydi. Agar Alloh xohlasa, albatta ularni hidoyatga birlashtiradi. Sura An'am 35-oyatning bir qismi. Agar Parvardigoring xohlasa edi, albatta yer yuzidagi kishilarning hammasi iymon etadi. Sura Yunus 99-oyatning bir qismi. Agar Parvardigoring xohlasa edi, butun odamlarni albatta bir ummat, ya'ni bir dinda qiladi. Ular din to'g'risida davomli ixtilof qilishuvchilardir. Faqat Parvardigoringning rahmatiga erishganlar buningdan mustasno. Allah ularni shuning uchun, ya'ni ixtilof uchun yaratdi. Parvardigoringning men cho'qib butun jinlar va insonlar bilan do'zaxni to'shqizaman degan so'zi aniq belgilandi. Sura Hud 118-119 oyatlar. Zakhak mundaq deydi.
Allah Taolaga asiylik qilgan kishining asiylik qilishida hech qanday bir pakiti yo'qdir. Lekin Allah Taolaning bandalari ustida ochiq dalil pakiti bordir. Ey Muhammad, ularga Allah buni harom qildi deb guvohlik beradigan guvohchilaringlarni chaqirib kelinglar degan. Ya'ni sizlar harom qilgan va bu vaqtda Allah Taolaga bo'xton choplagan bu narsani Allah Taolaning harom qilganligiga guvohlik beralaydigan guvohchilarni chaqirib kelinglar. Agar ular hozir bo'lib yolg'ondan guvohlik bersa, ularga qo'shilib guvohlik bermagin. Chunki u butunlay yolg'ondir. Chunki ular faqat yolg'ondan guvohlik beradi. Bizning oyatlarimizni inkor qilgan va oxiratga ishonmaydiganlarning nafs xohishlariga ergashmagin. Ular Parvardigoringga shirik keltirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, sizlar kelib anglanglar. Allah haram qilgan narsalarni sizlarga o'qib beray. Sizlar Allohga hech narsani shirik keltirmanglar. Ota-onanglarga yaxshilik qilinglar. Namratlikdan qo'rqib balanglarni o'ltirmanglar. Biz ularga va sizlarga rizq beramiz. Oshkora va yoshirin yomon ishlarga yaqin kelmanglar. Allohning amriga xiloflik qilib nahaq odam o'ltirmanglar. Haqliq ravishda o'ltirish buningdan mustasno. Sizlarning tushunishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Sura An'am 151-oyat to'g'risida. 10 nasihat to'g'risida. Imom Davud Avdi ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki payg'ambar alayhissalomning oxirgi mazgildagi vasiyatlarini bilmoqchi bo'lsa, Alloh taolaning aytganki, sizlar kelib anglanglar. Alloh harom qilgan narsalarni sizlarga o'qib beray. Sizlar Allohga hech narsani shirik keltirmanglar. Ota-onanglarga yaxshilik qilinglar. Namratlikdan qo'rqib balanglarni o'ltirmanglar. Biz ularga va sizlarga rizq beramiz. Oshkora va yoshirin yomon ishlarga yaqin kelmanglar. Allohning amriga xiloflik qilib nahaq odam o'ltirmanglar. Haqliq ravishda o'ltirish buningdan mustasno. Sizlarning tushunishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Yetimning milini toki u balog'atga yetganga qadar uningga eng foydali usulda tasarruf qilinglar. O'lchamni va tarozini to'g'ri qilinglar. Hech qanday odamning kuchi yetmaydigan ishga taklif qilmaymiz. So'z qilgan, hukm chiqargan yoki guvohlik bergan chig'inglarda adil bo'linglar. Hukm chiqarilgan yoki guvohlik berilgan odam tuqqaninglar bo'lgan taqdirdami Alloh berilgan ahdiga vafo qilinglar. Ibrat ilishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda manglar. Noto'g'ri yo'llarda mangmanglar. Ular sizlarni Allohning yo'lidan ayiruvchidir. Allohning amrini tutib do'zaxdan saqlanishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi degan oyatlarini o'qisin. Hakim ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Sura An'amda ma'nilari ochiq bo'lgan oyatlar bordir. Bular Qur'on Karimning asosidir deb yuqoridagi oyatlarni o'qiganligini rivoyat qiladi. Hakim Ubada ibn Samit radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom qaysonlar 3 ishtaman bayat qilsizlar deb aytqinki, sizlar kelib anglanglar. Allah haram qilgan narsalarni sizlarga o'qib beray. Sizlar Allohga hech narsani shirik keltirmanglar. Ota-onalarga yaxshilik qilinglar. Namratlikdan qo'rqib balanglarni o'ltirmanglar. Biz ularga va sizlarga rizq beramiz. Oshkora va yoshirin yomon ishlarga yaqin kelmanglar. Allohning amriga xiloflik qilib nahaq odam o'ltirmanglar. Haqliq ravishda o'ltirish buningdan mustasno. Sizlarning tushunishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi degan oyatni o'qidi. Ondan kimki mushu vasiyatlarga amal qilsa, uningga mukofot berish Alloh taolaning ustiga bo'ladi. Kimki bu vasiyatlardan birorga amal qilmay qolsa, shuning bilan Alloh taolo uni dunyoda biror yomonlik bilan tutgan bo'lsa, bu uning amal qilmagan gunohiga kaforat bo'ladi. Kimiki Alloh taolo dunyoda biror yomon ish bilan tutmay, oxiratga kechiktirgan bo'lsa, uning ishi Alloh taologa topshiriladi. Alloh taolo xolisa uni azoblaydi, xolisa kechirib o'tadi dedi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolo payg'ambar Muhammad alayhissalomga: "Ey Muhammad, o'zlarining buzuq qarashlari va shaytonning ozdirishlari bilan Alloh taoladan boshqasiga ibodat qilgan, Alloh taolo rizq qilib bergan narsalarni harom sanagan va faqirlikdan qo'rqib bolalarini o'ltirib o'tgan mushriklarga aytqinki, sizlar kelib anglanglar. Alloh harom qilgan narsalarni sizlarga o'qib beray. Ya'ni sizlar kelinglar. Men sizlarga Parvardigoringlar harom qilgan narsani bayon qilib beray. Mening bu bayonim hargizmo gumonga asoslangan bo'lmasdan, balki Alloh tarafidan bo'lgan bir vahiy va buyruq bilan bo'lgandir. U vasiyatlar tuvandikilardan iboratdir.
Şerik keltirishdan to'sqanlik to'g'risida. Sizlar Allohga hech narsani sherik keltirmanglar. Ya'ni men sizlarga Alloh taologa hech narsani sherik keltirmanglar deb vasiyat qilaman. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Jibril kelib, sening ummatingdan kimki Alloh taologa hech narsani sherik keltirmay o'lib ketsa, u jannatga kiradi deb xush bishorat berdi. Men agar u kishi zina qilgan va o'g'irlik qilgan bo'lsa-mu jannat kiramdi dedim. Jibril u zina qilgan va o'g'irlik qilgan bo'lsa-mu jannat kiradi dedim. Men yana u zina qilgan va o'g'irlik qilgan bo'lsa-mu jannat kiramdi dedim. Jibril u zina qilgan va o'g'irlik qilgan bo'lsa-mu jannatga kiradi dedi. İmam Ahmad va Tirmizi Abu Zar radhiyallohu anhudan hadis quddusda payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo ey odam bolasi, agar sen menga duo qildiganlar va mendan umid qildiganlar bo'lsang, men sendan o'tilgan gunohlarni cho'qim kechiraman. U gunohlaring har qancha ko'p bo'lsa-mu, men uningga parvo qilmayman. Agar oldimga menga sherik keltirmaylar, zimin to'shqichi gunoh bilan kelsangmi, meni oldinga zimin to'shqichi mag'firat, ya'ni kechirim qilish bilan boraman. Sen osmonning qahriga yetguncha xatolik o'tkazib, ondan mendan xatoligingning kechirilishini tilasang, men kechiraman dedi. Bu hadisni Alloh taolaning Alloh o'ziga biror narsaning sherik keltirilishini, ya'ni mushrik gunohini albatta mag'firat qilmaydi. Buningdan boshqani Alloh o'zi xohlagan odamga mag'firat qiladi. Kimki Allohga sherik keltiradigan, u haqiqatan qattiq ozg'an bo'ladi. Sura Nisa 116-oyat. degan oyati kuchlantirdi. Imom Muslim Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu nang mundaq deganligini rivoyat qildi. Kimki Alloh taologa hech narsani sherik keltirmay o'lib ketsa, jannatga kiradi. Bu vaqt kelgan oyat va hadislar nihoyat ko'pdir. Zina qilish, aroq ichish, o'g'irlik qilish o'xshash cho'ng gunohlarni qilgan bo'lsa-mu, Alloh taologa sherik keltirmagan bo'lsa, u kishi mo'min hisoblanib jannatga kiradi. Lekin u shu gunohlarning hisobini bermaydi deganlik emas. U gunohlarining hisobini berganda Alloh taolo xolis uni kechirib jannatga kirgizadi, xolis do'zaxga kirgizib, gunohini tartib bo'lguncha do'zaxda azoblab, ondan jannatga chiqaradi. Ota-onaga yaxshilik qilishga buyurganlik to'g'risida. Ota-onalarga yaxshilik qilinglar. Ya'ni ota-onalarga yaxshilik qilishga buyurayman va tavsiya qilaman. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Parvardigoring faqat uningga o'zigina ibodat qilishinglarni va ota-onalarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Sura Isro 23-oyatning bir qismi. Alloh taolo ko'p hollarda o'ziga bo'ysunish bilan ota-onaga yaxshilik qilishni buyurgan buyruqlarini bir yerda keltirdi. Tuvandagi oyatda mo shundoq kelgan: Ey inson, menga va ota-onangga shukr qilgin. Oxir qaytadigan joy mening dargohimdir. Agar ota-ona seni sen bilmaydigan narsani menga sherik keltirishga zo'rlasa, ularga itoat qilmagin. Ularga dunyoda yaxshi muomalada bo'lgin. Ya'ni sening dining ziyon yetmaydigan asosiy yaxshilik qilgin. Menga taat bilan qaytgan odamning yo'liga ergashgin. Anda mening dargohimga qaytsizlar. Sizlarga qilmishinglarni aytib beraman. Sura Luqman 14-15-oyatlar. Bu oyatda Alloh taolo ota-ona mushrik bo'lgan bo'lsa-mu, ularga yaxshilik qilishga buyurdi. O'z vaqtida biz Isroil avlodidan Allohdan boshqaga ibodat qilmaslikqa, ota-onaga, xish-aqrabolarga, yetimlarga, miskinlarga yaxshilik qilishga, kishilarga yaxshi so'z qilishga, namoz o'tashga, zakot berishga ahd oldik. Sura Baqara 83-oyatning bir qismi. Buning o'xshash oyatlar nihoyat ko'pdir. Imom Buxoriy va Muslim ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomdan qaysi amal ibodat eng yaxshi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom vaqtida o'qilgan namoz deb javob berdi. Qaysi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom ota-onaga yaxshilik qilish dedi. Andincho dedim, payg'ambar alayhissalom Alloh yo'lida jihad qilish dedi. Ibn Mas'ud payg'ambar alayhissalom bularni menga so'zlab berdi. Agar buningdanmi ko'p savol so'ragan bo'lsam, u savollarimga javob bergan bo'ladi dedi. Bolalarni o'ltirib o'tishdan to'sqanlik to'g'risida. Alloh taolo yuqorida ota-onalarga yaxshilik qilishni tavsiya qilgan edi. Uningga uloblab bu yerda bolalarga yaxshilik qilishga buyurib, namratlikdan qo'rqib balanglarni o'ltirmanglar. Biz ularga va sizlarga rizq beramiz dedi.
Bundaq deyishki sabab kishilar shaytonning ularni shundoq qilishga qiziqtirganidek bolalarini o'ltirib o'tadi. Ularning ba'zilari qizlarini nomusdan qo'rqib tirik ko'msa, namratlikdan qo'rqib ba'zilari o'g'il bolalarini o'ltirib o'tadi. Shunga Imom Muslim va Buxoriy Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda mundaq keldi. Abdullah ibn Mas'ud payg'ambar alayhissalomdan Men payg'ambar alayhissalomdan qaysi gunoh eng cho'ng deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom seni yaratgan Allohga sherik keltirganliging deb javob berdi. Men ondan cho'ng dedim. Payg'ambar alayhissalom balangning sen bilan birga tamoq yeyishidan, ya'ni uning tamoq yeyishi bilan peqir bo'lib qilishingdan qo'rqib uni o'ltirib o'tishing dedi. Men ondan qalsi cho'ng dedim. Payg'ambar alayhissalom qo'shnining ayoli bilan zina qilishing deb ondan ular Allohga ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Alloh harom qilgan nohaq odam o'ldirish ishini qilmaydi, zina qilmaydi degan oyatni o'qidi. Sura Furqon 68-oyatning bir qismi. Alloh taolo kambag'allikdan qo'rqib bolalarini o'ldirmaslik haqida mundaq deydi. Mundaq dedi: Kambag'allikdan qo'rqib bolalaringlarni o'ldirmanglar. Ularning va sizlarning rizqinglarni biz birimiz. Ularni o'ldirish haqiqatan cho'ng gunohdir. Sura Isra 31-oyat. Ya'ni sizlar kelgusida peqir bo'lib qolishdan qo'rqib ularni o'ldirmanglar. Ularning rizqini biz beramiz. Alloh taolo bu oyatda bolalarga bek ko'ngil bo'lganlikdan ularga rizq berishni ota-onasidan baldur keltirdi. Ya'ni sizlar ularga tamoq yeydigan sababi bilan o'zinglarning peqir bo'lib qolishidan qo'rqmanglar. Chunki ularga rizq berish Alloh taolaning ishidir. Ammo bu yerda ota-onaga haqiqatan peqirlik yetgan bo'lg'achqa Alloh taolo namratlikdan qo'rqib balanglarni o'ldirmanglar, biz ularga va sizlarga rizq beramiz degan oyatida sizlarga deb ota-onani boladan avval keltirdi. Chunki peqirlik holatidagi ota-onaga oldin rizq berish muhimdir. Haqiqatini Alloh taolo bilguchidir. Oshkora va yoshirin yomon ishlarga yaqin kelmanglar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Ey Muhammad, ularga aytqinki, Parvardigorim oshkora va yoshirin yomon ishlarning hammasini, gunohlarni, kishilarga nohaq chaqilishni, Allohning sheriki bo'lishqa, Alloh hech qanday dalil tushirmagan narsalarni Allohga sherik keltirishni, o'zinglar bilmaydigan narsalarni Alloh nomidan qalaymaqon so'zlashni harom qildi. Sura Arab 33-oyat. Yuqoridagi oyatning ma'nosi oshkora va yoshirin gunohlarni tark etinglar. Sura An'am 120-oyatning bir qismi degan oyatni tafsiliy bayon qilgan edi. Imom Buxoriy va Muslim ibn Mas'ud radhiyallohu anhu din payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taoladan bakra kundashlik qilg'uchi yo'qdir. Shunga Alloh taolo oshkora va yoshirin yomon ishlarni harom qildi. Abdul Malik ibn Umayr Mughira radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Said ibn Ubada: agar men ayolim bilan bir kishining yomon ish qilib turganligini ko'rsam, u kishini qilishning besi bilan uraman dedi. Uning shundoq deganligi payg'ambar alayhissalom yetganda payg'ambar alayhissalom: sizlar Saidning kundashligining qattiqligidan hayron qolamsizlar. Allohning nomi bilan qasamki, mening kundashligim Saidnikidan qattiqdir. Alloh taolo mendanmi bakrak kundashlik qilguchidir. Shunga Alloh taolo oshkora va yoshirin yomon ishlarni harom qildi dedi. Nohaq odam o'ldirishdan to'sqanlik to'g'risida Allohning amriga xiloflik qilib nohaq odam o'ldirmanglar. Haqliq ravishda o'ldirish buningdan mustasno. Odam o'ldirish cheklangan oshkora va yoshirin yomon ishlarning qatoriga kirsimi, Alloh taolaning buni bu yerda ayrim bayon qilishi bu ishni qilmaslikka qilingan tavsiyani texim kuchlantirish uchundir. Imom Buxoriy va Muslim ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Allohdan boshqa bir ilohning yo'qligiga, mening Allohning payg'ambar ekanligimga guvohlik aytgan tövendagi 3 turli kishidan boshqa bir musulmonning qinini to'kish halol bo'lmaydi. Bu 3 turli kishi bo'lsa, turmushga chiqib bo'lib zina qilgan, nohaq odam o'ldirgan va islom dinini tashlab musulmonlar sebidan chiqib ketgan kishidir. Shuningdek, musulmonlar bilan tinchlik kelishimi tuzgan kofirlarni o'ldirishmi cheklandi. Bu haqda Imom Buxoriy Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Kimki kelishim tuzgan kofirdan birini o'ldirsa, jannatning purqini turiy olmaydi. Halbuki jannatning purqi 40 yillik musobadan turiladi. Imom Tirmiziy va Ibn Majah Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi.
Kimki Allah ve onun peygamberinin kepilligiga o'tgan bir kelishim tuzguchi kafirni o'ltirsa, u haqiqatan Alloh taolaning kepilligini buzgan bo'ladi. Shuning bilan jannatning purqini puriy olmaydi. Halbuki jannatning purqi 70 yillik musofadan puriladi. Sizlarning tushunishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Ya'ni bu Alloh taolaning buyruqlarini va to'sqan ishlarini tushunishinglar uchun Alloh taolo sizlarga vasiyat qilgan ishlardandir. Bismillahirrohmanirrohim. Yetimning melini taki o balog'atga yetganga qadar uningga eng foydali usulda tasarruf qilinglar. O'lchamni va tarozini to'g'ri qilinglar. Hech qanday odamni kuchi yetmaydigan ishga taklif qilmaymiz. Söz qilgan, hukm chiqargan yoki guvohlik bergan chig'inglarda adil bo'linglar. Hukm chiqarilgan yoki guvohlik berilgan odam tuqqaninglar bo'lgan taqdirdami Allohga berilgan ahdiga vafo qilinglar. Ibrat elishinglar uchun Alloh sizlarga bu ishlarni tavsiya qiladi. Sura An'am 152-oyat to'g'risida. Yetimlarning milliy yevilishning haromligi to'g'risida. Ato ibn Said ibn Jubayrdan ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo zulm qilib yetimlarning mol-mulkini nahaq yavaldiganlar shubhisizki qo'rchiqiga qiyomat kuni yinib turadigan o'tni yavalgan bo'ladi. Ular yinib turgan o'tqa, ya'ni do'zaxga kiradi. Sura Nisa 10-oyat. degan oyat tushganda yenida yetim bolalari bor kishilar ularning yemak-ichmaklarini o'zlarining yemak-ichmaklaridan ayirdi. Shuning bilan yetimlar tamoqlarini yeb bo'lolmay oshirib qo'yishga boshladi. Yetimlarga igdorchilik qiluvchilar ishib qolgan tamoqlarni saqlab qo'yatdi. Yetimlar u tamoqlarni ba'zida yeydi, ba'zida u tamoqlar buzilib qoladi. Ularga bu ish og'ir kelib, payg'ambar alayhisalomning qishig'iga kelib hol etdi. Shuning bilan Alloh taolo: "Ey Muhammad, ular sendan yetimlar to'g'riliq so'rashidi. Aytqinki, tarbiyalash, mollarini o'stirib, ularni tuzash yaxshidir. Ular bilan ularga foydali bo'lgan ravishda aralashib yashasanglar, u chaqda ya'ni ularga qarindoshlarcha muomala qilinglar. Ular sizlarning diniy qarindishinglardir. Alloh yetimlarning ishlarini buzg'uchi va tuzg'ichini bilib turadi." Sura Baqara 220-oyatning bir qismi degan oyatni nozil qildi. Ondan ular yetimlarning yemak-ichmaklarini o'zlarininkiga qo'shib etdi. Bu Abu Davud rivoyat qilgan. O'lcham tarozida adil bo'lishga buyurganlik to'g'risida. O'lchamni va tarozini to'g'ri qilinglar. Ya'ni Alloh taolo ilm setimda adillik qilishga buyurib va adil bo'lmaganlarga tahdid silib mundaq deydi: O'lchamda va tarozida kam berguchilarga voy. Ular kishilardan o'lchab olganda to'liq oladi. Kishilarga o'lchab yoki tartib bergan chaqda kam beradi. Ular buyuk bir kunda tirildirganligiga ishonmamdi. U kunda insonlar olamlarning Parvardigorining huzurida tik turadi. Sura Mutaffifin 1-oyatdan 6-oyatlargacha. Alloh taolo ummatlarning ichidan o'lcham va tarozda kam beradigan bir ummatni halok qilib etdi. Hech qanday odamni kuchi yetmaydigan ishga taklif qilmaymiz. Ya'ni kimki haqni berish va elishda adil bo'lish uchun tirishgan bo'lsa-mu, yanala xatolikdan saqlanolmagan bo'lsa, buningga hech gunoh yo'q. Guvohlikda adil bo'lishga buyurganlik to'g'risida. Söz qilgan, hukm chiqargan yoki guvohlik bergan chig'inglarda adil bo'linglar. Hukm chiqarilgan yoki guvohlik berilgan odam tuqqaninglar bo'lgan taqdirdami, bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatlarning ma'nosiga o'xshashdir. Ey mu'minlar, Allohning haqlarini ado qilishga tirishinglar. Adillik bilan guvohlik beringlar. Alloh taolo kishilarni tuqqan va yot kishilarga Sura Maida 8-oyatning bir qismi. Alloh taolo kishilarni tuqqan va yot kishilarga muomalada adil bo'lishga buyurdi va hamma insonni har qanday ahvolda va har qanday vaqtda adil bo'lishga buyurdi. Alloh taologa bergan ahdiga vafo qilishga buyurish to'g'risida. Allohga berilgan ahdiga vafo qilinglar. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi Alloh sizlarga tavsiya qilgan vasiyatlarga vafo qilinglar. Vafo qilish bo'lsa, Alloh sana buyurgan ishda va to'sqan ishda Alloh taologa bo'ysunishingdir. Alloh taoloning kitobi bo'lgan Qur'on Karim va uning payg'ambarining sunnatiga amal qilishingdir. Mana bu Alloh taologa berilgan ahdiga vafo qilishdir.
İbret ilişanlar üçün Allah sizlərə bu işlərini tavsiyə qılıdı. Sizlər ibret ilib bunundan ilgiri qılıvatqan qılmışanlardan yenişanlar üçün Allah sizlərə bularını tavsiyə qılıdı. Sizlərni bularga buyuruydu. Və sizlərinin bu işlərini qılışanlarını təkidləydi deganlikdir dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu menin doğru yolumdur. Şu yolda menanlar, natoğru yollarda mağmanlar. O sizlərni Allah'ın yoludan ayrıtıdı. Allah'ın emrini tutup dozaqdan saqlanışanlar üçün Allah sizlərə bu işlərini tavsiyə qılıdı. Surə Ən'am 153-cü ayət doğrusida. Toğru yolga erişishga buyurish və xata yollardan to'sish to'g'risida. Ali ibn Abu Talha ibn Abbasning Allah Taolaning noto'g'ri yo'llarida maqmanglar, ular sizlarni Allohning yo'lidan ayiribdi va sizlar dinni barpo qilinglar, dinda tabraqchilik qilmanglar. Sura Shura 13-oyatning bir qismi. Degandek oyatlarning ma'nosi haqida Allah mo'min bandalarini birlashishga buyurdi. Ularni ixtiloflashish, bo'lgunchilik qilishdan to'sdi. Ularga ilgari o'tgan kishilarni faqat Allohning dini to'g'risida jidal majra, talash tortishlarni qilganligi uchun o'zining ularni halok qilganligidan xabar berdi deganligini rivoyat qildi. Bu oyatlarning ma'nosini Mujahid va boshqalarmo shuningdek bayon qildi. İmam Ahmad Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Peygamber aleyhisselam qo'li bilan bir yerga tuz siziq chizib, bu Allohning to'g'ri yo'lidir dedi. Ondan o siziqning o'ng so'l tarafiga siziqlarni chizib, bu yo'llarning har birida uningga kirishga chaqirib turadigan shaytonlar var yo'llardir deb, bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda manglar, noto'g'ri yo'llar mangmanglar, ular sizlarni Allohning yo'lidan ozdirib o'tadi degan oyatni o'qidi. Bu hadisni Hakim shunday rivoyat qilgan. İmam Ahmad ibn Humayyid Jabirning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz Payg'ambar alayhissalomning qishida o'ltiratdik. Payg'ambar alayhissalom oldidagi yerga bir siziq chizib, bu Alloh taolaning yo'lidir dedi. Ondan o siziqning o'ng so'l tarafiga ikkidan siziq chizib, bu shaytonning yo'lidir dedi. Ondan qo'lini o'ttirdagi siziqning ustiga qo'yib, bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda menginglar, noto'g'ri yo'llarda mangmanglar. Ular sizlarni Allohning yo'lidan ayiribdi. Allohning amrini tutib dozaqdan saqlanishinglar uchun Allah sizlarga bu ishlarni tavsiya qildi degan oyatni o'qidi. Ibn Jarir mundaq rivoyat qildi. Bir kishi Ibn Mas'uddan tuz yo'l degan nima deb so'radi. Ibn Mas'ud o tuz yo'l biz Muhammad alayhissalomdan uning ustida ayrilgan, o yo'lning bir uchi jannatga tutishadigan, o yo'lning o'ng so'l taraflarida yo'ldan o'tgan odamlar kirishga chaqiruvchilar chaqirib turadigan kichik yo'llari bo'lgan bir yo'ldir. Kimki shu kichik yo'llarga kirib qolsa, o yo'llar uni do'zaxga yetkazadi. Kimki tuz yo'lning ustida mangsa, o yo'l uni jannatga olib boradi deb Alloh taolaning bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda menginglar, noto'g'ri yo'llarda mangmanglar. Ular sizlarni Allohning yo'lidan ayiribdi degan oyatni o'qidi. İmam Ahmad Navas ibn Sam'adin Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah Taala to'g'ri yo'lga bir misol keltirdi. Bu misolning tafsiloti mundaqdir. Bir to'g'ri yo'l bo'lib, o to'g'ri yo'lning ikki tarafida ichilgan eshiklar bo'lgan tom bor. Eshiklarga pardalar tortilgandir. Cho'ng yo'lning eshikining oldida ey kishilar, hammanglar bu tuz yo'lga kiringlar, bo'linib ketmanglar deb tovlab turadigan birisi bordir. Yo'lning ustida yana bir chaqirg'ich bordir. İnsan yo'lning ikki tarafidagi tomlarga bekitilgan eshiklarning birarsining pardasini ochmoqchi bo'lsa, yo'l ustidagi o chaqirg'ichi voy sana, uni ichib solma. Agar sen uni ichib qolsang, uning ichiga kirib ketib qolasan deydi. Cho'ng yo'l bo'lsa islomdir. Ikki tom bo'lsa Alloh taolaning belgilab bergan belgilamalaridir. Eshiklar bo'lsa Alloh taolaning harom qilib cheklagan ishlaridir. Cho'ng yo'lning eshikning oldidagi chaqirg'ichi bo'lsa Allah Taalaning kitobi bo'lgan Qur'on Karimdir. Yo'l ustidagi chaqiruvchi bo'lsa, har bir musulmon kishining dilidagi Alloh Taalaning nasihat qilg'uchisidir. Bu hadisni Nasa'iy va Tirmiziy qatorliqlar rivoyat qilgan. Bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda menginglar, noto'g'ri yo'llarda mangmanglar. Ya'ni Allohning yo'li mening yo'lim deb birlik uslubi bilan xato yo'llar, noto'g'ri yo'llarda deb ko'plik uslubi bilan keltirildi. Chunki haq degan birdir, noto'g'ri ko'pdir. Ya'ni noto'g'rilik ko'pdir. Haqning bir noto'g'rilikning ko'p bo'lganligini tövendagi oyatlarda ko'rib olg'ili bo'ldi. Allah mo'minlarning egisidir. Ularni kufrning zulmidan iymonning yorug'ligiga chiqaradi.
Kafirlarning egisi shaytondir. Ular iymonning yo'riqligidan gumrohlikning qorong'uligiga chiqariladi. Ayni shular ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Sura Baqara 257-oyat to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim. Ondan ular, ya'ni Isroil avlodi, o'z Parvardigoriga muloqot bo'lganligiga ishonsin deb, yaxshilik qilgan odamga beradigan ne'matimizni mukammallashhtirish, Isroil avlodining diniy ishlarida ehtiyojli bo'lgan har bir narsani tafsiliy bayon qilish, Isroil avlodini hidoyat qilish va ularga rahmat qilish yuzidan Musoga kitob, ya'ni Tavrat ato qildik. Bu biz nazil qilgan Qur'on muborak kitobdir. Allohning rahmatini umid qiluvchilardan bo'lish uchun uningga ergashinglar. Uningga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Sura An'am 154-155-oyat to'g'risida. Tavrat bilan Qur'onni madiyalash to'g'risida. Alloh taolo yuqorida bu mening to'g'ri yo'limdir, shu yo'lda meninglar degan oyatda Qur'onni maqtab o'tgan edi. Orqadan bu yerda Tavrat va Tavrat berilgan payg'ambarni maqtab mundoq dedi. Musoga kitob, ya'ni Tavrat ato qildik. Alloh taolo ko'plagan o'rinlarda Qur'on bilan Tavratni bir yerda bayon qilib keladi. Tövendagi oyatlarda ham shundoq bayon qilingandir. Qur'ondan ilgari Musoning kitobi, ya'ni Tavrat, ahli jahonga peshvo va rahmat edi. Bu arab tilidagi kitobdir. Ilgirki kitoblarni tasdiq qilg'uchidir. Sura Ahqob 12-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, aytqinki, Musa ilib kelgan va kishilarga nur, hidoyat bo'lgan kitobni kim nazil qildi? O kitobni parcha-parcha qog'ozlarga ko'chirib, bir qismini oshkorlab, ko'p qismini yoshirsizlar. Ey Yahudiylar, sizlarga o'zinglar va ota-bobonglar bilmagan narsalarni bildirdi. Bu Qur'onni Alloh nazil qildi. Sura An'am 91-oyatning bir qismi. Ularga biz vahiy qilgan haqiqat nazil bo'lgan chaqda ular uningga, ya'ni Muhammad alayhissalomga, nemishqa Musoga berilgan mo'jiz berilmadi dedi. Ular ilgirki Musoga berilgan mo'jizni inkor qilmadimi? Ular Tavrat bilan Qur'on bir-birini tasdiq qiladigan sehrdir dedi. Ular biz haqiqatan ikki kitobning har birini inkor qilg'uchimiz dedi. Sura Qasas 48-oyat. Allah jinlar to'g'risida xabar bergan oyat edimi, shundoq bayon qildi. Ular aytdi: "Ey qavmimiz, haqiqatan biz Musodan keyin nazil bo'lgan, uningdan ilgirki kitoblarga uyg'un keldigan, haq dinga va to'g'ri yo'lga boshlaydigan kitobni, ya'ni Qur'onni ting'shidik." Sura Ahqob 30-oyat. Ondan ular, ya'ni Isroil avlodi, o'z Parvardigoriga muloqot bo'lganligiga ishonsin deb, yaxshilik qilgan odamga beradigan ne'matimizni mukammallashtirish, Isroil avlodining diniy ishlarida ehtiyojli bo'lgan har bir narsani tafsiliy bayon qilish, Isroil avlodini hidoyat qilish va ularga rahmat qilish yuzidan Musoga kitob, ya'ni Tavrat ato qildik. Ya'ni biz Musoga u o'zining shariatida ehtiyojli bo'lgan hamma narsalarni to'liq o'z ichiga olgan Tavratni berdik. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Biz uning uchun Tavrat taxtlariga Isroil avlodi dinda muhtoj bo'lgan o'z nasihat, diniy ahkomlarning hammasini tafsiliy yozdik." Sura Ahrob 145-oyatning bir qismi. Yaxshilik qilgan odamga beriladigan ne'matimizni mukammallashtirish, ya'ni yaxshi amallarni qilgan, bizning buyruqlarimiz bo'yicha mangan va bizga bo'ysungan kishilarga mukofot berish yuzidan biz Tavratni Musoga ato qildik. Yaxshi ish qilgan kishilarning mukofotining yaxshi bo'lganligi to'g'risida Alloh taolo mundaq deydi: "Yaxshi ish qilguvchi faqat yaxshi mukofotga erishadi." Sura Rahmon 60-oyat. O'z vaqtida Ibrohimni Parvardigori bir qancha amrlar, ya'ni shariat takliflari bilan sinadi. Ibrohim ularni bajo keltirdi. Alloh uningga seni cho'qim kishilarga dinda peshvo qilaman dedi. Ibrohim mening bir qism avlodimni peshvo qilsang dedi. Allah mening peshvo qilish ahdimga zolimlar, ya'ni kofirlar erisholmaydi dedi. Sura Baqara 124-oyat. Ular kulpatlarga sabr qilgan, bizning oyatlarimizga jazman ishongan chaqda ulardan bir qism kishilarni bizning amrimiz bilan to'g'ri yo'l ko'rsatadigan peshvolar qildik. Sura Sajda 24-oyat.
Allah Taala'nın andın ular yani İsrail avladı öz Parvardigariga muloqot bo'lganligiga ishonsin deb yaxshilik qilgan odamga beradigan ne'matimizni mukammallashtirish uchun İsrail avlodining diniy ishlarida ehtiyojli bo'lgan har bir narsani tafsiliy bayon qilish, İsrail avlodini hidoyat qilish va ularga rahmat qilish yusidan Musoga kitob ya'ni Tavrat ato qildik degan oyatida o'zining Muso alayhissalomga tushirgan kitobini madilidi. Bu biz nazil qilgan Qur'on muborak kitobdir. Allohning rahmatini umid qilguvchilardan bo'lish uchun uning agishinglar, uningga muxolifatchilik qilishdan saqlaninglar. Bu Qur'onga agishishga qilingan bir da'vatdir. Alloh taolo bandalarini o'zining kitobiga qiziqtirdi. Ularni kitobni tushunishga, uning amal qilishga va kishilarni uning tarbiyaga chaqirishga buyurdi. Alloh taolo o'zining kitobini uning agishgan va amal qilgan kishi uchun dunyo oxiratda barakatli bo'lganligi bilan sifatladi. Chunki u kitob Alloh taolaning mahkam arg'amchisidir. Bismillahirrohmanirrohim. Mening Qur'on nazil qilishim sizlarning faqat bizdan ilgirki ikki toifaga, ya'ni yahudiylar va nasoralarga kitob nazil qilingan, ularning o'qigan kitoblaridan bizning zodi xabarimiz yo'q demasliklaringiz uchundir. Yoki sizlarning agar bizga kitob nazil qilingan bo'lsa, biz albatta ulardan ortiq hidoyat topgan bo'lardik demasliklaringiz uchundir. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan haqiqat, pokit, hidoyat va rahmat nazil bo'ldi. Allohning oyatlarini inkor qilgan va ulardan yuz o'rgan kishidanmi zolim odam bormi? Bizning oyatlarimizdan yuz o'rganlarni ularning yuz o'rganliklari uchun qattiq azob bilan jazolaymiz. Sura An'am 156-157 oyat to'g'risida. Qur'onning maxluqotlar ustidagi Alloh taolaning pokiti ekanligi to'g'risida. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi sizlarning faqat bizdan ilgirki ikki toifaga, ya'ni yahudiylar va nasoralarga kitob nazil qilingan demasliklaringiz uchun biz bu kitobni tushirdik deganlikdir dedi. Ya'ni Alloh taolaning Qur'on Karimni nazil qilishi kishilarning iymon qilganliklari uchun ko'rsatadigan ba'no sabablariga yo'l qo'ymasligi uchundir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ularning qilgan ishlari, ya'ni kufri va gunohlari tufaylidan ularga biror azob kelsa, Parvardigorimiz bizga biror payg'ambar avatgan bo'lsang eding, sening oyatlaringga agishatdiq va mu'minlardan bo'lardiq demasliklar uchun seni ularga payg'ambar qilib avatdiq. Sura Qasas 47-oyat. Ularning o'qigan kitoblaridan bizning zodil xabarimiz yo'q demasliklaringiz uchun, ya'ni ular bizning tilimizda so'zlamaganligi uchun biz ularning degan so'zini tushunolmadik. Ham biz ularning ahvolidan xabarsiz ekanmiz demasliklaringiz uchun bu kitobni tushirdik. Yoki sizlarning agar bizga kitob nazil qilingan bo'lsa, biz albatta ulardan ortiq hidoyat topgan bo'lardik demasliklaringiz uchun, ya'ni bizning bu kitobni tushirishimiz sizlarning agar bizgami ularga tushirilgan kitob tushirilgan bo'lsa, biz ulardan bakroq to'g'ri yo'lda bo'lardik deb bahona sabab ko'rsatishinglarga yo'l qoldirmaslik uchundir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ular o'zlariga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelsa, har qanday ummatga qaraganda eng hidoyat topquchi bo'lganliklari bilan qattiq qasam ichishdi. Ularga ogohlantiruvchi kelgan chaqda hidoyatdan texim yiroq bo'lishdi. Sura Fatir 42-oyat. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan haqiqatan pokit, hidoyat va rahmat nazil bo'ldi. Ya'ni haqiqatan sizlarga arab millatidan bo'lgan payg'ambar Muhammad alayhissalomning tili orqali Alloh taolo tarafidan katta bir Qur'on keldi. U Qur'onda halol va haromning bayoni bordir. U Qur'on dillarga hidoyatdir. Uning agishgan va uning buyruqlari bilan mang'onlarga u Qur'on Alloh taolo tarafidan bo'lgan bir rahmatdir. Allohning oyatlarini inkor qilgan va ulardan yuz o'rgan kishidanmi zolim odam bormi? Ya'ni payg'ambar ilib kelgan shu Qur'ondan foydalanmagan, uningga agishmagan va uningdan boshqasidan voz kechmagan, balki kishilarni Alloh taolaning oyatlariga agishishdan to'sgan kishidanmi bakrak o'ziga o'zi uvol qilg'uchi bormi? Bismillahirrohmanirrohim. Ular faqat o'lim faristalarining yoki Parvardigoringning quyoshning mag'ribdan chiqishidan iborat ba'zi alomatlarining kelishini kutadi.
Parvardigarning ba'zi alomatlari kelgan kunda ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Sizlar o'zingizlarga kelgan ishlarni kutinglar. Bizmi albatta kutamiz degan. Sura An'am 158-oyat to'g'risida. Iymon etish va tavba qilishni keyning tortgan odamga qilingan tahdid to'g'risida. Allah Taala kafirlarga, payg'ambarlarga qarshilik ko'rsatganlarga, o'zining oyatlarini inkor qiluvchilarga va to'g'ri yo'ldan to'sqanlarga tahdid silab mundoq deydi. Ular faqat o'lim faristalarining yoki Parvardigarning quyoshning mag'ribdan chiqishidan iborat ba'zi alomatlarining kelishini kutadi. Parvardigarning ba'zi alomatlari kelgan kunda ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Ya'ni aytgan iymonning foydasiz bo'lishi qiyomat bo'lishidan burun qiyomatning alomatlaridan birini ko'rgan chaqda bo'lgan ishdir. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Quyosh hatto o'zi o'ltirgan yer g'arbdan chiqmoqcha qiyomat bo'lmaydi. Kishilar quyoshning g'arbdan chiqqanligini ko'rganda iymon etadi. Mana bu ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Ya'ni mana bu bo'lgan bir vaqtdir. Foydasiz bo'lgan vaqtdir. Ibn Jarir Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Quyoshning g'arbdan qayta chiqishi, Dajjalning chiqishi va zamindan chiqadigan bir hayvondan iborat uchish maydoniga kelganda ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Bu hadisni Imom Ahmad rivoyat qilgan. İmam Ahmed'dan qilgan rivoyatida tutun maydonga kelganda degan so'zmi bor. İmam Ahmed Amr ibn Jarirning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Marvon Madinadagi chig'ida kishilarga qiyomat haqida so'zlab beryotdi. Buni anglash uchun musulmonlardan 3 kishi Marvonning qishig'iga kelib o'ltirdi. Marvon so'zini davom qilib, qiyomatning birinchi alomati Dajjalning chiqishidir dedi. Şunun bilan o 3 kishi Abdullah ibn Amirning qishig'iga kelib, uningga qiyomatning alomatlari haqida Marvondan anglaganlarini so'zlab berdi. Abdullah ibn Amir o mening payg'ambar alayhissalomdan bu vaqtda yodlab olganlarimdan birini so'zlamabdi. Payg'ambar alayhissalom qiyomatning alomatlari haqida qiyomatning birinchi alomati quyoshning patgan yerdan chiqishidir va zamindan chiqadigan hayvonning chashka vaqtida chiqishidir. Bu ikkisidan qaysi afzal bo'lib chiqsa, yana biri uning orqadan chiqadi degan edi. Abdullah ibn Amir burunqi samoviy kitoblarni o'qigan kishi edi. O so'zini davom qilib mundoq dedi. Men quyoshning patgan yerdan chiqishini eng burun bo'ladi deb gumon qilaman. Chunki quyosh har qatim patganida arashning tegiga kelib sajda qilib qayta chiqish uchun Alloh taoladan ruxsat so'raydi. Alloh taolo uning qayta chiqishiga ruxsat beradi. Ondan Alloh taolo quyoshni patgan yerdan chiqaradigan vaqt kelganda kun burunqideklar arishning ostiga kelib sajda qilib qayta chiqish uchun Alloh taoladan ruxsat so'raydi. Uningga javob berilmaydi. Ondan quyosh chiqish uchun yana qayta ruxsat so'raydi. Uningga yana javob berilmaydi. Shu kechidan Alloh xohlagan bir muddat o'tgandan keyin quyosh mubodo o'ziga Alloh tarafidan ruxsat berilgan taqdirdami chiqadigan joyga sharqqa o'z vaqtida yetib bora olmaydiganligini tunib yetadi. Ey Parvardigorim, mening bu yerdan kishilarga chiqib berishim uchun sharq naqadar yiroq deydi. Upuq xuddi chembardek bo'lgan quyosh chiqishga qayta ruxsat so'raydi. Shu chaqda quyoshga sen mush o'rnidan chiqqan deyiladi. Shuning bilan u patgan yeridan chiqadi deb Abdullah tövendagi oyatni o'qidi. Parvardigoringning ba'zi alomatlari kelgan kunda ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Buni Imom Muslim, Abu Davud va Ibn Majah rivoyat qilgan. Parvardigoringning ba'zi alomatlari kelgan kunda ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Ya'ni shu kuni kafir iymon etsa, aytgan iymoni qabul qilinmaydi. Ammo u kundan burun iymon etgan, amal ibodatlarini yaxshi bo'lsa,
u kishi katta bir yaxshilik ustida bo'lgan bo'ladi. Agar u kishi garchi iymon etgan bo'lsa-mu, lekin amal ibodatlari yaxshi bo'lmay, shu kuni tavba qilgan bo'lsa, tavbasi qabul qilinmaydi. Yuqorida so'zlab o'tilgan hadislardami shunday bayon qilindi. Sizlar o'zingizlarga keladigan ishlarni kutinglar. Bizmi albatta kutamiz degan. Bu kafirlarga iymon etishni va tavba qilishni, u ishlar foyda qilmaydigan bir vaqtga kechiktirgan kishilarga qattiq bir tahdiddir. Bu vaqt bo'lsa qiyomatdan yaqinlashib qolganligi va uning alomatlarining oshkorlanishiga boshlaganligi uchun quyosh botgan yeridan chiqqan vaqtdir. Bu vaqtda aytilgan iymonning foyda bermaydiganligi haqida Alloh taolo mundaq deydi. Ular, ya'ni Makka kuffarlari faqat qiyomatning ularga tuyuqsiz kelishini kutadi. Shubhisizki, qiyomatning alomatlari keldi. Ularga qiyomat kelganda ular qandoqmi vaz-nasihat oladi? Ya'ni bu vaz-nasihat alganlikning foydasi bo'lmaydi. Sura Muhammad 18-oyat. Ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda biz bir Allohga iymon etdik, biz burun Allohga sherik qilgan butlarni inkor qildik dedi. Bizning azobimizni ko'rgan chaqda aytgan iymonning ularga foydasi bo'lmadi. Sura G'afir 84-85-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Dinda bo'lgunchilik qilib turli firqalarga ayrılganlardan sen ada judasan. Ularning ishi faqat Allohga xosdir. Ya'ni Allohning boshqarishidir. Keyin ya'ni oxiratda Alloh ularning qilmishlarini o'ziga aytib beradi. Sura An'am 159-oyat to'g'risida. Bo'linib ketishni ayiblash to'g'risida. Mujahid, Qatada, Zakhaq va Sudi qatorliqlar bu oyat Yahudi va xristianlar haqida tushgan dedi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Muhammad alayhissalom payg'ambar qilinib abatilishdan burun Yahudi va xristianlarning har biri o'zaro ixtiloflashib bir necha guruhlarga bo'linib ketdi. Muhammad alayhissalom payg'ambar qilinib abatilganda Alloh taolo uningga dinda bo'lgunchilik qilib turli firqalarga ayrilganlardan sen ada judasan degan oyatni nozil qildi. Bu oyatning Alloh taolaning dinda bo'lgunchilik qilib dinga qarshilik qilganlarga umumiy ekanligi nihoyat aniqdir. Chunki Alloh taolo o'zining dinni barliq dinlardan ustun qilish uchun payg'ambar Muhammad alayhissalomni hidoyat va to'g'ri din bilan avatdi. Uning dini hech qanday ixtilof va bo'linish bo'lmagan mukammal bir dindir. Kimki uningda bo'lgunchilik va ixtilof paydo qilsa, u ozg'unlik, havoyi havasga berilgan va gumrohlik ichida qolgan guruhlardek bir guruh qoladi. Chunki Alloh taolo payg'ambarini shu guruhdagilarning qilmishlaridan ada judo qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Alloh sizlarga dindan Nuhqa tavsiya qilgan narsani, sana ya'ni Muhammad alayhissalomga biz vahiy qilgan narsani, Ibrohimga va Musoga va Isoga biz tavsiya qilgan narsani bayon qildi. Sizlar dinni barpo qilinglar, dinda tabriqchilik qilmanglar. Sura Shura 13-oyatning bir qismi. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Biz payg'ambarlar guruhi bir ota va boshqa onalarning bolalardirmiz. Dinimizning asosi bir, lekin har bir payg'ambar elib kelgan shariat ahkomlari farqlidir. Bizning dinimiz birdir. U din to'g'ri yo'l ustida bo'lish, barliq payg'ambarlar buyurgandek shirk yo'q bir Alloh taologa ibodat qilish va payg'ambarlarning tuganchisi bo'lgan Muhammad alayhissalomning shariatini ching tutishdan iboratdir. Har qanday bir ish buningga qarshi bo'lsa, u ish gumrohlik, nodonlik va havoyi havaslardan hisoblanadi. Barliq payg'ambarlar buningdan ada judadir. Sen ada judasan. Ularning ishi faqat Allohga xosdir, ya'ni Allohning boshqarishidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Mu'minlar Yahudiylar, yulduzlarga cho'qinuvchilar, Nasoralar, Majusiylar, ya'ni atashparastlar va mushriklar uchun qiyomat kuni Alloh haqiqatan hukm chiqaradi. Ya'ni Alloh taolo mu'minlar bilan mazkur 5 firqa orasida to'g'ri hukm chiqarib, mu'minlarni jannatga, kuffarlarni do'zaxga kirgizadi. Alloh haqiqatan hamma narsani ko'rib turg'uchidir. Sura Haj 17-oyat. Ondan Alloh taolo qiyomat kuni chiqaradigan hukmda o'zining mehribon va adil ekanligini bayon qilib mundaq dedi: Bismillahirrohmanirrohim. Biror yaxshilik qilgan odam
u narsa ortiq savob ega bo'ladi. Biror yomonlik qilgan odamga faqat uning yomonligiga barobarla jazo beriladi. Ularga zulm qilinmaydi. Sura An'am 160-oyat to'g'risida. Bir yaxshilikni 10 narsa qilinib, bir yomonlikning faqat o'zida yezildiganligi to'g'risida. Alloh taolaning bu oyati yaxshi qilganlar qilgan yaxshiligidan umdonroq mukofotga erishadi. Sura Naml 89-oyatning bir qismi. Degan oyatida kelgan mukofotning qancha ekanligi mujmal bo'lgan mazmunni tafsiliy bayon qilib keldi. Hadislarmi yuqorqi oyatda bayon qilingan mazmunni bayon qilib keldi. İmam Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning hadis qudsida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan aziz va ulug' bo'lgan Parvardigoring nihoyat mehribondir. Kimki bir yaxshilikni qilishga niyat qilib, uni qilmagan bo'lsa, uningga bir yaxshilik yeziladi. Agar u kishi o yaxshilikni qilsa, uningga u yaxshilikdan uning niyatining xolisligiga qarab 10 nasidan 700 nasigacha va uningdan ko'p yeziladi. Kimki bir yomonlik qilishga niyat qilib, uni qilmagan bo'lsa, uningga bir yaxshilik yeziladi. Agar u kishi niyat qilgan yomonlikni qilgan bo'lsa, uningga bir yomonlik yeziladi yoki Alloh taolo uni xolis kechirib o'tadi. Halok bo'luvchilar halokat yo'liga butunlay kirib ketguchidir. Bu hadisni Imom Buxoriy, Muslim va Nasa'iy rivoyat qildi. İmam Ahmad Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning hadis quddisida mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo mundaq deydi: Kimki bir yaxshi ish qilsa, uningga 10 hassa yaxshilik va yoki uningdan ortiq beraman. Kimki bir yomonlik qilsa, uningga shu bir yomonlik yeziladi yoki uni kechirib o'taman. Kimki zimin to'shqida xatolik qilib, ondan men bilan menga hech nimani sherik qilmagan holda uchratsa, men uningga zimin to'shqicha mag'firat ato qilaman. Kimki menga bir g'irich yaqinlasa, men uningga bir gaz yaqinlashaman. Kimki menga bir gaz yaqinlasa, men uningga bir g'olat yaqinlashaman. Kimki menga ma'nab kelsa, men uningga yugurib boraman. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Bilginki bir kishining yomonligini qilishga niyat qilib bo'lib, uni qilmay tashlab o'tishi 3 turlik bo'ladi. Birinchisi, u kishi o gunoh ishni qilishni faqat Alloh taolo uchun tashlaydi. Mana buningga bir yaxshilik yezildi. Chunki u gunoh ishni qilmay tashlaganlik bo'ladi. Bir yaxshi amal va yaxshi bir niyat hisoblandi. Shuning uchun uningga bir yaxshilik yezildi. Ba'zi hadislarda Alloh taolaning u kishi qilmoqchi bo'lgan u yomon ishni faqat mening uchun tashladi deganligi bayon qilingan. Ikkinchi, u kishi o gunohni qilishni unutib qilib, parvosizlikdan qilmay tashlab qo'ydi. Buning uchun u kishiga yaxshilikmi, yomonlikmi yozilmaydi. Chunki u kishi qilmasligida biror yaxshilikni niyat qilmadi, ham u yomonlikni qilmadi. Uchinchisi, u kishi gunoh ishni qilishning barliq sabablarini qilib, gunoh ishga yiqilish bo'lgandan keyin u gunoh ishni qilishga imkoniyati yor bermay tashlaydi. Bu shu gunohni qilganlik hisoblandi. Buni tuvandagi hadisning mazmunidan ko'rib olishga bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom ikki musulmon bir-biriga qarshi qilishlari bilan uchrasa, o'ltiruvchi va o'ltiriluvchi do'zaxda bo'ladi dedi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, o'ltiriluvchiga do'zaxga kirsin, o'lguchi nima uchun do'zaxga kiradi?" dedi deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Chunki u o'zining shu qarindishini o'ltirishga herisman edi" dedi. Abu Qasim Tabrani Abu Malik Ash'ariydan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. O'qilgan bir juma namozi keyingi juma va undan keyin kelgan 3 kungacha bo'lgan oraliqda juma o'qigan shu kishidan qilinib qolgan kichik gunohlarga kaforat bo'ladi. Chunki Alloh taolo biror yaxshilik qilgan odam 10 nassa ortiq savobga ega bo'ladi dedi. Abu Zar radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki har oyda 3 kun ro'za tutsa, hamma vaqt ro'za tutgan hisoblanadi. Bu hadisni Imom Ahmad, Nasa'iy va Ibn Majah rivoyat qildi. Bu hadisni Imom Tirmiziy tuvandagi so'zini qo'shib rivoyat qildi. Alloh taolo mushuni tasdiqlab o'zining kitobida biror yaxshilik qilgan odam 10 nassa ortiq savobga ega bo'ladi degan oyat nozil qildi. Har bir kunning ro'zasi 10 kun ro'za tutgan barobar bo'ladi dedi. Bu vaqtda kelgan hadis va asarlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, bu mushriklarga aytqinki, Parvardigorim meni to'g'ri yo'lga, ya'ni to'g'ri dinga, botil dinlardan to'g'ri dinga buralgan Ibrohimning diniga boshildi. Ibrohim mushriklardan emas edi. Ey Muhammad, aytqinki, mening namozim, qurbonliqim, hayotim va mamatim, dunyoda qilgan yaxshiliklarim va toat ibodatlarim olamlarning Parvardigori Alloh uchundir.
Allohning sheriki yo'qdir. Men mushuningga, ya'ni yolg'iz Allohga xolis ibodat qilishga buyurildim. Men musulmonlarning avvaliman. Sura An'am 161, 162, 163 oyat to'g'risida. Islom dinining to'g'ri yo'l ekanligi to'g'risida. Alloh Taala payg'ambarlarining ichidagi eng hurmatli payg'ambari Muhammad alayhissalomni egri to'qayliq yo'q, tuz yo'lga boshlaganligidan iborat, uningga ato qilgan ne'matlaridan xabar berishga buyurib mundaq dedi. Ey Muhammad, bu mushriklarga aytganki, Parvardigori meni to'g'ri yo'lga, ya'ni to'g'ri dinga, batil dinlardan to'g'ri dinga buralgan Ibrohimning diniga boshladi. Ibrohim mushriklardan emas edi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi. O'zini ahmaq qilganlardan boshqa kim Ibrohimning dinidan yuz o'riydi? Sura Baqara 130-oyatning bir qismi. Allohning yo'lida pul milonlar bilan, jinonlar bilan taqdinglarning yetishicha jihad qilinglar. Allah diniga yordam berishga ummatlar orasidan sizlarni tanladi. Eng mukammal shariat va ulug' payg'ambarni sizlarga xos qildi. Sizlarga dinda hech qanday mushkullikni qilmadi. Sizlar taqat qila olmaydigan ishlarni qilishga taklif qilmadi. Bu atanglar İbrahimning dinidir. Bu to'g'ri din bo'lganligi uchun uni mahkam ushlanglar. Sura Haj 78-oyatning bir qismi. İbrahim haqiqatan yaxshi xislatlardan o'zlashtiruvchi peshvo. Allohga itoatmand, batil dinlardan haq dinga buralg'uchi, ya'ni haq dinga e'tiqod qilg'uchi edi. U Allohga shirik keltiruvchilardan emas edi. İbrahim Allohning ne'matlariga shukr qilg'uchi edi. Alloh uni payg'ambarlikka tanladi va uni to'g'ri yo'lga boshladi. Onunğa dünyada yaxşılıq ato qildik. Shek shubsizki oxiratda u yaxshilar qatorida bo'ladi. Ondan sana batil dinlardan haq dinga buralg'uchi, ya'ni haq dinga e'tiqod qilg'uchi Ibrohimning diniga ergashgan. Ibrohim mushriklardan emas edi deb vahiy qildik. Sura Nahl 120-oyatdan 123-oyatgacha. Ibodat Peygamber aleyhisselam İbrahim aleyhisselamdan haq taraftar bolgan dinga ergishishga buyurilganligidan hargizmi din ishlarining İbrahim aleyhisselamga Muhammad aleyhisselamdan ortiq mukammal qilinib berilganligi chiqmaydi. Chunki payg'ambar aleyhisselam shu dinni barpo qilish uchun nihoyat ko'p kuch sarf qildi va din Muhammad aleyhisselamga burun hech bir payg'ambarga to'liqlanib berilmagan darajada to'liqlanib berildi. Şuna o şeksiz peygamberlerinin tügencisi, Adem ballarının hürmetligi ve kıyamet gündeki barlıq insanlar hatta İbrahim aleyhisselam'a erişini arzu kıldığan, maqtalğan orunna egisi boldu. İmam Ahmed ibn Abbas raziyallahu anhumanın mundaq deganligini rivayet qiladi. Payg'ambar aleyhisselam dinlarning ichida qaysi din Alloh taolo eng suyumli ko'rildi deb so'raldi. Payg'ambar aleyhisselam haq tarafdori asallashtiruvchi bo'lgan din deb javob berdi. Buningdan islom dinini ko'zi tutilgandir. Ibodatni ixlos bilan qilishga buyurganlik to'g'risida. Ey Muhammad aytganki, mening namozim, qurbonliqim, hayotim va mamatim, dunyoda qilgan yaxshiliklarim va toat ibodatlarim olimlarning Parvardigori Alloh uchundir. Ya'ni Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni Alloh taolodan boshqa ibodat qilgan va chorvamonlarni Alloh taolodan boshqasining nomini tilga ilib bo'g'izlagan mushriklarga bu ishlarda o'zining ularning qarshisini qildiganligidan xabar berishga buyurdi. Chunki payg'ambar alayhissalomning o'qigan namozi Alloh taolo uchundir va uni bo'g'izlagan meli sheriki yo'q bir Alloh taoloning nomini tilga ilish bilan bo'g'izlangandir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Parvardigoring uchun namoz o'qigin va qurbonlik qilgin. Sura Kavsar 2-oyat. Ya'ni sen o'qigan namozing va qilgan qurbonligingni faqat Alloh taologa atagin. Mushriklar butlarga ibodat qiladi va mollarni butlarga atab bo'g'izlashatdi. Shunga Alloh taolo payg'ambarini ularning qilmishlarining ta'tirisini qilishga, ular qilayotgan ishdan yiroq bo'lishga va niyatini faqat Alloh taologa xolis qilishga buyurdi. Mujohid oyatiga qurbonliqim degan qurbonliqdan haj va umrda qilingan qurbonliqlarni ko'zda tutiladi dedi. İbn Abu Hatim Jabir Abdullah raziyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Qurban hayit kuni 2 qo'chqorni qurbonlik qildi va qurbonlik qilgan vaqtda men haqiqatan batil dinlardan haq dinga burilib, osmonlarni va zamin yaratgan zotga yuzlandim.
Men müşriklerden emasman. Mening namozim, qurbonliqim, hayotim va mamatim olamlarning parvardigori Alloh uchundir. Alloh taolaning sheriki yo'qdir. Men Alloh taolaga sherik keltirmay ibodat qilishga buyurildim. Men musulmonlarning avvaliman dedi. İslam dinining barliq payg'ambarlarning dini ekanligi to'g'risida. Men musulmonlarning avvaliman. Qatada bu oyatning ma'nosi men mushu ummatning ichidan musulmon bo'lganlarning avvaliman deganlikdir dedi. Amaliyotda bu oyatning ma'nosi shundaqdir. Chunki payg'ambar alayhissalom burun barliq payg'ambarlarning qilgan da'vati islom dini uchun edi. İslam bo'lsa sherik yo'q, yolg'iz bir Alloh taologa ibodat qilishdan iboratdir. Barliq payg'ambarlarning da'vatining faqat mushu maqsad uchunla bo'lganligi haqida Alloh taolo mundaq deydi. Ey Muhammad, sende ilgirki avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Menga ibodat qilinglar deb vahiy qildik. Sura Anbiya 25-oyat. Allah Taala Nuh alayhissalomning qavmiga mundaq deganligidan xabar berdi. Agar sizlar mening nasihatimdan yuz o'rsanglar, sizlardan yuz o'rishinglarga sababchi bo'ladigan haq so'rag'inim yo'q. Men ajrimni faqat Alloh taoladan so'rayman. Men Allohga bo'ysunuvchilardan bo'lishga buyurildim dedi. Sura Yunus 72-oyat. O'zini ahmoq qilganlardan boshqa kim Ibrohimning dinidan yuz o'riydi? Haqiqatan biz uni bu dunyoda payg'ambarlik tanladik. Shak shubasizki oxiratda u yaxshilar qatorida bo'ladi. U o'z vaqtida Parvardigori uningga Parvardigoringning amriga itoat qilgan dedi. U olamlarning Parvardigoriga itoat qildim dedi. Ibrohim va Yaqub o'z o'g'illariga vasiyat qilib, "Ey o'g'illarim, Alloh sizlarga mushu dinni, ya'ni islom dinini tanladi. Faqat musulmon betinglarcha o'linglar, ya'ni iymoninglarda mahkam turinglar, toki iymon bilan ketinglar" dedi. Sura Baqara 130-oyatdan 132-oyatgacha. Yusuf alayhissalom mundaq dedi: Parvardigorim, menga haqiqatan podshohlik ato qilding, tush ta'birini bildirding. Ey osmonlarni va zaminni o'rnaksiz yaratquchi zot, dunyo va oxiratda mening egamsan. Meni musulmon betimcha qabz ruh qilgin, meni yaxshi bandalar qatorida qilgin dedi. Sura Yusuf 101-oyat. Musa alayhissalom mundaq dedi: Musa, ey qavmim, agar Allohga iymon etgan bo'lsanglar, Allohga bo'ysungan bo'lsanglar, uning tavakkul qilinglar. Ya'ni hamma ishinglarni Allohga topshiringlar. Har qanday ahvolda Allohga yo'lininglar dedi. Ular aytdi: Allohga tavakkul qildik. Parvardigorimiz, zolim qavmni bizga ziyonkashlik qilish imkoniyatiga ega qilmagin. Bizni rahmating bilan zolim qavmdan qutuldirgin. Sura Yunus 84-oyatdan 86-oyatgacha. Biz haqiqatan Musaga Tavratni nazil qildik. Tavratda to'g'ri yo'lga yetaklaydigan hidoyat va nur bor. Allohning hukmiga bo'ysungan payg'ambarlar Yahudilar orasida Tavrat bilan hukm qiladi. Sura Maida 44-oyatning bir qismi. Ayni zamonda men havariylarga, menga va mening payg'ambariga iymon etinglar deb vahiy qildim. Ular biz iymon etdik, guvoh bo'lgunki biz amringga bo'ysunuvchilarmiz dedi. Aslida bu oyatdagi bo'ysunuvchi degan so'z musulmon degan so'zdir. Sura Maida 111-oyat. Ya'ni Alloh taolo barliq payg'ambarlarini islom bilan avatganligidan xabar berdi. Lekin payg'ambarlar islomda o'zlariga xos bo'lgan shariat ahkomlari orqali farqlandi. U payg'ambarlarning shariatlarining hammasi toki payg'ambar alayhissalom ilib kelgan shariat bilan amaldan qoldirilganga qadar keyingisining ba'zi hukmlari oldinqisining ba'zi hukmlarini amaldan qoldirib kelgan edi. Muhammad alayhissalomning shariati mangu amaldan qoldirilmaydi. U hukm surgan va Alloh taolo tarafidan yordamga erishgan holatda bo'ladi. U shariatning bayroqlari toki qiyomat kunigacha lapildab turadi. Butun payg'ambarlar ilib kelgan dinning bir ekanligi haqida Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Biz payg'ambarlar guruhi bir ota va boshqa onalarning bolalarimiz. Bizning dinimiz birdir. U din bo'lsa garchi payg'ambarlar elib kelgan shariat ahkomlari boshqa bo'lsa-mu, ammo shirki yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishdan iborat bo'lgan bir dindir. Imom Ahmad Ali radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom namozga quloq qoqqandan keyin namozini bu duo bilan boshlaydi: Men haqiqatan botil dinlardan haq dinga burilib, osmon zaminni yaratgan zotga yuzlandim. Men mushriklardan emasman. Mening namozim, qurbonliqim, hayotim va mamatim olamlarning Parvardigori Alloh uchundir. Ey Parvardigorim, sen podshohdirsan. Sendan boshqa hech qanday iloh yo'qdir. Sen
Mening parvardigorimdirsan, men sening bandangdirman. Men o'zimga o'zim uvol qildim, gunohimni tunudim. Shunga mening barliq gunohimni kechirgin. Gunohlarni sendan boshqa kechirguchi yo'qdir. Meni eng go'zal axloqlarga boshlab qo'ygin. Axloqning go'zalligiga sendan boshqa boshlovchi yo'qdir. Sen mendan nachar axloqlarni to'sib qo'ygin. Nachar axloqlarni sendan boshqa to'suvchi yo'qdir. Sen hamma ayb nuqsonlardan pokdirsan. Gunohimning kechirilishini so'rayman va tavba qilaman. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Muhammad aytqinki, Alloh hamma narsaning parvardigori tursa, uningdan boshqa parvardigor talab qilamdiman. Har odam o'zi qilgan gunohga o'zi javobgar. Bir gunohkor odam boshqa odamning gunohiga javobgar emas. Ya'ni bir odamning gunohi bilan boshqa bir odam jazoga tortilmaydi. Keyin parvardigoringlarning dargohiga qaytisizlar. Sizlar datalash qilishgan haq bilan nohaqni u sizlarga aytib berdi. Sura An'am 164-oyat to'g'risida. Ixlos bilan tavakkul qilishga buyurish to'g'risida. Allah Taala payg'ambari Muhammad alayhisalomni ibodatda va tavakkul qilishda Allah Taologa sherik keltiradigan mushriklarga mundoq deyishga buyurdi. Muhammad aytqinki, Alloh hamma narsaning parvardigori tursa, uningdan boshqa parvardigor talab qilamdiman. Ya'ni u meni tarbiyalagan, meni saqlagan, menga ega bo'lgan va mening ishlarimni o'rinlashtiradigan zotdir. Men barliq ishimni uningga topshiraman. Uning tarbiyaga qaytaman. Chunki u hamma narsaning parvardigori va egasidir. Yaratish va hukm qilish uningga xosdir. Yuqorqi oyat Allah Taologa xolis ibodat qilishga buyurib kelganidek, bu oyat Allah Taolo ixlos bilan tavakkul qilishga buyurib keldi. Allah Taolo ko'plagan oyatlarda ibodat bilan Allah Taologa tavakkul qilishni bir yerda keltirdi. Allah Taala bandalariga o'zidanlar tilashni o'rgatadigan bu oyatida va tuvandagi oyatlarida shundoq keltirdi. Rabbimiz sana ibodat qilamiz va sendan yordam tilaymiz. Sura Fatiha 5-oyat. Allohga ibodat qilgin va Allohga tavakkul qilgin. Ya'ni hamma ishni Allohga topshirgin. Sura Hud 123-oyatdan bir qismi. Aytqinki, u nihoyat mehribon Allohdir. Uningga iymon etdik va uningga tavakkul qildik. Sura Mulk 29-oyatdan bir qismi. O mashriqning va mag'ribning parvardigoridir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Uni hamiy qilib olgan, ya'ni hamma ishingni uningga topshirgan. Sura Muzammil 9-oyat. Buningdan boshqa oyatlardami kelgandir. Bir gunohkor kishiga mas'ul emasligi to'g'risida. Har odam o'zi qilgan gunohga o'zi javobgar. Bir gunohkor odam boshqa odamning gunohiga javobgar emas. Ya'ni bir odamning gunohi bilan boshqa bir odam jazoga tortilmaydi. Bu qiyomat kuni Allah Taoloning jazo berganda va hukm chiqarganda bo'ladigan bir ishdan va Allah Taoloning odilligidan xabar berishdir. Ya'ni barliq insonlar o'zlarining qilgan amallaridan hisob beradi. Amallari yaxshi bo'lsa mukofotlandi, yomon bo'lsa jazolandi. Bir insonning xatoligi yana bir insonga yuklanmaydi. Bu Allah Taoloning odilligidir. Allah Taolo bu vaqtda mundoq deydi: hech bir gunohkor odam birovning gunohini ustiga ola olmaydi. Gunohi og'ir bir odam boshqa birovni o'z gunohini ustiga olib olishga chaqirsa, u yaqin tuqqani bo'lgan taqdirdami, uning gunohidan ozroq narsani ustiga olib ola olmaydi. Sura Fatir 18-oyatning bir qismi. Mümin turib yaxshi amallarni qilganlar yomonliklarining eshib ketishidan va yaxshiliklarining kemiyib ketishidan qo'rqmaydi. Sura Taha 112-oyat. Ya'ni boshqalarning gunohini uningga yuklab qo'yish bilan o'zlarining qilgan yaxshiliklarini kemaytirishdan qo'rqmaydi. Har inson qilmishlari tufaylidan do'zaxdan mahbusdir. Faqat ashabi yamin, ya'ni saodatmand mu'minlar buningdan mustasno. Sura Muddassir 38-39-oyatlar. Ya'ni har bir inson o'zining yomon qilmishlari tufaylidan do'zaxda tutib turilguchidir. Lekin iymon berilgan kishilar undoq emasdir. Chunki ularning qilgan yaxshi amal ibodatlarining barkati ularning vala chaqinlari va urug' tuqqanlariga yetadi. Allah Taolo bu vaqtda mundoq deydi: o'zlari iymon etgan avlodlarimi agishib iymon etganlarning avlodlarini ular bilan teng darajada qilamiz. Ularning yaxshi amallaridan qilchimi kemaytirib etmaymiz. Sura Tur 21-oyatning bir qismi.
Ya'ni ularning bolalari ular qilgan yaxshi amal ibodatlarda ularga sherik bo'lsa-mu, ularmo iymon etganligi uchun ularning ota-onalarining jannatdagi darajasiga yetkazamiz. Biz ularning ota-onasining qilgan yaxshi ishlaridan kichikkinami kamaytirib etmaymiz. Biz ular bilan ularning darajasi tuvan bo'lgan bola chaqalarining darajasini barobar qilamiz. Bu Allah Taala'nın merhameti ve nimetini ata qilish bilan balchaqlarni ota-onalarining qilgan yaxshi amal ibodatlarining barakatidan ota-onasining darajasiga ko'tarishdir. Ondan Allah Taala mundaq dedi: "Har odam o'zining qilmishiga mas'uldir." Sura Tur 21-oyatning bir qismi. Ya'ni har kishi o'zining yomon qilmishiga o'zi mas'uldir. Keyin Parvardigoringlarning dargohiga qaytisizlar. Sizlar talash qilishgan haq bilan nohaqni u sizlarga aytib berdi. Ya'ni sizlarmi o'zinglarning ishlarini qilaveringlar. Bizmi o'zimizning ishlarini qilaveramiz. Hammamiz Allohga to'g'rilanamiz. Alloh taolo sizlar va bizga dunyoda qilgan ishlarimizni, ixtiloflashgan narsalarimizni aytib berdi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: "Aytqinki, bizning qilgan gunohimiz uchun sizlar so'roqqa tortilmaysizlar. Sizlarning qilmishinglar uchun biz so'roqqa tortilmaymiz. Aytqinki, Parvardigorimiz bizni qiyomat kuni yig'idi. Ondan bizning oramizda haqlik bilan hukm chiqaradi. Alloh adil hukm qilguchidir. Xaloyiqning ahvolini bilguchidir." Sura Saba 25-26-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Allah sizlarni o'tganki ummatlarning o'rinbosarlari qildi. Allah sizlarni bergan ne'matiga shukr qilsin deb ba'zinglardan bir qancha daraja yuqori qildi. Parvardigoring osiylik qilguvchilardan albatta tez hisob olguchidir. Itoat qilguvchilarni albatta mag'firat qilguchidir. Ularga nihoyat mehribondir. Sura An'am 165-oyat to'g'risida. Allah Taala'nın sınash uchun kishilarni bir-biriga o'rinbosar qilganligi va ularning darajalarini bir-biridan farqli qilganligi to'g'risida. Allah sizlarni o'tganki ummatlarning o'rinbosarlari qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Zayd va boshqalar mundaq dedi: Alloh taolo sizlarni zaminni avvatlashtirishinglar uchun sizlarni avloddan avlodga, asrlardan asrlarga, burunqilarga o'rinbosar bo'ldigan qildi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Agar biz xohlasak, albatta sizlarga zaminda o'rinbosar bo'ldigan farishtalarni vujudga keltirdik. Sura Zuhruf 60-oyat. Sizlarni zaminning o'rinbosarlari qilgan kim? Sura Naml 62-oyatning bir qismi. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga men yer yuzida xalifa, ya'ni o'rinbosar yarataman dedi. Sura Baqara 30-oyatning bir qismi. Ba'zinglardan bir qancha daraja yuqori qildi. Ya'ni Allah Taala sizlar rizq berishda, sizlarning axloqli bo'lishda, yaxshi-yomon ishlarni qilishda, tashqi ko'rinishda, shaklda va rangi ro'yinglarda bir-biringlardan farqli qildi. Bu ishda Allah Taolaning cho'ng bir hikmati bordir. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Parvardigoringning rahmatini ular taqsim qilib beramdi. Biz ularning hayoti dunyodagi rizqini ularning orasida taqsim qildik. Ularning ba'zisini haq berib ish qilsin deb, ularning ba'zisining darajasini ba'zisidan ustun qildik. Sura Zuhruf 32-oyatning bir qismi. Ularning ba'zisini ba'zisidan qandoq ustun qilganligimizga qarag'in. Oxirat darajalaridagi farq albatta texim cho'ngdir va ustunlik jihatdagi farq ziyoda cho'ngdir. Sura Isro 21-oyat. Allah sizlarni bergan ne'matiga shukr qilsin deb, Allah Taolaning sizlarga bergan ne'matini sizlarni sinash uchundir. Ya'ni boyni uning boyligi bilan sinab, uning o'ziga shukr qilmaydiganligini, faqirni uning faqirligi bilan sinab, uning sabr qilmaydiganligini bilish uchundir. Imom Muslim Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: Dunyoda shirin va rangarangdir. Dünya şirin ve rengarangdir. Allah Taala sizlarni dunyoda o'rinbosar qilib, sizlarning nima ish qilganliklaringizni kuzatib turdi. Shunga sizlar dunyoga bak berilib ketishdan, ayollarga mahliya bo'lib ketishdan saqlaninglar. Chunki Isroil avlodining ishida yuz bergan fitna ayollar to'g'risida bo'lgandir.
Parvardigoring osiylik qilg'uvchilardan albatta tez hisob olg'uchidir. Bu Alloh taolaning osiylik qilgan va payg'ambarlarga qarshilik qilgan kishilardan hisobni tez oldiganligi va ularni jazoni tez berdiganligi bilan ogohlantirishidir. İtaat qilg'uvchilarni albatta mag'firat qilg'uchidir. Ularga nihoyat mehribondir. Ya'ni Alloh taolo o'ziga yaqinlashgan va payg'ambarlar ilib kelgan haqiqatga ergashgan kishilarni mag'firat qilg'uchidir va ularga mehribondir. Alloh taolo Qur'ondagi ko'plagan oyatlarida o'zining hisob olg'uchi ekanligi bilan o'zining mag'firat qilg'uchi mehribon zot ekanligidan iborat sifatlarini bir yerda keltirdi. Tuvandagi oyatlarda ham shunday keldi. İnsan zulm qilsa-mo, Parvardigoring haqiqatan ularni mag'firat qiladi. Sura Ra'd 6-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, mening mo'min bandalarimga xabar qilganki, men to'liq mag'firat qilguvchiman, nihoyat rahim qilguvchiman. Mening azobim qattiqdir. Ya'ni nurg'un oyatlar mushu mazmunda kelgan. Alloh taolo bandalarini o'zi tarafga ba'zida o'zining dargohidagi noz-ne'matlarni sifatlash orqali qiziqtirish bilan chaqirsa, ba'zida do'zax va do'zaxdagi qiyin qistoq azob va qiyomat kunidagi qo'rqinchli ahvollarni bayon qilib, qo'rqitish bilan yoki ba'zida har ikkisini bir o'rinda keltirish bilan chaqirdi. Alloh taolaning bu xil uslublarni qo'llanishi har bir uslubning bandalariga manfaatli bo'lganligi uchundir. Alloh taolo bizni o'zining buyurgan ishlarini qilg'uvchilardan, to'sqan ishlaridan yong'uvchilardan va xabar bergan narsalariga haqiqiy ishonguchilardan qilsin. Shak shubsizki Alloh taolo bizga nihoyat yaqindir. Tilaklarini ijobat qilg'uchidir. Qilgan duolarni anglab turg'uchidir. Ko'p berguchidir va sehiydir. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Agar mu'min Alloh taolaning azobini bilsa edi, biror sim uning jannatga kirishni tamak qilmagan bo'ladi. Agar kofir Alloh taolaning rahmatini bilsa edi, bir sim jannatga kirishdan umidsizlanmaydi. Alloh taolo 100 rahmatini yaratib, maxluqotlarning biri-biriga mehribonlik qilish uchun bir rahmatni maxluqotlar orasiga chashdi. 99 rahmatni bo'lsa, o'zining qishida saqlanmoqdadir. Bu hadisni Tirmiziy va Muslim rivoyat qildi. İmam Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo maxluqotlarini yaratganda arshning ustida turib, o'zining qishidagi bir kitobga "Mening rahmatim g'azabimdan ustun keldi" deb yozdi. Alloh taologa hamd sanolar bo'lsinki, ne'mat ato qilish Alloh taologa xosdir. Karamlik Alloh taoloning rahmati bilan Sura An'amning tafsirisi tugdi. Sura A'rof Makkada nozil bo'lgan 206 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Alif Lam Mim. Sod. Ey Muhammad, kafirlarni ogohlantirishing, mu'minlarga vazn-nasihat qilishing uchun bu kitob, ya'ni Qur'on sana nozil qilindi. Uningdan, ya'ni uni tabliq qilishda qavmingning uni inkor qilishidan ansirab, yurqing siqilmasin. Ey insonlar, sizlar Parvardigoringlar tarafidan bennaslarga nozil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga ergashinglar. Allohni qo'yib, jinlardan va insonlardan bo'lgan sizlarni ozdiradigan do'stlarga ergashmanglar. Sizlar vaz nasihatni oz qabul qilasizlar. Sura A'rof 1, 2, 3 oyat to'g'risida. Alif Lam Mim Sod uzib o'qiladigan ilifba harflar haqida Sura Baqarada to'xtalgan edik. Bu kitob, ya'ni Qur'on sana nozil qilindi. Ya'ni bu kitob sana Parvardigoring tarafidan nozil qilindi. Uningdan, ya'ni uni tabliq qilishda qavmingning uni inkor qilishidan ansirab, yurqing siqilmasin. Mujohid, Qatada va Sudi qatorliqlar bu oyatning ma'nosi Qur'onga qarta hech qanday bir shak bo'lib qolmasin deganlikdir dedi. Bu oyatning ma'nosi sen Qur'onni yetkazishda, uning bilan ogohlantirishda siqinchilik his qilma degan ko'z qarashmi bor. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey Muhammad, sen mushriklarning salgan jafosiga irodalik payg'ambarlar sabr qilgandek sabr qilgin. Sura Ahqof 35-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, kafirlarni ogohlantirishing, mu'minlarga vaz-nasihat qilishing uchun bu Qur'onni nozil qildik. Ondan Alloh taolo butun insonlarga xitob qilib mundaq deydi: Ey insonlar, sizlar Parvardigoringlar tarafidan sizlarga nozil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga ergashinglar.
Ya'ni barliq mavjudotning parvardigori va egisi bo'lgan Alloh taolo tarafidan sizlarga tushirilgan Qur'onni ilib kelgan savodsiz payg'ambarning ish izlariga ergashinglar. Allohni qo'yib jinlardan va insonlardan bo'lgan sizlarni ozdiradigan do'stlarga ergashmanglar. Ya'ni sizlar payg'ambar ko'rsatgan yo'ldan boshqa yo'lga chiqib ketmanglar. Agar chiqib ketsanglar, Alloh taolaning hukmidan boshqasining hukmiga chiqib ketgan bo'lasizlar. Sizlar vaz nasihatni oz qabul qilsizlar. Bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatlarning ma'nosiga o'xshaydi. Sen garchi kishilarning iymon etishiga hiris bo'lsangmi, lekin ularning to'lisi iymon etmaydi. Sura Yusuf 103-oyat. Agar sen yer yuzidagi ko'pchilik kishilar kuffarlarga itoat qilsang, ular seni Allohning yo'lidan ozdirdi. Sura An'am 116-oyatning bir qismi. Ularning to'lisi Allohga sherik keltirib turib ishinidir. Ya'ni Allohni yaratquchi, rizq berguchi deb iqror qilish bilan billa butlarga cho'qindi. Sura Yusuf 106-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Biz nurg'un shahar aholisini halok qildik. Bizning azobimiz ularga kechsa yoki tushlik uxlayotgan chog'larida keldi. Bizning azobimiz kelgan chog'da ularning chekkan faryodi biz haqiqatan zolim edik deyishdan iborat bo'ldi. Biz albatta payg'ambar avatilgan ummatlardan payg'ambarlar tabliq qildimi, sizlar qanday javob berdinglar deb so'raymiz. Payg'ambarlardanmi albatta Alloh topshirgan vazifani ado qildinglarmi deb so'raymiz. Qiyomat kuni ularning ahvolini ularga haqiqiy bilish asosida aytib beramiz. Biz ulardan ayrilmagan edik, ya'ni ularning hamma ahvolidan xabardormiz. Sura A'rof 4, 5, 6, 7-oyat to'g'risida. Halok qilingan shaharning ahvoli to'g'risida. Biz nurg'un shahar aholisini halok qildik. Ya'ni biz nurg'un shahar aholilarini ularning payg'ambarimizga qarshilik qilganligi va ularni inkor qilganligi uchun halok qildik. Ularning shu qilmishlari o'zlariga dunyo va oxiratning rasvoligini olib keldi. Payg'ambarlariga qarshilik qiluvchilarning halok qilinganligi haqida Alloh taolo mundoq deydi. Sendan ilgari o'tgan payg'ambarlar kofirlar tomonidan masxara qilindi. Masxara qiluvchilar masxara qilinganligining oqibatini ko'rdi. Masxara qilganliklarining oqibatini ko'rdi. Nurg'un shahar aholilari zolim bo'lganligi uchun shaharning uylarining o'gizlari o'rilib, ustiga tomlari yiqilgan. Nurg'un tashlandiq quduqlar va egiz imoratlar aholisiz qolgan. Sura Haj 45-oyat. Biz nurg'un shaharni halok qildik. Ularning aholisi kayf safoliq turmushni kechirdi. Bu ularning turadigan joylaridir. Ular halok bo'lgandan keyin u joylarda ozg'ina vaqtdan tashqari odam turgan emas. Ularning mol-mulki va yurtiga biz varislik qildik. Sura Qasas 58-oyat. Bizning azobimiz ularga kechsa yoki tushlikka uxlayotgan chog'larida keldi. Ya'ni Alloh taolaning buyrug'i va g'azabi kelganda ular kechilik uyquda yoki kunduzlik dam olish uyqusida edi. Bu dal kishilarning o'yin tomosha qilish va uxlash bilan bexud turadigan vaqtlar edi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Payg'ambarlarni inkor qiladigan shaharlarning aholisi bizning azobimizning o'zlariga kechsa g'aflatda uxlayotganlarida kelishidan qo'rqmamdi. Shahar aholisi bizning azobimizning tush vaqtida ular o'ynab turganlarida kelishdan qo'rqmamdi. Sura A'rof 97-98-oyatlar. Ilm ikir ishlatib yomon ish qilganlar Allohning o'zlarini yerga yutqizib o'tishidan yoki o'zlariga o'ylangan yerdan azob kelishidan qo'rqmamdi. Yoki o'zlarini safar ustidagi chog'larida jazoga yo'liqtirishdan qo'rqmamdi. Bu chog'da ular qechib qutulolmaydi. Yoki Allohning o'zlarini qadam-qadam jazolashidan qo'rqmamdi. Sizlarning parvardigoringlar albatta marhamatlidir, mehribondir. Shunga sizlarni aldirab jazolamadi. Sura Nahl 45-oyatdan 47-oyatgacha. Bizning azobimiz kelgan chog'da ularning chekkan faryodi biz haqiqatan zolim edik deyishdan iborat bo'ldi. Ya'ni ularga azob kelgandila ondan o'zlarining xatolashganliklarini e'tirof qilishidi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Biz aholisi kuffar bo'lgan nurg'un shaharlarni halok qildik. Ulardan keyin o'rniga boshqa qavmni paydo qildik. Ular bizning azobimizning kelganligini his qilgan chog'da fushtumtut qochidi.
Farishtalar ularga masxir qilib aytdi: "Qochmanglar, bayashat turmushinglarga, turalg'u joyinglarga qaytinglar. Sizlardan muhim ishlarda maslahat so'ralishi mumkin." Ular: "Voy Iset, haqiqatan biz zolim bo'libdik" deyishdi. Ularni o'rilgan ziroatdek halok qilib, jonlarini olganimiz qadar ular yuqorqi faryodini takrorlab turdi. Sura Anbiya 11-oyatdan 15-oyatgacha. Biz albatta payg'ambar avatilgan ummatlardan payg'ambarlar tabliq qildimi, sizlar qanday javob berdinglar deb so'raymiz. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "U kunda Alloh ularga nido qilib aytadi: Payg'ambarlarga nima bilan javob berdinglar?" Sura Qasas 65-oyat. Alloh qiyomat kuni payg'ambarlarni yig'ib, qavminglarni iymonga da'vat qilganinglarda qanday javobga ega bo'ldinglar deb so'raydi. Ular: "Sening bilginingga selishtirganda biz hech narsa bilmaymiz, sen g'ayblarni nihoyat obdan bilasan" deydi. Sura Maida 109-oyat. Ya'ni Alloh taolo qiyomat kunida payg'ambar avatilgan ummatlardan sizlar payg'ambarlarga nima deb javob qaytardinglar deb so'raydi. Shundaqla payg'ambarlardanmi, "Men sizlarga topshirgan vazifani ado qildinglarmi?" deb so'raydi. Shunga Ali ibn Abu Talha payg'ambarlardanmi, "Albatta Alloh topshirgan vazifani ado qildinglarmi?" deb so'raymiz degan oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning payg'ambarlarmi o'zlarining dinni yetkazishdan iborat vazifasidan so'raladi deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni ularning ahvolini ularga haqiqiy bilish asosida aytib beramiz. Biz ulardan ayrilmagan edik, ya'ni ularning hamma ahvolidan xabardormiz. Ibn Abbos bu oyatning ma'nosi qiyomat kuni nomi-amali xotirlangan kitob ichiladi-da, u kitob ularning qilmishlarini bir-birlab so'zlaydi deganlik bo'ladi. Biz ulardan ayrilmagan edik, ya'ni ularning hamma ahvolidan xabardormiz. Ya'ni Alloh taolo qiyomat kuni bandalariga so'zlagan gap so'zni, qilgan ish-harakatlarini mayli oz bo'lsin yoki ko'p bo'lsin, cho'ng bo'lsin yoki kichik bo'lsin, birinimi qo'ymay xabar qiladi. Chunki Alloh taolo hamma narsani ko'rib turg'uchidir. Shunga Alloh taologa hech qanday narsa yoshirin emasdir. Alloh taolo ko'zlarning xiyonatini va dillardagi sirlarni biladi. Daraxtdan to'kilgan yaproqdan Alloh bilmaydigan bir sim yo'q. Mayli qorong'i yer ostidagi bir dona urug' bo'lsin, mayli ho'l yoki quruq narsa bo'lsin, hammasi Allohga ma'lum bo'lib, Lavhul Mahfuzda yiziqliqdir. Sura An'am 59-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu kunda bandalarning yaxshi-yomon amallarining o'lchindiganligi haqdir. Yaxshi amallar eg'ir chiqqanlar nijot topquchilardir. Yaxshi amallari yenik chiqqanlar bizning oyatlarimizni inkor qilganliklari tufaylidan o'zlariga ziyon solg'uchilardir. Sura A'rof 8-9-oyat to'g'risida. Amallarining o'lchindiganligi to'g'risida. Bu kunda bandalarning yaxshi-yomon amallarining o'lchindiganligi haqdir. Ya'ni qiyomat kuni bandalarning barliq ish-harakati, amal ibodatlari taroziga silindi. Alloh taolo hech bir kishiga zulm qilmaydi. Bu oyatning ma'nosi tövendagi oyatlarning ma'nosiga o'xshashdir. Qiyomat kuni biz amallar tortiladigan adolat tarozisini o'rnatamiz. Hech odamga qilchi uvol qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amallarning yaxshiligi kemaytirilmaydi. Yomon odamning yomonligi oshirib Agar uning qichichaqliq amal bo'lsa-mu, uni hozir qilamiz. Bandalarning amallaridan hisob olishga biz yetarlikmiz. Sura Anbiya 47-oyat. Alloh haqiqatan zarracha zulm qilmaydi. Agar kishining zarracha yaxshiligi bo'lsa, Alloh uni aslab ziyoda qiladi. O'z dargohidan buyuk ajr, ya'ni jannat ato qiladi. Sura Nisa 40-oyat. Tarasi ig'ir kelgan, ya'ni yaxshiliklari, yomonliklarini besib tushgan odamga kelsak, u ko'ngilli turmushda, ya'ni noz-ne'matlik jannatda bo'ladi. Tarasi yenik kelgan, ya'ni yomonliklari, yaxshiliklarini besib ketgan, ya yaxshiligi bo'lmagan odamga kelsak, uning joyi haviya bo'ladi. Haviyaning nima ekanligini sen qanday bilalaysan? Haviya qiziq o'tdir. Sura Qariya 6-oyatdan 11-oyatgacha. Sur chilingan kunda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi.
Bir-birining ahvolini so'rashmaydi. Tarozi ig'ir kelganlar, ya'ni yaxshiliklari, yomonliklarini besib ketganlar baxtga erishguchilardir. Tarozi yenik kelganlar, ya'ni yomonliklari, yaxshiliklarini besib ketganlar ziyon tortquchilardir. Jahannamda mangu qolg'uchilardir. Sura Mu'minun 101-oyatdan 103-oyatgacha. Qiyomat kuni tarozi qo'yilgan narsa kishilarning barliq ish-harakat va amal ibodatlaridir. Navoda mazkur amal ibodat va ish-harakatlar ko'zga ko'rinmaydigan ma'naviy bir narsa tursa, uni qandoqmi tarozida o'lchagili bo'ladi degan savol qo'yilsa, buningga tuvandagi javob beriladi. Birinchi, ish-harakat, amal ibodatlar garchi ko'zga ko'rinmaydigan ma'naviy narsalar bo'lsa-mu, Alloh taolo uni qiyomat kuni moddiy jism shaklida o'zgartirib o'tadi. Bu haqda Imom Bag'aviy Ibn Abbos radhiyallohu anhuning shundoq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni ma'naviy narsaning moddiy narsaga o'zgarib ketadiganligini tuvandagi hadislarmo dalillaydi. Imom Muslim mundaq rivoyat qiladi. Sura Baqara va Sura Al-Imron qiyomat kunida ikki parcha cho'ng bulutdek yoki ikki soyivandek yoki bir-biriga yaqin dizilib uchgan bir to'p qushdek bo'lib keladi. Imom Ibn Majah Qur'on to'g'riliq mundaq deydi. Qiyomat kuni Qur'on o'qigan kishilarning qishig'iga chiroyidan holsizlik chiqib turgan yosh yigitning surtida keladi. Onunda sen kim deb so'ralganda, u men sizlarni kechalari uyqudan, kunduzlari normal yeb ichishdan, yashashdan to'sab qo'ygan Qur'on bo'laman deydi. Baroning qabridagi savol to'g'risida so'zlangan hadisida mundaq deyilgan. Mo'minning qishig'iga teni xushbo'y, chiroyli bir yigit keladi. Mo'min undan sen kim deb so'raydi. U yigit men sening qilgan yaxshi amallaring bo'laman deydi. Ammo kofir munofiqlar bo'lsa, dal buni aksicha ahvol yuz berdi. Ikkinchi, ish-harakat, amal ibodatlar yozilgan kitob taroziga qo'yiladi. Buni la ilaha illalloh deb yozilgan tavhid kartochkasi haqida kelgan hadislar dalillaydi. Hadisda mundaq kelgan: qiyomat kuni bir odam uchun u odamning ish-harakat, amal ibodatlari yozilgan daftaridan 99 dona daftar keltiriladi. Har bir daftarning cho'ngligi ko'z yetim yergacha bo'lib, bular tarozining bir tarafiga qo'yiladi. Ondan tavhid kalimasi yozilgan kartochka tarozining yana bir tarafiga qo'yilishi uchun keltiriladi. U odam: "Ey Parvardigorim, shunchalik cho'ng daftarlarning oldida bu kartochka qandoq ig'irlikda o'ltiradi?" deydi. Alloh taolo u odamga: "San avval qilinmaydi" deydi-da, shu kartochka tarozining yana bir tarafiga qo'yiladi. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: "Tarozida u daftarlar yengil, tavhid kalimasi yozilgan kartochka ig'ir o'ltirdi." Bu hadisni Imom Tirmiziy shundoq rivoyat qilgan. 3. Ish-harakat, amal ibodatlarni qilgan odamning o'zi taroziga qo'yiladi. Tuvandagi hadis bu mazmunni dalillaydi. Hadisda mundaq keldi: qiyomat kuni nihoyatda bastik semiz bir odam taroziga qo'yiladi. U odam shuncha bastik turqi bilan tarozida pashining qontichilikmi ig'irlikda o'ltirmaydi. Hadis rivoyat qiluvchi buningga dalil keltirib, qiyomat kuni ularni, ya'ni mundaq kishilarni qilcha e'tiborga olmaymiz. Sura Kaf 105-oyatning bir qismi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning fazilati to'g'risida kelgan hadisda payg'ambar alayhissalom: "Sizlar uning ikki pochiqining inchikligidan hayron qilyapsizlar. Mening jinim uning ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, uning ikki pochiqi qiyomat kunida tarozida Uhud tog'idan ig'ir o'ltirdi." Yuqorida kelgan hadislarni shundoq birlashtirishga bo'ladiki, bir qitimda insonning moddiy narsaga o'zgartirilgan ish-harakat, amal ibodatlari, bir qitimda ish-harakat, amal ibodatlar va yana bir qitimda ish-harakat, amal ibodat qilg'uchining o'zi taroziga qo'yilishi mumkin. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhasizki, sizlarni zaminda yerlashtirdik. Zaminda sizlarga turmush lazimatliklarini paydo qildik. Sizlarga Parvardigoringlarning mushundoq ne'matlari bor turuqliq, uningga nihoyatda oz shukr qilasizlar. Sura A'rof 10-oyat to'g'risida. Osmon zamindagi barliq ne'matlarning inson uchun yaratilganligi to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo bandalariga ato qilgan tuvandagi ne'matlarini eskartib o'tdi. O ne'matlar bo'lsa-mu, Alloh taolaning zamindan
yashaydigan makon qilib, uningda tog' daryolarni barpo qilganligi, uy makonlarni hozirlab berganligi, zimindagi barliq foydali narsalardan insonlarning foydalanishiga ruxsat qilganligi, zimindagi insonlar foydalanadigan o'simlik va ziroatlarni o'stirish uchun bulutlarni bo'ysundirib berganligi, ziminda tirikchilik qilishning yo'llarini ko'rsatib berganligi va insonlarning shu yo'llar orqali tirikchilik qildiganligi qatorliqlardir. İnsanlar ichidan ozg'ina bir qism kishilarla shu ne'matlarga shukr qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: sizlar Allohning ne'matlarini sanab tugatalmaysizlar. Kafir odam shak shubsizki zulm qilg'uchidir. Allohning ne'matlariga kufrlik qilg'uchidir. Sura İbrahim 34-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki biz sizlarni yaratdik, ondan sizlarni shakliga kirgizdik. Ondan farishtalarga sizlar odamga hurmat bildirish yusidan sajda qilinglar dedik. Iblisdan boshqasi sajda qildi. U sajda qiluvchilardan bo'lmadi. Sura Arab 11-oyat to'g'risida. Adam alayhissalomga farishtalarning sajda qilganligi va iblisning sajda qilishdan bosh tortganligi to'g'risida. Allah Taala bu o'rinda Adam alayhissalomning avlodlariga Adam alayhissalomning sharafini bayon qilib va buningdanki sabab Adam avlodining iblisning ozdirishidan saqlanishi va uning yo'llariga ergashmaslik uchun iblisning Adam avlodiga dushman ekanligi degan ogohlantirib mundoq deydi. Parvardigoring o'z vaqtida farishtalarga aytdi: "Men haqiqatan qorlaydan yasilib, shaklga kirgizilgan, cheksa jaranglaydigan, quruqlaydan inson, ya'ni Adam alayhissalomni yarataman. Men uni to'liq yaratgan, ya'ni uni yaratib, suratga kirgizib, a'zolari to'liq va mukammal inson holatiga keltirilgan va uningga jon kirgizgan chaqimda sizlar uning sajda qilinglar." Farishtalarning birimi ayrilib qolmay, hammasi Adam alayhissalomga, faqat iblisga sajda qilishdan bosh tortdi. Sura Hijr 28-oyatdan 31-oyatgacha. Ya'ni Alloh taolo Adam alayhissalomni o'z qo'li bilan yepishqoq laydan yaratib, chiroyli shaklga kirgizgandan keyin uningga o'z ruhidan puflab jon kirgizgan vaqtda Alloh taolo farishtalarning o'zini ulug'lashi uchun Adam alayhissalomga sajda qilishga buyurdi. Farishtalar Alloh taoloning buyrug'ini anglagan hamon Adam alayhissalomga sajda qildi, ammo iblis sajda qilmadi. Bu haqdagi qissa Sura Baqarada bayon qilingan edi. Bu oyatga kelgan sizlarni yaratdik degan so'zdan Adam alayhissalom ko'zda tutiladi. Bu yerda sizlar deb ko'plik iborasi qo'llanishi Adam alayhissalomning insonlarning bovisi bo'lganligi uchundir. Bu oyat xuddi Muhammad alayhissalomning zamonisidagi Isroil avlodiga Alloh taolaning sizlarga bulutni soyabon qilib berdik, sizlarga taranjibin bilan bo'dinni tushirib berdik. Sura Baqara 57-oyatning bir qismi degan oyatiga o'xshaydi. Bu oyatdagi sizlarga degan so'zdan payg'ambar alayhissalomning zamonisidagi Isroil avlodi emas, balki Musa alayhissalomning zamonisidagi Isroil avlodlari ko'zda tutildi. Oyatning bundan usulda bayon qilinishi Isroil avlodining shu yerdagi shu davrdagi ota-bobolariga berilgan ne'matlarning avlodlariga berilganligi uchundir. Ammo tuvandagi oyat yuqorqi oyatning aksichidir. Biz insonni haqiqatan layning javhiridan yaratdik. Sura Mü'minun 12-oyat. Bu oyatning inson degan so'zdan muayyan bir inson emas, balki laydan yaratilgan Adam alayhissalom va laxtiqondan yaratilgan Adam avlodlari bo'lib, barliq insonlar ko'zda tutildi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah iblisga seni sajda qilishga buyurgan chig'imda nemishqa sajda qilmading dedi. Iblis, men uningdan ortiq, meni o'tdan uni laydan yaratding dedi. Sura Arab 12-oyat to'g'risida. Meni sajda qilishga buyurgan chig'imda, seni sajda qilishga buyurgan chig'imda nemishqa sajda qilmading dedi degan oyatning ma'nosi, seni Adamga sajda qilishga buyurgan vaqtimda sening sajda qilmasligingga nima sababchi bo'ldi deganlik bo'ladi. Ibn Jarir bu oyatning mushundoq ma'no berdi dedi. La'nati iblis, men uningdan ortiq deb javob berdi. Uning ko'rsatkani bu bahonasi gunoh qilganlikdanmi ig'irdir. La'nati iblis yuqori martabaliklarning to'van martabaliklarga sajda qilishi to'g'ri emas degan sabsati bilan men o'tdan, Adam laydan yaratilgan, o't laydan yaratilgan, o't laydan afzal tursa,
sen qandoq meni uning sajda qilish buyursan deydi. Alloh taolo Adam alayhissalomni o'z qo'li bilan yaratib, uningga o'zining ruhidan puvlab jon kirgizganligidan iborat Adam alayhissalomga ato qilgan sharfiga qaramay moddining mohiyatiga qaradi. Demak, iblis o't bilan loyni silishtirman deb Alloh taolaning farishlariga uningga sajda qilinglar. Sura Hijr 29-oyatning bir qismi degan buyruqiga bo'yin tovliq qildi. Sajda qilishdan bosh tortganligi uchun farishtalarning ichidan ayrilib, Alloh taolaning rahmatidan mahrum qoldi. Buning bilan uning men loydan yaratilgan odamdan afzal degan safsatasi barbod bo'ldi. Chunki loyning asli bo'lgan tuproq eg'ir, suv saqlayolmaydigan, yumshoq, chidamliq, ziroat undiradigan, o'zida o'simliklarni yashintiradigan va mo'l usul beradigan xususiyatlarga ega. O't bo'lsa ko'ydiradigan, yengil va tarqalishchan, oson yamishadigan xususiyatlarga ega. Iblis o'zi yaratilgan moddalarga xiloflik qildi. Adam Alloh taolaning buyrug'ini ijro qilish, Alloh taolaga bo'ysunish, o'zini e'tirof qilish va Alloh taoladan mag'firat talab qilish orqali o'z moddasiga vafo qildi. Imom Muslim Aisha radhiyallohu anhadan payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Farishtalar nurdan yaratilgan, iblis o'tning yolqinidan yaratilgan. Odam bo'lsa sizlarga sifatlar berilgandek tuproqdan yaratilgan. Iblisning sejishtiruvchilarining tunji ekanligi to'g'risida. Iblis meni o'tdan, uni loydan yaratdim dedi. Bu oyat haqida Ibn Jarir Hasanning mundoq deganligini rivoyat qildi. Iblis men o'tdan, odam tuproqdan yaratilgan tursa deb tunji bo'lib, narsalarning mohiyatini silishtirishni yo'l qo'yg'ichi bo'ldi. Bu haqda Ibn Saidning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Iblis tunji bo'lib, moddalarni o'zaro silishtiruvchi bo'ldi. Keyingilar quyosh oylarga mushundoq silishtirishlar orqali ibodat qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah iblisga aytdi: "Sen bu yerdan, ya'ni jannatdan tushib ket. Bu yerda o'zingni cho'ng tutishingga bo'lmaydi. Yo'qol. Sen haqiqatan pastkashlardansan." Iblis menga kishilar qayta tirildiradigan kungacha, ya'ni qiyomat kunigacha muhlat bergan dedi. Allah sana muhlat beriladi dedi. Sura A'rof 13, 14, 15 oyat to'g'risida. Alloh taolo iblisga bu yerda takabburlik qilishga bo'lmaydi. Lekin sen takabburlik qilib buyruqimga asiylik qilganliging va menga bo'ysunmaganliging uchun sen bu yerdan, ya'ni jannatdan tushib ket dedi. Ko'p sondagi olimlar bu oyatdagi bu yerdan degan so'zdan jannat ko'zda tutilmasdan ustundagi olamdagi iblis uchun turalg'i qilingan bir o'rin ko'zda tutilgan bo'lishi mumkin deyishdi. Yo'qol, sen haqiqatan pastkashlardansan. Bunda qo'g'ilnish iblisning maqsadi va murodiga tubdan xilib kelgan bir muomaladir. La'nati iblis mushu vaqtda hushini tepib, menga kishilar qayta tirildiradigan kungacha, ya'ni qiyomat kunigacha muhlat bergan deb Alloh taoladan o'ziga toki qiyomatgacha muhlat berishni talab qildi. Alloh taolo uning talabiga asosan "Sen muhlat berildi" deb javob qaytardi. Alloh taolaning iblisga muhlat berishida nurg'un ibrat va hikmatlar bor. Bu Alloh taolaning bir xohishi bo'lib, uningga hech kim qarshilik qila olmaydi. Alloh taolo tez hisob olg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Iblis aytdi: "Sening meni ozdirganligingdan ular, ya'ni Adam alayhissalom va uning avlodiga vasvas qilish uchun cho'qim sening to'g'ri yo'ling ustida o'ltirman. Ondan ularga cho'qim oldidan, orqasidan, o'ngdan, so'ldan hujum qilaman. Ularning ko'pchiligining ne'matingga shukr qiluvchilardan emasligini ko'rsan." Sura A'rof 16-17 oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda iblisga qiyomat kunigacha muhlat bergandan keyin iblisning buni chin tutqa qilib, sening meni ozdirganligingdan ular, ya'ni Adam alayhissalom va uning avlodiga vasvas qilish uchun cho'qim sening to'g'ri yo'ling ustida o'ltiraman deb haddidan oshganligidan xabar berdi. Bu oyatning ma'nosi to'g'risida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi: "Sen meni Allohga hukm qilg'achqa Adam alayhissalom va uning avlodiga vasvas qilish uchun cho'qim sening to'g'ri yo'lingning ustida o'ltiraman." Bu oyatning ma'nosi haqida boshqalar mundoq deydi: "Sen yaratgan odamning sababi bilan meni rahmatingdan yiroq qilib halok
qilganing uchun men u odamning o'z pushtidan yaratgan bandalaringni ozdirish uchun haq va nijotlik yo'lining ustida o'ltiraman. Shundaqla sen meni ozg'unlikqa hukm qilganliging uchun bandalaringni sana ibodat qilmaslik va seni bir deb aqida bog'lamaslik uchun ularni ozdiraman. İmam Ahmad Sabura ibn Ablayning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini angladim. Shayton odam bolalarining yo'llarida o'ltirdi. Ya'ni musulmon bo'lmoqchi bo'lgan kishining yo'lida o'ltirib, sen o'zingning diningni va ota-bobolaringning dinini tashlab musulmon bo'lamsan deydi. U kishi shaytonning so'ziga quloq solmay musulmon bo'ladi. Allah yo'lida hijrat qilmoqchi bo'lgan kishining yo'lida o'ltirib, sen o'z vataningni va o'z yurtingni tashlab hijrat qilamsan deydi. Payg'ambar alayhissalom Allah yo'lida hijrat qiluvchining misoli xuddi bog'liqdagi otga o'xshaydi. Bog'liqdagi ot bir yerga bog'lanib qolganidek, hijrat qiluvchining qalb rishtisi ona vataniga bog'langan bo'ladi. Shunga diqqat qilinsa, shaytonning ozdirishiga ergishib ketishi ehtimoli bor. Shundaq turuqliqmi u kishi uning gapiga quloq solmay hijrat yo'liga mengayverdi. Shayton jihad qilg'il manganlarning yo'lida o'ltirib, sen jihadga chiqamsan, agar jihad o'lib ketsang, ayoling tul qilib boshqalarning amriga o'tib ketadi. Mening boshqalarga taqsim qilinib ketadi deydi. Mu'minlar har bir to'salg'uda shaytonning so'ziga quloq solmay o'z yo'liga mengayverdi. Kimki shaytonning shundaq vasvas qilishiga qaramay musulmonlarchilikda ching tursa, navoda u kishi o'z ajli bilan o'lib ketsa, Alloh taolaning u kishini jannatga kirishi haqliq bo'ladi. Agar jihadga chiqib shahid qilingan bo'lsa, Alloh taolaning uni jannat bilan mukofotlashi haqliq bo'ladi. Agar suvda g'arq bo'lib yoki ularning ostida qilib o'lib ketsimi, Alloh taolo u kishini jannatga kirishi haqliq bo'ladi. Ondan ularga cho'qim oldidan, orqasidan, o'ngdan, so'ldan hujum qilaman. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuning shaytonning so'zini hikoya qilib kelgan, ondan ularga cho'qim oldidan hujum qilaman degan oyatining ma'nosi: men ularni qiyomat kunining bo'lishidan shaklantiraman. Orqasidan hujum qilaman degan oyatning ma'nosi: ularni dunyo hayotiga qiziqtiraman. O'ngdan hujum qilaman degan oyatning ma'nosi: ularni din ishlarida shubhalantirman. So'ldan hujum qilaman degan oyatning ma'nosi: ularni yomon ishlarni qilishga hirisman qilaman deganlikni rivoyat qiladi. Ondan ularga cho'qim oldidan, orqasidan, o'ngdan, so'ldan hujum qilaman degan bu oyatning ma'nosi haqida Hakim ibn Habban ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mazkur oyatda shayton odam bolalarining har tarafidan hujum qilganligini dedi, ammo odam bolalarining usti tarafidan hujum qilaman demadi. Undaq demaslikning sabab Alloh taolaning rahmati odamning usti tarafidan tushadiganligi uchundir. Ularning ko'pchiligining ne'matiga shukr qiluvchilar emasligini ko'rsin. Ya'ni ularning ko'pchiligining ne'matinga shukr qiluvchilardan emasligini ko'rsin. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ularning ko'pchiligining seni bir deb aqida bog'laydigan kishilardan emasligini ko'rsin. Iblisning yuqorida degan so'zi gumon va farazdan iboratdir. Uning bu farazlari amaliyotga uyg'un kelib qoldi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Iblis ularni ozdirishdan iborat gumonini haqiqatan ishga oshirdi. Chunki bir turkum mu'minlardan boshqa ularning hammasi iblisga ergashdi. Iblisning ular, ya'ni ergashuvchilar ustidan vasvasa qilish bilan hukmronlik qilishi faqat bizning oxiratga iymon etuvchilar bilan uningga shak keltiruvchilarni bilishimiz uchundir. Parvardigoring hamma narsani kuzatuvchidir. Sura Saba 20-21 oyat. Şuna şeytanның insonni har tarafidan qo'rshab iskanjaga ilaverishidan panoh tilash to'g'riliq hadis keldi. Imom Ahmad Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom tövendagi duoni atigan va kechlarda o'qishni tashlab qo'ymaydi. Ey Allah, dünya oxiratda xotirjamlik tilayman. Ey Allah, dinim, dunyoliqim, bola chaqam, mollarimda kechirimchan bo'lishini tilayman. Ey Allah, ayibimni yopqin, ko'nglimni xotirjamsizlikdan saqlag'in. Ey Allah, meni oldi tarafimdan, keyni tarafimdan, o'ng yinimdan, so'l yinimdan va usti tarafimdan saqlag'in. Ey Allah, sening kattaligingning hurmati bilan meni yer yutib ketishdan panoh tilayman. Bu hadisni Abu Davud, Nasai, Ibn Majah, Ibn Habban va Hakim qatorliqlar rivoyat qilgan.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah aytdi: Cennetden eyiplengen ve rahmetimden mahrum kılıngan halda çık. Onlardan işidin sana ergeçkenlerini koşup hemmanlar bilen çokum cehennemni toldurman. Sure A'raf 18. ayet doğrusida. Allah Taala laneti şeytanni üstünki alemden qovlab chiqarganligi, cennetden eyiplengen ve rahmetimden mahrum kılıngan halda çık degan ayeti bilen yana bir qitim ta'kidladi. Bu ayetning ma'nosi haqida Savri ibn Abbas radhiyallohu anhumaning sen jannatdan chiq, g'azabga duchor bo'lgan holatda chiq deganlikni rivoyat qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning sen jannatdan xorlangan va g'azabga uchragan holda chiqqan deganligini rivoyat qiladi. Sudi bu oyatning ma'nosi sen jannatdan g'azabga uchragan va rahmatimdan mahrum qilingan holda chiqqan degan bo'ladi dedi. Qatada bu oyatning ma'nosi sen jannatdan la'natimga va g'azabga uchragan holatda chiq deganlik bo'ladi deydi. Mujahid bu oyatning ma'nosi sen jannatdan qovlangan va rahmatimdan yiroq qilingan holda chiq deganlik bo'ladi dedi. Rabi ibn Anas bu oyatning ma'nosi sen jannatdan qovlangan va xorlangan holda chiq deganlik bo'ladi deydi. Ularning ishidan sana ergeçkenlerini qo'shib hammanglar bilan cho'qim jahannamni to'ldiraman. Bu oyatning ma'nosi tövendiki Allah iblisga aytdi: Barg'in, sana mühlet berdim. Ulardan ya'ni Adem ballarından kimki sana ergişidiken cehennem sana ve ularga berilgen to'liq jazodir. Ularning ishidan qo'zg'ata oladiganligi adamni ovozing bilan, ya'ni gunohga chaqirishing bilan qo'zg'atqin. Otliq va piyoda qo'shuning bilan ularga hujum qilgin. Ularning mollariga va bollariga sherik bo'lgin. Ularga yolg'on va'dalarni bergan shaytonning ularga bergan va'dasi faqat aldamchilikdir. Şübhisizki mening ixlosmand bandalarim ustidan sen hukmronlik qila olmaysan. Parvardigoring haqiqatan homiy bo'lishga yetarlikdir. Sure Isra 63. ayetdan 65. ayetgacha. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Adem, sen ayoling bilan ikkinglar billa jannatda turinglar. Jannatning mevalaridan xohlaganinglarcha yanglar. Bu daraxtga yaqinlashmanglar. Uninga yaqinlashsanglar zolimlardan bo'lib qolasizlar. Lekin shayton ularning yipiqliq avratlarini echitish uchun ularga vasvas qildi. Shayton aytdi: Parvardigoringlarning sizlarga bu daraxtning mevasini yeyishni man'iy qilganligi faqat sizlarning farishta bo'lib ketmasliginglar yoki jannatda mangu turib qolmasliginglar uchundir. Shuningdek, ularga men cho'qim sizlarga sodiqman deb qasam ichib berdi. Sura A'raf 19-20-21 oyat to'g'risida. Shaytonning Adem va Havvoga hiyla-mikr ishlatib cheklangan daraxtning mevasini yegizganligi to'g'risida. Allah Taala Adem va ayoli Havvoga jannatdagi ma'lum bir daraxtning mevasidan boshqa barliq mevalarni yeyishga ruxsat qildi. Shu vaqtda shayton bu ikkisiga berilgan ne'matga hasad qildi va ularga berilgan ne'mat va chiroyli kiyimlaridan ularni ayiritish uchun Adem va Havvoga mazkur cheklangan daraxtning mevasini yegizishga turli chora va hiyla-mikrlarni qo'llandi. Shayton ularga yolg'onda mundoq dedi: Parvardigoringlarning sizlarga bu daraxtning mevasini yeyishni man'iy qilganligi faqat sizlarning farishta bo'lib ketmasliginglar yoki jannatda mangu turib qolmasliginglar uchundir. Ya'ni Alloh taolaning sizlar ikkinglarni bu daraxtning mevasini cheklashining sababi sizlarning farishta bo'lib ketmasliginglar yoki jannatda mangu turib qolmasliginglar uchundir. Agar sizlar bu daraxtning mevasini yeysanglar, farishtaga aylanansizlar yoki jannatda mangu qolasizlar. Bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Shayton uningga vasvas qilib: "Ey Adem, sana men yegan odam o'lmaydigan daraxtni va zavol topmas podshohlikni ko'rsatib qo'yaymi?" dedi. Sura Taha 120-oyat. Shuningdek ularga men cho'qim sizlarga sodiqman deb qasam ichib berdi. Ya'ni men sizlarga nasihat qilyapman. Men sizlardan ilgari mush yerda edim. Men bu yerni obdan bilaman. Men deganda qilinglar. Demak shayton Allohning nomi bilan qasam ichib berish orqali u ikkisini oldi. Mu'min ba'zida Allohning nomidan tilga ilinganlik bilan oldinib qoladi. Qatada bu oyatning ma'nosi iblis Allohning nomi bilan qasam qilib, men sizlardan ilgari yaratilgan, bu yerning ahvolini sizlardan yaxshi bilaman. Menga ergishinglar, men sizlarni foydali yo'lga boshlab qo'yman deganlik bo'ladi dedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Aldamchilik usullari orqali ularni yuqori martabadan tuvan martabaga tushirdi. Daraxtning mevasini yegandan keyinla ularning avratlari ichilib qoldi. Ular jannatdagi daraxtlarning yaproqlari bilan avratlarini yepishga kirishdi. Ularning Parvardigori ularga koyib, "Men sizlarga bu daraxtning, ya'ni mevasini yeyishni man'iy qilmaganmidim? Shubhisizki, shayton sizlarga haqiqatan oshkora dushmandir, demaganmidim?" deb nido qildi. Ular, "Parvardigorimiz, biz o'zimizga o'zimiz zulm qildik. Agar sen bizga mag'firat qilmasang, bizga rahim qilmasang, biz cho'qim ziyon tortquchilardan bo'lamiz" dedi. Sura A'rof 22-23 to'g'risida. Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhuning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Odam alayhissalom xo'rim daraxiga o'xshash egiz, soch soqollari intayin quyuq odam edi. U shaytonga aldanib cheklangan daraxtning mevasini yegandan keyin avrat a'zolar ichilib qoldi. Shuning bilan u jannatning ichida u yon bu yoqqa yugurishga boshladi. Jannatdagi ma'lum bir daraxt Odam alayhissalomning chechini ilib oldi. Odam alayhissalom chechini qo'yib etgan dedi. Daraxt qo'yib etmayman dedi. Shu asnoda Alloh taolo "Ey Odam, mendan qochyotamsan" deb nido qildi. Odam alayhissalom "Yo'q, ey Parvardigorim, men sendan hayo qilyapman" dedi. Bu hadisni Ibn Jarir va Ibn Mardaviya bir qancha xil uslub bilan rivoyat qilgan. Ular jannatdagi daraxtning yaproqlari bilan avratlarini yepishga kirishdi. Bu oyatning ma'nosi to'g'risida Ibn Abbos radhiyallohu anhu oyatdagi daraxtning yaproqlaridan enjur daraxining yaprog'i ko'zda tutiladi dedi. Mujohid bu oyatning ma'nosi ular jannatdagi daraxtlarning kiyim shaklidagi yaproqlari bilan avratlarini yepishga kirishdi deganlik bo'ladi deydi. Vahba ibn Munabbah Alloh taolaning daraxtning mevasini yegandan keyinla ularning avratlari ichilib qoldi degan oyatni to'g'risida mundoq dedi. Aslida Odam bilan Havvoning kiyimi nurdan bo'lib, ular bir-birining avratlarini ko'rolmaydi. Ular cheklangan daraxtning mevasini yeganlik uchun avratlar ichilib qoldi. Abdurazzoq Qatadaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Odam alayhissalom Alloh taologa "Ey Rabbim, men tavba qilib va mag'firat tilasam qabul qilarsanmi?" degan. Alloh taolo "Agar shunday qilsang, sen jannatga kirasan" deb javob bergan. Iblis Alloh taolaning gunohining kechirilishini so'ramay, faqat qiyomat kunigacha muhlat berilishini so'ragan. Shuning bilan Alloh taolo har ikkisiga so'rag'ini berdi. Sakhaq ibn Muzahim mundoq deydi: Oyatdagi Parvardigorimiz, biz o'zimizga o'zimiz zulm qildik. Agar sen bizga mag'firat qilmasang, bizga rahim qilmasang, biz cho'qim ziyon tortquchilardan bo'lamiz degan duo bo'lsa, Odam alayhissalom gunohining kechirilishi uchun Parvardigordan ta'lim olgan bir qancha so'zdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah aytdi: "Sizlar bir-biringlarga, ya'ni shayton insonga, inson shaytonga dushman bo'lgan holda tushinglar. Ajlanglar bitganga qadar yer yuzida tursizlar va undan foydalansizlar." Allah aytdi: "Yer yuzida yashaysizlar, yer yuzida o'lisizlar. Qiyomat kuni yana yer ostidan chiqarilasizlar." Sura A'rof 24-25 to'g'risida. Odam, Havvo, iblis va yilonning zaminga tushirilish to'g'risida. Ba'zilar bu tushirilganlar Odam, Havvo, iblis va yilondir deydi. Yana ba'zilar ularning ichida yilon yo'qdi deydi. Asli adovat Odam bilan iblisning oraliqida edi. Shuning uchun Alloh taolo Taho surasida mundoq deydi: "Sizlar hammanglar jannatdan ba'zinglarga dushman bo'lgan holda tushinglar." Sura Taho 123-oyatning bir qismi. Bu yerdagi tushinglar degan so'z garchi Odam bilan shaytonga qartilgandek bo'lsa-mu, lekin Havvo onamiz Odam alayhissalomga yilon shaytonga taalluq bo'lg'achqa, u ikkisi tilga ilinmagan. Tafsirshunos olimlar garchi Odam alayhissalom iblis va yilonning tushirilgan yerini bayon qilgan bo'lsa-mu, amaliyotda bu yahudiylarning to'qigan hikoyasidir xolos. Haqiqatni Alloh bilguchidir. Agar ularning zaminga tushirilgan o'rinlarini tilga ilish foydali bo'lsa, Alloh uni Qur'onda bayon qilgan bo'ladi. Yoki buni payg'ambar alayhissalom bayon qilgan bo'ladi deydi. Ajlanglar bitganga qadar yer yuzida tursizlar va undan foydalansizlar. Ya'ni sizlarning zaminda ma'lum muddatgacha turishinglar taqdirda belgilandi. Lavhul mahfuzda yozildi. Allah aytdi: "Yer yuzida yashaysizlar, yer yuzida o'lisizlar. Qiyomat kuni yana yer ostidan chiqarilasizlar." Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Sizlarni zamindan xalq etdik.
O'lguninglardan keyin sizlarni yana zaminga qaytaramiz. To'piqqa aylanasizlar. Sizlarni hisob olish uchun yana bir qatam zamindan chiqaramiz. Sura Taha 55-oyat. Ya'ni Alloh taolo zaminni dunyo hayotining oxirlashish muddatigacha odam bolalari uchun turalg'i joy qilib berdi. Odam bolalari mushu zaminda yashaydi. O'lgandan keyin zaminga ko'miladi. Ilgari va keyingi zamonda yashagan barliq insonlarni to'plab ularning qilgan amallaridan hisob oladigan qiyomat kunida insonlarning hammasi mushu zaminga chiqariladi. Qilmishiga asosan jazo yoki mukofot beriladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey odam bolalari, sizlarga biz haqiqatan avratinglarni yopadigan libosni va zinnatlanadigan libosni tushirdik. Taqvodorlik libosi eng yaxshidir. Ani shular, ya'ni inson bolalariga satri avrat uchun libos yaratmoq, ularning ibrat ilish uchun Allohning bandalariga bo'lgan fazli marhamatini ko'rsatadigan alomatlardandir. Sura A'rof 26-oyat to'g'risida. Kiyim va zinnatlanadigan buyumlarning tushirilganligi to'g'risida. Allah Taala bandalariga avratlarini yopadigan kiyimlar va zinnatlanish uchun kiyadigan kiyimlarni ne'mat qilib berdi. Taqvodorlik libosi eng yaxshi degan oyatning ma'nosi to'g'risida Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam mundaq deydi. Allohdan qo'rqib avratlarini yopish uchun kiygan kiyim taqvodorlik libosi hisoblanadi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey odam bolalari, shayton sizlarning ota-onalarini ozdirib, jannatdan chiqarib etgandek, sizlarni ham ozdirmasin. Shayton ularning avratlarini o'zlariga ko'rsatish uchun kiyimlarini solg'izib etgan edi. Ya'ni ularning yalang'och bo'lib qolishiga shayton sababchi bo'lgan edi. Shayton va uning qo'l ostidagilar sizlarni ko'ralaydi. Sizlar ularni ko'rolmaysizlar. Shubhisizki biz shaytonlarni iymon etmaydiganlarning do'sti qildik. Sura A'rof 27-oyat to'g'risida. Shaytonning fitnasidan ogohlantirilganligi to'g'risida. Alloh taolo odam bolalariga shaytonning Adam alayhissalomga adovat tutib, uni nozu ne'matga to'lgan jannatdan jafo mushaqqatga to'lgan dunyoga tushirayotganligini va uning avratining ichilib qilishiga sababchi bo'lganligini eslatib turib, odam bolalarini shayton va uning qo'shinlarining ozdirib ketishidan ogohlantirdi. Shaytonning Adam alayhissalomga tutgan bu adovati Alloh taolaning Adam alayhissalomga ato qilgan ne'matlariga hasad qilganligidan kelib chiqqan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Meni qo'yib iblisni va uning avlodini do'st qilib olamsizlar, holbuki ular sizlarga dushmandir. Iblis zolimlar uchun nima degan yomon badal. Ya'ni Allohga ibodat qilishning o'rniga shaytonga cho'qinish nima degan yomon." Sura Kaf 50-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni mushriklar biror yomon ishni qilgan chog'larida ota-bovularimizning mushunda qilganligini ko'rgan edik. Alloh bizni shunda qilishga buyurgan deydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh bandalarini haqiqatan yomon ishga buyurmaydi. O'zlaringlar bilmaydigan narsalarni Alloh nomidan yolg'on aytamsizlar. Ey Muhammad, aytqinki, Parvardigori meni adil bo'lishga buyurdi. Har bir sajda qilganda butunlay Alloh yuzlaninglar. Allohga ixlos bilan ibodat qilinglar. Sizlar Alloh dastlabda paydo qilgan holatinglarda asliga qaytsizlar. Alloh sizlardan bir guruhni hidoyat qildi, yana bir guruhga gumrohlik tegishlik bo'ldi. Shubhisizki, ular Allohni qo'yib, shaytonlarni do'st tutgan turqliq o'zlarini to'g'ri yo'lda deb gumon qiladi. Sura A'rof 28, 29, 30-oyat to'g'risida. Kafirlarning yomon qilmishlarini qilib, uni Alloh taologa döngab qo'ydiganligi to'g'risida. Mujohid mundaq deydi: Mushriklar Ka'bani anidan tug'ilgan holatimizda tavob qilamiz deb kiyimsiz tavob qiladi. Mushrik ayollarimiz bugun bizning avratlarimizning ba'zi joylari yoki hammasi ichilib qoladi, lekin biz buni halol sanamaymiz degach, avrat joylarini bir parcha latidek narsa bilan to'sib qo'yiblar, Ka'bani kiyimsiz tavob qilaveradi. Quraysh qabilasidan boshqa qabildagi arablar biz kiyib yurib gunoh ishlarni qilgan kiyimlarimiz bilan Ka'bani tavob qilmaymiz deb o'zlari kiyib yurgan kiyimlar bilan tavob qilmaydi. Agar Quraysh qabilasiga arablardan birarsa ularga kiyim bersa, u kiyimni kiyib shu kiyim bilan tavob qiladi. Yoki o'zlarida texnik kiyimga yangi kiyim bo'lsa, shu kiyimni kiyib tavob qiladi. Tavob qilib bo'lgandan keyin tavob qilg'ichi u yangi kiyimni silib tashlab etsa, u kiyimga hech kim igdorchilik qila olmaydi.
Agar ulardan birasi kiydigan kiyim topolmasa yoki Quraysh qabilasidagilar u kishiga kiyim bermay qolsa, u kabini kiyimsizla tavib qilaveradi. Ayollar bugun bizning avrat joylarimizni ba'zisi yoki hammasi ichilib qoladi. Biz buni halol deb qaramaymiz degach, avrat joylarini bir parcha lati bilan to'sab qo'yibla kabini kiyimsiz tavib qilaveradi. Ko'pincha ayollar kechisi tavib qiladi. Ular bu ishlarning ba'zisini o'zlari paydo qilib olgan edi. Ba'zisini ota-bobularidan qabul qilib, Alloh taolo bunda qilishni ota-bobularimizga va bizga shundoq buyurgan deb qaraydi. Alloh taolo ularning bu qarashlariga radiya berib mundaq deydi. Ular, ya'ni mushriklar biror yomon ishni qilgan chog'larida ota-bobolarimizning mushunda qilganligini ko'rgan edik. Alloh bizni shunda qilishga buyurgan deydi. Alloh taolaning yomon ishga buyurmay, balki adil va ixlosmand bo'lishga buyurganligi to'g'risida. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh bandalarini haqiqatan yomon ishga buyurmaydi. Ya'ni deginki, Alloh taolo sizlar qilayotgan bu yomon ishlarni buyurgan emas. Alloh hargizmi bundoq ishga buyurmaydi. O'zlaringlar bilmaydigan narsalarni Alloh nomidan yolg'on aytamsizlar. Ya'ni to'g'ri xatolikni o'zinglar bilmagan so'zlarni Alloh taolo dedi deb Alloh taologa dengab qo'yamsizlar. Ey Muhammad, aytqinki, Parvardigorim meni adil bo'lishga buyurdi. Har bir sajda qilganda butunlay Alloh yuzlanglar. Alloh ixlos bilan ibodat qilinglar. Ya'ni Alloh sizlarning ibodatni ravurus ado qilishga va ixlos bilan qilishinglarga buyurdi. Ibodatni ravurus qilish bo'lsa, Alloh taolo mo'jizalar bilan avatgan payg'ambarlarning ko'rsatgan yo'li bo'yicha ibodat qilishni ko'rsatdi. Ixlos bilan qilish bo'lsa, ibodatni payg'ambarlar ko'rsatgandek butun vujudi bilan berilib turib qilishni ko'rsatdi. Alloh taolo bu ikki ishga buyurishidagi sabab, ibodatda bu ikki ish tepilmasa, qilingan amal ibodat Alloh taoloning dargohida qabul qilinmaydi. Alloh taoloning yaratishi va qayta tirildirilganligi to'g'risida. Sizlar Alloh dastlabda paydo qilgan holatinglarda eslab qaytisizlar. Ya'ni olimlar Alloh taoloning bu oyatining ma'nosi haqida ixtiloflashib qoldi. Ibn Abu Nujayh Mujahidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh sizlarni o'lgandan keyin tirildirdi deganlikdir deydi. Hasan Basri bu oyatning ma'nosi Alloh sizlarga dunyoda hayotlik ato qilganidek oxiratda tirildirdi deganlikdir. Qatada bu oyatning ma'nosi sizlarni Alloh taolo yo'qdan bor qildi, undan sizlar o'ldinglar. Alloh sizlarni qayta tirildirdi deganlikdir deydi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam bu oyatning ma'nosi Alloh sizlarni qandoq yaratgan bo'lsa, oxiratda shundoq tirildirdi deganlikdir deydi. Bu oyatning ma'nosining shundoq bo'lganligini Ibn Jarirmo qo'llagan va uni Ibn Abbosdan rivoyat qilgan va tuvandagi hadis bilan dalillagan. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom bizga vaz nasihat qilib, ey xaloyiqlar, sizlar Alloh taoloning maxluqotlarini dastlabda qandoq yaratgan bo'lsak, shu holatida esliga qaytaramiz. Sura Anbiya 104-oyatning bir qismi degan oyatida bayon qilingandek, Alloh taoloning dargohiga yalon oyoq, kiyimsiz va xatni qilinmagan holatinglarda to'plansizlar dedi. Sizlar Alloh dastlabda paydo qilgan holatinglarda esliga qaytisizlar. Alloh sizlarni bir guruhni hidoyat qildi, ya'ni bir guruhga gumrohlik tegishlik bo'ldi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qildi. Adam avlodini mu'min va kofirdan iborat ikki xil qilib yaratgan Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Alloh sizlarni xalq etdi. Aranglarda mu'minlarmi bor, kofirlarmi bor? Sura Tag'obun 2-oyatning bir qismi. Ibn Abbosning bu so'zi tuvandagi hadisni kuchlantirdi. Imom Buxoriy ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Hech qanday sheriki yo'q bir Allohning nomi bilan qasam qilamanki, bir odam jannatga kirishga loyiq kishilarning amalini qilib o'tadi. U kishi jannatga kirishga, ya'ni o'lishga bir g'olat yoki bir gaz qolganda taqdirda yezilib ketgani bo'yicha do'zaxga kirishga loyiq kishining amalini qilib do'zaxga kiradi. Bir kishi do'zaxga kirishga loyiq kishining amalini qilib do'zaxga kirishga bir gaz yoki bir g'olat qilganda jannatga kirishga loyiq kishining amalini qilib jannatga kirdi. Agar oyatning ma'nosi mushu hadisda bayon qilingandek deb qarasak, bu oyat bilan Alloh taolaning
Batıl dinlardanmı burilib islom diniga yuzlangan, Allohning diniga ergashganki, Alloh insonlarni shu din bilan yaratgan. Sura Rum 30-oyatning bir qismi. Degan oyatda va Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan Payg'ambar alayhissalomning har qanday bola dinni qabul qilish tabiati bilan tug'ilgan bo'ladi. U bolaning ota-onasi u bolani yahudiy qiladi yoki xristian qiladi yoki atashparast qiladi degan hadisni Imom Muslim Iyaz ibn Himar radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom hadis quddisida Alloh taolo haqiqatan men bandalarimni musulmon qilib yaratdim. Ondan shayton kelib ularni o'z dillaridan ozdirib etdi deydi. Degan hadisni o'zaro tuvandikidek bog'lab tushunishga bo'ladi. Alloh taolo bandalarini yaratganda ularning mu'min bo'lishini asos qilib, kafir bo'lishini ixtiyoriga qo'yib yaratdi. Alloh taolo bandalarining o'zining Parvardigor ekanligiga tunishqa ahd ilib olganidek va bu xil tunishni ularning tabiatlarida singdirganidek butun maxluqotlarini o'zini taniydigan va birdab biladigan, Alloh taoladan boshqa hech qanday iloh yo'q deb qaraydigan qilib yaratgan bo'lsa-mu, biroq u bandalari ichida mu'min va kofirning bo'lganligini putib etdi. Bandalarning taqdirini mushundoq putib etganligi to'g'risida Alloh taolo mundaq deydi: Allah sizlarni xalq etdi. Aranglarda mu'minlarim bor, kofirlarmi bor. Sura Tag'obun 2-oyatning bir qismi. Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Har bir inson o'z ixtiyori bilan harakat ilib bordi. U ya o'zini Alloh uchun setib, o'zini Alloh taolaning azobidan qutuldirdi, yoki shaytonning yo'liga setib, o'zini halok qildi. Alloh taolo kimga bir taqdirni putayotgan bo'lsa, shu kishining amaliyati putilgan taqdiri bo'yicha bo'ladi. Chunki Alloh taolo mush ishlarni o'rinlashtirgan zotdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Maxluqotga foydali ishlarni taqdir qildi. Ularga foydalanish yo'llarini ko'rsatdi. Sura A'lo 3-oyat. Hamma narsaga o'ziga munosib shakl ato qildi. Ondan ularga yashash yo'llarini, foydalanadigan narsalarini ko'rsatdi. Sura Taha 50-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda mundaq keldi: Sizlarning ichinglardan birisi jannat kirishga pututilgan bo'lsa, u kishiga jannat kirishga loyiq bo'luvchilarning amal ibodatlari osonlashtirib beriladi. Sizlarning ichinglardan birisi do'zax kirishga pututilgan bo'lsa, u kishiga do'zax kirishga loyiq bo'luvchilarning amal ibodatlari osonlashtirib beriladi. Allah sizlardan bir guruhni hidoyat qildi, yana bir guruhga gumrohlik tegishli bo'ldi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Shubhisizki ular Allohni qo'yib, shaytonlarni do'st tutgan, turuqliq o'zlarini to'g'ri yo'lda deb gumon qildi. Bu oyat haqida Ibn Jarir mundaq deydi: Bu oyat Alloh taolaning bir kishining bilmay qilib qolgan gunoh ishlari yoki xato aqidalari uchun u kishini jazolamaydi. Balki u kishi shu ishlarning to'g'ri xatoligini bilib bo'lgandan keyin Alloh taolaga bo'yin tovliq qilish uchun shu gunoh ishlarni qilgan bo'lsa, undan Alloh taolo u kishini azoblaydi. Teguvchilarning safsatasiga berilgan qattiq radiyadir. Mubodo ishning haqiqati yuqoridagidek safsatida deyilgandek bo'lsa, Alloh taolo o'zlarini to'g'ri yo'lda deb o'ylab turib ezib ketgan guruh bilan to'g'ri yo'ldagi guruhning oralig'ini ayirmagan bo'ladi. Lekin Alloh taolo ularni birini to'g'ri yo'lda va jannatga loyiq bo'lgan guruh, yana birini ozg'inlik yo'lda do'zaxga loyiq bo'lgan guruh deb ayirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey odam bolalari, har namoz vaqtida yoki tavob vaqtida avratinglarni satri qilib turadigan kiyiminglarni kiyinglar. Yanglar, ishchanglar isrof qilmanglar. Alloh isrof qiluvchilarni haqiqatan yoqtirmaydi. Sura A'rof 31-oyat to'g'risida. Masjidga chiroyli kiyinib berishga buyurganlik to'g'risida. Bu oyat Ka'bani kiyimsiz tavob qilgan mushriklarga berilgan radiyadir. Ularning bu xil qilmishlari haqida Imom Muslim, Nasa'iy va Ibn Jarir ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklarning er ayollari Ka'bani kiyimsiz tavob qiladi.
Erlari kunduzi tavob qilsa, ayollari kechida tavob qiladi. Ayollar kiyimsiz tavob qilganda avrat joylarini biror parcha lati bilan to'sib qo'yibla, bugun avrat joylarimizning ba'zisi yoki hammasi ochilib qoladi. Lekin buni halol deb qaramaymiz degach tavob qilishni boshlaydi. Her namoz vaqtida yoki tavob vaqtida avratinglarni satri qilib turadigan kiyimlarni kiyinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kishilar Ka'bani kiyimsiz tavob qiladi. Ondan Alloh taolo ularni masjidga ibodat uchun kirganda kiyimlarini kiyib kelishni buyurdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid, Ato, Ibrohim Naxai, Said ibn Jubayr, Qatada, Sudi, Zakhok va Zuhri qatorliqlarmi Ibn Abbosga o'xshash dedi. Ko'p sondagi salaf olimlari bu oyat Ka'bani kiyimsiz tavob qilgan mushriklar haqida tushgan deydi. Mushu oyat va mushu oyatning mazmunida kelgan hadislarga asoslanganda har namoz uchun bo'libmi, juma va hayit namozi uchun masjidga kelganda chiroyli pokiza kiyimlarni kiyish, xushbo'y narsalarni ishiltish va misvak ishiltish sunnatdir. Bu yerda deyilgan xushbo'y narsalarni ishlatib masjidga berish faqat erlarga qartilgandir. Ayollar uchun xushbo'y narsalarni ishlatib sirtqa chiqish cheklangandir. Lekin uy ichida yoki yot erkaklardan xoli joyda ishlatishga bo'ladi. Oq kiyimlarning ichidagi eng yaxshi kiyim oq rangli kiyimdir. Bu vaqtda Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar oq rangli kiyimlarni kiyinglar, chunki u kiyimlarning ichidagi eng yaxshi kiyimdir. Oq rangli kiyim issiq qaytirish, kiyguvchining ruhliq tetik va pokiz ko'rsatishdek aloyidliklari bo'lg'achqa oq rangli kiyim kiyishga tavsiya qilgan. Lekin havo klimati sovuq bo'lgan va boshqa rangli kiyimlarni kiyish zarur bo'lgan muhitda qanday rangli kiyim kiysa bo'ladi. O'liklarning oq rangli kepen bilan kepenlanglar. Ko'zinglarga surum tortinglar. Surumlarning ichidagi eng yaxshi surma ismit degan tabiiy surmadir. Chunki u surma ko'zni ro'shanlashtirib, kirpikni o'stiradi. Yemak, ichmak va kiyim-kechak kiyishda isrofxo'rlikdan to'sqanlik to'g'risida. Yanglar, ichanglar. Imom Buxoriy ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Isrofxo'rlik va mutakabbirlik qilmasanglarla, nima yeginglar kelsa uni yegin. Nimani kiygin kelsa uni kiygin. Ibn Jarir ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Agar yepish isrofxo'rlik yoki takabburlik qilish uchunla bo'lmasa, Alloh taolo uningga ruxsat qildi. Agar yepish va kiyim kiyish isrofxo'rlik yoki takabburlik qilish yuzidan bo'lmasa, bu Alloh taoloning ruxsat qilib belgilab bergan belgilamasining sirtiga chiqib ketganlik bo'ladi. Imom Ahmad Maqtad ibn Ma'di Kariba radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning odamning qo'rqidek oson to'shqizg'ili bo'lmaydigan yomon tulum yo'qdir. Mağdurongni saqlab qolgudek yesang bo'ladi. Agar sen bir narsa yemoqchi bo'lsang, oshqozoningning 3dan 1ga tomoq ye, 3dan 1ga suv ich va qolgan 3dan 1ni nafaslanish uchun qoldirib qo'ygan deganligini anglagan edim. Yanglar, ichanglar, isrof qilmanglar. Allah isrof qiluvchilarni haqiqatan yoqtirmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ato Xurasani Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Yanglar, ichanglar, isrof qilmanglar. Haqiqatan Alloh taolo yepichda isrof qiluvchilarni yoqtirmaydi. Allah isrof qiluvchilarni haqiqatan yoqtirmaydi. Ya'ni Alloh taolo halol haromda belgilab bergan belgilamalardan halqib ketguchilarni va haddidan eshib halolni harom va haromni halol sanaganlarni haqiqatan yoqtirmaydi. Aksicha Alloh taolo halol qilib berganni halol, harom qilganni harom deb bilguchilarni yaxshi ko'rdi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, Allah bandalari uchun yaratgan liboslarni, shirin pokiz rizqlarni kim harom qildi? Aytqinki, ular bu dunyoda mu'minlar uchun yaratilgan. Gerçi ularga kuffarlar sherik bo'lsa-mo, oxiratda bo'lsa mu'minlarga xosdir. Allohning bir va sheriki yo'q ekanligini bildigan qavm uchun oyatlarni mushundoq tafsiliy bayon qilamiz. Sura A'rof 32-oyat to'g'risida.
Allah Taala cheklanmasimi, ba'zi yemek-ichmak yoki kiyim-kechaklarni o'z xohishlari bo'yicha o'zlariga harom qilib olgan kishilarga Allah Taala raddiya berib mundaq deydi: Ey Muhammad, o'zlarining buzuq qarashlari va xohishlariga asoslanib, Alloh taolaning noz-ne'matlarini harom deb qaragan mushriklarga aytqinki, Alloh bandalar uchun yaratgan liboslarni, shirin pok rizqlarni kim harom qildi? Ya'ni dunyoda garchi kofirlar shu noz-ne'matlar va kiyim-kechaklarni yaxshi ko'rganlikdan u narsalarda mu'minlarga sherik bo'lib olsa-mu, aslida u narsalar mu'minlar uchunla yaratilgandir. Şoň qiyomat kuni bu narsalar faqat mu'minlarga beriladi. Kafirlar bo'lsa u narsalarda mu'minlarga hargiz sherik bo'la olmaydi. Chunki kafirlar noz-ne'matlarning joyi bo'lgan jannatdan mahrum qilingandir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Parvardigoring oshkora va yoshirin yomon ishlarning hammasini, gunohlarni, kishilarga nahaq chiqilishni, Allohning sheriki bo'lishqa, Alloh hech qanday dalil tushirmagan narsalarni Allohga sherik keltirishni, o'zinglar bilmaydigan narsalarni Alloh nomidan qalayonqon so'zlashni harom qildi. Sura A'rof 33-oyat to'g'risida. Yomon ishlar Alloh taologa sherik keltirish, nahaqchilik qilish va Alloh taologa bo'xton chaplash qatorliqlarning harom ekanligi to'g'risida. İmam Ahmed Abdullah'dan Peygamber aleyhisselam'dan mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah Taala kundashligi nihoyat kuchli zotdir. Şoňa oshkora yoshirin yomon ishlarning hammasini harom qildi. Maqtanishni Allah Taoladan bekrak yaxshi ko'radigan zot yo'qdir. Oshkora yoshirin yomon ishlarning bayoni to'g'risida biz Sura An'amda to'xtalib o'tgan edik. Gunohlarni kishilarga nahaq chiqilishni, ya'ni o'ziga munosabatlik bo'lgan yomon ishlarni va boshqalarga nahaqchilik qilish orqali qilgan yomon ishlarni harom qildi. Allohning sheriki bo'lishqa, Alloh hech qanday dalil tushirmagan narsalarni Allohga sherik keltirishni, o'zinglar bilmaydigan narsalarni Alloh nomidan qalayonqon so'zlashni harom qildi. Ya'ni Alloh Taologa sherik keltirishni, Alloh taoloning bolasi bor deganga o'xshash hech qanday asosi bo'lmagan qalayonqon so'z bilan Alloh taologa bo'xton chaplashinglarni Alloh taolo harom qildi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: Sizlar butlardan iborat nejisdan saqlaninglar. Sura Haj 30-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarlarini inkor qilgan har bir ummatning halok bo'ladigan muayyan vaqti bo'ladi. Halok bo'ladigan vaqti yetganda ular birdammi ilgari keyin bo'lmaydi. Ya'ni darhol halok bo'ladi. Ey odam bolalari, ichinglardan mening oyatlarimni sizlarga bayon qilib beradigan payg'ambarlarim kelganda taqvodorlik qilgan va amalini tuzatganlarga kelgusidan g'am qilish, ketganga qayg'urish yo'qdir. Bizning oyatlarimizni inkor qilganlar, uningga iymon etishga gardankashlik qilganlar dozoq ahlidir. Ular hamisha dozoqda qolg'usidir. Sura A'rof 34, 35, 36-oyatlar to'g'risida. Allah Taala bu oyatlarda o'zlariga Allah Taala tarafidan kelgan payg'ambarni inkor qilgan har bir davr va har bir zamondagi kishilarning halok bo'lgan muayyan bir vaqti bo'lganligini, agar shu vaqt yetib kelsa halok qilinishning birdammi kechiktirilmaydiganligini, bandalariga o'zining oyatlarini o'qib berib, ularga Allah Taolaning rahmati bilan xush xabar beradigan, azobidan ogohlantiradigan payg'ambarlarni avatadiganligini, kimki o'sha payg'ambarlarga ergashib yomon ishlarni tashlab yaxshi ishlarni qilsa, uningga kelgusidan g'am, qayg'u va andish qilishning bo'lmaydiganligini, kimning o'sha payg'ambarlarga ergashmay, Alloh taolaning oyatiga ishonmay va oyatda ko'rsatib berilgani bo'yicha amal qilmasa, u kishining dozoqda mangu qoldiganligini bayon qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga yolg'on choplagan yoki uning oyatlarini inkor qilganlardanmi zolim kishi bormi? Ular Lavhul Mahfuzda yozilgan rizqdan va ajaldan o'z nasibasini ko'rdi. Hatto bizning farishtalarimiz ularning jonlarini olish uchun kelgandimi, ularga Allohni qo'yib ibodat qilgan ma'budlaringlar qayerda deydi. Ular bizdan g'oyib bo'lib ketdi deydi. Ular kafir bo'lganliklariga o'zlarining ziniga guvohlik berdi. Ya'ni kafir bo'lganliklariga iqror qildi. Sura A'rof 37-oyat to'g'risida.
Allah Taalaga bo'xton choplagan mushriklarning o'z nasibalariga erishadiganligi va ularning ibodat qilgan butlarining o'lim kelganda ulardan ado-judo bo'lganligi to'g'risida. Allah'a yolg'on choplagan yoki uning oyatlarini inkor qilganlardanmi zolim kishi bormi? Ya'ni Alloh Taolaga yolg'onni choplagan yoki uning oyatlarini inkor qilgan kishidan zolim kishi yo'qdir. Ular Lavhul Mahfuzda yozilgan rizqdan va ajaldan o'z nasibasini ko'rdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ka'b zolimlar Lavhul Mahfuzda yozilgan ish harakatlarini, rizqlarini va umrlarini ko'rdi dedi. Rabi ibn Anas va Abdurrahman ibn Zaydmi shuning o'xshash dedi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, aytqinki, Allohga yolg'onni choplaydiganlar haqiqatan do'zax azobidan qutulolmaydi. Ular bu dunyodan ozgina vaqtla bahramand bo'ladi. Ondan ular hisob berish uchun bizning dargohimizga qaytadi. Ondan kofir bo'lganliklari sababidan ularga qattiq azobni tetitamiz." Sura Yunus 69-70 oyatlar. Kimki kafir bo'ldi ekan, uning kufri seni qayg'uga solmasin. Ular bizning dargohimizga qaytadi. Ularga dunyodagi qilmishlarini aytib beramiz. Alloh haqiqatan ularning dillaridagini bilib turuvchidir. Ularni dunyodan ozgina muddat bahramand qilamiz. Sura Luqman 23-24 oyatlar. Hatto bizning farishtalarimiz ularning jonlarini olish uchun kelgandimi, ularga Allohni qo'yib ibodat qilgan ma'budlaringlar qayerda deydi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda farishtalarning mushriklarning jonlarini ilib do'zax tarafga qarab manganda ularga sizlarning dunyoga chiqqanlarda Allohga shirik qilib olgan, uningdan hojatlarni tilagan va Alloh taoloni qo'yib uningga ibodat qilgan ilohlaringlar qayerda? Ularni chaqiringlar. Ular sizlarni bu holinglardan qutqizsin deydiganligidan xabar berdi. Ular mundaq javob berdi: Ular bizdan g'oyib bo'lib ketdi. Ya'ni ular bizdan ado-judo bo'ldi. Biz ularning bizga foyda yetkazishini va yaxshilik qilishini umid qilmaymiz deb ular kafir bo'lganliklariga o'zlarining ziyniga guvohlik berdi. Ya'ni kafir bo'lganliklariga iqror qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah oyatlarini inkor qilganlarga aytadi: Sizlar ilgari o'tgan jinlardan va insonlardan bo'lgan kafir ummatlar bilan birlikda do'zaxga kiringlar. Har qachon bir ummat do'zaxga kirdigan, u o'zidan ilgirki ummatga, uningga agishib, gumroh bo'lganligi uchun la'nat o'qiydi. Ularning hammasi do'zaxga kirib bo'lib jamlashganda, ularning ichidagi keyin kirganlar, ya'ni agashkuchilar ilgari kirganlarga, ya'ni boshliqlariga qartib: "Ey Parvardigorimiz, bular bizni ozdirgan, ularga ikki hassa do'zax azob bergan" deydi. Alloh hammaga ikki hassa azob berdi. Lekin sizlar azobning dahshatini bilmaysizlar deydi. Ularning orasidagi ilgarikilar keyingilarga: "Sizlarning bizdan hech qanday ortiqchiliklar yo'q. Ya'ni gumrohlikda va azobga tegishlik bo'lishda bir-birimizga o'xshashmas, qilmishinglar tufaylidan azobni tetanglar" deydi. Sura Arab 38-39 oyatlar to'g'risida. Do'zaxga kirganlarning bir-biri bilan jidallashib, o'zaro la'nat aytishadiganligi to'g'risida. Alloh taolo o'ziga bo'xton choplagan va oyatlarni inkor qilgan mushriklarga tuvandagidek deydiganligidan xabar berdi. Alloh oyatlarini inkor qilganlarga aytadi: Sizlardan ilgari o'tgan jinlardan va insonlardan bo'lgan kafir ummatlar bilan birlikda do'zaxga kiringlar. Har qachon bir ummat do'zaxga kirdikan, u o'zidan ilgirki ummatga, uningga agishib gumroh bo'lganligi uchun la'nat o'qiydi. Bu oyatning ma'nosi Ibrohim alayhissalomning o'zining odamlariga degan so'zini bayon qilib kelgan tuvandagi oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Ondan qiyomat kuni ba'zanlar inkor qilsizlar, ba'zanlar la'nat o'qiysizlar. Ya'ni qiyomat kuni mazkur do'stlik dushmanlikka aylandi. Sura Ankabut 25-oyatning bir qismi. Ayni vaqtda agashtiruvchilar azobni ko'rib, agashkuchilardan ado-judo bo'ladi. Ularning o'zaro munosabati, ya'ni dunyodagi do'stligi uziladi. Agashkuchilar kashki bizlarga dunyoga qaytishga bo'lsa edi, ulardan bizdan ado-judo bo'lgandek, bizmi ulardan ado-judo bo'ladik deydi. Allah ularga yomon ishlarining hasrat bo'lganligini mushundoq ko'rsatdi. Ular do'zaxdan chiqmaydi. Sura Baqara 166-167 oyat.
Ularning hammasi do'zaxga kirib bo'lib jamlashganda, ularning ichidagi keyin kirganlar, ya'ni agashkuchilar ilgari kirganlarga, ya'ni boshliqlariga qartib, "Ey Parvardigorimiz, bular bizni ozdirgan. Ularga ikki hissa do'zax azobi bergin" deydi. Ya'ni bu agashkuchilarning agashtirguchilarga qarta degan so'zidir. Chunki agashtirguchilarning jinoyati ig'ir bo'lganligi uchun agashkuchilardan burun do'zaxga hukm qilindi. Agashkuchilar do'zaxga hukm qilingandan keyin ularning ustidan Alloh taologa shikoyat qilib, "Ey Parvardigorimiz, bular bizni ozdirgan. Ularga ikki hissa do'zax azobi bergin" deydi. Chunki agashkuchilarning haq yo'ldan ezib ketishga sababchi bo'lgan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Do'zaxda ularning yuzlari turilib ketadigan kunda ular kashki biz Allohga itoat qilgan bo'lsak-chu, payg'ambarga itoat qilgan bo'lsak-chu" deydi. Ular Parvardigorimiz, biz haqiqatan boshliqlarimizga, kattalarimizga itoat qildik. Ular bizni to'g'ri yo'ldan ozdirdi. Parvardigorimiz ularga azobni ikki hissa bergin va ularga qattiq la'nat qilgin deydi. Sura Ahzob 66-oyatdan 68-oyatgacha. Alloh hammaga ikki hissa azob berdi. Azob beriladi, lekin sizlar azobning dahshatini bilmaysizlar deydi. Ya'ni biz shunda qildik va har bir guruhni ularning qilgan yomon amallariga qarta jazoladik. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Kafir bo'lganlarga va kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni dinidan to'sqanlarga ularning qilgan buzg'unchiliklari uchun azob ustiga azob qo'shib, ziyod azob qilamiz. Sura Nahl 88-oyat. Ular o'zlarining yuklarini va uningga qo'shib boshqa yuklarni, ya'ni o'zlarining gunohlarining va ozdirganliklarining gunohlarini ustiga oladi. Sura Ankabut 13-oyatning bir qismi. O'zlari tarafidan bilmasdan ozdirilganlarning bir qism gunohlariga o'zlari javobgar bo'lishlari uchun yuqorqi bo'xton so'zlarni qildi. Ularning javobgar bo'ldig'ini nima degan yomon. Sura Nahl 25-oyatning bir qismi. Ularning orasidagi ilgarikilar keyingilarga, ya'ni agashkuchilarga sizlarning bizdan hech qanday ortiqchiliklaringiz yo'q. Ya'ni gumrohlikda va azobga tegishli bo'lishda bir-birimizga o'xshashmas, qilmishinglar tufaylidan azobni tetanglar deydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundaq deydi: Sizlarmi biz ezib ketgandek ezib ketdinglar, shunga sizlarmi bu qilmishinglar tufaylidan azobni tetanglar deydi. Bu ishlar ularni hisob olish uchun bir yerga to'plaganda yuz berdi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq dedi: Cho'ngchilik qilganlar, bo'zaq qilinganlarga sizlarga hidoyat kelgandan keyin biz sizlarni uningdan to'sdiqmi? Hargiz to'smadik. Sizlar o'zinglar gunoh qilguvchi bo'ldinglar deydi. Bo'zaq qilinganlar cho'ngchilik qilganlarga hargiz undaq emas. Sizlarning bizga kech kunduz qilgan hiyla-mikranglar bizni iymondan to'sdi. O'z vaqtida sizlar bizni Allohni inkor qilishga va uning sherik keltirishga buyurdinglar deydi. Azobni ko'rgan chaqda ular har ikki guruh iymon etmaganliklariga ichida pushaymon qiladi. Kafirlarning bo'yinlariga taqoqlarini solamiz. Ularga faqat qilmishlarining jazosi beriladi. Sura Saba 32-33-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki bizning oyatlarimizni inkor qilganlar va ularga iymon etishga gardankashlik qilganlarga osmonning darvozasi ochilmaydi. Ya'ni ularning yaxshi amali va duosi qabul bo'lmaydi. Toki to'gay yangining to'shkidan o'tguncha ular jannatga kirmaydi. Ya'ni ular hargizmi jannatga kirmaydi. Gunohkorlarga mushundoq jazo beramiz. Do'zaxda ularning ostiga soladigan ko'ripsimi o'tdan, ustiga yepiladigan yo'tqinimi o'tdan bo'ladi. Zalimlarga mushundoq jazo beramiz. Sura A'rof 40-41-oyat to'g'risida. Osmonlarning eshiklari Alloh taolaning oyatlarini inkor qiluvchilarga ochilmaydiganligi va ularning mangu jannatga kirolmaydiganligi to'g'risida. Shubhisizki bizning oyatlarimizni inkor qilgan va ularga iymon etishga gardankashlik qilganlarga osmonning darvozasi ochilmaydi. Ya'ni ularning yaxshi amali va duosi qabul bo'lmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid va Said ibn Jubayr osmonning eshiklari ularning biror yaxshi amali yoki duosini kirgizmaydi deydi.
Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi, Ali ibn Abu Talha va Savri qatorliqlar Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Osmonning eshiklari ularning ruhlarining ustinki osmonga ko'tarilishi uchun ichilib berilmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi va boshqalarmi Ibn Abbosga o'xshash dedi. Bu rivoyatni tuvandagi hadis kuchlantirdi. Ibn Jarir Bara radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom yomon kishilarning jonlari farishtalar tarafidan ilingandan keyin uning ruhini farishtalar osmonga ilib chiqishga ma'noda. Bu ruh har bir farishtaning yenidan ilib o'tilganda ular u nima degan sesiq ruhning egisining dunyoga chaqiriladigan eng sat nomlari tilga ilishidi. Ruhni ilib mangan farishtalar ko'tarib osmonga yetganda osmonning eshiklarining ochilishini talab qiladi. Eshik ochilmaydi-da, shubhisizki bizning oyatlarimizni inkor qilgan va ularga iymon etishga gadinkashlik qilganlarga osmonning darvozasi ochilmaydi degan oyatni o'qidi. Bu hadis aslida Abu Davud, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan uzun bir hadisning bir qismidir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jurayj mundoq deydi. Osmonning eshiklari ularni yaxshi amallariga va ularning ruhlariga ochilib bermaydi. Ibn Jurayj bu so'zi bilan yuqorida bayon qilingan ko'z qarashlarini birlashtirdi. Toki to'ga yonining to'shkidan o'tguncha ular jannatga kirmaydi. Ya'ni ular hargizmo jannatga kirmaydi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bu oyatdagi to'gining butiliqini ko'zda tutiladi deydi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan yana bir hadisda buningdan erkak to'gi ko'zda tutiladi deyilgan. Do'zaxda ularning ostiga solgan ko'rpsimi o'tdan, ustiga yepindigan yotqinimi o'tdan bo'ladi. Zolimlarga mushundoq jazo beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar kishini faqat kuchaytiradigan ishqalar taklif qilamiz. Ana shular ahli jannatdir. Ular jannatda hamish qoladi. Ularning ko'ngillaridagi o'chmanlikni ilib tashladik. Ya'ni jannatga kirganlar orasida o'zaro og'riq adovat bo'lmaydi. Ularning saroylari ostidan jannatning o'stanglari eqib turadi. Ular jami hamdu sana bizni bu ne'matlarni hosil qilishga yetaklagan Allohga bo'lsin. Allah bizni yetaklamagan bo'lsa, to'g'ri yo'l topmagan bo'lardik. Parvardigorimizning payg'ambarlari bizga haqni ilib keldi deydi. Ularga qilgan amalinglar uchun sizlarga berilgan jannat mana shu deb nido qilindi. Ya'ni farishtalar shundoq deb nido qiladi. Sura A'rof 42-43 oyat to'g'risida. Yaxshi kishilarning borar joyi va ularning ahvollarining bayoni to'g'risida. Yuqorida Alloh taolo yomon kishilarning oqibatini bayon qilib bo'lib, orqadan yaxshi kishilarning ahvolini bayon qilishga boshlab mundoq dedi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar ular yuqorida bayon qilingan yomon kishilarning aksicha iymon etgan va yaxshilarni qilgan kishilardir. Alloh taolo bu oyatda amaliyotda iymon etish va yaxshi ishlarni qilishning osonligini ko'rsatib o'tdi. Chunki Alloh taolo mundoq dedi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar kishini faqat kuchaytiradigan ishqa taklif qilamiz. Ana shular ahli jannatdir. Ular jannatda hamish qoladi. Ularning ko'ngillaridagi o'chmanlikni ilib tashladik. Ya'ni jannatga kirganlar orasida o'zaro og'riq adovat bo'lmaydi. Ya'ni jannatdagi kishilarning orasida o'zaro og'rinish, o'chmanlik va hasad bo'lmaydi. İmam Buxoriy Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Mo'minlar do'zaxga kirishdan saqlanib qilib, jannat tarafga qarab manganda, do'zax bilan jannatning o'rtasidagi egmi shaklli ko'vrik ustida to'xtatilib, ularning dunyoda bir-biri qilgan nohaqchiliklaridan qisos ilib beriladi. Ular bir-biridan rozi bo'lishib, gunohlaridan poklanganda jannatga kirgiziladi. Ular o'zlari uchun tayyorlangan jannatdagi uylarini dunyodagi yashagan uylardan bakrak toniydi. Ularning ko'ngillaridagi o'chmanlikni ilib tashladik. Ya'ni jannatga kirganlar orasida o'zaro og'riq adovat bo'lmaydi. Ularning saroylari ostidan jannatning o'stanglari eqib turadi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi. Jannatga kirishga loyiq bo'lganlar jannat
tarafga ilib mangilib jannatning eshiginin oldiga kelganda ostidan ikki buloq itilib chiqib turadigan bir daraxtni uchirtdi. Ular buloqlarning biridan suv ichdi. Shuning bilan ularning dildagi bir-biriga bo'lgan dushmanliklar, hasadxo'rlik illatlari yuyilib ketdi. Ular yana bir buloqning suvi bilan yuyinadi. Shuning bilan ular ikkinchi qatim kir bo'lmaydigan holatda pok-pokiz bo'lib ketdi. İmam Nesai ve İbn Merdavi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Jannatga kirishga loyiq bo'lgan kishilar jannatga kirishdan ilgari o'zlarining do'zaxdagi o'rnini ko'rib, agar Alloh taolo bizga hidoyat ato qilmagan bo'lsa, mushu joyga kirib qolarkanmiz deyshidi. Do'zaxdagi o'rinlarini ularga ko'rsatish jannatga kirgizilgan kishilarni xursand qilish uchundir. Do'zaxga kirishga loyiq bo'lgan kishilar uningga kirishdan burun o'zlarining jannatdagi o'rinlarini ko'rib, agar bizga Alloh taolo hidoyat ato qilgan bo'lsa, deyishib ketadi. Do'zax ahliga jannatdagi o'rnini ko'rsatish bo'lsa, ularni pushaymon qildirish uchundir. Har bir insonning jannatda va do'zaxda birdan o'rni bo'lib, u inson yaxshi amal ibodatlar bilan jannatga kirdi yoki Alloh taologa osiylik qilish bilan do'zaxga kirdi. Alloh taoloning bir bandasiga hidoyat ato qilmasligi shu bandaning hidoyatli pish yo'lini tanlash yoki tanlamasligiga bog'liqdir. Shunga jannatga kirishga loyiq bo'lgan kishilar jannatga kirib o'z o'rinlariga o'rilishib bo'lgandan keyin ularga sizlar Alloh taolaning rahmat qilishi bilan qilgan amal ibodatlaringlarning sababidan jannatga kirdinglar deyiladi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shuni bilinglarki, Alloh taolaning rahmat qilishi bo'lmaganda qilgan amal ibodatlaringlar jannatga sizlarni hargizmi kirgizolmaydi. Sahabalar, ey Allohning payg'ambari, senmi shundaqmi deb so'raganda, payg'ambar alayhissalom, agar Alloh taolaning rahmati va marhamati bo'lmaganda, menimi amal ibodatlarim jannatga kirgizolmaydi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ahli jannat ahli do'zaxqa biz Parvardigorimiz bizga va'da qilgan narsani haq topdik. Sizlarmi Parvardigoringlar va'da qilgan narsani haq topdinglarmi deb tovlaydi. Ular ha deydi. Shuning bilan bir jakarchi ularning orasida mundaq deb jakarlaydi. Zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin. Zolimlar kishilarni Allohning dog'dam yo'lidan to'sidi. Uning egri bo'lishini tilaydi hamda ular oxiratga ishonmaydi. Sura A'rof 44-45 oyat to'g'risida. Do'zaxga kirganlarning hasrat ustiga hasrat chekadiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda do'zaxga kirishga loyiq bo'lgan kishilar do'zaxga kirib o'zlariga loyiq bo'lgan o'rinlariga erishib bo'lgandan keyin jannatdagi kishilarning ularni masxara qilish va rasvo qilish yuzidan ularga deydigan so'zdan xabar berib mundaq deydi. Ahli jannat ahli do'zaxqa biz Parvardigorimiz bizga va'da qilgan narsani haq topdik. Sizlarmi Parvardigoringlar va'da qilgan narsani haq topdinglarmi deb tovlaydi. Ular ha deydi. Alloh taolo mushu mazmunda kofirdan do'sti bo'lgan mo'minning qiyomat kuni shu do'stiga deydigan so'zidan xabar berib mundaq deydi. U qarabla uni, ya'ni kofir do'stini do'zaxning o'ttirisida ko'rdi. U ya'ni mo'min aytdi: Alloh bilan qasamki, meni ozdirib halok qilg'ali tos qilib ekansan. Agar Parvardigorimning meni iymonimda mustahkam qilishdan iborat marhamati bo'lmagan bo'lsa, albatta men sen bilan birga do'zaxga hozir qilinganlardan bo'lardim. Tunji o'lganimizdan boshqa o'lmamdoq, azobga duchor bo'lmamdoq. Sura Saffat 55-oyatdan 59-oyatgacha. Ya'ni mo'min kafir do'stining dunyoda degan so'zlarini inkor qiladi va uning do'zaxga kirib qolganligini masxara qiladi va rasvo qiladi. Shuningdek farishtalarmi ularni masxara qilib mundaq deydi: ularga mana bu sizlar yolg'onga chiqargan do'zaxdir deyiladi. Ularga ko'zlaringlar bilan ko'rib turayotgan bu azob sehrmi yoki sizlar ko'rmayotgansizlar? Do'zaxga kiringlar. Azobga mayli savr qilinglar, mayli savr qilmanglar, baribir sizlarga o'xshash. Chunki sizlar do'zaxda mangu qolasizlar. Sizlar faqat qilmishinglarning jazosini tortisizlar deyiladi. Sura Tur 14-oyatdan 16-oyatgacha. Shuningdek, payg'ambar alayhissalom Badr urush kuni o'ldirildi.
Payg'ambar alayhissalom Badr urush kuni o'ltirilib, jasadlari shu joydagi bir quduqqa tashlangan kofirlarni masxara qilib, ey Abu Jahl ibn Hisham, ey Utba ibn Rabi'a, ey Shayba ibn Rabi'a. Bular Payg'ambar alayhissalomga qattiq arziyat bergan Quraysh kofirlarining kattalari edi. Sizlar Parvardigoringlar va'da qilgan narsaning haqligini ko'rdinglarmi? Men Parvardigorim va'da qilgan narsaning haqligini ko'rdim, dedi. Ömer radhiyallohu anhu ey Allohning payg'ambari, sen chirib tavb bo'lib ketgan o'liklarga so'z qilayotamsan deganda payg'ambar alayhissalom jinim uning ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, sizlar mening so'zimni ular anglaganchilikmi anglayolmaysizlar, lekin ular javob berolmaydi dedi. Shuning bilan bir jakarchi ularning orasida mundaq deb jakarlaydi. Zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin. Ondan u jakarchi zolimlarning sifatlarini bayon qilib mundaq deydi. Zalimlar kishilarni Allohning dog'dam yo'lidan to'sidi. Uning egri bo'lishini tilaydi hamda ular oxiratga ishonmaydi. Ya'ni ular kishilarni Alloh taolaning yo'lidan va shariatidan va payg'ambarlar ilib kelgan haqiqatdan to'saydi. Ular bir odamning agashmaslik uchun yo'lni egri to'qay bo'lishini umid qiladi. Qiyomat kuni Alloh taolaga uchrashadiganligini inkor qiladi. Uningga ishonmaydi va iymon keltirmaydi. Shunga ular har qanday yomon so'zlarni va gunoh ishlarni qilishdan tap tortmaydi. Chunki ular hisob ilinishdan va azob qilinishdan qo'rqmaydi. Bunday kishilar insonlar ichidagi eng yomon so'z va eng yomon gunohlardan qilg'uchilardir. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning orasida bir to'sma bo'ladi. To'smaning ustida Arabda ahli jannat va ahli do'zaxni ularning simasidan taniydigan odamlar, ya'ni ahli ahrob bo'ladi. Ular ahli jannatga sizlarga omonlik tilaymiz deb to'laydi. Ular jannatga kirmagan, ammo kirish umidida turganlardir. Ularning ko'zlari ahli do'zax tarafga buralganda, ey Parvardigorimiz, bizni zolim qavm bilan birga qilmag'in deydi. Sura A'rof 46-47 oyat to'g'risida. A'rof to'sma va uningdagi odamlar to'g'risida. Yuqorida Alloh taolo jannatliklarning oraliqida bo'lgan so'zlarni bayon qilib bo'lgandan keyin bu yerda do'zaxliklarning jannatga kirib olmasligi uchun qilingan jannat bilan do'zaxning o'rtasida bir to'smaning borligidan xabar berdi. Ibn Jarir mundaq deydi: bu to'sma Alloh taoloning u kunda munofiq erlar, munofiq ayollar mu'minlarga bizni kutib turinglar, sizlarning nuringlardan azroq olayli deydi. Ularga masxara yuzidan orqanglarga qaytib nur tilanglar deyiladi. Shuning bilan ularning orasiga bir sepil so'qildi. Sepilning darvozasi bo'ladi. Darvozaning ichi tarafida rahmat, teshida azob bo'ladi. Sura Hadid 13-oyat. degan oyatida kelgan sepilning o'zidir. Bu haqda Sudi va Mujohidmo shuningdek dedi. U to'smaning ustida bir turkum kishilar to'xtatilib qo'yildi. Uzayfa ibn Abbas ibn Mas'ud radhiyallohu anhum va boshqa salaf va xalaf olimlarining deyishicha, to'xtatib qo'yilgan u kishilar yaxshiligi bilan yomonligi barobar bo'lib qolgan kishilardir. Ibn Jarir mundaq rivoyat qildi. Uzayfa radhiyallohu anhudan to'smaning ustida to'xtatilib qo'yilgan kishilar to'g'risida so'ralganda, Uzayfa radhiyallohu anhu ular savobi va gunohi barobar bo'lib qilib, savobi do'zaxga kirishdan, gunohi jannatga kirishdan to'silib qilib, Alloh taolo ular haqida hukm chiqaruvchi to'smaning ustida to'xtatilib qo'yilgan kishilardir deb javob berdi. Ular jannatga kirmagan, ammo kirish umidida turganlardir. Bu oyatning ma'nosi haqida Muammar Hasanning Alloh taolo ularga marhamat qilish yuzidan ularning dillariga shundoq umid qilishni solgan deganlikni rivoyat qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada mundaq dedi: Alloh taolo bizga ularning jannatga kirishni umid qilganligidan xabar berdi. Ularning ko'zlari ahli do'zax tarafga burilganda, ey Parvardigorimiz, bizni zolim qavm bilan birga qilmag'in deydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhaq ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. To'sma ustidagi kishilar do'zaxdagi kishilarga qarab, ularning ahvolini ko'rganda, ey Parvardigorimiz, bizni zolim qavm bilan birga qilmag'in deydi. Bismillahirrohmanirrohim. A'rofdagilar, ya'ni yaxshiliklari bilan yomonliklari tang bo'lib qolgan, jannatdami emas, do'zaxdami emas kishilar simasidan taniydigan do'zaxiy odamlarga to'plagan pul mollaringlar va takabburliqinglar sizlarga nimaga asqatdi deb to'g'laydi.
A'rofdagilar do'zaxiylarga mo'minlarning faqirlarini ko'rsatib turib, sizlar Allohning rahmatiga erisholmaydi deb qasam qilgan kishilar mushularmi? Mana bularga jannatga kiringlar. Sizlarga kelgusida g'am qilish, ketganga qayg'urish yo'qdir deyildi deydi. Sura A'rof 48-49 oyat to'g'risida. Allah Taala bu yerda to'sma ustida turgan kishilarning ularning alomatlaridan tonib olgan do'zaxdagi mushriklarning katta boshlarini, yo'l boshchilarini masxara qilish va rasvo qilish yuzidan mundoq deydiganligidan xabar berdi. To'plagan pul mollaringlar va takabburliqinglar sizlarga nimaga asqatdi deb tovlaydi. Ya'ni sizlarning to'plagan mol dunyoyinglar, kuch-quvvatlik va huquqdor bo'lishinglar sizlarni Allohning azobidan to'sib qolmadi. Shuning bilan sizlar bu azobga tushib qoldinglar. A'rofdagilar do'zaxiylarga mo'minlarning faqirlarini ko'rsatib turib, sizlar Allohning rahmatiga erisholmaydi deb qasam qilgan kishilar mushularmi? Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mo'minlarning faqirlariga jannatga kiringlar, sizlarga kelgusidan g'am qilish, ketganga qayg'urish yo'qdir degan so'zini deguvchilar bo'lsa, to'sma ustida to'xtatilib qo'yilgan kishilardir deganlikni rivoyat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ahli do'zax, ahli jannat. Ahli do'zax, ahli jannatga sudin yoki Alloh sizlarga bergan ichadigan narsalardan bizga bir oz quyib bersanglar deb tovlaydi. Ahli jannat ularga javoban Alloh ularni kofirlarga harom qilgan deydi. Kofirlar dinlarini masxara va o'yinchiq qilib oldi. Ularni dunyo tirikchiligi aldidi. Ularning bugungi kunga muloqot bo'lishini unutganliklari va bizning oyatlarimizni inkor qilganliklariga o'xshash biz bugun ularni unutamiz. Ya'ni ularni do'zaxga qoldiramiz. Sura A'rof 50-51 oyat to'g'risida. Jannatdagi noz-ne'matlarning do'zaxdagilarga harom qilinganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda do'zaxdagi kishilarning jannatdagi kishilarga yolvorganligidan va ularning jannatdagi kishilardan ussizlik va yemaklik so'raganda ularning so'rganlarini bermaydiganligidan xabar berdi. Ahli do'zax ahli jannatga sudin yoki Alloh sizlarga bergan ichadigan narsalardan bizga bir oz quyib bersanglar deb tovlaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi. Ular jannatdagi kishilardan tamoq so'raydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Savri Osman Saqafiydan Said ibn Jubayr radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Do'zaxga kirib qolganlarning birasi jannatdagi dadisini yoki qarindishini ko'rib, uni chaqirib, "Men o't azobiga chidamadim, men azroq suv bergan bo'lsang" deydi. Jannatdagi kishiga sen do'zaxdagi sendin narsa so'ragan kishiga Alloh ularni kofirlarga harom qilgan deb javob bergan deyildi. Abdurrahman ibn Zayd Aslam Allah Taalaning Alloh ularni kofirlarga harom qilgan degan oyati ediki, harom qilgan narsalar bo'lsa, jannatning har xil tamoqlari va har xil ichimliklaridir dedi. Ondan Allah Taala o kofirlarni ular dunyoda dinni masxara va o'yinchiq qilib oldi. Dunyoning zibu-zunnatlariga aldinib ketib, Allah Taolaning oxirat uchun tayyorlik qilinglar va yaxshi amal qilinglar degan buyruqiga amal qilmadi deb sifatlab mundoq dedi. Ularning bugungi kunga muloqot bo'lishini unutganliklari va bizning oyatlarimizni inkor qilganliklariga o'xshash biz bugun ularni unutamiz. Ya'ni ularni do'zaxda qoldiramiz. Ya'ni Allah Taala ularga xuddi ular unutib qolgan kishining muomalasidek muomala qiladi. Amaliyotda Allah Taala hech nimani unutib qolmaydi. Chunki hech qanday narsa Allah Taolaning bilishining sirtida qolmaydi. Allah Taala bu vaqt mundoq deydi. Ular to'g'risidagi ma'lumot Parvardigorimning dargohida Lavhul Mahfuzda xotirlikdir. Parvardigorim ham xatolashmaydi, ham unutmaydi. Sura Taha 52-oyat. Allah Taalaning bizmi bugun ularni unutmaymiz deganligi kofirlarning dunyoda Allah Taala tutgan muomalasiga qarta Allah Taolaning ularga tutgan muomalasidir. Allah Taala bu vaqt mundoq deydi. Ular Allohni unutdi. Ya'ni Allohning taatini tark etdi. Allohmi ularni unutdi. Ya'ni Alloh ularni o'zining fazlidan va rahmatidan mahrum qildi. Sura Tavba 67-oyatning bir qismi. Allah aytadi, shuningdek sana ro'shan oyatlarimiz keldi. Sen ularni tark etding. Sen bugun shuningga o'xshash tark etilsan. Sura Taha 126-oyat. Ularga deyildi,
Sizlarning mushu kundagi muloqotni unutganliklaringlarga o'xshash bugun sizlarni unutmaymiz. Ya'ni sizlarni azobga tashlab qo'yib, unutib qolgandek muomala qilamiz. Sura Jasiya 34-oyatning bir qismi. Ularning bugungi kunga muloqot bo'lishni unutganliklari va bizning oyatlarimizni inkor qilganliklariga o'xshash biz bugun ularni unutmaymiz. Ya'ni ularni do'zaxda qoldiramiz. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuning ularga yaxshilik ato qilishda unutib qoladi, azoblashda unutib qolmaydi deganligini rivoyat qiladi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuning ular xuddi o'zlarining mushu kunga kelishiga parvo qilmagandek, bizmi ularga parvo qilmaymiz deganlik bo'ladi deganligini rivoyat qiladi. Mujahid bu oyatning ma'nosi ularni do'zaxga tashlaymiz deganlik bo'ladi deydi. Sudi bu oyatning ma'nosi xuddi ular mushu kunga uchirish uchun qilingan amal ibodatlarni tashlab etganidek, bizmi rahmat qilishda ularni tashlab o'tamiz deganlik bo'ladi deydi. Imom Muslim mundaqda bir rivoyat qildi. Qiyomat kuni Alloh taolo bandasiga: "Men senga ayollarni ato qilmadimmi? Senga marhamat qilmadimmi? Ot va tugilarni senga bo'ysundirib bermadimmi? Boshliq qilmadimmi? Va seni bayoshat turmushda yashatqizmadimmi?" deydi. Ya'ni banda shunda qilding deydi. Alloh taolo o'zingning menga uchrashadiganligingni o'ylamaganmiding deydi. Banda o'ylamagan edim deydi. Allah Taala xuddi sen meni unutib qolganingdek, men seni unutmayman deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga kitob, ya'ni Qur'on berdik. Uni, ya'ni Qur'onning ma'nolarini bilish asosida bayon qildik. Uni iymon etgan qavmga hidoyat va rahmat qildik. Ular, ya'ni kuffarlar faqat o'zlariga va'da qilingan azobning natijasini kutadi. Onun nəticəsi kelgan kuni, ya'ni qiyomat kuni ilgari kitobga amal qilmaganlar, Parvardigorimizning elchilari haqiqatni ilib kelgan edi. Biz ularga iymon etmadik. Bugun bizga shafaat qiladigan shafaatchilar bormidi? Yoki gunoh qilishdan qo'l uzib, yaxshi amallarni qilish uchun dunyoga qaytarilishimizga bo'lamdigando deydi. Ular o'zlariga ziyon soldi. Ularning Allohning sheriklari deb iftira qilgan ma'budlari ularning ko'zidan g'oyib bo'ldi. Sura A'rof 52-53-oyat to'g'risida. Mushriklarning iymon etmasligiga hech bir bahona sababning yo'qligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda hamma narsa ochiq bayon qilingan kitoblar bilan o'zining payg'ambarlarini avatish orqali iymon etmagan kishilarning iymon etmasligiga hech qanday bir o'zra qoldirmaganligidan xabar berdi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo tarafidan elib kelgan kitoblarda hamma narsaning tafsiliy bayon qilinganligi haqida Alloh taolo mundaq deydi. Bu hikmat bilan ish qilguvchi hammadan xabardor. Alloh tarafidan nozil bo'lgan oyatlarning tuzilishi, puxta aqida, ahkom, vaz va qissalar tafsiliy bayon qilingan kitobdir. Sura Hud 1-oyat. Uni, ya'ni Qur'onning ma'nolarini bilish asosida bayon qildik. Ya'ni yuqorida Alloh taolo kofirlarning oxiratda ziyon tortquchilardan bo'lganligidan xabar bergan edi. Bu yerda bo'lsa, dunyoda ularga payg'ambarlarni avatish, hamma narsalar ochiq, tafsiliy bayon qilingan kitoblarni tushirish orqali ularning iymon etmasligiga kichikkinami o'zra qoldirmaganligini bayon qildi. Allah Taala kishilarni o'zining azobidan ogohlantiradigan payg'ambarlarni avatmay turib, azoblamaydiganligi haqida mundaq deydi. Payg'ambar avatmay turib, hech odamni jazolaganimiz yo'q. Sura Isra 15-oyatning bir qismi. Ular, ya'ni kuffarlar faqat o'zlariga va'da qilingan azobning natijasini kutadi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujahid va boshqalar ular o'zlariga va'da qilingan do'zax, azob, jazo va jannatlarni kutadi dedi. Uning natijasi kelgan kuni, ya'ni qiyomat kuni ilgari kitobga amal qilmaganlar, ya'ni kitobda kelgan buyruqlarga dunyoda amal qilmaganlar va amal qilishga sal qaraganlar. Parvardigorimizning elchilari haqiqatni ilib kelgan edi. Biz ularga iymon etmadik. Bugun bizga shafaat qiladigan shafaatchilarmi bormidi? Ya'ni bizni hozirgi holatimizdan qutuldiradigan shafaatchilar bormidi? Yoki gunoh qilishdan qo'l uzib, yaxshi amallarni qilish uchun dunyoga qaytarilishimizga bo'lamdigando deydi. Alloh taolo bu vaqtda
Mundaq deydi. Agar ularni do'zax ustida to'xtatilgan chog'da ko'rsang, dahshatli bir holini ko'retding. Ular kashki dunyoga qaytarilsak edik, Parvardigorimizning oyatlarini inkor qilmaydiq va mu'minlardan bo'ladiq deydi. Undaq emas. Ularning ilgari yo'shirgan ishlari, qabih qilmishlari tufaylidan shundoq orzu qilishidi. Ularga oshkor bo'ldi. Ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami, man'iy qilingan ishlarni albatta yana qiladi. Shubhisizki ular iymon etdiq degan va'dasida yolg'onchilardir. Sura An'am 27-28 oyatlar. Ular o'zlariga ziyon soldi. Ya'ni ular do'zaxga kirish va do'zaxda mangu qilishga hukm qilinish bilan o'zlariga ziyon soldi. Ularning Allohning sheriklari deb iftiro qilgan ma'budlari ularning ko'zidan g'oyib bo'ldi. Ya'ni ularning Alloh taolani qo'yib ibodat qilgan narsalari ularni tashlab ketdi va ularga shafaat qilmadi. Ular yo'liqqan azobdan ularning qutuldirilishi uchun ularga yordam qilmadi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki Parvardigoringlar Alloh osmonlarni va zaminni 6 kunda, ya'ni 6 davrda yaratdi. Ondan o'zining ulug'ligiga loyiq ravishda arish ustida qaror oldi. Alloh kecha bilan, ya'ni kechining qorong'uligi bilan kunduzni yopadi. Kecha bilan kunduzni bir-birini qo'g'lishidi. Kecha bilan kunduz bir-birini qo'g'lishidi. Ya'ni davomli o'rin almashib turdi. Allah quyosh, oy va yulduzlarni Allohning amriga bo'ysundirilguchi qilib yaratdi. Yaratish va amr qilish, ya'ni koinotni tasarruf qilish Rasululloh Allohning ilkididir. Olamlarning Parvardigori Allohning darajasi kattadir. Sura A'rof 54-oyat to'g'risida. Dunyoning 6 kunda yaratilganligi to'g'risida. Allah Taala bu yerda osmon, zamin va uning ichidagi barliq narsalardan iborat dunyoni 6 kunda yaratganligidan xabar berdi. Allah Taala bu vaqtda bu oyatdan boshqa nurg'un oyatlarini tushirdi. U 6 kun bo'lsa-mu, yakshanba, dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba va juma kunidir. Juma kunida butkul mahluqotlar yaratilib tamomlandi. Yoki juma kunida butkul mahluqotlar yig'ildi. Adam alayhissalomga juma kuni yaratilgan. Bu yerda deyilgan 6 kunning har bir kuni hozir biz yashayotgan kunlarimizga barobar keladigan kunmi yoki Mujohid, Ahmad ibn Hanbal rivoyatda Ibn Abbos qatorliqlar degandek, u 6 kunning har bir kuni hozirgi kunlarimizning 1000 yilga barobar keladigan kunmi degan masalada ustida ixtiloflashib qoldi. Ammo shanba kuni hech nim yaratilmagan kundir. İmam Ahmed Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom qo'limni tutib turib, Alloh taolo shanba kunida zaminni yaratdi, yakshanba kunida tog'larni yaratdi, dushanba kunida daraxtlarni yaratdi, seshanba kunida odamning xuy peyliga yoqmaydigan ishlarni yaratdi, chorshanba kunida nurni yaratdi, payshanba kunida insondan boshqa barliq jonliqlarni yaratdi. Cuma kunida eng oxirida yaratilguchi bo'lgan Adam alayhissalomni asr namozidan keyin kechigacha bo'lgan bir vaqtda yaratdi. Dedi. Bu hadisning mazmunidan 7 kunning hammasida yaratilish bo'lgan degan ma'no chiqadi. Ammo Qur'onda 6 kunda yaratdik deyilgan bo'lg'achqa Imom Buxoriy va Muslim qatorliqlar olimlar bu hadisni Payg'ambar alayhissalomdan bevosita qabul qilingan to'g'ri hadis darajasiga yetmaydi deb qaradi. Qaror ilishning tushunchasi to'g'risida. Ondan o'zining ulug'ligiga loyiq ravishda arish ustida qaror oldi. Ya'ni Alloh taolaning arish ustida qaror olganligi haqida olimlarning o'ttirisida nurg'unlagan ixtiloflar bor. Lekin biz bu yerda o ixtiloflar uchun to'xtalmaymiz. Balki biz bu vaqtda Imom Malik, Avza'i, Savari, Lays ibn Said, Shafi'i, Ahmad, Ishoq ibn Rahuviya va ulardan boshqa salaf olimlarining tutgan yo'lini tutamiz. U yo'l Alloh taolaning arish ustida qaror elishi va shuningdek Alloh taolaning qo'li yoki Alloh taolo keladi degandek Alloh taolo o'zini sifatlab kelgan sifatlarni tushunishda insonlarda bo'lgan kayfiyatlarga o'xshatib olmasdan, shundaqla o'xshatmaslik kerak deb ma'nosini boshqa ma'niga o'zgartirib etmasdan,
Masalan, Alloh taolaning qo'li degan so'zni qudrati deganga o'xshash ma'noda tushunmaslik kerak. Faqat Alloh taolaning o'z zotiga loyiq bo'lgan ravishda tushunish yo'lidir. Alloh taolo o'zining maxluqotlaridan hech qanday biriga o'xshamaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: hech shay Allohga o'xshash emasdir. Alloh hammani anglab turg'uchidir, hammani ko'rib turg'uchidir. Sura Shura 11-oyatning bir qismi. Bu vaqtda Imom Buxoriyning ustozi Naim ibn Hammad mundaq dedi: kimki Alloh taoloni maxluqotga o'xshatsa, u kofir hisoblanadi. Kimki Alloh taolo o'zini sifatlagan sifatlarning birortasini inkor qilsa, u kofir hisoblanadi. Alloh taolo o'zini sifatlab kelgan sifatlarda yoki payg'ambar alayhissalomning Alloh taoloni sifatlagan sifatlarida Alloh taoloni bir maxluqqa va biror maxluqqa o'xshatgani yo'qdir. Kimki oyatlarda va hadislarda kelgan Alloh taolaning sifatlarini inkor qilmasa va u sifatlar bilan Alloh taoloni uning zotiga loyiq ravishda sifatlasa va Alloh taoloni butkul kamchiliklardan pok deb qarasa, u kishi to'g'ri yo'lni topgan bo'ladi. Kecha bilan kunduzning Alloh taolaning borligini isbotlaydigan alomatlardan ekanligi to'g'risida. Alloh kecha bilan kunduzni yopadi. Ya'ni kechining qorong'uligi bilan kunduzni yopadi. Kecha bilan kunduz bir-birini qo'g'lishidi. Ya'ni davomli o'rin almashib turadi. Ya'ni kunduzning yorug'ligining kelishi bilan kechining qorong'uligi yo'qoladi. Kechining qorong'uligi kelishi bilan kunduzning yorug'ligi yo'qoladi. O ikkisi bir-birini tez suratda qo'g'lashmoqda. Ularning bunday aylanib turishida o'lchamdan ozroqmi kechikish va o'zgarish bo'lmaydi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: ularga Allohning qudratini ko'rsatadigan bir alomat kechadan iboratki, uningdan kunduzni ayiribtimizda, ya'ni kunduzning nurini yo'q qilibtimizda, ular nagahon qorong'ulikda qoladi. Kun belgilangan joyga qarab sayr qiladi. Bu g'olib hammani bilguchi Allohning oldin ola belgilagan ishidir. Oyga sayr qiladigan manzillarni belgiladik. U oxiri manzilga yetib borganda xormining qurib qolgan shexiga o'xshash bo'lib qoladi. Kunning oyga yetib olishi, ya'ni ikkisining jam bo'lib qilishi, kechining kunduzdan eshib ketishi, ya'ni vaqt kelmasdan kunduzning o'rnini elishi mumkin emas. Har biri falakda o'zib turadi. Sura Yasin 37-oyatdan 40-oyatgacha. 40-oyatlargacha. Ya'ni bu ishlarning hammasi Alloh taolaning boshqurishi, ig'darchilik qilishi va xohishi ostidadir. Alloh quyosh, oy va yulduzlarni Allohning amriga bo'ysundirilguchi qilib yaratdi. Yaratish va amr qilish, ya'ni koinotni tasarruf qilish rostilla Allohning ilkididir. Olamlarning parvardigori Allohning darajasi kattadir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: osmonda burujlarni, yinib turgan chiroqni, ya'ni kunni va nurli oyni yaratgan Allohning barakati buyukdir. Sura Furqon 61-oyat. Duoda mundaq deb keldi: ey Alloh, hamma narsaga ig'dorchilik qilish sening ilkingdadir. Barliq maqtashlar senga xosdir. Barliq ishlar sen tarafga qaytquchidir. Sendan hamma yaxshiliklarni so'rayman va hamma yomonliklardan panoh tilayman. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoringlarga tovanchilik bilan yo'shirin duo qilinglar. Duo qilganda kelmas so'zlab tovlab, haddidan oshirib o'tganlarni Alloh yoqtirmaydi. Alloh payg'ambarlar avatib yer yuzini tuzagandan keyin yer yuzida buzuqchilik qilmanglar. Allohning azobidan qo'rqqan va rahmatini umid qilgan holda duo qilinglar. Shubhisizki, Allohning rahmati yaxshilik qilguvchilarga yaqindir. Sura A'rof 55-56-oyat to'g'risida. Duo qilishga qiziqtirish to'g'risida. Alloh taolo bandalarini dunyo va oxiratda ularga yaxshilik ilib keladigan duolarni qilishga buyurib mundaq deydi: Parvardigoringlarga tovanchilik bilan yo'shirin duo qilinglar. Alloh taolo duoni yo'shirin qilish haqida mundaq deydi: Parvardigoringni yilingan va undan qo'rqqan holda ichingda yotayotgin. Degan oqshomda uni past ovozda zikr qilgin. G'ofillardan bo'lmag'in. Sura A'rof 205-oyat. İmam Buxoriy va Muslim Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi: kishilar o'nlik ovozda duo qilishga boshladi. Payg'ambar alayhissalom: ey kishilar, mundaq o'nlik ovozda duo qilmanglar, chunki sizlar g'os yoki yiroqdagi bir zotni tilmayapsizlar.
Sizlar tilak tilavatgan o zat hammani anglab turg'uchi va yinanglarda turg'uchi zotdir dedi. İbn Jarir Allah Taala'nın Parvardigoringlarga tövənçilik bilan yoshurun duo qilinglar degan oyatning ma'nosi Allah Taala'ga bosh ekkan, Allah Taala'ning bor va birligiga va uning Parvardigori ekanligiga chin dilidan ishonib turib, riyo qilmasdan yoshurun holda butun ixlos bilan duo qilinglar deganlik bo'ladi dedi. Duoda haddidan oshirib o'tishni to'sqanlik to'g'risida. Duo qilganda kelmas so'zlab, tovlab, haddidan oshirib o'tganlarni Alloh yoqtirmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ata Xurasani Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mayli duo qilishda bo'lsin yoki boshqa ishlarda bo'lsin, Alloh taolo haddidan oshirib o'tkichini yoqtirmaydi deganligini rivoyat qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Mejlaz duo qilganda duo qilg'uchi o'ziga payg'ambarlarning martabasining berilishini talab qilishi durust bo'lmaydi dedi. İmam Ahmad Abu Nu'amaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abdullah ibn Mug'affal bolasining "Ey Alloh, men jannatga kirsam jannatning o'ng tarafidan oq rangli saroydan birini ber" deb duo qilganligini anglab, uni "Ey o'g'lim, Alloh taolodan faqat jannatga kirishni so'ragan, do'zaxdan panoh tilagan. Chunki men payg'ambar alayhissalomning duo qilganda va tahorat olganda haddidan oshiradigan bir qism kishilar bo'ladi deganligini anglagan edim" dedi. Zaminda buzuqchilik qilishga to'sqanlik to'g'risida. Allah Taala payg'ambarlar avatib yer yuzini tuzgandan keyin yer yuzida buzuqchilik qilmanglar. Ya'ni Allah Taala yer yuziga payg'ambarlarni avatib yer yuzidagi buzuqchiliklarni tuzab bo'lgandan keyin yer yuzida qayta buzuqchilik ilib berishdan, ziyon yetkazadigan ishlarni qilishdan to'saydi. Chunki hamma ish to'g'ri yo'lda ketayotganda, ondan tuyuqsizlar buzuqchilik yuz bersa, bu bandalarga cho'ng ziyon ilib keldi. Shunga Allah Taala yer yuzida buzuqchilik qilishdan to'sib, bandalarini faqat o'ziga ibodat qilishga, duo qilishga va yilishga buyruq bundaq deydi. Allohning azobidan qo'rqqan va rahmatini umid qilgan holda duo qilinglar. Shubsizki Allohning rahmati yaxshilik qiluvchilarga yaqindir. Ya'ni Allah Taolaning rahmati Allah Taolaning buyruqlariga ergashgan, to'sqanliklaridan yongan kishilarni kutib turg'uchidir. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Mening rahmatim maxluqotning hammasiga o'rtaqdir." Sura Arab 156-oyatning bir qismi. Bu yerda Matarul Varaq degan kishi bu oyatning mazmuni haqida mundaq deydi: "Sizlar amal ibodat qilish orqali Alloh taologa bergan va'danglarda turinglar. Chunki Alloh taolo o'zining rahmatining amal ibodat qiluvchilarga yaqin bo'lganligiga hukm qildi." Bismillahirrohmanirrohim. Allohning rahmati, ya'ni yomg'ir maydoniga kelish oldida Allah bisharatchi qilib shamollarni avatidi. Shamollar eg'ir bulutlarni ko'targan chaqda ularni o'lik, ya'ni qog'jirab yotgan giyohsiz joylarga suramiz. Undan yomg'ir yog'dirib, turli mevalarni chiqaramiz. Ibrat ilishinglar uchun zamindan mevalarni chiqargandek, qiyomatda o'liklarni qabrlaridan chiqaramiz. Munbat yerning giyosi Allohning izni bilan to'liq unidi. Bu vazn saatga quloq selib, undan foydalanadigan mo'minning misolidir. Nachar yerning giyosi oz o'sidi. Bu vazn saatdan foydalanmaydigan kofirning misolidir. Shukr qiladigan qavm uchun oyatlarimizni mushundaq shakllarda bayon qilamiz. Sura Arab 57-58-oyat to'g'risida. Yağmurlarning yog'dirilishi va mevalarning chiqarilishi Alloh taolaning qudratini ko'rsatadigan alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Allah taolo yuqorida o'zining osmon zamonlarni yaratganligini va o'zining hamma narsani idora qilg'uchi, hukm qilg'uchi, o'rinlashtirg'uchi va bo'ysundirg'uchi ekanligini bayon qilib, o'zining yuqoridagidek sifatlarga ega bo'lganligi uchun bir narsa so'ramoqchi bo'lganda faqat o'zidan so'rashga buyurgan edi. Endi bu yerda o'zining rizq berguchi va qiyomat kuni o'liklarni qayta tirildirguchi zot ekanligini bayon qilib mundaq dedi: Allohning rahmati, ya'ni yomg'ir maydonga kelish oldida Alloh bisharatchi qilib shamollarni avatidi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Allohning sizlarga o'zining rahmatini tetishi uchun, amr bo'yicha kiyimlarni dengizlarda mangdirish uchun, o'zining marhamatidan tilashinglar uchun, shukr qilishinglar uchun shamollarni yomg'ir bilan xushxabar berguchi qilib avatishi Allohning kamoli qudratining ko'rsatilgan alomatlaridandir. Sura Rum 46-oyat.
Ular yağmurning yog'ishidan umidsizlangandan keyin Alloh yağmurni yog'dirib beradi. Rahmatini yaydi. Alloh hammaning egisidir. Madihiga loyiqdir. Sura Shura 28-oyat. Allohning rahmatining natijalariga qaraganki, u zaminni o'lgandan keyin qandoq tirildirdi. Shubsizki Alloh haqiqatan o'liklarni tirildirguchidir. Alloh hamma narsaga qodirdir. Sura Rum 50-oyat. Shamallar eg'ir bulutlarni ko'targan chaqda ular o'lik, ya'ni qog'jirab yotgan giyohsiz joylarga surimiz. Ya'ni suvning chiqliqidan, eg'irligidan yer yuziga qarab pastlab ketgan bulutlarni shamallar ko'targan chaqda suvsizlikdan qog'jirab unumsiz qolgan yerlarga surimiz. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: o'lik, ya'ni qurg'oq zaminni yomg'ir bilan tirildirib, undan ular yeydigan ochliqni o'stirganligimiz ularga Allohning qudratini, kamolisini ko'rsatadigan alomatdir. Sura Yasin 33-oyat. Uningdan yomg'ir yog'dirib, turli mevalarni chiqaramiz. Ibrat elishinglar uchun zamindan mevalarni chiqargandek, qiyomatda o'liklarni qabrlaridan chiqaramiz. Ya'ni biz qog'jirgan zaminlarni yomg'ir avatib tirildirganimizdek, chirib parchalanib ketgan jasadlarni qiyomat kuni qayta tirildiramiz. Qiyomat kuni Alloh taolo 40 kun yomg'ir yog'dirdi. Shuning bilan xuddi don baxillanib zamindan o'nib chiqqandek, jasadlarmi qabrlardan o'nib chiqadi. Qur'onda qurg'oq zaminga yomg'ir yog'dirib, u zaminni qayta yashartganimizdek, qiyomat kuni o'liklarni qayta tirildirganlik haqida kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Alloh taolo o'lik zaminni yomg'ir bilan yashartganligi bilan qiyomatning bo'ldiganligiga misol keltirdi. Shunga ibrat elishinglar uchun zamindan mevalarni chiqargandek, qiyomatda o'liklarni qabrlaridan chiqaramiz dedi. Munbat yerning giyasi Alloh taolaning izni bilan to'liq unidi. Bu vaz nasihatga quloq selib, uningdan foydalanadigan mu'minning misolidir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: uni obdan o'stirdi. Sura Al-Imron 37-oyatning bir qismi. Nachar yerning giyasi oz o'sidi. Bu vaz nasihatdan foydalanmaydigan kafirning misolidir. Bu vaqtda Imom Buxoriy Abu Musa roziyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning men orqali bandalariga avatgan hidoyat va ilmi xuddi zaminga yomg'ir yog'dirgan o'xshaydi. Zaminda bir qism munbat yerlar bo'lib, yomg'irning yog'ishi bilan bu yerlardan turli o'simlik va ziroat unib chiqadi. Yana bir qism yerlar suv singmas bez yerlar bo'lib, bu yerlar yoqqan yomg'irni yig'ib o'zida saqlaydi. Kishilar bu suvdan ichadi. Ziroatlarni sug'urdi. Hayvonotlarni bu suv bilan sug'uriladi. Yana bir qism yerlar sho'rliq, titir yerlar bo'lib, bu yerlar yoqqan yomg'irdan ya ziroat unmaydi yoki suvni o'zida saqlay olmaydi. Birinchi va ikkinchi xil yerning misoli Alloh taolaning dinda olim bo'lgan va Alloh taolo men orqali avatgan narsalardan foydalangan, o'rgangan va kishilarga o'rgatgan kishining misolidir. Bu misol ikki turlik. Olimlarni o'z ichiga oladi. Birinchi turligi Qur'on va hadisning bevosita hukm ola oladigan olimlardir. Bu xil yoqqan yomg'irdan turli o'simlik va ziroatlarni o'stirib manfaat yetkazgan munbat yerga o'xshaydi. Ikkinchi turligi hadis bilimlarini bildigan va hadisni yodga olgan, lekin uningdan hukm ola olmaydigan olimlardir. Bu xuddi yoqqan yomg'irni o'zida saqlab kishilarning ichishi, ziroatlarning sug'urilishi va hayvonlarning sug'urilishi uchun manfaat bergan suv singmas bez yerlariga o'xshaydi. Uchinchisi, Alloh taolo men orqali avatgan ilmga pisand qilmagan va men orqali avatilgan Alloh taolaning hidoyatini qabul qilmagan kishilarning misolidir. Bu kishilar xuddi o'ziga yoqqan yomg'irni ya yig'ib saqlay olmaydigan yoki o'simlikni o'ndira olmaydigan sho'rliq titir yerga o'xshaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Shak shubhisizki Nuhni o'z qavmiga payg'ambar qilib avatdiq. U: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Men haqiqatan sizlarning buyuk kunning, ya'ni qiyomat kunining azobi qilishinglardan qo'rqaman" dedi. Qavmning cho'nglari: "Biz seni haqiqatan ro'shan gumrohlikda ko'ramiz" dedi. Nuh aytdi: "Ey qavm, men qilchim gumroh emasman, lekin men olimlarning Parvardigor tarafidan avatilgan payg'ambarman. Sizlarga Parvardigorimning elchiligini yetkazaman. Sizlarga nasihat qilaman. Men Allohning vahiy qilishi bilan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman." Nuh alayhi Sura Arab 59, 60, 61, 62 oyat to'g'risida. Nuh alayhissalom va uning qavmining qissasi to'g'risida.
Allah Taala bu surning beshida Adam alayhissalomning qissasini va uningga munosabatli ishlarni bayon qilgan edi. Endi bu yerda payg'ambarlarning qissasini bayon qilib, tunji payg'ambar Nuh alayhissalomning qissasidan boshladi. Chunki Nuh alayhissalom Adam alayhissalomdan keyin insonlarga avatilgan tunji payg'ambardir. Muhammad ibn Ishoq va uningdan boshqa nasabshunos olimlarning deyishicha, Nuh alayhissalomning cho'ng dadasining dadasi Idris alayhissalom bo'lib, u tunji qitim qalam bilan xat yozgan kishidir. Idris alayhissalom bo'lsa, Adam alayhissalomning 6-avlodidir. Alloh taolo payg'ambarlari kitob berilgan va kitob berilmagan payg'ambar deb ikki turga ayrildi. Nuh alayhissalom tunji bo'lib kitob berilgan payg'ambar bo'lg'achqa, garchi Idris alayhissalom uningdan burun kelgan bo'lsa-mu, Nuh alayhissalom yer yuzidagi kishilarga avatilgan tunji payg'ambar deb qaraldi. Ibn Abbos va uningdan boshqa tafsirsunos olimlar butlarga ibodat qilishning kelib chiqishi haqida mundaq deydi. Bir turkum taqvodor yaxshi kishilar o'tgan bo'lib, ular o'lib ketgandan keyin ularning avlodlari ularni o'zlariga ulgu qilish maqsadida ularning hayotini va ularning qilgan ibodatlarini eslab turish uchun ularga atab masjid silib, masjidning tomlariga shu kishilarning suratlarini chizishgan. Zamonlarning o'tishi bilan shu suratlar haykallashtirilgan. Yana bir zamonlardan keyin shu haykallarga ibodat qilishga boshlab, u haykallarni o'sha o'lib ketgan taqvodor ajdodlarining G'udda, Suva'a, Yag'usa, Yauqa va Nasra degan ismlari bilan atashgan. Bularga ibodat qilish chekiga yetganda Alloh taolo payg'ambari Nuh alayhissalomni payg'ambar qilib avatgan. Shuning bilan Nuh alayhissalom ularni shirki yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishga chaqirib mundaq dedi: Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Men haqiqatan sizlarning buyuk kunning, ya'ni qiyomat kunining azobi qilishinglardan qo'rqaman. Qavmning cho'nglari biz seni haqiqatan ro'shan gumrohlikda ko'rmaymiz dedi. Ya'ni qavmning cho'nglari Nuh alayhissalomga sening bizni ota-bobolarimiz ibodat qilib kelgan bu butlarga ibodat qilishimizdan to'sqanligingdan, sening rastilla aniq gumrohlikda ekanligingni ko'rmaymiz dedi. Yaxshi odamlarni gumrohlikda deb qarash ozg'un odamlarning ishidir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Mu'minlarni ko'rganda bular shaksiz adashqanlar deyishdi. Sura Mutaffifin 32-oyat. Kafirlar mu'minlarga agar Qur'on bilan islom dini yaxshi bo'ladigan bo'lsa edi, ular ya'ni ojiz musulmonlar uningga bizdan burun ishonmagan bo'ladi dedi. Ular Qur'on bilan hidoyat topmaganliklari uchun bu qadimki o'ydirmadir deydi. Sura Ahqob 11-oyat. Nuh aytdi: Ey qavmim, men qilchimi gumroh emasman, lekin men olimlarning Parvardigori tarafidan avatilgan payg'ambarman. Sizlarga Parvardigorimning elchiligini yetkazaman. Sizlarga nasihat qilaman. Men Allohning vahiy qilishi bilan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman. Ya'ni payg'ambardan boshqalar da tepilmaydigan payg'ambarlik vazifasini yetkazishga tilravon bo'lgan qavmiga nasihat qildigan va Alloh taoloni haqiqiy taniydigan sifatlar tepilishi lozim. Bu vaqtda Imom Muslim mundaq deb rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom sahobalari eng ko'p to'plangan Arafat kuni sahobalariga: "Ey kishilar, sizlar men to'g'riliq so'rilasizlar. Shu chaqda nima deb guvohlik bersizlar?" deydi. Sahobalar: "Biz seni haqiqatan payg'ambarlik vazifasini yetkazdi, uni ado qildi va bizga nasihat qildi deb guvohlik beramiz" dedi. Payg'ambar alayhissalom buni anglab, avval barmoqini osmonga ko'tarib, ondan ularga qaratib: "Ey Alloh guvoh bo'lgin, ey Alloh guvoh bo'lgin" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarni ogohlantirish uchun kufrdan saqlanishinglar va Allohning rahmatiga erishishinglar uchun sizlarga oranglardagi bir kishi orqali Parvardigoringlarning vahiysi kelishidan ajablanamsizlar. Ular Nuhni inkor qildi. Nuhni va uning bilan kemini billa bo'lganlarni qutqizdik. Oyatlarimizni inkor qilganlarni butunlay suvga g'arq qildik. Shubhisizki, ular haqni ko'rishdan dillari ko'r qavm edi. Sura A'rof 63-64-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Nuh alayhissalomning o'z qavmiga mundaq deganligini xabar berdi. Sizlarni ogohlantirish uchun kufrdan saqlanishinglar va Allohning rahmatiga erishishinglar uchun sizlarga oranglardagi bir kishi orqali Parvardigoringlarning vahiysi kelishidan ajablanamsizlar.
Ya'ni onundan ajablanmanglar. Chunki sizlarni azobidan ogohlantirish, Alloh taolaning g'azabidan saqlanishinglarga tavsiya qilish va Alloh taolaga sherik keltirmasliklarga chaqirish uchun Alloh taolaning sizlarga rahmat va yaxshilik qilish ustidan sizlarning ichinglardan bir kishiga vahiy qilish ajablanarli ish emas. Ular Nuhni inkor qildi. Ya'ni ularning uni inkor qilishi, uningga qarshilik qilishi davomlashtirildi. Alloh taolo degandek, ularning ichidan oz bir qism kishilarla Nuhga iymon etdi. Nuhni va uning bilan kemada birga bo'lganlarni qutqizdik. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Biz Nuhni va kemadagilarni g'arq bo'lib ketishdan qutqizdik. Sura Ankabut 15-oyatning bir qismi. Oyatlarimizni inkor qilganlarni butunlay suvga g'arq qildik. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Ular gunohlari tufaylidan to'pon bilan g'arq qilindi, do'zaxga kirgizildi. Ular o'zlari uchun Allohdan boshqa hech qanday yordamchi topolmadi. Sura Nuh 25-oyat. Shubhisizki, ular haqni ko'rishdan dillari ko'r qavm edi. Ya'ni ular haqni ko'rolmaydi va uningga erisholmaydi. Alloh taolo bu qissada o'zining yaqin bandalari uchun o'zining dushmanlaridan intiqom olib berganligini, payg'ambari va mu'minlarni qutuldirib qilib, ularning dushmanlarini halok qilganligini bayon qildi. Alloh taolo yaqin bandalariga yordam berganligi haqida mundaq deydi: Shak shubhisizki, biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta, payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan guvohchilar hozir bo'ladigan kunda albatta yordam beramiz. Sura G'ofir 11-oyat, 51-oyat. Nuhning qavmini halok qilib, Nuh va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarni qutqazgan edik. Dunyo va oxiratning g'alaba va yaxshi oqibatlarini taqvodir bandalarga ato qilishi Alloh taolaning tutgan yo'lidir. Ibn Vahib mundaq deydi: Men Ibn Abbosning Nuh alayhissalom bilan birga kemada qutulib qolganlar 80 kishi edi. Ularning biri Jurhum bo'lib, uning til arab tili edi deganligini anglagan edim. Bismillahirrohmanirrohim. Ad qavmiga ularning qarindoshi Hudni avatdiq. Hud: Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Uning azobidan qo'rqmamsizlar dedi. Uning qavmining iymon etmagan cho'nglari: Biz seni haqiqatan ahmoq hisoblaymiz. Biz seni albatta payg'ambarlik da'voyingda yolg'onchilardan deb gumon qilamiz dedi. Hud aytdi: Ey qavmim, men ahmoq emasman, lekin men olamlarning Parvardigor tarafidan avatilgan payg'ambarman. Sizlarga Parvardigorimning elchiligini yetkazaman. Men sizlarga ishonchli nasihatchiman. Parvardigoringlarning vahiysi sizlarni ogohlantirish uchun o'z ichinglardagi bir kishi orqali kelganligidan ajablanamsizlar. O'z vaqtida Nuhning qavmi halok bo'lgandan keyin Allohning sizlarni ularning o'rinbosarlari qilganligini, vujudinglarni qomatlik, bastilik qilganligini yod etinglar. Sizlar baxtga erishishinglar uchun Allohning ne'matlarini yod etinglar. Sura A'rof 65, 66, 67, 68, 69-oyat to'g'risida. Hud alayhissalomning qissasi va Ad qavmining nasabi to'g'risida. Ad qavmiga ularning qarindoshi Hudni avatdiq. Biz xuddi Nuhning qavmiga Nuhni payg'ambar qilib avatganimizdek, Ad qavmiga Hudni payg'ambar qilib avatdiq. Muhammad ibn Ishoq Ad Nuh alayhissalomning o'g'illarining biri bo'lgan Samning nevrasidir dedi. Bular Alloh taolo qissani bayon qilgan Ad qavmining birinchi avlodi. Ya'ni ular yer yuzida eng kuchli sanaladigan Iramning o'g'li Adning avlodidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Parvardigoringning Ad kuchli Iramni qandoq jazolaganligini ko'rmadingmi? Bundaq odamlar boshqa shaharlarda yoritilmagan edi. Sura Fajr 6-oyatdan 8-oyatgacha. Ad bo'lsa zaminda Allohning bandalari Hud va uning bilan iymon etganlarga haqsiz ravishda yo'g'onchilik qildi. Ular kuch-quvvatda bizdan kim ortiq dedi. Ular o'zlarini yaratgan Allohning kuch-quvvatda o'zlaridan ustun ekanligini bilmadimi? Ular bizning oyatlarimizni inkor qildi. Sura Fussilat 15-oyat. Ad qavmining yashagan joylari to'g'risida. Ularning joylashgan o'rni Yamandagi Ahqof degan bir qum barxanlari bilan to'lgan makon edi. Muhammad ibn Ishoq Abu Tufaylidan Amr ibn Vasilning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Ali radhiyallohu anhuning Hazramaut,
Yamanlik kishiga sen Hazramavt zimindagi palani yerning bir chetidagi qizil rangli laydan silingan uylar joylashgan Sidra va Sura Iroq daraxti shoxlaridan misvaq qilingan daraxtdir. Tibbiy olimlar bu daraxtdan kesilgan misvaqning tishqa nihoyat foydali ekanligini bayqagan. Iroq daraxtlari quyuq o'sgan qizil qum barxanliq yerni ko'rdingmi deydi. U kishi ko'rdim ey mo'minlarning xalifasi. Alloh taolaning nomi bilan qasamki, haqiqatan sen xuddi u yerni o'z ko'zing bilan ko'rgan kishidekli tasvirlading dedi. Ali radhiyallohu anhu men u yerni ko'rmadim, lekin u yer haqida anglagan edim dedi. Iliq kishi ey mo'minlarning xalifasi, sen ajab u yerni so'rab qolding-ku dedi. Ali radhiyallohu anhu u yerda Hud alayhissalomning qabrisi bordir. Bu rivoyatni Ibn Jarir rivoyat qilgan. Biz bu rivoyatdan Ad qavmining Yamanlik ekanligini va Hud alayhissalomning shu joyga yerlikka qo'yilganligini bilib olamiz. Hud alayhissalom o'z qavmining ichida nasabi eng isil kishi edi. Chunki Alloh taolo payg'ambarlarini ularning qavmining ichidagi nasabi eng isil, qabilasi eng hurmatli bo'lgan kishilar ichidan tanlaydi. Lekin Hud alayhissalomning qavmi taqturqi jihatdan nihoyat kuchli bo'lganidek, dilimi nihoyat qattiq edi. Ular butkul ummatlar ichida payg'ambarini eng qattiq inkor qilgan kishilardir. Shunga Hud alayhissalom ularni sheriki yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishga, uningga bo'ysunishga va uningdan qo'rqishga chaqirdi. Hud alayhissalom bilan uning qavmi orasida bo'lgan munoziralar to'g'risida. Uning qavmining iymon etmagan cho'nglari biz seni haqiqatan ahmoq hisoblaymiz. Biz seni albatta payg'ambarlik da'voyingda yolg'onchilardan deb gumon qilamiz dedi. Ya'ni xuddi Qurayshning cho'nglari Muhammad alayhissalomning bir Alloh taologa ibodat qilishga chaqirganligiga hayron qilib, u nurg'un ilohlarni bir iloh qilmoqchimi? Bu haqiqatan g'alati ish. Sura 5-oyat deganidek Ad qavmimi Hud alayhissalomning butlarini tashlab yolg'iz bir Alloh taologa ibodat qilishga chaqirganligiga hayron qilib mundoq degan. Biz seni albatta payg'ambarlik da'voyingda yolg'onchilardan deb gumon qilamiz. Hud aytdi: "Ey qavmim, men ahmoq emasman, lekin men olamlarning Parvardigor tarafidan avatilgan payg'ambarman. Ya'ni men sizlar o'ylagandek yolg'onchilardan emasman, balki men hamma narsani yaratquchi, Parvardigori va egisi bo'lgan Alloh taolo tarafidan haqni elib keldim. Sizlarga Parvardigorimning elchiligini yetkazaman. Men sizlarga ishonchli nasihatchiman. Ya'ni bu elchilikni yetkazadigan, nasihat qiladigan, ishonchli bo'lgan payg'ambarlarga xos sifatlardir. Parvardigoringlarning vahiysi sizlarni ogohlantirish uchun o'z ichinglardagi bir kishi orqali kelganligidan ajablanamsizlar. Alloh taolo sizlarni Alloh taologa uchrashadigan qiyomat kunidan ogohlantirish uchun sizlarning ichinglardan payg'ambar avatganligidan hayron qolmanglar. Balki shuning uchun Alloh taologa hamd sano aytinglar. O'z vaqtida Nuhning qavmi halok bo'lgandan keyin Allohning sizlarni ularning o'rinbosarlari qilganliklarini, vujudinglarni qomatlik, bestlik qilganliklarini yod etinglar. Ya'ni Nuhga ishonmay qarshilik qilganligi uchun Alloh taolo sizlarni Nuhning qilgan duosi bilan halok qilib o'tgan kishilarning pushtidan o'rinbosar qilganligidan va sizlarni o'z millatinglar ichidan eng kuchli bestalik qilib yaratganligidan iborat Alloh taoloning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. Sizlar baxtga erishishinglar uchun Allohning ne'matlarini yod etinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ey Hud, ota-bobonlarimiz ibodat qilib kelayotgan ma'budlarni tashlab, yolg'iz bir Allohga ibodat qilishimizga da'vat qilg'il keldingmi? Agar rost so'zlagichilardan bo'lsang, bizga va'da qilgan azobni keltirgin dedi. Hud, sizlarga cho'qim Parvardigoringlarning azobi va g'azabi nozil bo'ladi. Sizlar o'zinglar va ota-bobonglar ot qo'yib olgan bu vaqtda ularga ibodat qilishga Alloh hech qanday dalil nozil qilmagan. Butlarning ismlari ustida men bilan munozirlashamsizlar. Allohning azobini kutinglar. Menmi haqiqatan sizlar bilan birlikda sizlarga nozil bo'lgan azobni kutaman dedi. Biz Hudni va uning bilan birga bo'luvchilarni, ya'ni mu'minlarni rahmatimiz bilan qutqizdik. Bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni tel to'kis halok qildik. Ular iymon etmagan edi. Sura A'rof 70, 71, 72 oyat to'g'risida.
Allah Taala Ad qavmining Hud alayhissalomga qarshi turib, tarsalik qilib, haddidan eshib va Hud alayhissalom inkor qilib mundaq deganligidan xabar berdi. Ular, "Ey Hud, ota bovullarimiz ibodat qilib kelayotgan ma'budlarni tashlab, yolg'iz bir Allohga ibodat qilishimizga da'vat qilg'ili keldingmi? Agar rost so'zlaguchilardan bo'lsang, bizga va'da qilgan azobni keltirgin" dedi. Ularning bu so'zi xuddi Quraysh kafirlarining Muhammad alayhissalom degan tövendeki so'ziga o'xshashdir. O'z vaqtida ular, agar bu, ya'ni Qur'on sening tarafingdan nazil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirgin yoki bizni qattiq azob bilan jazolagin dedi. Sur Anfal 32-oyat. Muhammad ibn Ishoq va boshqalar mundaq deydi. Ad qavmi Suda, Samud va Habah deydigan butlarga ibodat qiladi. Shuning bilan ibodat qiladi. Shuning uchun Hud alayhissalom ularga mundaq dedi: "Sizlarga kelgan cho'qim Parvardigoringlarning azob va g'azabi nazil bo'ladi. Ya'ni sizlarning yuqorida degan so'zinglar uchun Parvardigoringlar tarafidan sizlarga bir azobning tushishi kutilib ketdi. Sizlar o'zinglar va ota-bobonglar ot qo'yib olgan bu haqda ularga ibodat qilishga Alloh hech qanday dalil nazil qilmagan butlarning ismlari ustida men bilan munozirlashamsizlar. Allohning azobini kutinglar. Men haqiqatan sizlar bilan birlikda sizlarga nazil bo'ladigan azobni kutaman" dedi. Ya'ni bu Hud alayhissalomning o'z qavmiga qilgan tahdididir. Shunga u ularga qilmoqchi bo'lgan so'zni mush so'z bilan oxirlashtirdi. Ad qavmining oqibati to'g'risida. Biz Hudni va uning bilan birga bo'lg'uvchilarni, ya'ni mu'minlarni rahmatimiz bilan qutqizdik. Bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni terto'kis halok qildik. Ular iymon etmagan edi. Allah Taala Ad qavmini qanday halok qilganligini Qur'onning boshqa oyatlarida bayon qildi. Allah Taala ularni har qanday narsaning yenidan o'tsa, uni chirigan so'ngakda tutma qilib turgan qattiq qora bo'ronni avatish orqali halok qilgan edi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Ad bo'lsa haddidan ziyoda qattiq va sovuq bo'ron bilan halok qilindi. Allah ularga bo'ronni 7 kecha 8 kunduz uzildirmay oprida qildi." Ad qavmining o'z makonlarida halok bo'lib, xo'rim daraxtining po'r ko'taklarida yotganligini ko'rsan. Ulardan biror odamning qolganligini ko'ra olamsan. Sura Haqqa 6-oyatdan 8-oyatgacha. Ya'ni Ad qavmi haddidan eshib ketgan edi. Alloh taolo ularni qattiq bo'ron bilan halok qildi. Bo'ron ularni osmonga ko'tarib, ondan beshicha yerga urib berishni tinidan uzib etdi. Ad qavmining o'z makonlarida halok bo'lib, xo'rim daraxtning po'r ko'taklarida yotganligini ko'rsin. Sura Haqqa 7-oyat. Muhammad ibn Ishoq mundaq deydi: Ad qavmi Yamanda Oman bilan Hazara Marvanning oraliqidagi bir joyda yashaydi. Ular yer yuzida buzuqchilik ilib bordi. Ularga Alloh taolo qilgan kuchtunkurligi bilan kishilarga zulm qildi. Ular Alloh taoloni qo'yib butqa cho'qinatdi. Shuning bilan Alloh taolo ularga ularning ishidagi nasabi eng isil va jamiyatdagi o'rni eng yuqori bo'lgan Hud alayhissalomni payg'ambar qilib avatdi. Hud alayhissalom ularni Alloh taoloni bir deb bilishga, Alloh taologa boshqa birini qaytib iloh tutmaslikqa, kishilarga zulm qilmaslikqa buyurdi. Ular uningga unamay, uni yolg'onchiga chiqarib, kuch-quvvatda kim bizdan ortiq dedi. Hud alayhissalomga ularning ichidan faqat ozg'in bir qism kishilarla iymon etib agashdi. Lekin ular iymonlarini yoshirib yashaydi. Ad Alloh taologa cho'ngchilik qilib, Alloh taoloning payg'ambarini yolg'onchiga chiqardi. Zaminda ko'p buzuqchilik qildi. Yer yuzida cho'ngchilik qilib, har bir egiz yerga o'yin tomosha qilish uchun binolarni soldi. Hud alayhissalom ularga: "Sizlar har bir egiz joyga o'yin kulki uchun bir alomat, ya'ni egiz bino salamsizlar. Go'yo sizlar o'lmaydigandek, dunyoda mangu qilishni umid qilib, puxta saroylarni salamsizlar. Agar birovni jazolasanglar, zolimlardek jazolaysizlar. Sizlar Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar." Sura Shuara 128-oyatdan 131-oyatgacha. Ular aytdi: "Ey Hud, sen bizga o'zingning rostligingni ko'rsatadigan hech qanday ro'shan dalil keltirmading. Sening so'zing bilan biz ilohlarimizni tashlab etmaymiz va sening payg'ambarligingga ishonmaymiz. Biz faqat seni ba'zi ilohlarimiz saron qilib qo'yibdi deymiz.
Hud aytdi: "Men haqiqatan Allohni guvoh qilaman. Sizlarga guvoh bo'linglarki, men sizlarning Allohni qo'yib shirik keltirgan butlaringlardan judaman. Hammanglar menga suiqasd qilinglar, menga muhlat bermanglar. Shubhisizki, mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Allohga men tavakkul qildim. Allohning boshqurishida bo'lmagan bir maxluq yo'qdir. Parvardigorim haqiqatan to'g'ri yo'ldadir. Ya'ni adil bo'lib, hech kishiga qilcha zulm qilmaydi." Sura Hud 53-oyatdan 56-oyatgacha. Ad qavmi elchisining qissasi to'g'risida. İmam Ahmad Haris Bekri'nin mundaq deganligini rivoyat qiladi. "Men Ala ibn Hazaramining ustidan shikoyat qilish uchun payg'ambar alayhissalomning qishig'i mangdim. Robiza degan yerdan o'tib ketayotganimda Bani Tamimlik bir qari ayol yo'lda qilib qopti ekan. U ayol menga: "Ey Alloh taoloning bandasi, men bir ish uchun payg'ambar alayhissalomning oldiga bormoqchi edim. Sen meni alg'ach boramsan" dedi. Shuning bilan men u ayolni Madinaga alg'ach keldim. Biz yetib kelganda payg'ambar alayhissalomning masjidi kishilarga to'lgan ekan. Bir dona qora bayroq lepildab turibdi. Bilal radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning oldida qilich tutgan holda turibdi. Men bu kishilarga nima bo'ldi deb so'radim. Kishilar payg'ambar alayhissalom Amr ibn Asni bir joyga avatmoqchi bo'lib o'tibdi dedi. Shuning bilan men saqlab o'ltirdim. Payg'ambar alayhissalom ishlarini tugatib uyga qaytgandan keyin uningdan uyga kirishga ruxsat so'radim. Payg'ambar alayhissalom ruxsat bergandan keyin men kelib payg'ambar alayhissalomga salom berdim. Payg'ambar alayhissalom: "Sizlar bilan Bani Tamimning oraliqida biror ish bormi?" deb so'radi. Men: "Ha, biz bir urushda ular ustidan g'alaba qilgan edik. Men bu yerga kelish yo'lida Bani Tamimlik bir qari ayolni uchratgan edim. U ayol mening o'zini alg'ach ketishimni talab qilmadi. Men u ayolni bu yergacha alg'ach keldim. Hozir u ayol sirt saqlab qoldi" dedim. Payg'ambar alayhissalom ayolni chaqirtib kirdi. "Men ey Allohning payg'ambari, sen biz bilan Bani Tamimning oraliqida biror to'saq qiladigan bo'lsang, Dahna degan sayliqni to'saq qilgin" dedim. Hali qari ayol qabilavozlik qilib o'zini bosolmay: "Ey Allohning payg'ambari, siqinchilikda qolgan odamni yana nega qistaysan" dedi. Men xuddi burunqilarning ma'za o'zining o'lim xetini o'zi ko'tirdi deganidek, menmi bu ayolni alg'ach keptiman. Lekin u ayolning men qarshi da'vogar bo'lib qilishini o'ylamabdiman. Men Alloh va uning payg'ambari o'zimning xuddi Ad qavmining elchisidek bo'lib qilishimni banatlayman dedim. Payg'ambar alayhissalom Ad qavmining elchisi nima qildi ekan deb, garchi bu qissani bilib tursa-mu, mendan yana bir qatim anglash maqsadida so'radi. Men mundaq dedim: Ad qavmi qahatchilikka uchrab Makkaga berib suv talab qilmoqchi bo'lib, bir turkum kishilarni suv talab qilish uchun avatidi. Elchilarning ishida Qayil degan bir odam Makkaga kelib Muaviya ibn Bakrning uyiga keldi. U odamni uyida bir oy turg'izdi. Uningga haroq quyib berdi. 2 dedikini naqsha aytqizib berdi. Bir oy o'tgandan keyin Qayil degan kishi Mahra tag'iga chiqib: "Ey Alloh, sen bilasan, men bu yerga biror kasalni davolash yoki biror asarni qutqizish uchun kelmadim. Ey Alloh, sen Ad qavmiga o'zing xohlagan ravishda suv ato qilgin" deb duo qildi. Shuning bilan uning ustidan qora bulutlar o'tishga boshlaydi. Bulutdan bu bulutlarning birini tanla degan ovoz keladi. U yomg'ir nihoyatda jiq bo'lishi mumkin deb gumon qilib, qora bulutdan birini tanlaydi. Bulutdan sen odam qavmidan bir kishini qo'ymay hammasini halok qiladigan bir bulutni tanlading degan ovoz keladi. U kishi bulutdan kelgan bu ovozni hamrohlaridan va qavmidan yo'shirdi. Mening anglashimcha Ad qavmiga uzukning beg'idan o'tkichilik bir shamol avatilib, ularning hammasi halok qilinayotgan. Abu Vail mundaq dedi: "Haris bek rost aytibdi. Shuningdan keyin kishilar biror yerga elchi avatmoqchi bo'lganda, ular elchilarga: 'Sizlar Ad qavmining elchisidek bo'lmanglar' deydi." Bu qissani Imom Ahmad, Tirmiziy, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Samudqa ularning qarindishi Solihni payg'ambar qilib avatdiq. U: "Ey qavmim,
Allah'a ibadet qılыңlar. Sizlərə Allahdan başqa heç məbud bərhaq yoxdur. Sizlərə həqiqətən Pərverdigarınlar tərəfindən mənim peyğəmbərlikimni isbatlaydigan roşan möcüz keldi. Mana bu Allah bevosita yaratqan tish tögümü sizlərə mənim möcüzəmdir. Onu Allah'ın zımınığa qoyutanlar. İxtiyari otlasın. Onunğa ziyan zəhmət yetkizməңlar. Bolmasa sizlərni qattiq azab halak qılıdı. Yad etanlar ki öz vaqtida Allah sizlərni Ad qavmidən keyin ularning o'rinbosarlari qildi. Sizlərni hech bir hijr ziminiga o'rinlashtirdi. Uning tuzlanliklariga imoratlar soldinglar. Tağlarını teşib öylər yasadыңlar. Allah'ın nimetlerini yad etіңlar. Zimində buzğunçılıq qılmаңlar, dedi. Onun qavminin təkəbbür çoğunları bozaq qılınğanlarga, yani onların içindeki müminlərə, sizlər salihni, onun pərverdigarı tərəfindən əvətilgən peyğəmbər də biləmsizlər, dedi. O, biz onun peyğəmbərlikigə əlbət işinimiz, dedi. Eyliqi təkəbbürlər, sizlər işengenge biz hergiz işenmeymiz, dedi. Ular tish tögünü boğuzladı. Pərverdigarının əmrini tonuşdan baş tartdı. Və ey Salih, Rasulullah peyğəmbərlərdən bolsaq, bizə vədə qılğan azabını keltirib bax, dedi. Ularga qattiq zilzala yüzləndi. Da ular öylərində oturğan peti qetib qaldı. Surə A'raf 73-ci, 74-ci, 75-ci, 76-cı, 77-ci, 78-ci ayət toğrusida. Samud qavminin yaşagan joylari və onlarning nasabi to'g'risida. Tafsirshunos və nasabshunos olimlar mundaq dedi. Samud bo'lsa Nuh alayhissalomning o'g'li Samning avrisi bo'ladi. Samud Judas ibn Asrning qarindishi və shuningdek Tasma qabilasi bilan urug' tuqqandir. Bu İbrahim alayhissalomning zamonasidan burun arablashgan arablarning qabilalaridan hisoblandi. Samud qavmi Ad qavmidan keyin kelgandir. Ular Hijaz bilan Shamning oraliqidagi Vodil Qura va uning atrofiga joylashgan edi. Payg'ambar alayhissalom Hijrining 9-yili Tabukqa ketayotganda ularning yashagan joylaridan va yurtlaridan o'tgan edi. Imom Ahmad ibn Umar roziyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Peygamber aleyhisselam sahabeler bilen Tabukka manganda sahabelarni Samud qavmining yurti bo'lgan Hijr degan yerga tushirdi. Kishilar Samud qavmi suv ichgan quduqdan suv ichishdi va u suv bilan tamoq etish uchun xemir yo'g'irishdi va qozonlarga shu suvdan quydi. Ondan Peygamber aleyhisselam ularni qozonlardagi suvlarni to'kib, xemirlarni to'giga berib o'tishga. Hem bu yerni yutkilib, Salih aleyhisselamning to'gisi suv ichgan quduqning yiniga tushishga buyurdi. Ular Allah Taala tərəfindən azab kelgan qavmlarning yurtiga kirishdan to'sib, haqiqatan men ularga kelgan azabning sizlarga kelib qilishidan qo'rqaman. Shuning uchun sizlar ularning yurtlariga kirmanglar, dedi. İmam Ahmad ibn Umar roziyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Peygamber aleyhisselam Samud qavmining yurti bo'lgan Hijr degan yerda turib, sizlar Allah Taala tərəfindən azab tushirilgan kishilarning yurtiga kirmoqchi bo'lsanglar, yig'ilgan holda kiringlar. Agar sizlar yig'ilmasanglar, ularning yurtiga kirmanglar. Men ularga kelgan azobning sizlarga kelib qilishidan ansirayman, dedi. Salih aleyhisselam va Samud qavmining qissasi to'g'risida. Samudga ularning qarindishi Salihni payg'ambar qilib avatdiq. O ey qavmim, Allah'a ibadet qılыңlar. Sizlərə Allah'tan başqa heç məbud bərhaq yoxdur. Yəni barlıq peyğəmbərlər şirki yox bir Allah Taala'ğa ibadet qilishqa çağırdı. Allah Taala bu vaxt mundaq deydi: Ey Muhammed, səndən ilgiri əvətilgən peyğəmbərlərin həmmisiga məndən başqa heç məbud bərhaq yoxdur. Mənə ibadet qılыңlar deyə vəhiy qıldıq. Surə Enbiya 25-ci ayət. Biz haqiqatan her bir ümmetke Allah Taalaga ibadet qılыңlar. Şeytandan, yani şeytanga, butlarga, kahinlarga o'xshash har qandaq ma'budga ibadet qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdiq. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi. Samud qavmining Quram tashdan to'gi chiqarilishini talab qilishi va to'gining chiqarilishi to'g'risida. Sizlarga haqiqatan Parvardigoringlar tarafidan mening payg'ambarligimni isbotlaydigan ro'shan mo'jiz keldi. Mana bu Allah bevosita yaratgan tish tugimi sizlarga mening mo'jizamdir. Uni Allohning ziminiga qo'yib o'tinglar. İxtiyari o'tlasin. Uningga ziyon zahmat yetkazmanglar. Bo'lmasa sizlarni qattiq azob halok qiladi.
Ya'ni sizlarga men ilib kelgan dinning rostligini isbotlaydigan bir paket keldi. Samud qavmi Salih alayhissalomdan o'zlariga o'zining payg'ambar ekanligini isbotlaydigan biror alomat keltirishni so'ragan edi. Ular Salih alayhissalomdan o'zlari belgilab bergan Hijr yurtining bir chetidagi Katba ismli yolg'iz bir qattiq qo'ramtoshdan tug'ishqa oz qolgan bir to'gining chiqishini talab qilishdi. Salih alayhissalom ulardan agar Alloh taolo ularning degindek to'gini chiqarib bersa, ularning Alloh taologa iymon etishiga va Alloh taologa bo'ysunishiga va'da oldi. Ular Salih alayhissalomga shunday qilishga va'da bergandan keyin Salih alayhissalom namozga turdi va Alloh taologa duo qildi. Shuning bilan hali qo'ramtosh midirildi-da, uning ichidan ular talab qilgandek qo'rsqida bolasi midirlab turgan qo'rsaqliq va yo'nliq bir to'gi chiqdi. Dal shu chaqda Samud qavmining boshlig'i bo'lgan Jundub ibn Amri va uning qo'l ostidagi ba'zi kishilar iymon etdi. Samud qavmining boshqa cho'ng kishilari iymon etmoqchi bo'lganda butlarga mas'ul bo'lgan Zuob ibn Amr ibn La'ib va Ruob ibn Sam'a qatorliqlar ularni iymon etishdan to'sdi. Jundub ibn Amirning Shohab ibn Xalifa ismli bir navri tuqqani bor bo'lib, u Samud qavmining ichidagi eng hurmatli asl kishilardan edi. U iymon etmoqchi bo'lganda butlarga mas'ul kishilar uni to'sib o'zlariga qoyil qilib oldi. Shuning bilan bu kishining haqida Samud qavmi ichidan Mihvash ibn Anva ismli iymon etgan bir kishi bu she'rni o'qidi. Amirning jamiyati bo'lib bir guruh chaqirdi Shihobni Salih diniga. Shihob azizti qavmi ichida kirmoqchi bo'ldi u Salih diniga. Gar u kirsa edi iymon yo'liga, kuchlik bo'ladi Salih dinida. Va lekin ozg'unlar bo'lmadi aziz, qaytirib Shihobni o'zining yo'liga. Hijr jamiyati bo'ldi bir bo'ra, qaytirg'ach Shihobni ozg'un yo'liga. To'ga bo'tliqlagandan keyin to'ga va uning bo'tliqi ularning ichida ma'lum bir mezgilgacha turdi. Bu yerda bir quduq bor bo'lib, navbat bilan to'ga bir kun suv ichsa, kishilar bir kun suv ichdi. To'ga suv ichgan kuni kishilar o to'gining sutini ichishdi va uni sig'ib qachillariga to'ldirib oladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Suvning ular bilan to'gining orasida bo'linganligini, qaysisining navbat kelsa shuning hozir bo'lganligini ularga uqtirib qo'ygan. Sura Qamar 28-oyat. Salih aytdi: Bu to'ga suyunlardan bir kun ichidi. Sizlarmi muayyan bir kun ichsizlar. Sura Shuara 155-oyat. O to'ga o'tlash uchun ba'zi jilg'i eg'izlaridan kirganda boshqa to'galarning kirib chiqishga to'sqinlik bo'lmaslik uchun kirishda jilg'ining bir tarafiga eg'izdan kirsa, qaytishda boshqa bir eg'izdan qaytib chiqadi. Chunki u ichgan suyning ko'pligidan qo'rsqi nihoyatda yo'g'onib ketadi. Qilingan rivoyatlarga qaraganda u nihoyat cho'ng va surlik ko'rinish chiroyli bir to'ga ekan. U to'ga Samud qavmining to'gilarining qishidan o'tib qolsa, u to'galar bu to'gidan urkib qochadi ekan. Bu ahvolning davomlashishi va Samud qavmining Salih alayhissalomni yolg'onga chiqarishi, eng avjiga chiqishi bilan ular to'gining suv ichadigan navbat kelgan kundami suvni o'zlarining ichishi uchun u to'gini o'ldirmoqchi bo'ldi. Rivoyat qilinishicha, ularning hammasi to'gini o'ldirib o'tishga qo'shilgan. Bu haqda Qatada mundaq dedi: Anglashimcha to'gini o'ldirmoqchi bo'lgan kishilar har bir odamning qishig'iga, hatto uyida o'ltirgan ayol va kichik bolalarning qishig'icha berib ularning ma'qulligini olgan. Buni tövendagi oyatlardan ko'rib olg'ili bo'ladi. Ular payg'ambarni, ya'ni Salih alayhissalomni yolg'onchi qildi, to'gini o'ldirdi. Gunohi tufaylidan Alloh ularni tal-to'kis halok qildi. Umumyuzlik halok qildi. Sura Shams 14-oyat. Biz Samudga to'gini ro'shan mo'jiza qilib berdik. Ular uni inkor qildi. Sura Isro 59-oyatning bir qismi. Ular to'gini bo'g'izladi. Mana bu oyatlarda amaliyotda to'gini bir odam o'ldirgan bo'lsa-mu, to'gini u o'ldirdi demak, ko'pchilik qo'shimchasi bilan ular o'ldirdi deb bayon qildi. Bu ularning hammasining to'gini o'ldirishga ma'qul bo'lganligini ko'rsatib berdi. Rostini Alloh bilguchidir. To'gining o'ldirilishining bayoni to'g'risida Imom Ibn Jarir va boshqa tafsirshunos olimlar to'gining o'ldirilishining sababi haqida mundaq deydi. Samud qavmining ichida G'anam ibn Majlaz degan kishining Unayza degan bir qizi bo'lib, u bir qari kofir ayol edi. U Salih alayhissalomni eng o'chkur etdi. Uning eri Samud qavmining kattalaridan biri bo'lgan Zuob ibn Amr edi. U ayolning chiroyli qizlari va ko'p mol dunyosi bor edi.
Sadub binti Mahya ismli yana bir ayol bo'lib, u ayolning nasabi yuqori va mol-mulki ko'p chiroyli ayol edi. U aslida Salih alayhissalomga iymon etgan bir musulmonning ayoli edi. U kishi iymon etgandan keyin undan ayrilib ketgan edi. Bu ikki ayol o'zlarining gapiga kirdiganlar kishilarni tugul o'ltirishga qiziqtiradi. Ma'lum bir kuni Sadub ismli heliq ayol Habban ismli kishini chaqirib, agar u kishi tugul o'ltirsa, o'zini u kishiga ataydiganligini deydi. U kishi uningga unamaydi. Ondan u ayol Mista ibn Mahraj ismli bir navri tuqqunni chaqirib, uningga avval kishi degan so'zni deydi. U odam ayolning gapiga ma'qul bo'ladi. U Neyza ismli heliq qari ayol Salibni o'g'li Qaddar degan kishini chaqirdi. U rangi qizil, ko'zlari ko'k, pakar kishi edi. Kishilar uni zinodan bo'lgan, hozirgi dadasi uning haqiqiy dadasi emas, uning onasi uni Sahyad ismli odam bilan zino qilib topgan. Lekin u Salibning uyida tug'ilganligi uchun Salibning bolasi deb atalib qolgan deb qaraydi. U qari ayol uningga agar sen tugul o'ltirsang, qizlarimdan sen xohlaganingni beraman deydi. Shuning bilan Salibning o'g'li Qaddar va Mista ibn Mahraj tugul o'ltirish uchun mangdi. Bu ikkisi Samud qavmining eski odamlarini tugul o'ltirishga qiziqtirdi. Ularning ichidan ularga 7 kishi ergashdi. Shuning bilan ular 9 bo'ldi. Bular haqida Alloh taolo mundaq deydi: shaharda, ya'ni hijrda yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, isloh qilmaydigan 9 nafar kishi bor. Sura Naml 48-oyat. Ergashgan 7 kishi o'z qabilalarining cho'nglaridan edi. Ular tuguni o'ltirishga qabilasiga iymon etmaganlarning hammasini safarbar qildi. Chaqirilganlar tuguni o'ltirishga mangdi. Ular tugining suv ichib qaytgan vaqtini pamlab o'ltirdi. Salibning o'g'li Qaddar tugining qaytar yo'lidagi bir qo'ram tashning bir tarafiga yo'shirinish uchun o'rak ko'ladi. Masta degan kishi yana bir tarafiga ko'ladi. Tuga Masta yo'shirilgan turgan tarafdan o'tdi. U tugiga qartib o'qyadan bir tal o'q uzdi. O'q berib tugining yo'tisiga sanjildi. Uzayna degan yiliq qari ayol eng chiroyli qizining yuzini Qaddarga ichib uni rag'batlantirishga buyurdi. Qaddar qilishni ko'targancha tugiga itilib berib, tugining lepikini kesib etdi. Shuning bilan tugi yerga yiqildi. Botliqini ogohlantirish uchun tugi vaqirdi. Qaddar tugining bo'yniga qilishni urib, tugini bo'g'izladi. Uning botliqi qechib nihoyat egiz bir tog'ning ustiga, qo'ram tashning ustiga chiqib vaqirdi. Abdurazzoq Muammardan Hasan Basriyning u botliq ey Parvardigorim, onam qayerda dedi deganligini anglaganligini rivoyat qiladi. U botliq 3 qitim vaqirab, qo'ram tashning ichiga kirib g'oyib bo'lib ketgan degan ko'z qarashmi bor. Kishilar uni qo'g'lab berib, uni o'ldirib etdi degan ko'z qarashmi bor. To'g'risini Alloh bilguchidir. Ularning tugini o'ldirib etganligini xabari Salih alayhissalomga yetganda, ular to'plashib turgan yerga kelib, bu tugini ko'rib yig'lab ketib, uyinglarda hayotlikdan 3 kun bahramand bo'lib olinglar. Bu va'da yolg'on emas, dedi. Sura Hud 65-oyat. Yaman odamlarning Salih alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'lganligi, ularga kelgan azobning alomatlari va azobning kelganligi to'g'risida. Ular tugni o'ldirib o'tgan kuni chorshanba kuni edi. Yana 9 kishi shu kun kechda Salih alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'lib, agar Salih rasul bo'lsa, biz uni bizga azob kelishdan burunroq o'joqtirib o'taylik. Agar u yolg'onchilardan bo'lsa, tugisini qishig'iga yo'lga silib o'taylik deydi. Alloh taolo ular haqida mundaq deydi: Halbuki ular yomg'ir yog'ishdan burun haqiqatan umidsizlanib ketgan edi. Allohning rahmatining natijalari qarag'anki, u zaminni o'lgandan keyin qandoq tirildirdi. Shubhasizki, Alloh haqiqatan o'liklarni tirildirguchidir. Alloh hamma narsaga qodirdir. Agar biz ziroatga ziyonli shamolni avatsak, ular shamolning ta'siridan ziroat